Bismillahirrahmanirrahim. Şuayb qavmining imondan bosh tortgan takabbur cho'nglari: "Ey Şuayb, seni cho'qim ergashguchilaring, ya'ni sana iymon etganlar bilan qo'shib shahrimizdan haydab chiqarmiz, yoki cho'qim bizning dinimizga qaytishinglar kerak" dedi. Şuayb: "Biz buning har ikkilisini yomon ko'radigan tursak, bizni yanada shunga majbur qilamsan" dedi. Şuayb yana aytdi: "Allah bizni sizlarning dininglardan qutuldirgandan keyin uningga qaytsak, albatta Allohga yolg'onni choplagan bo'lamiz. Parvardigarimiz Allah xolisa, biz sizlarning dininglarga qaytmaymiz. Parvardigarimizning ilmi hammani o'z ichiga oladi. Tavakkul qildik, ya'ni hamma ishimizni Allohga topshiramiz. Parvardigarimiz biz bilan qavmimizning orasida haq hukm chiqargin. Sen hukm chiqaruvchilarning eng yaxshisidirsan." Sura A'rof 88-89 oyat to'g'risida. Allah Taala bu oyatda kafirlarning Allah Taalaning payg'ambari Şuayb alayhissalom va uning bilan birga bo'lgan mu'minlarni yurtdan chiqarib o'tishga yoki ularni o'zlarining diniga kirishga majburlash orqali tahdid silib, ularga qarshi turganligidan xabar berdi. Şuayb yana aytdi: "Allah bizni sizlarning dininglardan qutuldirgandan keyin uningga qaytsak, albatta Allohga yolg'on choplagan bo'lamiz. Ya'ni biz sizlar bizni chaqirayotgan ishni yomon ko'rsakmi, yana shu ishni qilaveramizlar. Agar biz sizlarning oranglarga qaytib, sizlar bilan birga sizlarning dininglarga kirsak, u chaqda biz Alloh taologa shirik keltirish orqali Alloh taologa cho'ng bir bo'xtonni choplagan bo'lamiz. Parvardigarimiz Allah xolisa, biz sizlarning dininglarga qaytmaymiz. Parvardigarimizning ilmi hammani o'z ichiga oladi. Ya'ni bu ishlarning oqibatini Alloh taolaning xohishiga topshirganlikdir. Chunki Alloh taolo hamma narsani bilguchidir va hamma narsani o'z ilmi ichiga olguchidir. Allohga tavakkul qildik, ya'ni hamma ishimizni Allohga topshiramiz. Ya'ni biz qilmagan ishlarimizning hammasida Alloh taologa tavakkul qilamiz. Parvardigarimiz biz bilan qavmimizning orasida haq hukm chiqargin. Ya'ni biz bilan qavmimizning oraliqida hukm chiqargin va ularga qarshi bizga yordam bergin. Sen hukm chiqaruvchilarning eng yaxshisidirsan. Chunki sen hargizmi zulm qilmaydigan adil zotdirsan. Bismillahirrohmanirrohim. Uning qavmining iymonsiz cho'nglari: "Agar sizlar Şuaybga agashsanglar, shubhisizki cho'qim ziyon tortisizlar" dedi. Ularga qattiq zilzila yuzlandi. Ular uylarida o'ltirgan peti qetib qoldi. Şuaybni inkor qilganlar Allohning halok qilishi bilan go'yo bu yerda turmagandek, ya'ni yashamagandek bo'lib qoldi. Şuaybni inkor qilganlar ziyon tortquchilardan bo'ldi. Sura A'rof 90, 91, 92 oyat to'g'risida. Allah Taala bu yerda ularning kufrlikda, cho'ngchilik qilishda, ozg'unlikda qattiq turganligidan, dillarining haqqa qarshi turishga ko'nib ketganligidan xabar berdi. Shunga ular qasam ichishib mundoq dedi: "Agar sizlar Şuaybga agashsanglar, shubhisizki cho'qim ziyon tortisizlar." Shunga Alloh Taala buning orqasidan mundoq dedi: Ularga qattiq zilzila yuzlandi. Ular uylarida o'ltirgan peti qetib qoldi. Ya'ni bu yerda Alloh taolo ularga zaminning qattiq bir tavrinishning yuzlanganligidan xabar berdi. Alloh taolo ularning Şuayb alayhissalomga qarata har bir ishiga udullab 3 xil azob avatdi. Yerning tavrishi birinchi xil azobdir. Bu xuddi Şuayb alayhissalom va uningga iymon etgan kishilarni Şuayb alayhissalomning qavmi qo'rqitib titratganiga va ularni yurtlaridan chiqarib o'tishga tahdid solganga o'xshash. Ularga bir tavrinish yuzlandi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: "Bizning ularni halok qilish farmonimiz tushgan chaqda Şuaybni va uning bilan birga iymon etganlarni marhamat qilib qutuldirdik. O'zlariga zulm qilganlarga qattiq ovoz yuzlandi. Ular o'z uylarida o'ltirgan peti qetib qoldi." Bularga Sura Hud 94-oyatning bir qismi. Bularga qattiq ovozning yuzlanishi, ular Şuayb alayhissalomga masxara qilib: "Ey Şuayb, sening namozing, ya'ni dining, seni ota-bobolarimiz ibodat qilib kelayotgan narsalarni, ya'ni butlarni bizni
tashlatquzishqa yoki mollarimizni xohlaganimizcha tasarruf qilishimizni tark etkizishga buyurimdi. Sen tazımı ko'ngli ko'ksi keng, tazımı to'g'ri yo'l topgan odamsan dedi. Sura Hud 87-oyat. Deganligi uchun ularga qattiq bir ovoz yuzlanib ularni shuk qilib qo'ydi. Alloh taolo ular haqida boshqa bir yerda munda xabar berdi. Ular shu ayibni inkor qildi. Ularni sayi kunning azobi halok qildi. U haqiqatan buyuk kunning azobi edi. Sura Shuara 189-oyat. Ya'ni bu azobning ularga kelishi, ularning Shuayb alayhissalomga agar so'zingda rostchilardan bo'lsang, bizga osmondan azob tushirgin. Sura Shuara 187-oyat. Deganligi uchundir. Ularning yuqorqidek qilmishlari uchun ularni sayi kunning azobi halok qildi. Ya'ni ichida o'tning uchqunlari, yolqinlari va kuchli tepti bo'lgan bir bulut ularga sayi tashildi. Ondan osmon tarafdan qattiq bir ovoz, ya'ni yer ostidan qattiq bir tavrinish kelish bilan ularning jonlari, tanlari juda bo'lib, jasadlari qetibli qoldi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: ular uylarida o'ltirgan peti qetib qoldi. Shu ayibni inkor qilganlar Allohning halok qilishi bilan go'yo bu yerda turmagandek, ya'ni yashamagandek bo'lib qoldi. Ya'ni ularga Alloh taolaning azobi kelishi bilanla xuddi ular Shuayb alayhissalomni va uningga iymon etgan mu'minlarni chiqarib o'tmoqchi bo'lgan yurtlarida yashamagandek bo'lib qoldi. Ondan Alloh taolo ularning iymonsiz kattalarining agar sizlar Shuaybga agatsanglar, shubsizki cho'qim ziyon tortsizlar degan so'ziga qarata Shuaybni inkor qilganlar ziyon tortuvchilardan bo'ldi dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Shuayb ularga orqasini qilib: "Ey qavmim, sizlarga men albatta Parvardigorimning elchiligini yetkazdim va nasihat qildim. Men qandoqmi kofir qavmga qayg'uray" dedi. Sura A'rof 93-oyat to'g'risida. Ya'ni ularga Alloh taolaning azobi va g'azabi kelgandan keyin Shuayb alayhissalom ularga orqasini qilib toptani qilish yuzidan mundaq dedi: "Ey qavmim, sizlarga men albatta Parvardigorimning elchiligini yetkazdim va nasihat qildim. Ya'ni men sizlarga payg'ambarlik vazifamni yetkazdim. Chunki sizlar men ilib kelgan haqiqatga iymon keltirmadinglar. Shunga men sizlarning hozirgi holatingizga qayg'urmayman. Men qandoqmi kofir qavmga qayg'uray" dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz mayli qaysi shaharga bo'lsin, biror payg'ambar avatgan bo'lsak, shahar ahli uni inkor qilgan bo'lsa, ularning Allohga yolvurishlari, tavba qilishlari uchun ularni namratlikqa, kasallikka giriftor qildik. Ondan ularning beshiga kelgan kulfatni ne'matga aylantirdik. Shuning bilan ular ko'paydi. Ular bizning ota-bobolarimizning beshiga haqiqatan kulfatlar, ne'matlar kelgan edi. Bu zamonning odati Alloh tarafidan kelgan oqibat emas dedi. Ular xabarsiz turganda ularni ushtumtut halok qildik. Sura A'rof 94-95-oyat to'g'risida. Ilgirki ummatlarning sinalganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zi tarafidan payg'ambar avatilgan ummatlarning o'zlariga Alloh taolo tarafidan tushirilgan turli qiyinchiliklarni ko'tarib o'tishni tilab, Alloh taologa duo qilishi va yelinishi uchun ularga turli kasalliklarni va yo'qsulliklarni berish bilan sinaganligidan xabar berdi. Ya'ni ularning Alloh taologa yelinishi va duo qilishi uchun Alloh taolo ularni turli qiyinchilik bilan sinaydi. Ular Alloh taolaning bu sinoqlarida Alloh taolaning kutgan yeridan chiqmaganligi uchun Alloh taolo ularga yana bir qatim sinilish fursati berib, ularni ashu qiyinchilik holatidan bayashat barag'atlik holatga elib chiqadi. Ondan ularning beshiga kelgan kulfatlarni ne'matga aylantirdik. Ya'ni ularni menga shukr qildirish uchun har turli kasallarni saqliqlikqa, yo'qsulliklarini bayashatlikqa aylantirib berdik. Shuning bilan ular ko'paydi.
Ya'ni ularning bolalari va mollari ko'paydi. Lekin ular yanala Alloh taolaning bergan ne'matlariga shukr qilmadi. Ular bizning ota-bobolarimizning beshiga haqiqatan kulfatlar, ne'matlar kelgan edi. Bu zamonning odati Alloh tarafidan kelgan uqubat emas dedi. Ya'ni biz ularga Alloh taoladan gunohining kechirilishini tilash, yelinish va duo qilish uchun turli kasallik va yo'qsullik silish bilan ondan bayoshat, farog'at turmush berish bilan sinadik. Lekin ularga bumu kor qilmadi. Ular kufrliqidan uning bilanmi va buning bilanmi yonmadi. Balki ular burunqi zamonda ota-bobolarimizning kelgan turli kasallik va yo'qsullik, ondan bayoshatlik va farovonlik bizga keldi. Bu degan tabiatning qonuni. Ba'zida undoq va ba'zida bundoq bo'lib turdi dedi. Afsuski ular Alloh taolaning ularga qarta ilib borgan bu xil hukmi va sinoqlarini sezmadi. Kafirlarning bunday qilmishi mo'minlarning Alloh taolaning ne'matlariga kelganda, Alloh taolaga shukr aytadigan, beshiga qiyinchiliklar kelganda, uningga sabr qiladigan holatlari bilan butunlay qarama-qarshidir. Mo'minlarning bu xil fazilati haqida Imom Muslim payg'ambar alayhissalomning bunday deganligini rivoyat qiladi. Mo'minning ishi kishini to'liq xursand qiladi. Alloh taolo uningga qandoqlikki bir ish bilan hukm qilsa, u mo'min uchun yaxshilik hisoblanadi. Uningga xushallik kelsa, shukr aytadi. Bu uning uchun yaxshidir. Uningga biror yomonlik yetib qolsa, u sabr qiladi. Bumi uning uchun yaxshidir. Mo'min banda Alloh taolaning o'zini har xil qiyinchilik va ne'matlar bilan sinaganligini his qilib turadi. Shunga Alloh taolo o'zining sinaganligini sezalmaydigan sifatga ega kishilarning bayonining orqasida mundoq dedi. Ular xabarsiz turganda ularni ushtumtut halok qildik. Ya'ni ular xabarsiz holatda turganda ushtumtut jazoladik. Hadisda mundoq deb keldi. Ushtumtut kelgan o'lim mo'minlar uchun rahmat, kofirlar uchun azobdir. Bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambarlarini inkor qilganlikdan halok qilingan shaharlarning aholisi iymon etgan va kufrdan, gunohlardan saqlangan bo'lsa edi, albatta ularni osmon zaminning farovonliklariga muyassar qilatdik. Lekin ular payg'ambarlarni inkor qildi. Shunga ularni o'z qilmishlari tufaylidan halok qildik. Payg'ambarlarni inkor qilgan shaharlarning aholisi bizning azobimizning o'zlariga kechasi g'aflatda uxlayotganlarida kelishidan qo'rqmamdi. Shaharlar aholisi bizning azobimizning tush vaqtida ular o'ynab turganlarida kelishidan qo'rqmamdi. Ular Allohning makridan, ya'ni ular tuyuqsiz turganda Allohning azob nozil qilishidan qo'rqmamdi. Faqat ziyon tortquchi qavmlar Allohning makridan qo'rqmaydi. Sura A'rof 97, 98, 99 oyat to'g'risida. Barakatning kelishi iymon bilan, g'azabning kelishi kufrlik bilan bo'lganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda o'zining payg'ambarlari avatilgan joylardagi kishilar ichida Yunus alayhissalomning qavmidan boshqa ummatlarning faqat oz bir qismining iymon etganligidan xabar berdi. Yunus alayhissalomning qavmining hammasining iymon etganligidan xabar berib, mundoq deydi. Halok bo'lgan shaharlar aholilari ichida Yunus qavmidan boshqasiga azobning alomatini ko'rib, etgan iymonining foydasi bo'lgani yo'q. Yunus qavmi iymon etganda dunyo hayotida rasvo qiladigan azobni ularning ustidan ko'tarib ularni ma'lum vaqtgacha, ya'ni ajali yetganga qadar dunyodagi shaylardan bahramon qildik. Sura Yunus 98-oyat. Ya'ni Yunus alayhissalomning qavmidan boshqa hech qanday bir payg'ambarning qavmi butunlay iymon etmadi. Yunus alayhissalomning qavmining hammasi iymon etdi. Chunki ular azobning cho'qim kelganligini bilgandan keyin iymon etgan edi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi. Uni biz 100 ming, balki buningdan ko'p bir qavmga payg'ambar qilib avatdik. Ular va'da qilgan azobni ko'rgan chaqda iymon etdi. Muayyan muddatgacha, ya'ni ajali yetganga qadar ularni hayotdan bahramon qildik. Sura Safat 147-148 oyatlar.
qaysi shaharga bo'lmasin biror ogohlantiruvchi avatsakla uning davlatman odamlari shubhisizki biz sizlarning payg'ambarliklarni inkor qilamiz dedi. Sura Saba 34-oyat. Payg'ambarlarini inkor qilganlikdan halok qilingan shaharlarning aholisi iymon etgan va kufrdan, gunohlardan saqlangan bo'lsa edi, ya'ni ular payg'ambarlar ilib kelgan haqiqatga chin dili bilan ishongan va uning ergashgan, yomon ishlarni tashlab, yaxshi ishlarni qilib Allohga Taologa taqvodorlik qilgan bo'lsa, albatta ularni osmon zaminning farovonliklariga muyassar qiladi. Ya'ni osmondan yomg'ir yog'dirib, zamindan o'simliklarni undirib beradi. Lekin ular payg'ambarlarni inkor qildi. Shunga ularni o'z qilmishlari tufaylidan halok qildik. Ya'ni ular payg'ambarlarni inkor qilganligi va yomon ishlarni qilganligi uchun ularni halok qilish bilan jazoladik. Ondan Alloh taolaning buyruqlariga qarshilik qilishga petinishdan ogohlantirib mundoq deydi. Payg'ambarlarni inkor qildigan shaharlarning aholisi bizning azobimizning o'zlariga ketsa, g'aflatda uxlayotganlarida kelishidan qo'rqmamdi. Ular Allohning makridan, ya'ni ular tuyuqsiz turganda Allohning azob nazil qilishidan qo'rqmamdi. Ya'ni ular tuyuqsiz va g'aflatda turganda Alloh taolaning g'azabining va azobning kelishidan, shundaqla Alloh taolaning ularni qattiq tutishidan qo'rqmamdi. Faqat ziyon tortquchi qavmlar Allohning makridan qo'rqmaydi. Shunga Hasan Basri mundoq dedi: Mo'min amal ibodatlarni Alloh taoladan qo'rqib turib qiladi. Yomon gunoh ishlarni, yomon odam gunoh ishlarni qo'rqmay qilaveradi. Bismillahirrohmanirrohim. Zaminning ilgirki egillari halok bo'lgandan keyin zaminga varis bo'luvchilarni xohlasak gunohi tufaylidan halok qildiganligimiz, dillarini pechatlayotganligimiz ularga, ya'ni zaminga varislik qilguvchilarga ayon bo'lmadi bu. Ular haq so'zni anglamaydi. Sura Arab 100-oyat to'g'risida. Ular haq so'zni anglamaydi. Ya'ni ular vaz-nasihatni va ogohlantirishni anglamaydi. Alloh taolo keyingilarning yomon ishlarni qilsa, ularni o'xshashla halok qiladiganligini bayon qilib mundoq dedi. Ulardan ilgari o'tgan payg'ambarlarini inkor qilgan nurg'un ummatlarni halok qilganligimizni ular uqmamdi. Ular shu ummatlarning makonlarida mangib yuriydi. Aql egillari uchun uningda haqiqatan nurg'un ibratlar bor. Sura Taha 128-oyat. Ulardan ilgari o'tgan qanchilgan ummatlarni halok qilganligimizni ular bilmamdi. Ular, ya'ni Makkaliklar, ular halok bo'lganlarning yurtidan o'tib turdi. Buningda bizning qudratimizning cho'ngligini ko'rsatadigan nurg'un dalillar bor. Ular anglamamdi. Sura Sajda 26-oyat. Ey Muhammad, kishilarni, ya'ni kufrlarni azob keladigan kun, ya'ni qiyomat kunidan ogohlantirgan. Bu kunda zolimlar Parvardigorimiz bizga qisqagina vaqt muhlat bergan, ya'ni dunyoga qaytargan da'vatini qabul qilayli, payg'ambarlarga ergashayli deydi. Ularga sizlar ilgari biz hargiz yo'qolmaymiz deb qasam ichmaganmidinglar deyiladi. O'zlariga zulm qilganlarni halok qilganimizdan keyin sizlar ularning joylarida turdinglar. Ularning joylaridan ibrat olsanglarchi. Ularni qandoq jazolaganligimiz sizlarga aniq ma'lum bo'ldi. Sizlarga nurg'un misollarni keltirdik. Ya'ni payg'ambarlarga chimpitmaganlarning ahvolini bayon qildik. Sura Ibrohim 44-45-oyatlar. Ulardan ilgari nurg'un ummatlarni halok qildik. Ulardan biror ahadini ko'ra olamsan yoki ulardan biror pas ovoz anglay olamsan. Ya'ni ular shundoq taltukuz halok qilindiki, ulardan ko'rgili va ovozni anglag'ili hech ahdi qolmadi. Sura Maryam 98-oyat. Va buningdan boshqa Alloh taolaning azobining Alloh taolaning dushmani bo'lgan kofirlarga va ne'matining Alloh taolaning yaqinlari bo'lgan mu'minlarga bo'lganligini uqtiradigan oyatlar nihoyat ko'pdir. Bismillahirrohmanirrohim. Shu shaharlar aholisining ba'zi xabarlarini ey Muhammad san hikoya qilib beramiz.
Shak shubsizki, ularning payg'ambarlari ularga mo'jizalar elib kelgan edi. Ular ilgari haqni inkor qilganliklari uchun u mo'jizalarga iymon etmadi. Allah kafirlarning dillarini ana shundoq pechatlaydi. Ularning to'lisining ro'zimsoqda bergan va'dasiga vafo qilganligini bayqamadik. Ularning to'lisining shaksiz fosiqlar, ya'ni Allohning amr farmonidan bosh tortquchilar ekanligini bayqadik. Sura A'rof 101-102 oyat to'g'risida. Allah Taala yuqorida payg'ambari Muhammad alayhissalomga Nuh, Hud, Salih, Lut va Shuayb alayhissalomlarning xabarini u qavmlar ichidan kafirlarni halok qilib, mu'minlarni qutuldirib qolganliklarini bayon qilib o'tgan edi. Bu yerda Allah Taala bu qavmlarga o'zining payg'ambarlarini avatib, bu payg'ambarlarning tili orqali haqni tushuntirgan bo'lsa-mu, u qavmlarning anglamaganligi uchun ularni halok qilganligini bayon qilib mundoq dedi. Shu shaharlar aholisining ba'zi xabarlarini ey Muhammad sana hikoya qilib beramiz. Shak shubsizki, ularning payg'ambarlari ularga mo'jizalar elib kelgan edi. Allah Taala hech qanday bir qavmni ularga payg'ambar avatmay turib azoblamaydiganligi haqida mundoq deydi. Mana bular aholisini biz halok qilgan yurtlarning xabarlaridir. Uni sana vahiy orqali bayon qilamiz. U yurtlardan iz qolganlarmi bor? Ya'ni aholisi halok qilinib, yurtlarining o'rnini qoldirganlarmi bor? Izi qolmaganlarmi bor? Ya'ni aholisi bilan qo'shib o'rgatilgan ziroat vayron qilinganlarmi bor? O'rgatilgan ziroatdek vayron qilinganlarmi bor? Biz ularga zulm qilmadik, lekin ular o'zlariga o'zlari zulm qildi. Sura Hud 100-101 oyatlar. Ular ilgari haqni inkor qilganliklari uchun u mo'jizalarga iymon etmadi. Ya'ni ularning o'zlarining payg'ambarlari elib kelgan narsalarga iymon etmaslik ularning haqiqatni dastlabida inkor qilganligi sababidandir. Allah Taala bu vaqt mundoq deydi: "Ey Muhammad, mo'jizalar mening emas, Allohning dargohidagi eshitgin. Ey mu'minlar, sizlar nimani bilasizlar? Mo'jizalar kelsa, ular ehtimol uningga ishonmasliklari mumkin. Ularning dillarini, ko'zlarini haqni tushunish va ko'rishdan burutimiz. Ular dastlabda mo'jizalarga ishonmagandek, ya'ni ishonmaydi. Ularni gumrohliklarida tangarqab yurishga qo'yibmiz." Sura An'am 109-110 oyat. Allah kafirlarning dillarini ana shundoq pechatlaydi. Ularning to'lisining ro'zimsoqda bergan va'dasiga vafo qilganligini bayqamadik. Ularning to'lisining shaksiz fosiqlar, ya'ni Allohning amr farmonidan bosh tortquchilar ekanligini bayqadik. Ya'ni biz ularning ko'pinchisini bizga bo'ysunishdan, itoat qilishdan chiqib ketganligini bayqadik. Allah Taala ulardan olgan va'da bo'lsa, insonlarning otasi Adam alayhissalomning pushtidagi shahidlar ularning Allah Taolaning o'zlarining parvardigori va podshohi ekanligiga, Allah Taoladan boshqa hech bir ilohning yo'qligiga ishonganligiga olgan, uni iqror qilgan, guvohlik bergan va ularning tabiatlariga singdirib va'dasidir. Adam bolalari Allah Taolaga bergan o'sha va'dasiga xiloflik qilib, uni orqasiga cho'rib etdi. Hech qanday dalil isboti bo'lmagan, aqliga sig'maydigan va shariatni qabul qilmaydigan qilmishini, ya'ni ibodat qilganda Allah Taolaga boshqa birsini sherik qilib, ibodatni qilishdek sherik ishini qildi. Asli insonlarning sog'lom tabiatida bunday ishlarni qilish istiki bo'lmaydi. Barliq payg'ambarlar boshdan oxiri insonlarni mushundoq sherik ishni qilishdan to'sib keldi. İnsanlarning tabiatida Allah Taolaga sherik keltirish istegining yo'qligi haqida Imom Muslim va payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Allah Taala hadisi quddusida: "Men haqiqatan bandalarimni musulmon qilib yaratdim. Ondan shayton kelib, ularni o'z dinidan ayirib etdi. Men ularga halol qilib bergan narsalarni harom sanaydigan qilib etdi." Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: "Har qanday balani diniy tonish tabiati bilan tug'iladi. U bolaning ota-onasi u bolani Yahudi qiladi yoki Xristian qiladi.
va yoki atashparast qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Mazkur payg'ambarlardan keyin Musoni mo'jizalarimiz bilan Misrning Musa zamonidagi podshohi Fir'avnga va uning qavmining cho'nglariga payg'ambar qilib avatdik. Ular bu mo'jizalarni inkor qildi. Buzg'unchilik qilguvchilarning oqibatining qandoq bo'lganligiga qarag'in. Sura A'rof 103-oyat to'g'risida. Musa alayhissalom bilan Fir'avnning qissasi to'g'risida. Mazkur payg'ambarlardan keyin Musoni mo'jizalarimiz bilan Misrning Musa zamonidagi podshohi Fir'avnga va uning qavmining cho'nglariga payg'ambar qilib avatdik. Ya'ni yuqorida qissa bayon qilingan Nuh, Hud, Salih, Lut va Shuayb alayhissalomga o'xshash Musaning zamonasidagi Misrning podshohi Fir'avnga va uning qavmiga ochiq paket va mo'jizalar bilan avatdik. Ular bu mo'jizalarni inkor qildi. Buzg'unchilik qiluvchilarning oqibatining qandoq bo'lganligiga qarag'in. Ya'ni ular o'zlariga uvol va tarsalik qilib, u mo'jizalarni va paketlarni inkor qildi. Uningga ishonishdan bosh tortdi. Alloh taolo bu haqda mundoq deydi. Ular u oyatlarni ichida e'tirof qildi, lekin ular uni zulm va takabburlik qilish yuzidan inkor qildi. Buzg'unchilarning oqibatining qandoq bo'lganligiga qarag'in. Sura Naml 14-oyat. Ya'ni buzg'unchilar bo'lsa, kishilarni Alloh taolaning yo'lidan to'saydigan va payg'ambarlarni inkor qiladigan kishilardir. Sen ularni qandoq qilib etganligimizga qarag'in. Biz ularni Musa alayhissalom va uning qavmining ko'z oldida birnimi qo'ymay suvga g'arq qilib etdik. Bu Fir'avn va uning qavmiga berilgan eng og'ir darajadagi rasvochilikdir. Rasvo qiluvchi azob Musa va uning bilan birga bo'lgan mu'minlarning dillariga berilgan eng yaxshi tasallidir. Bismillahirrohmanirrohim. Musa aytdi: "Ey Fir'avn, men haqiqatan olamlarning parvardigori avatgan payg'ambarman. Alloh nomidan faqat haqiqatdan boshqani aytmaslikka loyiqman. Rasululloh parvardigoringlar tarafidan sizlarga mening rostligimni isbotlaydigan bir mo'jiza ilib keldim. Shuning uchun Isroil avlodini men bilan qo'yib bergin. Men bilan birga ota-bovularining vatani muqaddas zaminiga borsin." Fir'avn Musaga: "Agar sen Parvardigoring tarafidan bir mo'jiza ilib kelgan bo'lsang, bu da'voyingda rostchilardan bo'lsang, uni bizga ko'rsatgin" dedi. Sura A'rof 104, 105, 106-oyat to'g'risida. Alloh taolo bu yerda Musa alayhissalomning Fir'avn bilan munozirlashganligidan Musa alayhissalomning Fir'avn va uning millati bo'lgan Qibtiylarning oldida ochiq paket va mo'jizalarni "Ey Fir'avn, men haqiqatan olamlarning parvardigori avatgan payg'ambarman. Ya'ni meni hamma narsaning yaratquchisi, parvardigori va igdorchilik qilguvchisi bo'lgan zot Alloh payg'ambar qilib avatdi. Alloh nomidan faqat haqiqatdan boshqani aytmaslikka loyiqman. Ya'ni shuning uchun Alloh taolo tarafidan menga bildirilgan haq va rost bo'lgandan boshqani bayon qilmasligim menga topshirilgan vazifadandir. Rasululloh parvardigoringlar tarafidan sizlarga mening rostligimni isbotlaydigan bir mo'jiza ilib keldim. Ya'ni men sizlarga ilib kelgan dinda mening rostchiligimni isbotlash uchun Alloh taolo menga bergan, Alloh taolo tarafidan ekanligi nihoyatda ro'shan bo'lgan bir mo'jizani ilib keldim. Shuning uchun Isroil avlodini men bilan qo'yib bergin. Men bilan birga ota-bovullarning vatani muqaddas zaminiga borsin. Ya'ni sen Isroil avlodini asirga va iskanjaga ilib qo'yib bergan, ularni mening ham ularning parvardigori bo'lgan Alloh taologa ibodat qilg'ili qo'ygan. Chunki ular Alloh taolaning do'sti Ibrohim alayhissalomning nevarasi bo'lgan Yaqub alayhissalomning avlodidir. Fir'avn Musaga: "Agar sen Parvardigoring tarafidan bir mo'jiza ilib kelgan bo'lsang, bu da'voyingda rostchilardan bo'lsang, uni bizga ko'rsatgin" dedi. Ya'ni Fir'avn: "Men sening deganlaringga ishonmayman. Shundaqla sening mendan talab qilganlaringni o'rindamayman. Agar sen men mo'jiz bilan avatildim degan so'zlaringda rostchil bo'lsang, bu mo'jizani chiqarib boqqin, biz uni ko'rib boqaylik" dedi. Bismillahirrohmanirrohim.
Musa hassini tashladi, u nagahan oshkora bir ejderhaga aylandi. Qo'lini yaqasidan chiqardi, u nagahan qarovchilarga nur chaqnatib turadigan op-oq bo'lib ko'rindi. Sura A'rof 107-108 oyat to'g'risida. Musa alayhissalomning hassisi va qo'lining oq qilinganligi to'g'risida. Musa hassini tashladi, u nagahan oshkora bir ejderhaga aylandi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talha ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. U hasa oshkora bir erkak yilonga aylandi. Ejderhaning haqiqiy mavjud bo'lib o'tganligiga ishonchlik paket bo'lmag'achqa, ham Ibn Kasirning tafsirida erkak yilon deb bayon qilingancha, bu yerda shu bo'yicha ilindi. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi va Zakhaq qatorliqlarmo Ibn Abbosga o'xshash dedi. Yazid ibn Harun bu oyatning ma'nosi haqida Said ibn Jubayrdan Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. U Hasan nihoyat yo'g'on bir yilonga aylandi. Darhol og'zini ochgan peti Fir'avn tarafga itildi. Buningdan qattiq qo'rqib ketgan Fir'avn taxtdan sakrab tushib, Musa alayhissalomning yilonni tizginlashini o'tinib so'radi. Musa alayhissalom yilonni to'xtatib oldi. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi mundaq deydi. U Hasan nihoyat yo'g'on erkak yilonga o'zgardi-da, ostinqi qalbukini yerdan, ustunki qalbukini saroyning o'g'isining egizligida ichib Fir'avnga itildi. Va uningdan qattiq qo'rqib ketgan Fir'avn taxtdan sakrab tushib, ishtini siyvetdi. Uningda azaldan mundaq holat yuz berib boqmagan edi. U Musa alayhissalomga yelinib, "Ey Musa, yilonni tizginlab olgin. Men sening ilohingga iymon etay. Isroil avlodini sen bilan ketishga qo'yib beray" dedi. Shuning bilan Musa alayhissalom yilonni tizginladi. U yilon aslidagi hosa holatiga qaytdi. Qo'lini yaqasidan chiqardi, u nagahan qarovchilarga nur chaqnatib turadigan oppoq bo'lib ko'rindi. Ya'ni u qo'lini qo'yniga silib chiqardi, uning qo'li optob nur chaqnab turgan bir qo'lga aylandi. Bu qo'lning oqligi hech qanday bir kasallikdan emas edi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Qo'lingni qo'yningga solgin, u hech qanday illatsiz op-oq bo'lib chiqadi." Sura Naml 12-oyatning bir qismi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Qo'lini qo'yniga qaytiruvdi, ya'ni silibdi, burunqa holiga qaytdi." Bu vaqtda Mujohid va boshqalarmo Ibn Abbosga o'xshash dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Fir'avn qavmining cho'nglari aytdi: "Bu haqiqatan nihoyat usta sehrgar ekan. U sizlarni zimininglar, ya'ni Misr ziminidan haydab chiqarib o'tmoqchi. Nima maslahat bersizlar?" Sura A'rof 109-110 oyat to'g'risida. Fir'avn va uning odamlarining Musa alayhissalomni sehrgar deganligi va ularning Musa alayhissalomga sehrgarlar bilan taqobil turish uchun birlikka kelganligi to'g'risida. Fir'avnning qo'rqinchisi tugab, taxtga qaytib chiqib o'ltirgandan keyin u Musa nihoyat usta sehrgar ekan dedi. Fir'avn qavmining cho'nglarimi uning degan bu so'ziga qo'shilib, u haqiqatan nihoyat usta sehrgar ekan deyishdi. Ular yig'ilib Musa alayhissalomning ishlarini, ya'ni uning ilib kelgan nurini qandoq yo'li bilan o'chirish, uning so'zining ta'sirini qandoq qilib ajizlashtirish, Fir'avnning yolg'on yovdoq safsatlarini qandoq qilib ustunlikka chiqarish haqida maslahatlashdi. Va ular kishilarning Musa alayhissalomning ularning nazaridagi sehrlarining ta'siridan Musa alayhissalom tarafiga o'tib ketib, Musa alayhissalomning ular ustidan ustunlik qozonib, o'zlarini ziminlaridan chiqarib etishdan ansirashdi. Amaliyotda ular qo'rqqan ish yuz berdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Ularni Misr zaminida kuch-quvvatga ega qilmoqchimiz. Biz Fir'avnga, vaziri Hamonga va ularning qo'shoniga ular, ya'ni bo'za qilinganlardan qo'rqadigan narsani, ya'ni Bani Isroilni Misrga hukmron qilishni ko'rsatamiz." Sura Qasas 6-oyat. Ular shu maslahatlardan keyin ularning qarori Alloh taolaning so'zidagi oyatda bayon qilingandek bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular aytdi: "Ularning ishini o'zing bir fikrga kelguncha ta'xir qilgin.
Şəhərlərə sihirgərlərni yıqıcı kişilərini əvətkin. Ular barlıq usta sihirgərlərini senin huzuruna elib kelsin. Sura A'raf 111-112 ayet to'g'risida. Ularning zamonasida sehrgarlik evaziga chiqqan edi. Ular Musa alayhissalom elib kelgan mo'jizalarni mo sehrgarlarning ishlaridan deb tonidi. Shunga ular Musa alayhissalomga sehrgarlar orqali taqobil turmoqchi bo'lib, sehrgarlarni to'pladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: "Sana biz shuningga o'xshash sehr bilan taqobil turamiz. Sen bizga o'zaro yig'iladigan vaqtni va muayyan joyni belgilab bergin. Senmo bizmo uningga xiloflik qilmayli." Musa aytdi: "Sizlarga va'da qilingan chaq bayram kuni bo'lib, kishilar chashka vaqtida yig'ilsin." Firavun qaytib ketib, ilm ikirni, yana sehrgarlarni to'pladi. Ondan o sehrgarlarni va sehrda ishlanadigan narsalarni elib va'dalashgan vaqtda keldi. Sura Taha 58-oyatdan 60-oyatlargacha. Bismillahirrohmanirrohim. Firavun sehrgarlarni yig'ishga odamlarini avatdi. Sehrgarlar Firavunning qishig'iga keldi. Ular: "Agar biz g'alaba qilsak, bizga cho'qim mukofot berilamdi" dedi. Firavun: "Ha, mukofot beriladi. Uning ustiga sizlar cho'qim mening yaqin kishilarim bo'lib qolsizlar" dedi. Ular, ya'ni sehrgarlar: "Ey Musa, asongni sen avval tashlamsan yoki biz avval o'zimiznikini avval tashlamdoq" dedi. Musa: "Sizlar tashlanglar" dedi. Ular hasa arg'amchilarni tashlab, kishilarning ko'zlarini bog'ladi. Ularni, ya'ni kishilarni qattiq cho'chitib o'tdi. Ular kishilarning ko'zlariga cho'ng ko'rinadigan sehrni ko'rsatdi. Sura A'raf 113, 114, 115, 116 oyat to'g'risida. Sehrgarlarning to'planganligi va ularning Musa alayhissalom bilan uchrashib, arg'amcha hosillarni yilonga aylantirish uchun sehr ishlatganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Firavunning Musa alayhissalomga taqobil turish uchun chaqirtib kelgan sehrgarlarining agar o'zlari Musa alayhissalomning ustidan g'alaba qilsa, Firavunning o'zlariga nurg'un mol dunyo berishni shart qilganligidan, Firavunning ular talab qilgan mol dunyoni bermoqchi bo'lganligidan va ularni o'zining yaqin kishilaridan qilishga va'da qilganligidan xabar beradi. Sehrgarlar Firavundan va'da olib bo'lib, Musa alayhissalomga mundoq dedi: "Ey Musa, asongni sen avval tashlamsan yoki biz o'zlarimizningini avval tashlamdoq." Bu sehrgarlarning Musa alayhissalomdan kimning avval mahorat ko'rsatganligini so'rganligidir. Bu vaqtda Alloh taolo mundoq dedi. Ular aytdi: "Ey Musa, asongni sen avval tashlamsan yoki arg'amchi hosillarimizni biz avval tashlamdoq." Sura Taha 65-oyat. Musa alayhissalom ularga: "Sizlar avval tashlanglar" dedi. Ba'zi olimlar Musa alayhissalomning avval tashlamasligidagi hikmat shuki, sehrgarlarning sehrlarining kishilarning ko'rib o'ylanilishi. Shundaqla Musa alayhissalomning ko'rsatmoqchi bo'lgan ularning nazaridagi sehr deb qaralgan mo'jizani ular ko'rishga tashna bo'lib turganligidan keyin ko'rsatsa, bu mo'jizaning ularning yangiga qattiq ta'sir qilishi uchundir dedi. Amaliyotda shundoq bo'ldi. Shunga Alloh taolo mundoq dedi: "Musa, sizlar tashlanglar" dedi. Ular hasa arg'amchilarini tashlab kishilarning ko'zlarini bog'ildi. Ularni, ya'ni kishilarni qattiq cho'chitib o'tdi. Ular kishilarning ko'zlariga cho'ng ko'rinadigan sehrni ko'rsatdi. Ya'ni sehrgarlarning ko'rsatgan sehrlari kishilarga xuddi rostdekli tuyg'u berdi. Amaliyotda u bir xil xiyoliy tuyg'u beradigan ko'z bo'yamchilik edi. Ularning bu ko'z bo'yamchiligi kishilarni qo'rqitib o'tdi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: "Buningdan Musa o'zida qo'rquvni his qildi. Biz uningga aytdikki, qo'rqmagin. Sen cho'qim ustunlik qozonasan. Qo'lingdekini tashlagin." U ularning ko'rsatgan sehrlarini dam tortib yutuvdi. Ularning ko'rsatgani sehrgarlarning hilasidir. Sehrgarlar qayerga borsa muvaffaqiyat qozonolmaydi. Sura Taha 67-oyatdan 69-oyatgacha. Sufyan ibn Uyayna ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Sehrgarlar tom arg'amcha va uzun yog'ochlarni tashladi. Ularning sehrlarining ta'siridan bu narsalar Musa alayhissalomga xuddi harakatlanayotgandek tuyg'u berdi. Bismillahirrohmanirrohim. Musaga asongni tashlagan deb vahiy qildik.
Musa hassini tashladi. U ejdahoga aylanib, ularning o'ydirum narsalarini darhol yutib etdi. Haqiqat oshkor bo'ldi. Ularning ko'rsatgan sehrlari barbod bo'ldi. Bu yerda ular, ya'ni Firavun bilan qavmi mag'lub bo'ldi. Xor bo'lgan holda shaharga qaytdi. Sehrgarlar sajdaga bordi. Ular dedi: "Olamlarning Parvardigoriga iymon etdik. Musa va Harunning Parvardigoriga iymon etdik." Sura A'rof 117, 118, 119, 120, 121, 122 oyat to'g'risida. Musa alayhissalomning g'alaba qilganligi, sehrgarlarning Musa alayhissalomga iymon keltirganligi to'g'risida. Alloh taolo bandisi va payg'ambari Musa alayhissalomga iymon bilan kufrning oraliqini ayiradigan bu o'rinda vahiy qilib, Musa alayhissalomni uning o'ng qo'lidagi hassini tashlashga buyurib bundoq dedi: Musaga hasangni tashlagan deb vahiy qildik. Musa hassini tashladi. U ejdahoga aylanib, ularning o'ydirma narsalarini darhol yutib etdi. Ya'ni Musa alayhissalomning hassi sehrgarlarning o'zlaricha to'g'ri deb qarab tashlagan sehrlarini yutib etdi. Bu oyat haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deydi: Musa alayhissalomning hassi sehrgarlarning tashlagan arg'amcha va yog'ochlarining qaysi birining yenidan o'ssa uni yutib oldi. Shuning bilan sehrgarlar buning sehr emas, balki osmondan tushgan haqiqat ekanligini bilib yetib, shu hamonla sajdaga berib, olamlarning Parvardigoriga iymon etdik. Musa va Harunning Parvardigoriga iymon etdik dedi. Muhammad ibn Ishoq mundoq deydi: Musa alayhissalomning hassi sehrgarlarning arg'amcha va yog'ochlarini bir-birlab yutib, shu maydonda sehrgarlar tashlagan narsadan hech nimani qo'ymadi. Ondan Musa alayhissalom u yilonni tutib olib, yilon Musa alayhissalomning qo'lida burunqidagi asa oldiga qaytdi. Shuning bilan sehrgarlar sajdaga berib, olamlarning Parvardigoriga iymon etdik. Musa va Harunning Parvardigoriga iymon etdik. Agar Musa sehrgar bo'lgan bo'lsa, bizni yengilmagan bo'ladi deyishdi. Qasim ibn Abu Baza mundoq dedi: Alloh taolo Musa alayhissalomga asangni tashla deb buyruq qildi. Musa hassini tashladi. Asa shu hamon oshkor bir yilonga aylanib, sehrgarlar tashlagan arg'amcha va yog'ochlarini yutib etdi. Shuning bilan sehrgarlar sajda qilgan holatda yerga yiqildi. Ular toki jannat va do'zax ularga ko'rsatiligicha qandoq mukofot va jazolarning berilganligini Alloh taolaning ko'rsatishi bo'yicha ko'rmagichilik boshlarini sajdadan ko'tarmadi. Bismillahirrohmanirrohim. Firavun aytdi: Sizlar men ruxsat qilmay turib Musaga iymon etdinglar. Bu cho'qim sizlarning shahar, ya'ni Misrdagi chig'inlarda aholini shahardan haydab chiqarish uchun Musa bilan birlashib oldin planlagan hilanglardir. Sizlarni qandoq jazolaydiganligimni uzoqqa qolmay bilasizlar. Sizlarning qo'linglarni, putinglarni cho'qim o'ng chap qilib, o'ng qo'linglar bilan so'l putinglarni yoki o'ng putinglar bilan so'l qo'linglarni cho'qim kesiman. Ondan hammanglarni cho'qim darg'isib o'ldiraman. Sehrgarlar aytdi: Biz albatta Parvardigorimizning dargohiga qaytquchilarmiz. Sen bizni faqat Parvardigorimizning bizga nozil qilgan oyatlariga iymon etganligimiz uchunla ayblayapsan. Parvardigorimiz bizga sabr ato qilgan, bizni musulmon petimizga qabz ruh qilgan. Sura A'rof 123, 124, 125, 126 oyat to'g'risida. Sehrgarlar iymon etgandan keyin Firavunning ularga qilgan tahdidi va ularning bergan javoblari to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda sehrgarlarning iymon etganligi uchun Firavunning Alloh uningga la'nat qilsin, sehrgarlarga tahdid solganligidan ularga bugun mening yangilib qolganligim sizlar bilan Musoning oraliqida oldin kelishib olgan bir planinglarning sababidandir deganligidan xabar berdi. Bu tuvandagi oyatning ma'nosiga o'xshashdir. Firavun aytdi: Sizlarga men ruxsat berishdan burun uningga iymon etdinglar. Shubhisizki cho'qim sizlarga sehrni o'rgatgan cho'nglar ekan.
Sura Taha 71-oyatning bir qismi. Piraven va aqloshi joyida har qanday bir odam Piravenning so'zining eng xato bir so'z ekanligini bilib olaydi. Chunki Musa alayhissalom Madian degan shahardan kelibla Piravenni Alloh taolo tarafga chaqirdi. O'zining Alloh taolo tarafidan elib kelgan dinning haq din ekanligiga katta mo'jizalar va keskin bakitlarni ko'rsatdi. Shuning bilan Piraven hukmronligi ostidagi shaharlariga sehrgarlarni yig'ish uchun odam avatdi. Avatgan odamlar Misrning har bir shaharlaridan Piraven va uning qavmining cho'nglari tanlagan sehrgarlarni yig'ib Piravenning qishig'iga ilib kelgan edi. Piraven ularga agar g'alaba qilsa, nurg'un mol-dunyo beradiganligini va'da qilgan edi. Shuning uchun sehrgarlar Musa alayhissalom ustida g'alaba qilib Piravenning oldida yuqori martabaga erishishga nihoyatda hirisman edi. Musa alayhissalom bo'lsa, ulardan biror kishini tonimaydi. Hatto ulardan birsini uchirtib boqmagan edi. Piraven buni obdan biladi. Piravenning mundaq deyishi nodon xalqlarini go'llash uchunla edi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Piraven qavmini go'llaganlikdan qavmi uningga itoat qildi. Sura Zuhruf 54-oyatning bir qismi. Chunki Piravenning "Men sizlarning buyuk parvardigoringlar bo'laman" degan so'ziga ishongan xalq insonlar ichidagi eng nodon va ozg'un xalqdandir. Bu cho'qim sizlarning shahar, ya'ni Misrdagi chig'inglarda aholini shahardan haydab chiqarish uchun Musa bilan birlashib oldin planlagan hiylanglardir. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi ibn Mas'ud, ibn Abbos va boshqa sahoba radhiyallohu anhumlarning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Musa alayhissalom sehrgarlarning boshlig'i bilan uchrashdi. Musa alayhissalom uningga "Agar men seni tutib olsam, sen menga iymon etamsan va men elib kelgan dinning haqligiga guvohlik beramsan?" Qani deb baq dedi. Sehrgarlarning boshlig'i: "Men ata hech qanday bir sehrgar yengilmaydigan bir sehrni qilaman. Alloh nomi bilan qasam qilamanki, agar sen meni tutib olsang, men senga cho'qim iymon keltiraman. Sen elib kelgan dinning haq ekanligiga guvohlik beraman" dedi. Bu ikkisi shu so'zlarni qilishganda Piraven ularning yonida edi. Shunga Piraven yuqorqi so'zni qildi. Ya'ni butun davlat Musa bilan sizlarning qo'lingizga o'tadi. Shuning bilan sizlar bu davlatdan Piraven davlatning cho'nglarini chiqaribsizlar. Davlatga sizlar hukmronlik qilasizlar. Sizlarni qanday jazolaydiganligimni uzoq qolmay bilasizlar. Ondan Piraven ularga qanday jazo bermoqchi bo'lganligini tövendagi so'zi bilan ochiq bayon qildi. Sizlarning qo'linglarni, putinglarni cho'qim o'ngchab qilib, o'ng qo'linglar bilan so'l putinglarni yoki o'ng putinglar bilan so'l qo'linglarni cho'qim kesiman. Ondan hammanglarni cho'qim darg'a isib o'ldiraman. Bu haqda yana bir oyatda mundaq bayon qilindi. Men cho'qim sizlarning qo'llaringlarni, putlaringlarni o'ngchab qilib, ya'ni o'ng qo'l bilan so'l putni, o'ng put bilan so'l qo'lni kesib tashlayman. Sizlarni cho'qim xo'rim daraxtlariga osaman. Sura Taha 71-oyatning bir qismi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Eng burun darg'a osgan va o'ngchab qilib put qo'llarni kesgan kishi Piravendir." O sehrgarlar Piravenga mundaq deb javob berdi: "Biz albatta Parvardigorimizning dargohiga qaytquchilarmiz. Ya'ni biz o'zimizning Alloh taolo tarafiga qaytadiganligimizni jazmlashtirdik. Alloh taoloning azobi sening azobingdan qattiqdir. Sen bugun bizni chaqirishing va majburlashing ostida sehr qilishdan iborat qilgan gunohimizga Alloh taoloning beradigan jazosi sening jazoyingdan qattiqdir. Shunga biz Alloh taoloning azobidan qutulib qolish uchun bugun sening azobingga bardoshlik beramiz. Parvardigorimiz bizga sabr ato qilgin, ya'ni bizga sening diningda ching turishga va uningdan kelgan arziyatni ko'tarishga sabr ato qilgin. Bizni musulmon betimizcha qabz ruh qilgin. Ya'ni bizning jonlarimizni biz sening payg'ambaring Musa alayhissalomga ergishib musulmon bo'lib turganimizda olgin." Shunga ular Piravenga mundaq dedi: "Bizning haqqimizda nimani hukm qilsang qilgin. Sening hukming faqat bu dunyoda o'tadi.
Bizning xatoliklarimizni sening majburlashing orqasida bizning sehr ko'rsatganligimizdan iborat gunohimizni mag'firat qilsin deb biz haqiqatan Parvardigorimizga iymon etdik. Allohning savobi sening mukofotingdan ortiqdir. Allohning azobi sening jazoyingdan doimiydir. Kimki gunohkor holda Allohga muloqot bo'ladigan, u do'zaxga kirdi. Do'zaxda u o'lmaydi va obdan yashamaydi. Kimki mu'min bo'lib yaxshi amallarni qilgan holda Allohga muloqot bo'ladigan, u Allohning dargohida yuqori darajalarga erishadi. Sura Taha 72-oyatdan 75-oyatgacha. İbn Abbas, Ubayda ibn Qatoda va Ibn Jurayj qatorliqlar ular bir kunning etigan tarafida Alloh taolaning dargohida eng yomon ko'riladigan sehrgarlar edi. Shu kunning kech tarafida bo'lsa, Alloh taolaning dargohida eng aziz bo'lgan shahidlarga aylandi dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Fir'avn qavmining cho'nglari Fir'avnga Musa bilan uning qavmini ziminda fitna fasod tug'dirishga, seni va sening ilohlaringni tashlashga qo'yutamsan dedi. Fir'avn ularning bolalarini o'ltiramiz, ayollarini bo'lsa xizmatga selishga qoldirib qo'yamiz. Biz albatta ularning ustidan hukmronlik qilamiz dedi. Musa o'z qavmiga Allohdan madad tilanglar, sabr qilinglar. Yer yuzi haqiqatan Allohning mulkidir. Alloh uningga bandalaridan o'zi xohlagan kishilarni varis qiladi. Yaxshi oqibat taqvodorlarga mansub dedi. Ular sen bizga kelishdan burunmi, kelgandan keyinmi hamon xorlanib keldik dedi. Musa Parvardigoringlarning dushmanlarini halok qilish, Misr zaminida ularning o'rniga sizlarni dastitishi, sizlarning qanday ish qilganliklaringizga qarshi muhaqqaqdir dedi. Sura Arab 127, 128, 129-oyat to'g'risida. Kattaboshlarning kuch ko'rsatishishi bilan Fir'avnning Isroil avlodini o'ltirmoqchi bo'lganligi va Musa alayhissalomning ularga Alloh taolaning yordam berganligi bilan va'da qilganligi to'g'risida. Alloh taolo Fir'avn va uning cho'nglarining Musa alayhissalom va uning qavmiga qarshi birlikka kelganligidan va ularning yomon niyatlarini qilganligidan xabar berib mundoq deydi. Fir'avn qavmining cho'nglari Fir'avnga Musa bilan uning qavmini ziminda fitna fasod tug'dirishga, seni va sening ilohlaringni tashlashga qo'yutamsan dedi. Ya'ni sening qo'l ostondagi kishilarni buzib, ularni seni tashlab o'zlarining Parvardigoriga ibodat qilishga chaqirishiga yo'l qo'yamsan. Kulkilik yeri shuki, Fir'avn va uning qavmining o'zlari ziminda fitna fasod tiraydigan buzuq kishilar turuqliq Musa va uning qavmini fitna fasod tirg'uvchilardir deb qo'rqishdi. Shunga ular seni va sening ilohlaringni tashlashga qo'yutamsan dedi. Sudi mundoq dedi. Ibn Abbosning qarishicha Fir'avnning ilohlari kala edi. Ular chiroyliroq bir kalani ko'rsa, Fir'avn ularni shu kalaga ibodat qilishga buyurdi. Shunga Samiri Isroil avlodining ibodat qilish uchun mo'zayning mo'rishiga o'xshash ovoz chiqaradigan bir mo'zayning haykalini yasab bergan. Fir'avn odamlarining katta boshlariga mundoq deb javob berdi. Ularning bolalarini o'ltiramiz, ayollarni bo'lsa xizmatga selishga qoldirib qo'yamiz. Bu Fir'avnning ikkinchi qatimliq qirg'inchilik qilish edi. Uning birinchi qatimliq qirg'inchiligi Musa alayhissalomning tug'ilishidan burun boshlangan bo'lib, uning bunda qirg'inchiligini elib berishi o'zining taxtini o'rnatadigan Musa alayhissalomdek bir kishining chiqib qilishidan ensirganligi uchun edi. Bu ishda yanala Fir'avnning qo'rqqan ishi yuz berib, Musa alayhissalom chiqdi. Bu qatimda Fir'avn Isroil avlodini ezib, xorlab o'ltirmoqchi bo'lgan edi. Ish uning o'ylagandek bo'lmay, Alloh taolo ularni aziz qildi. Fir'avnni xor va mot qildi. Uni askarlari bilan qo'shib suvga cho'ktirib o'tdi. Yuqorida bayon qilgandek, Fir'avn Bani Isroilni azoblamoqchi bo'lganda, Musa o'z qavmiga Allohdan madad tilanglar, sabr qilinglar. Yer yuzi haqiqatan Allohning mulkidir. Alloh uningga bandalaridan o'zi xohlagan kishilarni varis qiladi. Yaxshi oqibat taqvodorlarga mansub dedi. Ya'ni Musa alayhissalom ularga yaxshi oqibatni, kelgusida bir yashash makonining bo'lganligini va'da qildi.
Ular sen bizga kelishdan burunmi, kelgandan keyinmi hamon xorlanib keldik dedi. Ya'ni, ey Musa, sen ko'rib turayotgan bizning beshimizga kelgan bu xorliq va azoblarni Fir'avn sen kelishdan burunmi bizga qilgan edi. Hozir yanada qilyotidi. Musa alayhissalom ularning oldidagi yaxshi kunlarga bishorat berib mundoq dedi. Parvardigoringlarning dushmanlarni halok qilishi, Misr zaminida ularning o'rniga sizlarni dastitishi, sizlarning qandoq ish qilganliginglarga qarshi muhaqqaqdir. Bu bo'lsa, ularni hozirgi kunlar oxirlashib, yaxshi kunlar kelganda Alloh taologa shukr qilishga rag'batlantirishdir. Bismillahirrohmanirrohim. Allohga qasamki, biz haqiqatan Fir'avn va uning tabialarining ibrat elishlari uchun ularni qahatchilik bilan, mevalarining hosulini kemaytirish bilan sinadik. Ular agar farovonlik, mo'lchilikdek biror yaxshilikqa erishsa, biz buningga haqliqmiz deydi. Agar ularga biror yomonlik kelsa, ular bu Musa va uning bilan birga bo'lgan mu'minlarning shumligidan keldi deydi. Ularga yetgan yaxshilik bilan yomonlik Musaning shumligidan emas, Allohning taqdiridir. Lekin ularning to'lisi buni, ya'ni ularga kelgan balo qazoning o'z gunohlari tufaylidan Alloh tarafidan kelganligini uqmaydi. Sura A'rof 130-131 to'g'risida. Fir'avn va uning qavmining ocharchilik bilan sinalganligi to'g'risida. Allohga qasamki, biz haqiqatan Fir'avn va uning tabialarining ibrat elishlari uchun ularni qahatchilik bilan, mevalarining hosulini kemaytirish bilan sinadik. Abu Ishoq Rija ibn Hayvaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Meva daraxtining hosul berishining kamlab ketganligidan hatto bir tub xo'rim daraxti faqatla bir dona xo'rim beradigan holatga yetgan. Ular agar farovonlik, mo'lchilikdek biror yaxshilikqa erishsa, biz buning haqliqmiz deydi. Ya'ni biz ularga haqliq bo'lg'achqa uning erishdik deydi. Agar ularga biror yomonlik kelsa, ya'ni ularga qurg'oqchilik va ocharchilik kelsa, ular bu Musa va uning bilan birga bo'lgan mu'minlarning shumligidan keldi deydi. Ya'ni bu ularning va ular ilib kelgan dinning kasofatidan bo'ldi deydi. Ularga yetgan yaxshilik bilan yomonlik Musaning shumligidan emas, Allohning taqdiridir. Lekin ularning to'lisi buni, ya'ni ularga kelgan balo qazoning o'z gunohlari tufaylidan Alloh tarafidan kelganligini uqmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular, ya'ni Fir'avn qavmi, ko'zimizni bog'lash uchun har qanday mo'jiza keltirsangmi, biz senga hargiz ishonmaymiz dedi. Ularga suv ofatini, cheketga, pit, paqa, qon balolarini ro'shan mo'jizalar qilib avatdik. Allohga iymon etishga ularning gadinkashligiga yo'l qo'ymadi. Ular gunohkor qavm bo'ldi. Ularga balo nazil bo'lganda ular: "Ey Musa, Parvardigoringga o'zining sana ato qilgan ahdi bilan, ya'ni sana bergan payg'ambarligining haqiqiy hurmati bilan bizdan baloni ko'tarishga duo qilsang, Allohga qasamki, agar bizdan baloni ko'tarib etsang, sana cho'qim iymon etamiz. Isroil avlodini cho'qim sen bilan birga qo'yib bermaymiz" degan edi. Ulardan baloni vaqtli ko'tarib etgan chog'imizda ular to'satdan ahdlarini buzdi. Sura A'rof 132, 133, 134, 135 oyat to'g'risida. Fir'avn qavmining haddidan ishishi va Alloh taolaning ularga turli azoblarni avatganligi to'g'risida. Alloh taolo Fir'avn qavmining haddidan oshganligi, cho'nglik qilganligi, haqni qabul qilishda tarsalik qilganligi va ozg'unlik yo'llarida chang turib olganliklaridan xabar berib mundoq dedi. Ular, ya'ni Fir'avn qavmi, ko'zimizni bog'lash uchun har qanday mo'jiza keltirsangmi, biz senga hargiz ishonmaymiz dedi. Ya'ni bizga mayli qanday pakit va mo'jizalarni ilib kelsangmi, biz uni rad qilamiz va qabul qilmaymiz. Sana va sen ilib kelgan dinga ishonmaymiz. Ularga suv ofatini, cheketga, pit, paqa, qon balolarini, ro'shan mo'jizalarni qilib avatdik. Allohga iymon etishga ularning gadinkashligiga yo'l qo'ymadi. Ular gunohkor qavm bo'ldi. Ibn Abbos to'fon balosini o'lim hodislarining ko'payishi deb tushundirgan. Mujohid bo'lsa, bu suv ofati va ichki surish kasalliklaridir deydi. Cheketga bo'lsa, hammaga tonishli hasharotdir. Uni yeyishga bo'ladi.
Bu haqda Imom Buxoriy va Muslim Abu Ya'furning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Abdullah ibn Abu Avfadin cheketki haqida so'radim. U biz payg'ambar alayhissalom bilan 7 qitim g'azot qildik. G'azotga chiqdik. Biz u yerlarda cheketkini yeydik dedi. İmam Şafii, Ahmed ibn Hanbal ve İbn Majah qatorliqlar İbn Ömer radhiyallohu anhumadan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bizga 2 turli o'lik va 2 qon halol qilindi. 2 o'lik bo'lsa beliq bilan cheketkidir. 2 qon bo'lsa jigar bilan taldir. İbn Abu Nujayyih Mujahidning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Cheketkilar ularning ishiklarining mixlarini yeb, yog'ochlarini qo'yib qo'yadi. Mixdan ayrilgan ishiklar o'rilib tushadi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma ularga avatilgan pit balasi haqida to'xtalib, bu bug'doylarga tushgan metini ko'rsatdi dedi. İbn Abbas yana bir rivoyatda bu pitdan cheketkining lichinkisini ko'zda tutildi degan. Mujahid va Ikrama qatorliqlarmi buning ma'nosi shundoq bo'ladi degan. İbn Jarir Said ibn Jubayr radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Musa alayhissalom Fir'avnning qishig'iga kelib, Isroil avlodini qo'yib etgan dedi. Fir'avn ularni qo'yib etgan unumadi. Shuning bilan Alloh taolo Fir'avn va uning qavmiga azroq yomg'ir yog'dirdi. Shuning bilan ular bu bir azob bo'lib qolmag'aydi deb qo'rqib, Musa alayhissalomga Parvardigoring duo qilgan, bizdan bu yomg'irni ko'tarib etsin, biz sana iymon etamiz va Isroil avlodini sen bilan birga ketishga qo'yib beramiz dedi. Shuning bilan Musa alayhissalom Alloh taolo duo qildi. Alloh taolo ulardan yomg'irni ko'tarib etdi. Ya'ni to'xtatdi. Lekin ular yana Musa alayhissalomga iymon etmadi. Isroil avlodini qo'yib bermadi. Shu yili Alloh taolo ularga azaldan o'stirib bermagan ziroat, meva va o't cho'plarni o'stirib berdi. Ular buni ko'rib biz mushundaq bo'lishini uzundan beri orzu qilib kelgan edik deyishdi. Ondan Alloh taolo ularning ziroatlariga cheketga avatdi. Ular cheketkining ziroatlariga solgan ziyonlarini ko'rib va cheketkilarning ziroatlarini butunlay nobud qiladiganligini tushunib yetib, Musa alayhissalomga ey Musa, sen Parvardigoring duo qilgan, bizdan cheketki balasini ko'tarib etsin. Biz sana iymon etamiz va Isroil avlodini sen bilan ketishga qo'yib bermaymiz dedi. Musa alayhissalom Alloh taolo duo qildi. Alloh taolo ulardan cheketki balasini ko'tarib etdi. Lekin ular yana iymon etmadi. Ham Isroil avlodini qo'yib bermadi. Ular ziroatlarini uylariga akir joylashtirib, biz ziroatlarimizni uylarimizga joylashtirib oldik dedi. Ondan Alloh taolo ularning uylaridagi oshliqlarga meta avatdi. Shunda qilib bir odam tugmaniga 10 xalta bug'doy ilib borsa, meta yeb ketganlikdan undan orallah uchum un ekilalaydi. Shuning bilan ular Musa alayhissalomga ey Musa, Parvardigoring duo qilgan, bizdan metining balasini ko'tarib etsin. Biz sana iymon etamiz va Isroil avlodini sen bilan ketishga qo'yib bermaymiz dedi. Musa alayhissalom Alloh taologa duo qildi. Alloh taolo ularning metining balasini ko'tarib etdi. Lekin ular iymon etishga va Isroil avlodini qo'yib berishga urinmadi. Bir kun Musa alayhissalom Fir'avn bilan o'ltirganda bir paytda Musa alayhissalom paqining ko'kirgan ovozini angladi. Musa alayhissalom Fir'avnga sen va sening qavming bu paqida yana qanday ishlarni ko'rar dedi. Fir'avn buningda yana nima balolar kelar dedi. Shu kuni texi kech bo'lmaylar paqining ko'payib ketganligidir. Agar bir odam o'ltirsa, paqilar toki uning mo'rillarigacha yamish ushurgidek holatga keldi. Gap qilish uchun ig'zini ochsa, paqilar ularning ig'ziga sakraydi. Shuning bilan ular Musaga, ey Musa, Parvardigoring duo qilgan, bizdan bu paqilarning balasini ko'tarib etsin. Biz sana iymon etamiz va Isroil avlodini sen bilan ketishga qo'yib bermaymiz dedi. Musa alayhissalom Alloh taologa duo qildi. Alloh taolo ularning paqining balasini ko'tarib etdi. Ular yana iymon etmadi. Ham Isroil avlodini qo'yib bermadi. Shuning bilan Alloh taolo ularga qon balasini avatdi. Ular o'stan quduq va qachilardan so'yilib ichmoqchi bo'lganda, u suvlarning sap qondan iborat ekanligini ko'rdi. Ular Fir'avnga biz qonning balasiga qoldik, ichadigan hech qanday suv yo'q deb shikoyat qilishdi. Fir'avn Musa sehrlarni sehrlab qo'yibdi dedi. Ular bizni nimishqa sehrlaganda, biz ichish uchun qondan boshqa narsa topolmadik deyishib, Musa alayhissalomning qishig'iga kelib, ey Musa, sen Parvardigoring duo qilgan, bizni qon balasidan ko'tarib etsin. Biz sana iymon etamiz va Isroil avlodini sen bilan ketishga qo'yib bermaymiz dedi. Musa alayhissalom Alloh taologa duo qildi. Alloh taolo ulardan qon balasini ko'tarib etdi.
Ular yana iymon etmadi. Ham Isroil avlodini qo'yib bermadi. İbn Abbas, Qatada, Sudi va boshqa salaf olimlari bu qissani yuqorqidek bayon qildi. Muhammad ibn Ishoq ibn Yasar mundoq deydi. Sehrgarlar Musa alayhissalomga iymon keltiruvdi. Alloh taolaning dushmani bo'lgan Fir'avn mag'lub bo'ldi. Shundan keyin u askirlik qilishda texim haddidan ishib, kufrliqida chang turishga boshladi. Shun Alloh taolo ularga turli mo'jizalarni avatdi. Alloh taolo uni qo'rg'oqchilik va ocharchilik bilan sinadi. To'pon, cheketka, mita, paqa va qon balalarini oshkor mo'jiza qilib avatdi. To'pon balasi bo'lsa yer yuzini qoplab ketgan suvdan iborat bo'ldi. Bu suvning sababidan ular ziroat terib va shuningdek bir narsa o'stirishga amalsiz qoldi. Shuning bilan ular ocharchilikdan qiynaldi. Ularga mushu balalar yetgandan keyin ular: "Ey Musa, Parvardigoringga o'zining sana ato qilgan ahdi bilan, ya'ni sana bergan payg'ambarlikning haqiqiy hurmati bilan bizdan balalarni ko'tarib o'tishga duo qilsang, Allah qasamki agar bizning balani ko'tarib etsang, sen cho'qim iymon etmaymiz, Isroil avlodini cho'qim sen bilan birga qo'yib bermaymiz" degan edi. Musa alayhissalom Alloh duo qildi. Alloh taolo ularni ocharchiqdan ko'tarib etdi. Lekin ular degan so'zlarining biriga vafo qilmadi. Shuning bilan Alloh taolo ularga cheketki balasini avatdi. Bu cheketkilar ularning dal-daraxtlarini, ziroatlarini yeb qolmay, hatto ularning yog'och uylarining eshiklarining to'minlaridan bo'lgan mixlarini yeb ketib, uylarini o'rib etdi. Ular Musa alayhissalomdan burun talab qilgan narsani talab qildi. Musa alayhissalom Alloh taolo duo qildi. Alloh taolo ulardan cheketki balasini ko'tarib etdi. Lekin ular yana degan so'zining biriga vafo qilmadi. Ondan Alloh taolo ularga mitti balasini avatdi. Musa alayhissalom bir qum dövsini yiniga berib, hosisi bilan u qum dövsini urishga buyurildi. Shuning bilan Musa alayhissalom qumlari serilib turgan cho'ng bir qum dövsini yiniga berib, uni hosisi bilan birni uruvdi-da, metillar Fir'avn qavmiga har tarafdan yamrab kelishga boshladi. Uylar va yemekliklar meta besib ketdi. Fir'avn qavmi uxlashga, o'ltirib qopishga amalsiz qoldi. Ular bundan qiynalib Musa alayhissalomga burun talab qilgan narsani talab qildi. Musa alayhissalom Alloh taologa duo qildi. Alloh taolo ulardan metining balasini ko'tarib etdi. Lekin ular yana degan so'zining biriga vafo qilmadi. Ondan Alloh taolo ularga paqa balasini avatdi. Ularning uylari, yemekliklari va qochalari paqa bilan to'shib ketdi. Undan biror kishi qo'liga kiyim-kechaklar olsa va yemekliklar solgan qochalarni olsa, paqaning to'shib ketganligini ko'rdi. Ular bundan qiynalib Musa alayhissalomdan burun talab qilgan narsani talab qildi. Musa alayhissalom Alloh taologa duo qildi. Alloh taolo ulardan bu balani ko'tarib etdi. Lekin ular degan so'zining biriga vafo qilmadi. Ondan Alloh taolo ularga qon balasini avatdi. Shuning bilan Fir'avn va uning qavmi kishilar ichadigan suvlari qonga aylandi. Ular suv ichmoqchi bo'lib, biror o'stan quduq yoki qachidan suv olgan hamon suv sap qonga aylanadi. Bismillahirrohmanirrohim. Oyatlarimizni inkor qilganliklari va oyatlarimizdan g'ofil bo'lganliklari uchun ularni dengizga g'arq qilib jazoladik. Bozak qilingan qavmni, ya'ni Bani Isroilni biz barakatli qilgan Sham zaminining sharq taraflariga va g'arb taraflariga, ya'ni hamma taraflariga varis qildik. Isroil avlodi savr qilganliklari uchun Parvardigoringning ularga qilgan chiroyli va'dasi to'liq ishga oshdi. Fir'avn va uning qavmining salg'onlari, ya'ni imoratlarini va yasaganlarini, ya'ni bog'lari va ekinzorliklarini vayron qildik. Sura A'rof 136-137 oyat to'g'risida. Fir'avn va uning qavmining dengizga g'arq qilib etilganligi va Isroil avlodining barakatli zaminga mirosxo'r qilinganligi to'g'risida. Alloh taolo bu yerda o'zining Fir'avn va uning qavmini orqa-orqadan kelgan mo'jizalar bilan sinagan bo'lsa-mu, ular yanada cho'ngchilik qilib haddidan eshiverganda, ularni dengizga g'arq qilib etish bilan ulardan intiqom olganlikni xabar berdi. Musa alayhissalom Isroil avlodi bilan dengizdan sog'-salomat o'tib bo'lgandan keyin Fir'avn va uning askarlari ularning keyindan dengizga kirdi. Ularning hammasi dengizga butunlay kirib bo'lgandan keyin dengizning suvlari qo'shilib, ularning ustiga yepildi. Shuning bilan ularning birim qolmay suvga cho'kib ketdi. Bu oqibat ularning Alloh taolaning oyatlarini inkor qilganligi va ularga avatgan mo'jizalarga parvo qilmaganligi uchundir. Alloh taolo bo'za qilingan Isroil avlodini zaminning sharq va g'arb taraflariga mirosxo'r qilganligidan xabar beradi. Hasan Basri va Qatada bu zamin bo'lsa Shamning zaminlarini ko'rsatadi dedi.
İsrail avlodi savr qilganliklari uchun Parvardigoringning ularga qilgan chiroyli va'dasi to'liq ishga oshdi. Mujahid va Ibn Jarir bu va'da bo'lsa, Alloh taolaning tövendagi oyatlarida bayon qilgan ishlardir dedi. Biz Misr zaminida bo'za qilinganlarga marhamat qilishni iroda qilamiz. Ularni yo'lboshchilardan qilishni, ularni Firavn va uning qavmining mulkiga varis qilishni iroda qilamiz. Ularni Misr zaminida kuch-quvvatga ega qilmoqchimiz. Biz Firavnga, vazir Hamonga va ularning qo'shoniga, ular ya'ni bo'za qilinganlardan qo'rqadigan narsani, ya'ni Bani Isroilni Misrga hukmron qilishni ko'rsatamiz. Sura Qasas 5-6 oyatlar. Firavn va uning qavmining salg'onlari, ya'ni imoratlarini va yasagan, ya'ni bog'lari va ekinzorliklarini vayron qildik. Bismillahirrohmanirrohim. İsrail avlodini biz Qulzum degan dengizdan o'tkazib o'tdik. Ular butlariga cho'qinayotgan bir qavmning yenidan o'tganda, "Ey Musa, bizga ularning butlariga o'xshash but o'rnatib bergin" dedi. Musa, "Sizlar haqiqatan nodon qavm ekansizlar" dedi. Shubhisizki, shu kishilarning botil dinlari gumron bo'lg'usidir. Ularning qilgan amallari bekordir. Sura A'rof 138-139 oyat to'g'risida. İsrail avlodining dengizdan sog'-salomat chiqqanligi va ibodat qilinadigan bir but bor joydan o'tganligi to'g'risida. Ular butlariga cho'qinayotgan bir qavmning yenidan o'tganda Alloh taolo bu oyatni İsrail avlodining Alloh taoloning nurg'un katta mo'jizalarini ko'rib va dengizdan sog'-salomat chiqib butqa ibodat qilayotgan bir turkum kishilarning qishidan o'tganda ularning nodonlarining Musa alayhissalom degan so'zidan xabar berdi. Ba'zi tafsirshunoslar butlariga cho'qinayotgan hiliq kishilar kanonliklardir deydi. Ular Lahim kanitlik kishilardan degan ko'z qarashmi bor. Ibn Jarir mundoq deydi. Ular kala shaklida yasalgan butlarga ibodat qiladi. Shunga bu keyin Isroil avlodining mo'zaga ibodat qilishiga bir ta'sir qoldirgan. Ular Musa alayhissalomga mundoq dedi: "Ey Musa, bizga ularning butlariga o'xshash but o'rnatib bergin." Musa, "Sizlar haqiqatan nodon qavm ekansizlar" dedi. Ya'ni Alloh taolaning kattligini, ulug'ligini va shirkdan pok ekanligini bilmaydigan kishilar ekansizlar. Shubhisizki, shu kishilarning botil dinlari gumron bo'lg'usidir. Ularning qilgan amallari bekordir. Ibn Jarir Abu Waqid Laysning mundoq deganligini rivoyat qildi. Sahobalar Hunaynga mangmoqchi bo'lib, payg'ambar alayhissalom bilan birga Makkadan chiqdi. Qurayshning kofirlari uchun har yili bir qaytim kelib, qishida etkab qildigan va qilishlarini isib qo'ydigan halqiliq deb atilgan bir tub daraxt bor edi. Biz Hunaynga ketayotgan yo'l ustida yop-yeshil yashirib turgan bir tub cho'ng daraxtning yenidan o'tdik. Payg'ambar alayhissalomga: "Ey Allohning payg'ambari, kofirlarning qilishlarini isib qo'ydigan halqiliq daraxti bo'lganidek, senmi bizga bu daraxtni halqiliq daraxt qilib bersang" dedik. Payg'ambar alayhissalom: "Jinim uning ilki bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasamki, sizlar xuddi Musaning qavmi Musaga: 'Ey Musa, bizga ularning butlariga o'xshash but o'rnatib bergin' degandek bir so'zni qildinglar" dedi. Hunayn g'azoti Makka fathi bo'lib 15 kundan keyin bo'lgan. Bu urushga Makka fathi bo'lganda yangidan iymon etganlarmi qatnashgan bo'lib, yuqorqi so'zni shu yangidan iymon etgan musulmonlar degan. Bismillahirrohmanirrohim. Musa, Alloh sizlarni zamoninglardagi jahon ahlidan ortiq qilgan tursa, sizlarga undan boshqa iloh izdamdim dedi. O'z vaqtida sizlarni Firavnning qavmidan qutqizdik. Ular sizlarga qattiq azobni tetiklatdi. O'g'illaringlarni o'ltirdi, ayollaringlarni xo'rlab ishlatishga elib qoldi. Buningda Parvardigoringlardan sizlarga zo'r sinoq bor. Sura A'rof 140-141 oyat to'g'risida. İsrail avlodiga Alloh taolaning ne'matlarini eslatganligi to'g'risida. Musa alayhissalom İsrail avlodiga Alloh taolaning ularni Firavnning qul qilishidan, zulmlaridan, xorlashidan, izishidan qutuldirib, aziz qilganligi va dushmanlarini ko'z oldida xor, past qilib va suvga g'arq qilib halok qilganligi va dillarga xursandlik ato qilganligidan iborat ne'matlarini eslatdi. Biz bu oyatga munosabatli mazmunlarni Sura Baqarada bayon qilib o'tgan edik. Bismillahirrohmanirrohim. Musaga bizga murojaat qilishga 30 kechini va'da qildik. Uningga yana 10 kechini qo'shdik. Shuning bilan Parvardigoringning va'da qilgan vaqti 40 kecha bo'ldi. Musa qarindishi Harunga: "Men qaytib kelgan qadar qavmimga mening o'rinbosarim bo'lib turg'in. Ularning ishini tuzigin. Buzuqchilik qilguvchilarning yo'lida mangmag'an" dedi. Sura A'rof 142 oyat to'g'risida.
Musa alayhissalomning ro'za tutganligi va qavmidan ayrilib 40 kun ibodat qilganligi to'g'risida. Alloh taolo bu yerda Musa alayhissalomga so'zlash va Isroil avlodiga aloqador shariat belgilamalari va hukmlari bor Tavratni berish bilan Isroil avlodiga hidoyatdan iborat ne'matni ato qilganligini va uningga 30 kunni va'da qilganligini bayon qildi. Tafsirshunos olimlar mundaq deydi. Musa alayhissalom 30 kun ro'za tutdi. 30 kun to'shqanda Musa alayhissalom bir daraxtning qo'ziqini misvak qilib og'zini yuvdi. Shuning bilan Alloh taolo Musa alayhissalomga yana 10 kun ro'za tutishni qo'shib berdi. Shuning bilan jami 40 kun bo'ldi. Bu vaqt to'shqanda Musa alayhissalom va'da qilingan joy Tursina teg'iga bormoqchi bo'ldi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Ey Isroil avlodi, sizlarni haqiqatan dushmanlardan qutqizdik. Munojat uchun va Musaga Tavratni nozil qilish uchun sizlarga Tursinaning o'ng tarafini va'da qildik. Sur Taha 80-oyatning bir qismi. Bu chaqda Musa alayhissalom o'zining o'rniga inisi Harun alayhissalomni Isroil avlodiga mas'ul qilib qo'yib ketdi. Musa alayhissalom uningga Isroil avlodlarining orasini tuzashga, ularning orasida biror buzg'unchilik ishini qilib solmaslikka vasiyat qildi. Bu vasiyat Harun alayhissalomga qilingan bir eslatishdir. Amaliyotda Harun alayhissalom Alloh taoloning yaxshi bandasi va payg'ambari bo'lib, uning buzg'unchilik qilishi mumkin emas edi. Bismillahirrohmanirrohim. Musa biz va'da qilgan vaqtda kelgan va Parvardigori uningga bevosita so'z qilgan chaqda Parvardigorim menga o'zingni ko'rsatgin, seni bir ko'rib olay dedi. Allah meni bu dunyoda hargiz ko'rolmaysan, chunki insonning bu ojiz teni buningga taqat qilolmaydi. Lekin taqqa qarg'an, agar tog' o'rnida mahkam tura olsa, meni ko'ralaysan dedi. Parvardigori taqqa tajalli qilish bilan tog'ni tub-tuz qilibdi. Musa behush bo'lib yiqildi. U hushiga kelib, Parvardigorim, sen poktursan, sana tavba qildim. Men sening ulug'lig'ingga ishonguchilarning avvaliman dedi. Sura A'rof 143-oyat to'g'risida. Musa alayhissalomning Parvardigorini ko'rishni talab qilganligi to'g'risida. Bu yerda Musa alayhissalomning Alloh taolo bilan uchrashish uchun Alloh taolo belgilab bergan vaqt kelganda va Alloh taolo uningga so'zlaganda Musa alayhissalomning Alloh taolodan uning jamolini bir ko'rib olishni so'raganligidan xabar berib mundaq deydi. Parvardigorim, menga o'zingni ko'rsatgin, seni bir ko'rib olay dedi. Allah meni bu dunyoda hargiz ko'rolmaysan, chunki insonning bu ojiz teni buningga taqat qilolmaydi. Ya'ni insonlarning Alloh taolani ko'rolmasligi faqat mushu dunyoda bo'ladi. Ammo oxiratda bo'lsa, mu'min bandalar Alloh taolaning jamolini ko'rish ne'matiga erishadi. Bu vaqtda kelgan nurg'unlagan hadis bor. Alloh xolisa bu hadislarni oldimizda keltiramiz. Burunqi payg'ambarlarga berilgan kitoblarda mundaq deb bayon qilingan. Alloh taolo Musa alayhissalomga: "Ey Musa, agar tirik bir hayotlik egisi meni ko'rsa, u shu hamonli o'ladi. Jonsiz narsa ko'rsa, ko'kim talqon bo'lib ketadi" dedi. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: Parvardigori taqqa tajalli qilish bilan tog'ni tub-tuz qilibdi. Musa behush bo'lib yiqildi. Bu oyat haqida Imom Ahmad Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning Alloh taolaning jamoli taqqa mana mushunchalik ko'rinadi deb chimchiloq barmoqining uchini ko'rsatdi deganligini rivoyat qiladi. Bu hadisni Imom Tirmiziy va Hokim rivoyat qilgan. Hokim shundoq rivoyat qilgan. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi Ikramadin Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolaning jamolidan taqqa chimchiloq qo'lining uchilar ko'rinadi, u tog' to'zib to'piga aylanib ketdi. Musa alayhissalom hushsizlanib yerga yiqildi. Musa alayhissalom hushiga kelib, Parvardigorim, sen poktursan dedi. Ya'ni seni bu dunyoda birarsining ko'ra olishidan poktursan. Agar kimki seni ko'rib qolsa, u o'lib qolgudek. Sana tövbe qildim. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid mundaq dedi: Men sendan seni ko'rishni talab qilganlik gunohimni kechirishingni so'rayman. Men sening ulug'lig'ingga ishonguchilarning avvaliman dedi. Ibn Abbas va Mujohid bu oyatning ma'nosi men Isroil avlodining ichida san ishonguchilarning eng avvalgisidirman deganlikdir dedi.
İbn Jarir bu ma'noni to'g'ri deb qaradi. İbn Abbosdan rivoyat qilgan yana bir hadisda bir rivoyatda men seni hech qanday insondan ko'rolmaydiganligiga ishonguchilarning avvaldirman deganlikdir deyilgan. Musa behush bo'lib yiqildi. Musa alayhissalomning o'sizlab yiqilganligi haqida Abu Said va Abu Hurayra radhiyallohu anhuma mundaq bir hadis rivoyat qiladi. Musulmonlar tarafidan yuziga bir qachat urilgan Yahudi payg'ambar alayhissalom qishiga kelib, "Ey Muhammad, sening sahobalarining ichidan bir ansari yuzimga bir qachat soldi" dedi. Payg'ambar alayhissalom "U ansarini chaqiringlar" dedi. U ansari chaqirilib kelinganda payg'ambar alayhissalom "Nemish u kishining yuziga urding" dedi. U ansari "Ey Allohning payg'ambari, men bu Yahudiyning qishidan o'tib ketib, uning Musoni barliq insonlardan ortiq qilgan Allohning nomiga qasam qilaman deganligini anglab, uningga Musa alayhissalom Muhammad alayhissalomdan ortiqmi dedim va ochiqimni bosolmay uni qachatlavetdim" dedi. Payg'ambar alayhissalom "Sizlar meni boshqa payg'ambarlardan ortiq bilmanglar. Kishilar qiyomat kuni o'sizlanib ketadi. Ondan men birinchi bo'lib o'sha kelgan kishi bo'laman. Men Musoni arishining putlarini ching tutib olgan holatda ko'raman. U mendan burun hushiga keldimi yoki u turtig'ida hushidan ketganligiga mukofot berilib, bu qatim hushidan ketmadimi bilmadim." Bismillahirrohmanirrohim. Allah aytdi: "Ey Musa, men haqiqatan seni zamoningdagi kishilar orasidan payg'ambarlikka va men bilan bevosita so'zlashishga tanladim. Sana men ato qilgan payg'ambarlikni qabul qilgin va shukr qiluvchilardan bo'lgin. Biz uning uchun Tavrat taxtlariga Isroil avlodidan dinda muhtoj bo'lgan vaz nasihat, diniy ahkomlarning hammasini tafsiliy yozdik. Ey Musa, uni ya'ni Tavratni mahkam tutqin hamda qavmingni uningdagi eng go'zal ahkomlarga amal qilishga buyurgin. Sizlarga fosiqlar, ya'ni Fir'avn va uning qavmining diyorini ko'rsataman." Sura A'rof 144-145 oyat to'g'risida. Musa alayhissalomning payg'ambarlikka tanlanganligi va uningga taxtlarning berilganligi to'g'risida. Allah Taala Musa alayhissalomning o'zining uni shu zamondagi kishilarning ichidan payg'ambarlikka va bevosita so'zlashga tanlaganligini deydi. Muhammad alayhissalomning butkul odam bolalaridan ortiq ekanligida shak yo'q. Shunga Allah Taala Muhammad alayhissalomni barliq payg'ambarlarning tuganchisi qilib tanladi. Uning Allah Taala tarafidan elib kelgan shariatini toki qiyomat kunigacha amaldan qoldirmay davomlashadigan qildi. Uningga ergashuvchilar barliq payg'ambarlarning ergashuvchilaridan ko'pdir. Hurmat va martaba jihatda Muhammad alayhissalomdan qolsa Ibrohim alayhissalom va uningdan qolsa Allah Taala bevosita so'z qilgan payg'ambar Musa alayhissalomdir. Shunga Allah Taala Musa alayhissalomga mundoq dedi: "Sana men ato qilgan payg'ambarlikni qabul qilgin va shukr qiluvchilardan bo'lgin. Ya'ni men sana nisb qilgan so'zlashishdan iborat ne'matni qabul qilgin va uningga shukr qiluvchilardan bo'lgin. Agar berilsa, sen uning huddisidan chiqolmaydigan, meni ko'rishdek ishlarni mendan talab qilma." Ondan Allah Taala Musa alayhissalomga Isroil avlodi dinda ehtiyojli bo'lgan barliq vaz nasihat va diniy ahkomlarni tafsiliy yozib berganligidan xabar berdi. Bu taxta yoqutdek qimmatli toshlardan bo'lib, Allah Taala Musa alayhissalomga Isroil avlodiga ehtiyojli bo'lgan barliq vaz nasihat va halol haromni bayon qilib kelgan. Diniy ahkomlarni shu yoqutdek qimmatli toshlardan bo'lgan taxtaga yozgan. Allah Taalaning shubhisizki biz Nuhning qavmi Ad, Samud va Lutning qavmi qatorliq ilgirki ummatlarni halok qilgandan keyin kishilar, ya'ni Bani Isroilning dillariga haqiqatni ko'radigan nur berib, ularga hidoyat va rahmat qildik. Ular o'z nasihat olsin deb Musoga kitobni, ya'ni Tavratni berdik. Sura Qasas 43-oyat. degan oyatida bayon qilinib kelgan. Tavratmi shu taxtaga yiziqliq edi degan ko'z qarashim bor. Bu taxta Musa alayhissalomga Tavrat berilishdan burun berilgandir degan ko'z qarashim bor. To'g'risini Alloh bilguchidir. Ey Musa,
uni, ya'ni Tavratni mahkam tutqin. Ya'ni Alloh taologa bo'ysunishga iroda bog'lagan holatda tutqin. Hamda qavmingni uningdagi eng go'zal ahkomlarga amal qilishga buyurgin. Sufyan Uyayna Ikramadan Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Musa alayhissalom va qavmi buyurilgan ahkomlarni chin iroda bilan tutishga buyurildi. Sizlarga fosiqlar, ya'ni Fir'avn va uning qavmining diyorini ko'rsataman. Ya'ni mening buyrug'imga qarshilik qilgan va menga bo'ysunmagan kishining oqibatining qandoq halokatga uchraydiganligini yaqinda ko'rsizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Yer yuzida nahaq takabburlik qildiganlarga mening oyatlarimni fahim qildirmayman. Ular barliq mo'jizalarni ko'rgandimi, uningga ishonmaydi. Agar ular to'g'ri yo'lni ko'rsa, uningda mangmaydi. Gumrohlik yo'lini ko'rsa, uningda mangadi. Bu shuning uchunki, ular bizning oyatlarimizni inkor qildi va uningda g'afil bo'ldi. Bizning oyatlarimizni va oxiratda Allohga muloqot bo'lishni inkor qilganlarning qilgan yaxshi amallari iymoni bo'lmaganligi uchun bekor bo'lib ketadi. Ularga faqat qilgan amallariga yarasha jazo beriladi. Sura A'rof 146-147 oyat to'g'risida. Cho'ngchilik qiluvchilarning Alloh taolaning oyatlarini tushunishdan mahrum qilinganligi to'g'risida. Yer yuzida nahaq takabburlik qildiganlarga mening oyatlarimni fahim qildirmayman. Ya'ni menga bo'ysunishdan cho'ngchilik qilgan va kishilarga o'rinsiz yo'lsizlik qilgan kishilarning dillarini mening kattaliqimni, shariatimni va mening hukmlarimni ifodalab beradigan dalil, paket va mo'jizalarni tushunishdan cheklayman. Ularning o'rinsiz qilgan cho'ngchiligi uchun Alloh taolo ularni nodon qoldirish bilan xor qildi. Bu haqda Alloh taolo mundoq deydi: ularning dillarini, ko'zlarini haqni tushunish va ko'rishdan burutimiz. Ular dastlabda mo'jizalarga ishonmagandek, ya'ni ishonmaydi. Ular haqdan burilib ketgandan keyin Alloh ularning dillarini hidoyatdan burib etdi. Sura An'am 110-oyatning bir qismi. Ular haqdan burilib ketgandan keyin Alloh ularning dillarini hidoyatdan burib etdi. Sura Saf 5-oyatning bir qismi. Yer yuzida nahaq takabburlik qildiganlarga mening oyatlarimni fahim qildirmayman. Sufyan ibn Uyayna bu oyatning ma'nosi men ulardan Qur'on va mo'jizalarimni tushunishni tartib olaman deganlikdir dedi. İbn Jarir Sufyan ibn Uyaynaning bu so'zi bu oyatning hukmining faqatla Muhammad alayhissalomning ummatiga xos ekanligini uqtirdi. Sufyan ibn Uyaynaning bu gapidan Ibn Jarir tushungandek yuqorqi ma'no chiqmaydi. Chunki Sufyan ibn Uyayna o'zining yuqorida degan so'zida u oyatning hukmini barliq ummatlarga umumiydir. Bir ummat bilan yana bir ummatning oraliqida hech qanday farq yo'q degan demakchidir. To'g'risini Alloh bilguchidir. Ular barliq mo'jizalarni ko'rgandimi, uningga ishonmaydi. Bu vaqtda Alloh taolo mundoq deydi: shubhisizki, Parvardigoringning la'natiga tegishli bo'lganlar iymon etmaydi. Ularga butun mo'jizalar ko'rsatilgan taqdirdami, qattiq azobni ko'rmakcha iymon etmaydi. Sura Yunus 96-97 oyatlar. Ular agar to'g'ri yo'lni ko'rsa, uningda mangmaydi. Gumrohlik yo'lini ko'rsa, uningda mangadi. Ya'ni ularga nijotlik yo'li ko'rilsa, ular u yo'lda mangmaydi. Agar ularga ozg'inlik va gumrohlik yo'li ko'rilsa, u yo'llarda mangadi. Ondan keyin Alloh taolo ularning nima uchun shunday qilganligining sababini tövendagi oyatda mundoq bayon qildi. Bu shuning uchunki, ular bizning oyatlarimizni inkor qildi. Ya'ni ular u oyatlarga chin ko'ngildan ishonmadi va undan g'afil bo'ldi. Ya'ni ular bu oyatlarimizning ma'nolaridan ozroqmi tushunmaydi. Bizning oyatlarimizni va oxiratda Alloh taologa muloqot bo'lishni inkor qilganlarning qilgan yaxshi amallari iymoni bo'lmaganligi uchun bekor bo'lib ketadi. Ya'ni kimki shu ishlarni qilsa, shu qilmishlarni o'ligicha davomlashtirsa, uning qilgan yaxshi amallari bekor qilinib ketadi.
Ularga faqat qilgan amallariga yarasha jazo beriladi. Ya'ni biz ularga faqat ularning burun qilgan amallariga qarta jazo beramiz. Ya'ni yaxshi amallariga mukofot, yomon amallariga jazo beramiz. Ular nima qilgan bo'lsa, shuning oqibatini ko'rdi. Bismillahirrohmanirrohim. Musaning qavmi Musadan keyin, ya'ni Musa Parvardigoriga munojat qilish uchun tur teg'iga ketgandan keyin zinnat buyumlaridan mo'zaydak ovoz chiqaradigan bir jonsiz mo'zay yasadi. Ular mo'zayning o'zlariga so'zlayolmaydiganligini, yo'l ko'rsatilmaydiganligini ko'rmadimi? Ular uni ma'bud qilib oldi. Ular o'zlariga zulm qilg'uchi bo'ldi. Ular mo'zayga cho'qinganligiga pushaymon qilgan va rost ozganligini tushungan chaqda, agar Parvardigorimiz bizga rahim qilmasa va mag'firat qilmasa, biz albatta ziyon tortquchilardan bo'lmaymiz dedi. Sura A'rof 148-149 oyat to'g'risida. Mo'zayga ibodat qilish to'g'risida. Allah Taala bu yerda İsrail avlodining ichida mo'zayga ibodat qilish orqali ezib ketgan kishilarning ozg'inlikdan xabar berdi. Samri ularga Misrliklardan o'tniga olgan zinnatlarini Musa alayhissalom bilan Isroil avlodi chiqib ketganligini bilgandan keyin ularning ayollari Misrlik qibtiylarning ayollaridan zinnatlarini qaytarib bermaydigan niyat bilan o'tniga ilib kechida chiqib ketgan. O'tda eritish orqali mo'zayning shaklini yasab, ondan Jibril alayhissalomning itining izidan olgan bir uchum to'pini ilib, yasab olgan mo'zayning shakliga qartib chashdi. Shuning bilan u xuddi mo'zayning mo'rigindek ovoz chiqaradigan bir mo'zayning haykaliga aylandi. Bu ish Musa alayhissalom Parvardigor bilan so'zlashga ketgandan keyin yuz bergan edi. Musa alayhissalom Tursina teg'idagi chaqida Alloh taolo unaga bu ishni bildirdi. Alloh taolo o'zining bu ishini bildirganligidan xabar berib mundaq dedi. Allah aytdi: "Sendan, ya'ni sen ketgandan keyin qavmingni haqiqatan sinadik. Ularni Samiri azdirdi." Sura Taha 85-oyat. Tafsirsunas olimlar bu mo'zay haqida, bu mo'zayning haykali mo'zayning mo'rishidek mo'raydigan haqiqiy mo'zayga aylanganmi yoki shu haykal peticha qilib uningdan havo o'tishish orqali mo'zayning mo'rishidek ovoz chiqarganmi degan ikki xil ko'z qarashga bo'lindi. To'g'risini Alloh bilguchidir. Ba'zi olimlar mundaq deydi: Mo'zayning haykalidan mo'zayning mo'rishidek ovoz chiqarganda, ular mo'zayning atrofida usul o'ynashdi. Mo'zayning muhabbati ularning dillariga qattiq o'rnashib ketib, bu sizlarning ilahinglardir va Musaning ilahidir. Musa ilahini bu yerda unutib qilib, uni izlab Tursinaga ketdi, dedi. Sura Taha 88-oyatning bir qismi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: U mo'zayning ularning so'ziga javob berolmaydiganligini, ularga foyda ziyon yetkazolmaydiganligini ular uqmamdi. Sura Taha 89-oyat. Ular mo'zayning o'zlariga so'zlayolmaydiganligini, yo'l ko'rsatilmaydiganligini ko'rmadimi? Ya'ni Alloh taolo ularning dillarining ozg'inlik, nodonlik qoplab ketganligi uchun o'zlariga so'zlayolmaydigan, biror yaxshilik yo'llariga boshlayolmaydigan, mo'zayning mo'rishidek ovoz chiqaradigan, mo'zayning haykaliga ibodat qilish orqali Alloh taologa shirik keltirib, osmon zaminning yaratquchisi, hamma narsaning parvardigori va egisi bo'lgan Alloh taolodan yuz o'rganligini aybladi. Ular mo'zayga cho'qinganliklariga pushaymon qilgan va rost og'izganligini tushungan chaqda, agar Parvardigorimiz bizga rahim qilmasa va mag'firat qilmasa, biz albatta ziyon tortquchilardan bo'lmaymiz dedi. Ya'ni halok bo'lg'uchilardan bo'lmaymiz. Ularning bundoq deyishi o'zlarining gunohlarini e'tirof qilishi va Alloh taologa yelinishidir. Bismillahirrohmanirrohim. Musa g'azablangan, g'amkin holda qaytib kelib qavmiga: "Men yo'q chaqda mo'zayga cho'qinib, naqadar yomon ishlarni qildinglar ha? Kutib turmay Parvardigoringlarning amriga oldirib ketdinglarmi?" dedi. Va g'azablanganlikdan Tavrat taxtalarini yerga tashladi. Qarindishining chechidan tutib o'z tarafiga tortdi. Harun aytdi: "Ey qarindishim, bu qavm meni bo'zak topdi. Meni o'ltirib etkil tas qoldi. Meni dushmanlarga taparruj qilib bermagan. Meni zolim qavm, ya'ni mo'zayga cho'qinuvchilar qatorida sanamagan." Musa aytdi: "Parvardigorim,
Manga va mening qarindishimga mag'firat qilgin. Bizni rahmating doirasiga kirgizgin. Sen eng rahim qilguvchi zotdirsan. Sura A'rof 150-151 oyat to'g'risida. Allah Taala Musa alayhissalomga o'zi bilan ko'rishib bo'lib, qavmning qishig'iga qaytganda nihoyat ochiqlangan holatda qaytganligidan xabar berib, mundaq deydi. Musa g'azablangan, g'amkin holda qaytib kelib, qavmiga: "Men yo'q chog'da muzayga cho'qinib, naqadar yomon ish qildinglar, ha? Ya'ni men sizlarni bu yerga qo'yib ketgandan keyin sizlarning muzayga ibodat qilishinglar nihoyatim yomon bir ishdir. Kutib turmay Parvardigoringlarning amriga aldirab ketdinglarmi?" dedi. Ya'ni mening qishinglarga qaytib kelishimga aldirab ketdinglarmi? Mening qachon qaytib kelishim Alloh taolaning buyurishi bilandir va g'azablanganlikdan Tavrat taxtlarini yerga tashladi. Bu oyat hadisda kelgan anglash ko'z bilan ko'rganga yetmaydi degan so'zning haqiqiga pakit bordir. Oyatdan Musa alayhissalom Tavrat taxtlarini qavmga g'azablanganlikdan yerga tashlaganligi chiqib turdi. Bu ko'plagan salaf olimlarining ko'z qarashidir. Qarindishining chejidan tutib o'z tarbiyaga tortdi. Ya'ni Musa alayhissalomning shunday qilishi Harun alayhissalomning qavmining shu ishlarni qilishdan qattiq to'simgan o'xshaydi deb o'ylab qolganlik uchundir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi. Musa aytdi: "Ey Harun, ularning ozg'onligini ko'rgan chog'ingda xudolik uchun g'azablanishda menga agishishdan sana nima to'salg'i bo'ldi? Mening buyrug'imga xiloflik qildingmi?" Harun aytdi: "Ey qarindishim, mening saqligimni va chechimni tortmagan. Men haqiqatan sening Isroil avlodini bo'libsan, so'zimga diqqat qilmabsan deyishingdan qo'rqdim." Sura Taha 92-oyatdan 94-oyatgacha. Alloh taolo Harun alayhissalomning Musa alayhissalom bergan javobini mundaq bayon qildi. Harun aytdi: "Ey qarindishim, bu qavm meni bo'zak topdi. Meni o'ltirib etkil tas qoldi. Meni dushmanlarga taparruj qilib bermagin. Meni zolim qavm, ya'ni muzayga cho'qinganlar qatorida sanamagin. Ya'ni meni ular bilan bir tayoqda haydamagin. Meni ularning orasida deb gumon qilmagin." Alloh taolo shak shubasizki Harun ularga Musa qaytib kelishdan burun: "Ey qavmim, sizlar muzay bilan qaymoqtirildinglar. Sizlarning Parvardigoringlar marhamatli Allohdir. Menga bo'ysuninglar. Muzayga cho'qinishni tark etish bilan buyrug'imga itoat qilinglar" dedi. Sura Taha 90-oyat. Degan oyatida bayon qilingandek, Musa alayhissalom Harun alayhissalomning qavmini shu ishlarni qilishdan haqiqatan to'sqanligini bilgandan keyin mundaq dedi. Musa aytdi: "Parvardigorim, menga va mening qarindishimga mag'firat qilgin. Bizni rahmating doirasiga kirgizgin. Sen eng rahim qilguvchi zotdirsan." İbn Abu Hatim İbn Abbas radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo Musa alayhissalomga rahmat qilsin. Anglaganlik ko'z bilan ko'rganga yetmaydi. Alloh taolo Musa alayhissalomga u Alloh taolo bilan so'zlashishga ketgandan keyin qavmining izib ketganligidan xabar berdi. Lekin u chaqda taxtlarini tashlamadi. U qavmining qishig'iga qaytib kelib, qavmining izib ketganligini o'z ko'z bilan ko'rganda taxtlarini tashladi. Bismillahirrohmanirrohim. Shubasizki, muzayni ma'bud qilib olganlar Parvardigorning g'azabiga uchraydi. Bu dunyoda xorliqqa qoladi. Allohga bo'xton qiluvchilarga biz shundoq jazo beramiz. Yomon ishlarni qilib qo'yib, keyin tavba qilgan va iymonidan samimiy bo'lganlarni tavbasidan keyin Parvardigoring albatta mag'firat qiladi. Ularga rahim qiladi. Sura A'rof 152-153-oyat to'g'risida. İsroil avlodining muzayga ibodat qilishi orqali Alloh taolaning g'azabiga uchrashi bo'lsa, tavba qilish yuzasidan ularning ba'zisini o'ltirmoqcha Alloh taolaning ularning tavbasini qabul qilganligidir. Bu vaqtda Alloh taolo mundaq deydi. O'z vaqtida Musa o'z qavmiga: "Ey qavmim, sizlar muzayni ma'bud qilib, haqiqatan o'zinglarga zulm qildinglar. Yaratquchinglarga tavba qilinglar. Muzayga cho'qinganlarni o'ltirsin" dedi. Bunda qilish yaratquchinglarning dargohida sizlar uchun yaxshidir.
Allah tövbаңlarını qabul qildi. Allah tövbəni haqiqatan bekmi qabul qilguchidir. Nihoyatda mehribondir. Sura Baqara 54-ci ayet. Hamda Allah Taala ularga dunyoda xor va tövan yashashni bitivetdi. Allohga bo'xton qiluvchilarga biz shundaq jazo beramiz. Ya'ni bu xorliq din nomi bilan bir yangi ishni, bid'atni to'qib chiqqan kishilarga yetadi. Ularga yetadigan xorliqning asri hatto ularning yelkanlarida ko'rildi. Bu vaqtda Hasan Basri mundaq dedi: din nomi bilan yangilik yaratquchi, yangilik paydo qiluvchilar yo'rg'ilab mangan at qechirlarning ustida bo'lsa-mu, xorliqning asri hatto ularning yelkanlarida ko'riladi. Ayyub Saxtiyani Abu Qalaba Jarmanining Allah Taolaning nomi bilan qasam qilamanki, bu oyatning hukmi ta qiyomatgacha din nomi bilan yangilik bid'at paydo qilgan har bir kishi uchun umumiydir deganligini rivoyat qiladi. Sufyan ibn Uyayna din nomi bilan yangilik paydo qilgan har bir kishi xorlanguchidir dedi. Ondan Allah Taala bandalari ichidan qandoq bir gunoh ishni qilgan, mayli u gunoh kufrlik qilish bo'lsin yoki sherik keltirish, yoki munofiqlik qilish va yoki musulmonlar to'bidan ayrilib bo'lsin, u gunohlari uchun chin dilidan tavba qilib, uningdan yanğanlı kishi bo'lsa, u kishining tavbasini qabul qilinadiganligidan bishorat berib, bu qissaning oxirida mundaq dedi: Yomon ishlarni qilib qo'yib, keyin tavba qilgan va iymonida samimiy bo'lganlarni tavbasidan keyin Parvardigoring albatta mag'firat qiladi. Ularga rahim qiladi. Ibn Abu Hatim mundaq deb rivoyat qiladi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu bir ayol bilan yomon ish qilib qo'yib, uning bilan to'y qilmoqchi bo'lgan kishining hukmi haqida so'ralganda, bu oyatni 10 qitim o'qib, u kishi u ayol bilan to'y qilishga buyurmadi va to'y qilmaslikdan to'smadi. Bismillahirrohmanirrohim. Musa g'azabini bisib olgandan keyin yerda yotgan Tavrat taxtlarini oldi. Uningda Parvardigordan qo'rquvchilarga hidoyat qilindi va rahmat qilindi deb yozilgan edi. Sura A'rof 154-oyat to'g'risida. Musa alayhissalomning ochiq yong'anda taxtlarni qo'liga olganligi to'g'risida. Ko'plagan tafsirsunos olimlar mundaq dedi: Musa alayhissalom taxtlarni yerga tashlaganda sunib ketgan edi. Ondan u ularni yerdan terib olgan edi. Shunga ba'zi salaf olimlari Musa alayhissalom yerdan terib olgan taxtlarda Parvardigordan qo'rquvchilarga hidoyat qilindi va rahmat qilindi deb yozilgan xatni uchratdi. Ammo uning tafsiloti yo'qolib ketgan. U taxtlarning parchalari yoki Taki islom dini keluvchi Isroil avlodining Yahudiylarning davlat xazinalarida saqlangan deydi. To'g'risini Alloh bilguchidir. Alloh Taolo Musa g'azabi bisilgandan keyin yerda yotgan Tavrat taxtlarini oldi. Uningda Parvardigordan qo'rquvchilarga hidoyat qilindi va rahmat qilindi deb yozilgan edi, deb xabar bergan. Ham u taxta jannatdan chiqqan yoqutdek esil toshlardan tursa, Musa alayhissalom uni tashlaganda sunib ketdi deyishga qandoq keskin paket bordir. Bismillahirrohmanirrohim. Musa biz belgilab bergan vaqtda elib kelish uchun o'z qavmidan 70 kishini tanladi. Ularga zilzila yuzlanganda Musa Parvardigorim, xohlagan bo'lsang ularni va meni burunli halok qilgan bo'latding. Aramizdagi ahmoqlarning qilmishi tufaylidan bizni halok qilamsan. Bu faqat sening siniqingdir. Shu orqali xohlagan bandangni ozdirsan, xohlagan bandangni hidoyat qilsan. Sen bizning egimizsan. Bizga mag'firat qilgin, rahim qilgin. Sen eng yaxshi mag'firat qiluvchisan. Bizga bu dunyo va oxiratda tegishli yaxshilik qilgin. Biz haqiqatan sana tavba qildik dedi. Sura A'rof 155-oyat to'g'risida. Musa alayhissalomning Isroil avlodidan 70 kishini belgilab bergan vaqtda elib berishi va ularning halok qilinganligi to'g'risida.
Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talha ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo Musa alayhissalomni Isroil avlodidan 70 kishini tanlashga buyurdi. Shuning bilan Musa alayhissalom 70 kishini tanlaydi. Ularning bir Parvardigori Alloh taologa duo qilishi uchun ular ichidan biri ularga duoda boshlamchilikda bo'ladi. Ularning qilgan duolar ichidagi ularning ey Alloh bizdan burun hech kishiga berib boqmagan va bizdan keyin hech kishiga bermaydigan bir narsani bersang deb tilaganligini Alloh taolo yoqtirmaydi. Shuning bilan ularni bir titrak tutadi. Bu chog'da Musa alayhissalom Parvardigorim xohlagan bo'lsang ularni va meni burun halok qilgan bo'lardim. Aramizdagi ahmoqlarning qilmish tufaylidan bizni halok qilamsan. Bu faqat sening siniqingdir. Shu orqali xohlagan bandangni ozdirsan, xohlagan bandangni hidoyat qilasan. Sen bizning egimizsan. Bizga mag'firat qilgin, rahim qilgin. Sen eng yaxshi mag'firat qilguvchisan dedi. Sudi mundoq deydi. Alloh taolo Musa alayhissalomni Isroil avlodidan mo'jiza ibodat qilganligiga, ularning ichidagi bir turkum kishilarni Alloh taologa o'zini aytish uchun elib kelishga buyurdi va ularning kelgan yerini belgilab berdi. Musa alayhissalom shu hamonla qavmi ichidan 70 kishini tanladi. Ondan ularni Alloh taologa o'zini aytishi uchun elib mangdi. Ular belgilab berilgan yerga kelganda, "Ey Musa, Allohni ochiq ko'rmaydi, sen hargiz ishonmaymiz" dedi. Sura Baqara 55-oyatning bir qismi. Chunki sen Alloh taologa so'z qilding. Shundoq bo'lgan ekan Alloh taoloni bizga ko'rsatgan dedi. Anda ularni chaqmoq so'qdi. Ularning hammasi o'ldi. Musa alayhissalom yig'lab turib Alloh taologa duo qilib, "Ey Parvardigorim, sen Isroil avlodi ichidagi eng yaxshi kishilarni halok qilding. Halok qilibetding. Men qavmimning yeniga borganda ular qanday javob beraman? Parvardigorim, xohlagan bo'lsang ularni meni burunla halok qilgan bo'larding. Aramizdagi ahmoqlarning qilmish tufaylidan bizni halok qilamsan" dedi. Muhammad ibn Ishaq mundoq deydi. Musa alayhissalom Isroil avlodi ichidagi yaxshisining yaxshisidan 70 kishini tanlab, Alloh taolo sizlarga belgilab bergan yerga berib, sizlar va qavminglar qilib qo'ygan gunohinglar uchun Alloh taoladan kechirim so'ranglar, ro'za tutinglar, pokizlaninglar va kiyiminglarni pokizlanglar dedi. Andan keyin Musa alayhissalom ularni Alloh taolo belgilab bergan vaqtda Tursina tog'iga elib keldi. Musa alayhissalom Alloh taolo bilan uchrashish uchun Alloh taologa ruxsat qilingan ma'lum bir vaqtda keldi. O 70 kishi Musa alayhissalom ularning buyurgan ishni qilib Musa alayhissalom bilan Alloh taologa uchrashmoqchi bo'lib, Tursina tog'iga kelganda Musa alayhissalomga "Sen bizga Parvardigorimizning so'zini anglatqin" dedi. Musa alayhissalom "Ma'qul, shunda qilay" dedi. Musa alayhissalom Sina tog'iga yaqinlashdi. Tog' ustiga bir bulut kelib, tog' ustidagi bo'shliqni qoplab oldi. Musa alayhissalom o'sha bulut tumanlari ichiga kirib qavmiga "Tog'ga yaqin kelinglar" dedi. Musa alayhissalomga Alloh taolo so'z qilganda Musa alayhissalom tarafga osmondan odamning ko'zi qarashga qodir bo'lolmaydigan chaqnab turgan bir nur tushdi. Shunga Musa alayhissalom bilan o 70 kishi o'rtasida bir to'siq qilindi. Ular tog'ga yaqinlashdi. Hatto ular yaqinlashib, tumanliq bo'lib ichiga kirganda sajda qilgan holatda yerga yiqildi. Shuning bilan ular Alloh taoloning Musa alayhissalomga uni qil, buni qilma deb buyurgan ishlarining hammasini angladi. Alloh taolo Musa alayhissalomga so'zlab bo'lganda bulut Musa alayhissalomning ustidan ko'tarildi. Musa alayhissalom ularning yeniga kelganda ular Musa alayhissalomga "Ey Musa, Alloh taoloni ochiq ko'rmaydi, sen ishonmaymiz" dedi. Shuning bilan ularni chaqmoq so'qdi-da, ularning ruhlari tanlaridan ayrilib o'ldi. Shuning bilan Musa alayhissalom Parvardigoriga yolvorib va duo qilib, "Parvardigorim, xohlagan bo'lsang ularni va meni burunla halok qilgan bo'larding. Aramizdagi ahmoqlarning qilmish tufaylidan bizni halok qilamsan" dedi. Ya'ni ular ahmoqlik qildi. Shu ahmoqlik tufaylidan bularni halok qilamsan. Ibn Abbos, Qatada, Mujohid va Ibn Jarir qatorliqlar mundoq deydi. Ularni bir titrak tutdi. Chunki ular qavmi mo'jiza ibodat qilganda
ulardan ayrılıpmı chiqmagan yoki ularni to'sibmi ketmagan edi. Ularning shunda qilganligi Musa alayhissalomning Parvardigorim xohlagan bo'lsang ularni va meni burulla halok qilgan bo'lading. Aramizdagi ahmoqlarning qilmishi tufaylidan bizni halok qilamsan degan duosining mazmunidan ko'rilishga bo'ladi. Bu faqat sening siniqingdir. Shu orqali xohlagan bandangni ozdirasan, xohlagan bandangni hidoyat qilasan. Ya'ni barliq ishlar sening buyruqing bo'yicha bo'ladi. Bütün hükümler sana qarashliqdir. Senin xohlaganing bo'ladi. Sen xohlagan kishini ozdirasan, xohlagan kishini to'g'ri yo'lga boshlaysan. Sen ozdirib etgan kishini hech kim to'g'ri yo'lga boshlay olmaydi. Sen to'g'ri yo'lga boshlagan kishini hech kim ozdirib o'tolmaydi. Sen berishni xohlagan narsa hech kim berolmaydi. Sen bermoqchi bo'lgan narsani hech kim to'sib qola olmaydi. Bütün iqtidorchilik sana xosdir. Barliq hukmlar sana qaytadi. Yaratish va boshqarish sana xosdir. Sen bizning egimizsan. Bizga mag'firat qilgin, rahim qilgin. Sen eng yaxshi mag'firat qilguvchisan. Kimga duosida Alloh taoladan mag'firat tilash bilan birga Alloh taolaning rahmatini tilasa, uning Alloh taolaning rahmatini tilaganligidan buningdan keyin burun qilib salgan gunoh ishlarini qayta qilmaslikni tilaganligini bilishga bo'ladi. Yuqorida qilingan duo ularga kelgan titrak tutish va chaqmoq soqishdek Alloh taolaning g'azabini ulardan qaytarish uchundir. Endi ularning qilmoqchi bo'lgan tuvandagi duosi aslidagi Alloh taoladan tilamoqchi bo'lgan narsalarini tilash uchundir. Bizga bu dunyoda va oxiratda tegishli yaxshilik qilgin. Ya'ni bizga dunyoda va oxiratda yaxshilik ato qilgin. Biz haqiqatan sana tavba qildik. İbn Abbas, Said ibn Jubayr, Mujahid, Abu Aliya, Zakhak, İbrahim, Teymi, Sudi, Qatada va boshqalar bu oyatning ma'nosi biz gunohlarimizni tashlab sen tarafga qaytdik deganlikdir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah aytdi: Azabim bilan bandalarimdan xohlagan kishini azoblayman. Mening rahmatim maxluqotning hammasiga o'rtoqdir. Rahmatimni kufrdan va gunohdan saqlanuvchilarga, mollarining zakatini beradiganlarga va bizning oyatlarimizga iymon etadiganlarga tegishli qilaman. Sura A'rof 156-oyat to'g'risida. Alloh taolaning rahmatining Alloh taolaning oyatlariga va payg'ambariga ishongan va zakotlarni ado qilgan taqvodorlarga bo'lganligi to'g'risida. Alloh taolo Musa alayhissalomning bu faqat sening siniqingdir degan so'ziga qarta javob berib bundoq deydi: Azobim bilan bandalarimdan xohlagan kishini azoblayman. Mening rahmatim maxluqotning hammasiga o'rtoqdir. Ya'ni men xohlaganimni qilaman va xohlaganim bilan hukm chiqaraman. Mushunda qilishimda mening ma'lum hikmatim bor. Mushu ishlarda men odildirman. Uningdan boshqa hech qanday iloh yo'q va sherigi yo'q. Zot Alloh hamma ayb nuqsondan pokdir. Mening rahmatim maxluqotning hammasiga o'rtoqdir. Bu oyatda hamma maxluqotlarga o'rtoq va hamma maxluqotlarni o'z ichiga olgan bir oyatdir. Bu oyatning ma'nosi arshni ko'tarib turg'uchi va uning atrofidagi farishtalarning qilgan so'zidan xabar bergan. Alloh taolaning tuvandagi oyatining ma'nosi o'xshashdir. Parvardigorimiz sening rahmating va ilming hamma narsani o'z ichiga oladi. Sura G'ofir 7-oyatning bir qismi. İmam Ahmad Jundub radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Sahrolik bir arab kelib to'gisini cho'ktirib bog'lab qo'yib, payg'ambar alayhissalomning orqasiga turib namoz o'qidi. Namoz oxirlashgandan keyin u kishi to'gisini qishib berib, uni yeshib, uniga minib o'lik ovozda: "Ey Alloh, menga va Muhammadga rahmat ato qilgin. Bizga ato qilgan rahmatingni hech kimni sherik qilmagan" dedi. Payg'ambar alayhissalom sahobalarga: "O gumrohlikdimi yoki uning to'gisi gumrohlikdimi? Sizlar uning so'zini angladinglarmi?" dedi. Sahobalar angladik dedi. Payg'ambar alayhissalom hiyliq sahrolik kishiga: "Haqiqatan sen Alloh taolaning hammaga bo'lgan rahmatini cheklab qo'yding. Shak shubhasizki Alloh taolo o'z rahmatini yaratdi. Ondan inson
jin va boshqa barliq maxluqotlarning o'zaro bir-biriga mehribonlik qilish uchun bir rahmatni tushirdi. Qolgan 99 rahmatni o'z inida saqlab qo'ydi. Sizlarcha u kishi gumrohlikdimi yoki to'g'ri gumrohlikdimi dedi. İmam Ahmad Salman radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolaning 100 rahmati bor. Shu rahmatlar ichidagi bir rahmat bilan barliq maxluqotlar bir-biriga rahmat qilishadi. Shu bir rahmatning sababi bilan yaratuvchi hayvonlarmi bolalariga mehribonlik qiladi. Alloh taolo qolgan 99 rahmatini qiyomat kuniga ilib qo'ydi. Rahmatimni kufrdan va gunohdan saqlanuvchilarga, mollarining zakatini berdiganlarga va bizning oyatlarimizga iymon etadiganlarga tegishli qilaman. Ya'ni men ularga ne'mat qilish va yaxshilik qilish yuzidan rahmatimni ularga berdiganligimni o'zimga tegishli qildim. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi. Allah ihson qilish yuzidan bandalariga rahmat qilishni o'z ustiga oldi. Sura An'am 12-oyatning bir qismi. Alloh taolaning bu rahmati kufrlikdan va gunoh ishlardan saqlangan, zakatini ayirgan, Alloh taolaning oyatlariga ishongan kishilar uchundir. Bu oyatdagi zakatini berdiganlarga degan oyatda bunda ikki xil ko'z qarash bor. Bunun biri bu kishilardan o'zlarining dillarini amal ibodat qilish orqali pokizlaganligi ko'z tutiladi. Yana biri bu kishilardan mollarining zakatini ayirganlar ko'zda tutildi. Bu oyatning shu ikki xil ma'noni o'z ichiga olganligi ehtimolga yaqin. Chunki bu oyat Makkada tushgandir. Zakat degan so'zning ma'nosi pokizlash degan bo'ladi. Shunglashqa amal ibodat qilib dillarini pokizlash yoki mollarining zakatini berib mollarini pokizlash ma'nosini bildiradi. Har ikki ma'noni bildirishi mumkin. Chunki bu oyat Makkada tushgan bo'lib, u vaqtlarda mollardan zakat ayirish texi farz qilinmagan edi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular elchiga, ummi payg'ambarga, ya'ni Muhammad alayhissalomga ergashdi. Ular o'z ilkidagi Tavrat, Injillarda uning sifatining yozilganligini ko'rdi. Ularni yaxshi ish qilishga buyurdi. Yomon ishlarni qilishdan to'sidi. Ularga pok narsalarni halol qildi, nopok narsalarni harom qildi. Ularning ig'ir yukini yengiltdi. Ularni silingan taqoq, ko'yzi kishanlardan bo'shtidi. Ya'ni ularga yuklangan ig'ir vazifalarni ilib tashlaydi. Uningga iymon etganlar uni hurmatlaganlardir. Uningga yordam berganlar, uningga nazil qilingan nur, ya'ni Qur'onga ergashuvchilar baxtga erishuvchilardir. Sura A'rof 157-oyat to'g'risida. Payg'ambarlarning sifati to'g'risida. Ular elchiga ummi payg'ambarga, ya'ni Muhammad alayhissalomga ergashdi. Ular o'z ilkidagi Tavrat, Injillarda uning sifatining yozilganligini ko'rdi. Bu burunqi ummatlariga Muhammad alayhissalomning payg'ambar qilinib avatilganligi bilan xushbishorat berdi. Ularni payg'ambar alayhissalomga ergashishga buyurdi. Ularning kitoblarida payg'ambar alayhissalomning sifatlari saqlanib keldi. Ularning diniy olimlarimi va diniy rahbarlarimi payg'ambar alayhissalomning sifatlarini biladi. İmam Ahmad Abu Saxir Uqayldan bir sahrolik arabning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhissalomning zamonida setish uchun Madinaga sut elib keldim. Sutni setib olgandan keyin ko'nglimda men bu kishi Muhammad alayhissalom demoqchi bilan bir uchrashib uning so'zini bir anglab baqay dedim. Shu chaqda payg'ambar alayhissalom Abu Bakr bilan Umarning o'rtasida mangib ketayotgan holatida menga uchrashib qoldi. Shuning bilan men ularning orqasida mangdim. Ular menga bolalarining ichida eng chiroyli bolasining sakratga tushib qolganligi uchun o'ziga tasalli izlab Tavrat o'qib o'tirgan bir yahudiyning qishiga keldi. Payg'ambar alayhissalom u yahudiyga Tavratni nazil qilgan zot Allohning nomi bilan sendan shuni o'tinib so'rab baqay. Sen mush kitobda mening tavsifatimni va mening qaysi yerda payg'ambar bo'lib chiqishimni uchirtamsan dedi. Heliqi Yahudi beshi bilan uchratmayman degan ishoratni bildirdi. Uning qishida sakratayotgan bo'lsa, Tavratni nazil qilgan Allohning nomi bilan qasam qilamanki, biz haqiqatan Tavratda sening sifatingni va sening qayerdan payg'ambar bo'lib
bo'lib chiqishingni uchirtimiz. Men Alloh taoladan boshqa bir iloh yo'qligiga va sening Allohning payg'ambar ekanligiga guvohlik beraman dedi. Payg'ambar alayhissalom sizlar u yahudiyni sizlarning bir qarindishinglar qatori qo'yinglar dedi. Ondan u bola o'lgandan keyin uning o'likini payg'ambar alayhissalom o'zi kepalladi va namozini tushirdi. İbn Jarir Ata ibn Yasarning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men Abdullah ibn Amirni uchirtib uningga sen menga payg'ambar alayhissalomning Tavratdagi sifatlaridan xabar bergan bo'lsang dedim. U ma'qul, Allohning nomi bilan qasam qilamanki, Muhammad alayhissalom Qur'onda qilingan sifatlangan Muhammad alayhissalom Qur'onda qanday sifatlangan bo'lsa, Tavratda shunday sifatlanib kelgandir. Muhammad alayhissalomning Tavratdagi sifati: ey payg'ambar, haqiqatan seni biz guvohchi, bishoratchi, ogohlantiruvchi va savodsizlarni, ya'ni ummatingni saqlab qolg'uchi qilib avatdiq. Sen mening bandam va mening payg'ambarim. Men seni tavakkul qilg'uchi deb atadim. Alloh taolo Tavratda Muhammad alayhissalom to'g'riliq, ya'ni u qo'pol va bag'ri qattiq emas, bozorlarda vaqirmaydi, yomonlikqa yomonlik qaytarmaydi, balki yomonlikni kechirdi. Alloh taolo hatto ular bilan ozg'unliq millatni la ilaha illalloh degizish orqali tuzmaguncha uning bilan quluplangan dillarni, gaz bo'lib qolgan quloqlarni va ko'r bo'lib qolgan ko'zlarni ochmoqcha uning jinni olmaydi degandir dedi. Ata ibn Yasar mundaq deydi. Anda men Ka'b bilan uchrashib, undan Muhammad alayhissalomning Tavrat sifatlarini so'radim. Ummu Abdullah ibn Amrga o'xshash bayon qilib berdi. Bu hadisni Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Ko'plagan salaf ulamolarining qarshi Tavrat degan atalg'i ahli kitobning barliq kitoblarining umumiy atalg'isidir. Ba'zi hadislarda buning o'xshab ketadigan bayonlar keldi. Ularni yaxshi ish qilishga buyuruydi, yomon ish qilishdan to'sidi. Bu burunqi payg'ambarlarning kitoblarida kelgan Muhammad alayhissalomning sifatlaridir. Payg'ambar alayhissalomning amaliyati shundoq edi. Payg'ambar alayhissalom haqiqatan yaxshilikqa buyurib, yomonlikdan to'siydi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundaq deydi. Sizlar Alloh taolaning ey mu'minlar deganliklarini anglasanglar, uningga diqqat qilib quloq solinglar. Chunki u sizlarni biror yaxshilikqa buyurish yoki biror yomonlikdan to'sish uchun qilgan chaqiriqdir. Bu chaqiriqlardan eng muhim bo'lgani payg'ambar alayhissalomning sherigi yo'q, yolg'iz bir Alloh taolaga ibodat qilishga buyurish va Alloh taoladan boshqaga ibodat qilishdan to'sish uchun kelgan chaqiriqdir. Payg'ambar alayhissalomdan burun avatilgan barliq payg'ambarlar mush chaqiriq bilan avatilgan edi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Biz haqiqatan har bir ummatga Allohga ibodat qilinglar, shaytondan, ya'ni shaytonga, butlarga, kohinlarga o'xshash har qanday ma'budga ibodat qilishdan yiroq bo'linglar deb payg'ambar avatdiq. Sura Nahl 36-oyatning bir qismi. Ularga pok narsalarni halol qildik, nopok narsalarni harom qildi. Ularga pok narsalarni halol qildi, nopok narsalarni harom qildi. Ya'ni kishilar o'zlariga qiyinlashtirib, o'zlariga harom qilib olgan bahira, soiba, vasila va ham bu tugilarning tafsiloti Sura Maidaning 103-oyatida qilingan. Qatorliq tugilar va shuningdek narsalarni halol qilib berdi. Ularga nopok narsalarni harom qildi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ularga cho'chqa go'shti, jazoni, o'sim qatorliq Alloh taolo yeyishni harom qilgan narsalardan o'zlaricha halol qilib olganlarini harom qildi. Ularning ig'ir yukini yengiltdi. Ular silingan taqoq ko'zi kishanlardan bo'shtidi. Ya'ni ularga yuklangan ig'ir vazifalarni ilib tashlaydi. Ya'ni payg'ambar alayhissalom osonchilikni ilib keldi. Payg'ambar alayhissalom Muaziz bilan Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhumani Yamanga vali qilib avatganda u ikkisiga xushbishorat beringlar, qochirib etmanglar, osonlashtiringlar, qiyinlashtirmanglar, bir-biringlarga bo'ysuninglar, ixtiloflashmanglar dedi.
Payg'ambar alayhissalomning hamrohi bo'lgan Abu Barza Aslamiy degan sahaba mundoq deydi: Men payg'ambar alayhissalomga hamroh bo'lgan edim. Payg'ambar alayhissalomning ishlarini osonlashtirganligini ko'rdim. Bizden burun o'tgan ummatlarning shariatlarida u ummatlar uchun qiyinchiliklar bor edi. Ondan Alloh taolo Muhammad alayhissalomning ummatiga ishlarda kengchilik va osonchilik qilib berdi. Shunglashqa payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: Mening ummatim ko'ngli bitgan bir yomon ishning ig'zida deb salmagan bo'lsa yoki qilib salmagan bo'lsa, Alloh taolo uning ko'ngli bitgan shu yomonligini kechirib o'tadi. Payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: Mening ummatim xatolashi, unutilib qilib ve mecburlanıp kılıp salgan işlerinin günahı kechirib o'tildi. Şu Allah Taala o ümmetini mundaq deb tilashga tavsiya qildi: Parvardigorimiz, agar biz unutsak yoki xatolasak, ya'ni biz unutish yoki savallik sababidan amrni to'liq o'rganolmasak, bizni jazoga tortmagin. Parvardigorimiz bizdan ilgarikilarga yuklaganiga o'xshash bizga og'ir yuk yuklamagin. Ya'ni bizni qiyin ishlarga taklif qilmagin. Parvardigorimiz kuchimiz yetmaydigan narsani bizga ortmagin, bizni kechirgin, bizga mag'firat qilgin, bizga rahim qilgin. Sen bizning egimizsan. Kofir qavmga qarshi bizga yordam bergin. Sura Baqara 286-oyatning bir qismi. Imom Muslim mundaq deb rivoyat qildi: Alloh taolo yuqorqi har bir tilakning keynidan men albatta shundoq qildim dedi. Onunğa iman etqanlarni uni hurmatlaganlar, onunğa yordam berganlar va onunğa nazil qilgan nur, ya'ni Qur'onga erishguchilar baxtga erishguchilardir. Ya'ni dunyo va oxiratda baxtga erishguchilardir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad aytqinki, ey insonlar, men haqiqatan sizlarning hammanglarga Alloh tarafidan avatilgan elchiman. Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga xosdir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir. Alloh tirildirdi va o'ltirdi. Uning Allohga va Allohning so'zlariga iymon keltiradigan elchisi ummiy payg'ambarga iymon keltiringlar. Hidoyat tepishinglar uchun uningga ergishinglar. Sura A'rof 158-oyat to'g'risida. Muhammad alayhissalomning butun insonlarga payg'ambari bo'lib kelganligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomga mundoq deydi: Ey Muhammad aytqinki, ey insonlar, ya'ni bu insonlarning ichiga oq tanlik yoki qora tanlik bo'lsin, mayli arab millati va yoki boshqa millatlardan bo'lsin, butun insonlar kiradi. Men haqiqatan sizlarning hammanglarga Alloh tarafidan avatilgan elchiman. Ya'ni men butun insonlarga avatilgan payg'ambarman. Payg'ambar alayhissalomning payg'ambarlarning tuganchisi qilinganligi, butun insonlarga payg'ambar qilinib avatilganligi uningga berilgan katta sharaf va cho'ng hurmatdir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Ey Muhammad aytqinki, mening payg'ambarligimning rostligi uchun qaysi narsa eng cho'ng guvoh? Aytqinki, Alloh men bilan sizlarning oranglarda guvohdir. Manga Allohning guvohligi kifoyadir. Bu Qur'on manga sizlarni va qiyomatgacha Qur'on yetgan kishilarni ogohlantirish uchun vahiy qilindi. Sura An'am 119-oyatning bir qismi. Kuffarlar jamoalaridan kimki Qur'onni inkor qiladigan, uningga va'd qilingan joy do'zaxdir. Sura Hud 17-oyatning bir qismi. Kitob berilganlarga, ya'ni Yahudiylar va Nasoralarga va ummilarga, ya'ni arab mushriklariga, musulmon bo'ldinglarmi degan. Agar ular musulmon bo'lsa, to'g'ri yo'l topgan bo'ladi. Agar ular yuz o'rsa, sana hech ziyni yo'q. Sening faqat tabliq qilish mas'uliyating bor. Sura Al-Imron 20-oyatning bir qismi. Bu vaqtda kelgan oyat va hadislar nihoyatim ko'pdir. Islom dinining har zamon va har makonga muvofiq ekanligiga qaragandimi, payg'ambar alayhissalomning butkul ummatlarga payg'ambar qilib avatilganligining nihoyatda zo'rligi bilinib turdi. Imom Buxoriyda Abu Darda radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi: Abu Bakr radhiyallohu anhu bilan Umar radhiyallohu anhuning oralig'ida bir suhbat bo'ldi. Suhbat jarayonida Abu Bakr Umarning ochiqini keltirib qo'ydi. Shuning bilan Umar ochiqi bilan o'rnidan turib ketdi.
Abu Bakr Ömerning orqasidan berib, uningdan kechirim so'radi. Ömer uni kechirib o'tishga unamay, Abu Bakrga ishqni yepib uyga kirib ketdi. Abu Bakr payg'ambar alayhissalomning yoniga keldi. Shu chaqda biz payg'ambar alayhissalom bilan birga edik. Abu Bakr nihoyatim oldirash kirib keldi. Payg'ambar alayhissalom sizlarning bu qarindishinglarning ochiqi kelib qopdi dedi. Abu Bakr bo'lgan ishni payg'ambar alayhissalomga tafsiliy so'zlab berdi. Ömer mu qilgan ishiga pushaymon qilib payg'ambar alayhissalomning yoniga kirib, uning yonida o'ltirib bo'lgan ishni so'zlab berdi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalomning chiroyi ochiqlanganligidan o'zgarib ketdi. Abu Bakr qo'rqib ketib, "Ey Allohning payg'ambari, Allohning nomi bilan qasamki, men uvol qilgan edi" deb yinlishga boshladi. Payg'ambar alayhissalom, "Sizlar menga mening hamrohimni tashlab beramsizlar? Ey insonlar, men haqiqatan Alloh tarafidan hammanglarga avatilgan payg'ambarman degan vaqtimda sizlar yolg'onchisan" deb javob berdinglar. Abu Bakr bo'lsa, "Sen rostchilsan" deb javob bergan edi dedi. İmam Ahmad ibn Abbas radhiyallohu anhu mandan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Menga mendan burun kelgan biror payg'ambarga berilmagan 5 ish berildi. Men buni faxrlanish uchun demayman. U 5 ish men oq va qora tanlik barliq kishilarga payg'ambar qilib avatildim. Dushmanlarimning diliga bir oy yiroqlikdagi musofada qo'rqinch silish bilan yordam berildim. O'ljalar menga halol qilinib berildi. U mendan burun biror kishiga halol qilingan emas edi. Menga zaminning hamma yeri namoz o'qishga bo'ldigan va pokizlanishga bo'ldigan qilib berildi. Menga shafaat qilish imtiyozi berildi. Men uni ummatim uchun qiyomat kuniga saqlab qo'ydim. O shafaat Alloh taologa hech narsa sherik keltirmay vafot bo'lgan kishiga nisb bo'ladi. Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga xosdir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir. Alloh tirildirish va tirildiradi va o'ltiradi. Ya'ni men hamma narsani yaratquchisi, Parvardigori, ig'dorchilik qilish, tirildirish va o'ltirish o'z ilkida bo'lgan hamma narsaning egasi Alloh tarafidan avatilgan payg'ambardirman. Uning Allohga va Allohning so'zlariga iymon keltiradigan elchisi ummiy payg'ambarga iymon keltiringlar. Ya'ni payg'ambar alayhissalom o'zining ularga avatilgan payg'ambar ekanligini xabar berib, ondan ularni o'ziga ergashishga va iymon keltirishga buyurdi. O'zining burunqi payg'ambarlarning kitoblarida va'da qilingan va xushbishorat berilgan so'zi bilan amaliyati birdek bo'lgan va o'ziga Alloh tarafidan tushirilgan Alloh taolaning so'zlariga iymon etadigan payg'ambar ekanligi bildirildi. Hidoyat tepishinglar uchun uningga ergashinglar. Ya'ni sizlar to'g'ri yo'lni tepishinglar uchun u ko'rsatgan yo'lda menginglar va uning ish izlariga ergashinglar. Bismillahirrohmanirrohim. Musaning qavmining, ya'ni Bani Isroilning ichida kishilarni haq bilan to'g'ri yo'lga boshlaydigan, haq bilan to'g'ri hukm qiladigan bir jamoa bor. Sura A'rof 159-oyat to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Isroil avlodining ichidan haqqa ergashadigan va uning bilan to'g'ri hukm qiladigan bir turkum kishilarning borligidan xabar berdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Ahli kitobdan, ya'ni Yahudilar, Nasoralardan kechalari Allohning oyatlarini tilovat qilib turadigan va sajda qilib turadigan bir jamoa kishilar bor. Sura Al-Imron 113-oyatning bir qismi. Ahli kitob orasida haqiqatan Allohga iymon keltiradigan, sizlarga nozil bo'lgan kitobga, ya'ni Qur'onga, o'zlariga nozil bo'lgan kitobga, ya'ni Tavrotga va Injilga ishonganlar bor. Ahli kitob orasida haqiqatan Allohga iymon keltiradigan, sizlarga nozil bo'lgan kitobga, ya'ni Qur'onga, o'zlariga nozil bo'lgan kitobga, ya'ni Tavrotga va Injilga ishonganlar bor. Ular Allohdan qo'rqadi. Allohning oyatlarini ozg'in badalga tegishmaydi. Ya'ni ularning kitoblaridagi Muhammad alayhissalomning sifatlari va shariat ahkomlarini rohiblarga o'xshash dunyoning arzimas narsalarini deb o'zgartib etmaydi. Ularga Parvardigorning dargohida savob beriladi. Alloh haqiqatan tez hisob olg'uchidir. Sura Al-Imron 199-oyat.
Qur'ondan ilgari biz kitob, ya'ni Injil, Tavrat nazil qilganlar, ya'ni Nasaralar va Yahudiylarning mo'minlari Qur'onga ishonadi. Ularga Qur'on tilovat qilingan chaqda ular biz Qur'onga ishondik, shubhisizki u Parvardigorimiz tarafidan nazil tilovat qilingan chaqda ular biz Qur'onga ishondik, shubhisizki u Parvardigorimiz tarafidan nazil bo'lgan haqiqatdir. Biz haqiqatan buningdan burun musulmon edik deydi. Ularning qilgan savri taqati uchun ularga qo'sh savob beriladi. Sura Qasas 52-oyatdan 54-oyatgacha. Qur'on nazil bo'lishdan ilgari kitob berilganlar Qur'onni anglagan chaqlarida ta'sirlanib darhol sajdaga bordi. Ular Parvardigorimiz pokdir, Parvardigorimizning va'dasi cho'qim o'rinlandi deydi. Ular yig'ilgan holda sajda qilishga yiqiladi. Qur'onni anglash bilan ular Allohga texmo tazarru qiladi. Sura Isro 107-oyatdan 109-oyatgacha. Bismillahirrohmanirrohim. Ular, ya'ni Bani Isroilni 12 tarmoqqa, ya'ni qabilaga, jamoalar qilib bo'lib etdik. Musoning qavmi bayovonda uningdan suv talab qilganda Musoga Hasan bilan toshni urg'in deb vahiy qildik. Muso hassi bilan toshni uruvdi. Uningdan qabilalarning soni bo'yicha 12 buloq etilib chiqdi. Her qabila o'zining suv ichadigan o'rnini bildi. Ularga bulutni soyibon qilib berdik. Ularga taranjibin bilan bodonni tushirib berdik. Ularga aytdikki, sizlar biz rizqlantirgan lazzatli narsalardan yanglar. Ular bu ulug' ne'matlarga nonko'rlik qilish bilan bizga ziyon solgani yo'q. O'zlarini Allohning azobiga duchor qilishlari bilan o'zlariga o'zlari zulm soldi. O'z vaqtida biz ularga, ya'ni Bani Isroilning ota-bobolariga, sizlar bu shahar, ya'ni Baytul Muqaddasda turinglar, u yerdagi yemekliklardan xohlaganinglar yenglar, shahar darvozasidan sajda qilgan holda kiringlar. Kirayotgan chig'inglarda ey Alloh, gunohlarimizni kechirgin. Jimi gunohlaringlarni mag'firat qilamiz. Gunohlaringlarni ey Alloh, gunohlarimizni kechirgin danglar. Jimi gunohlaringlarni mag'firat qilamiz. Yaxshilik qiluvchilarga savobni ziyoda beramiz dedik. Ularning ichidagi zolimlar ularga aytilgan so'zlarni, ya'ni Allohning amrini boshqa so'zlarga o'zgartirib etdi. Ular zulm qilganliklari uchun ularga osmondan azob avatdiq. Sura A'rof 160, 161, 162-oyat to'g'risida. Biz bu oyatlarning ma'nosiga munosabatli mazmunlar haqida Sura Baqaraning 59-60-oyatlarida tafsiliy to'xtalgan edik. Sura Baqara Madinada tushgan, lekin bu oyatlarning ifodalaydigan ma'nosidan qaraganda bu oyatlarning Makkada tushganligini ko'rishga bo'ladi. Biz Sura Baqarada bu oyatlar bilan Sura Baqaradagi mushu mazmunlarni ifodalab kelgan oyatlarning oralig'idagi farqlarni bayon qilib o'tgan edik. Shunga bu yerda qayta to'xtalmaymiz. Hamd sanolar Alloh taologa bo'lsin. Bismillahirrohmanirrohim. Ular, ya'ni Yahudiylar dengiz, ya'ni Qulzum dengizi bo'yidagi Ayla shahrining ahvolini so'rag'in. Ularning aholisi baliq tutish cheklangan kun shanbada Allohning cheklamasidan chiqadi. Chunki shanba kuni baliqlar suv ustida ularning oldiga keladi. Shanbadan g'ayri kunlarda ularning oldiga kelmaydi. Fosiq bo'lganliklari uchun ularni mushunda sinaymiz. Sura A'rof 163-oyat to'g'risida. Yahudiylarning Alloh taolaning shanba kunidagi cheklamalaridan chiqib ketganligi to'g'risida. Bu oyat Alloh taolaning aranglardagi shanba kuni baliq tutmaslik to'g'risidagi shariat cheklamasidan chiqib ketguchilarni qanday qilganligimizni albatta bilasizlar. Sura Baqara 65-oyatning bir qismi degan oyatida bayon qilingan mazmunni tafsili yechib berdi. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomga mundoq deydi: ular, ya'ni Yahudiylardan dengiz, ya'ni Qulzum dengizi bo'yidagi Ayla shahrining ahvolini so'rag'in. Ya'ni sen atrofingdagi Yahudiylardan ularning Alloh taolaning buyrug'iga bo'ysunmay hiyla ishlatgan, Alloh taolaning belgilab bergan cheklamasidan chiqib ketganligi uchun Alloh taolaning azobiga duchor bo'lgan qarindoshlarining qissasini so'rag'in.
va yahudiylarni ularning ashu qarindoshlariga kelgan azobning ularga kelib qolmasligi uchun o'zlarining kitoblarida uchirtilgan sinov sifatlarini yo'shirishdan ogohlantirgan. Bu oyatning ma'nosi haqida Muhammad ibn Ishoq Ikramadin ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. U kent Madiyan shahri bilan Tursinaning oraliqidagi Ayla ismli kent edi. Ikrama, Mujohid, Qatoda va Sudi qatorliqlar bu kent to'g'risida shundoq dedi. Uning aholisi beliq tutish cheklangan kun shanbada Allohning cheklamasidan chiqadi. Ya'ni ular shanba kunida Alloh taolaning shanba kuni uchun belgilab bergan belgilamasiga qarshi chiqib, Alloh taolaning belgilamalaridan chiqib ketdi. Chunki shanba kuni beliqlar suv ustidan ularning oldiga keladi. Shanbadan g'ayri kunlarda ularning oldiga kelmaydi. Fosiq bo'lganliklari uchun ularni mushundoq sinaymiz. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Jarir mundoq deydi. Biz ularning beliq tutish harom qilingan kunda beliqlarni suv yuziga chiqarib qo'yish bilan va beliq tutish halol qilingan kunda beliqlarni ulardan yo'shirib qo'yish bilan sinaymiz. Bizning mushundoq sinishimiz ularning Alloh taolaga bo'ysunishdan yiroqlab ketganligi va Alloh taolaning buyrug'idan chiqib ketganligi uchundir. Bular ko'rinishda to'g'ridak, amaliyotda harom bo'lgan sabablar bilan Alloh taolo cheklagan ishlarni qilish uchun hiyla ishlatgan kishilardir. Imom Abu Abdulloh Batta Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Sizlar yahudiylar qilib solgan ishni qilib solmanglar. Agar shunday qilsanglar, eng oddiy hiyla bilan Alloh taolo cheklagan harom narsalarni halol sanab qolasizlar. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida ularning ishidagi bir jamoa odamlar Alloh halok qiladigan yoki qattiq azoblaydigan qavmiga nima uchun vaz-nasihat qilasizlar dedi. Ular, ya'ni vaz-nasihat qiluvchilar, Parvardigoringlarning oldida gunohga sukut qilib turdik deb o'zlari aytmasligimiz va ularning Allohdan qo'rqib gunohdan cheklanishlarini umid qilganligimiz uchun shunday qildik dedi. Ular o'zlariga qilingan vaz-nasihatni qabul qilmagan chaqda yomon ishdan man'i qiluvchilarni qutqizdik. Allohning amridan chiqqanliklari uchun zolimlarni qattiq azobga duchor qildik. Ularni nahiy qilingan narsani tark etishdan bosh tortganliklari uchun ularga xor maymun bo'lib ketinglar dedik. Sura A'rof 164, 165, 166 oyat to'g'risida. Ularni maymunga o'zgartib etganlik va ularning qilmishlarini to'squvchilarni qutuldirganlik to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mushu kanitdagi kishilarning 3 guruhga bo'linganligidan xabar berdi. Ulardan bir guruh Alloh cheklagan ishlarni qilib, haddidan eshib hiyla ishiltib, shanba kunida beliq tutdi. Bu vaqtdagi bayonlar Sura Baqarada bayon qilingan edi. Yana bir guruh ularni shanba kuni beliq tutishdan to'sib, ularning qilmishlarini ayblab, ulardan ayrilib chiqdi. Yana bir guruh bo'lsa o'zlari beliq tutmadi. Tutqanlarni ham to'smadi. Lekin bu guruhdagilar ayblovchi kishilarga Alloh halok qiladigan yoki qattiq azoblaydigan qavmga nima uchun vaz-nasihat qilasizlar dedi. Ya'ni nima uchun sizlar ularni to'siysizlar? Sizlar ularni cho'qim halok qilinadiganligini va Alloh tarafidan keladigan qattiq bir azobga haqliq bo'lganligini bilasizlar. Undaq bo'lgan ekan, sizlarning ularni to'sqanliginglarning foydasi yo'q. Ayblovchilar ularga Parvardigoringlarning oldida gunohga sukut qilib turdik deb o'zlari aytmasligimiz va ularning Allohdan qo'rqib gunohdan cheklanishlarini umid qilganligimiz uchun shunday qildik dedi. Ya'ni bizning shunday qilishimiz yaxshilikqa buyurish va yomonlikdan to'sish uchun bizdan elingan va'daga vafo qilganligimiz. Ularning bizning to'sqanligimizning sababidan qilayotgan yomon ishlarini tashlab tavba qilib Alloh taolo tarafga qaytishni. Agar ular tavba qilsa, Alloh taolaning ularning tavbasini qabul qilib, ularga rahim qilishini umid qilganligimiz uchundir. Ular o'zlariga qilingan vaz-nasihatni qabul qilmagan chaqda yomon ishdan man'i qilguvchilarni qutqizdik. Allohning amridan chiqqanliklari uchun zolimlarni qattiq azobga duchor qildik.
Ya'ni Alloh taolo bu oyatda vaz nasihat qilib, ularning qilmishlarini ayblaguvchilarni qutqizib olganligini va gunoh ishlarni qilib o'zlari uvol qilguvchilarni halok qilganligini bayon qildi. Ammo o'zlarimo beliq tutmagan ham tutqanlarni to'smagan gunoh guruhdagilar haqida Alloh taolo hech nima demadi, chunki mukofot yoki jazo har kimning qilgan qilmishiga qarata bo'ladi. Bular bo'lsa maqtangudek biror yaxshi ishnimi yoki ayblagudek biror yomon ishnimi qilmadi. Ikrama mundoq deb rivoyat qiladi. Men Ibn Abbosning qishig'iga kirsam, u mushu oyatlarni o'qiyotgan ekan. U Alloh halok qildigan yoki qattiq azoblaydigan qavmga nima uchun vaz nasihat qilsalar deguchi guruhdagi kishilarni Alloh taolaning qutuldirib qolganligini yoki qutuldirib qolmaganligini bilmayman dedi. Men uningga so'z qetib, ular qutuldirilib qolganligini tushundirdim. Shuning bilan Ibn Abbos menga bir to'n kiydirdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, o'z vaqtida Parvardigoring ularga, ya'ni Yahudilarga qiyomatgacha cho'qim qattiq azoblaydigan kishilarni avatib turadiganligini xabar qildi. Shubsizki, Parvardigoring osiylik qilguvchilarni albatta tez jazolovchidir. Itoat qilguvchilarga albatta mag'firat qilguvchidir, marhamat qilguvchidir. Sura A'rof 167-oyat to'g'risida. Yahudilarga xorliqning mangu bo'ldiganligi to'g'risida. Ey Muhammad, o'z vaqtida Parvardigoring ularga, ya'ni Yahudilarga qiyomatgacha cho'qim qattiq azoblaydigan kishilarni avatib turadiganligini xabar qildi. Ya'ni ularning Alloh taolaning buyruqlariga, belgilamalariga osiylik qilganligi, Alloh taolo cheklagan ishlarni qilish uchun, hiyla ishlatganligi uchun Alloh taolo ularni cho'qim qiyomatgacha qattiq jazolaydigan kishilarni avatib turadiganligidan xabar qildi. Ba'zi olimlar Musa alayhissalom ularning ustiga 7 yil, yana bir rivoyatda 13 yil xaraj to'lashni yo'lga qo'ygan. Musa alayhissalom xaraj to'limini tunji yo'lga qo'ygan kishidir. Andin Yahudilar Yunonlik, Kashtanlik, Keldanlik podshohlarning hukmronligi ostida yashab keldi. Andin xristianlarning hukmronligi va ularning xorlashiga va ularga jizya va xaraj to'lamlarini to'lashga duchor bo'ldi. Muhammad alayhissalom islom dinini elib keldi. Shuning bilan ular islom dinining hukmronligiga o'tib, xaraj va jizya to'lamlarini to'lab keldi deydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Avfi ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ular qiyomat kunigacha uchrab turadigan qattiq azob bo'lsa, ularning muhtojlikqa qilishi va jizya to'lam to'lishidir. Abdurazzoq Said ibn Musayyibning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Yahudiylardan jizya to'limini elish uchun Nibti millatining avatilganligi ehtimolga yaqindir. Yahudiylarning eng oxirgi ishi zamon oxiri bo'lganda Dajjalga yordamchi bo'lish uchun chiqadi. Shuning bilan musulmonlar Isa alayhissalom bilan birlikda ularni o'ltiradi. Shubsizki, Parvardigoring osiylik qilguvchilarni albatta tez jazolovchidir. Itoat qilguvchilarga albatta mag'firat qilguvchidir, marhamat qilguvchidir. Ya'ni Alloh taolaning azobi uningga osiylik qilgan, belgilanmasiga qarshi chiqqan kishilar uchun tezdir. Alloh taolaning mag'firati va rahmati gunohini to'nib tavba qilib, yaxshilikka qaytgan kishi uchundir. Alloh taolo bu yerda kishilarni umidsizlantirmaslik uchun o'zining azoblaydiganligini bayon qilgan so'zidan keyin o'zining mag'firat va rahmat qildiganligini bayon qildi. Alloh taolo ko'p o'rinlarda bandalarning ko'ngillarini Alloh taolaning rahmatidan umid qilish bilan Alloh taolaning g'azabidan qo'rqish kayfiyatining orasida normal turish uchun azobga oid so'zi bilan rahim qildiganligiga oid so'zni bir yerda keltirdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ularni, ya'ni Yahudilarni yer yuzida turli firqalarga bo'lib etdik. Ularning ichida yaxshilaridan tövəllərimi bor. Ularning kufrdan va gunohdan qaytishlari uchun ularni qattiqchilik va kengchilik bilan sinadik. Ulardan keyin yomon avlodlar Tavratga varislik qildi.
Ular bu dünyanın arzimas pul melini halal bilan haromni ayırmay qarqo'yiq oladi va bizni Alloh afu qiladi deydi. Shundaq pul mol ularning qo'liga kelsa, ular yana oladi. Kitobda, ya'ni Tavratda Allohga yolg'on chaplamay, faqat haqnila aytishlari to'g'riliq ulardan chin va'da ilinmadimi? Halbuki ular Tavratdagi narsalarni o'qigan edi. Haromni tark etib, Allohdan qo'rqadiganlarga oxirat yaxshidir. Buni tushunmamsizlar? Kitobni mahkam tutadiganlar, namoz o'qiydiganlar savobga erishadi. Biz yaxshi ish qiluvchilarning ajrini haqiqatan zoya qilib etmaymiz. Sura A'rof Sura A'rof 168, 169, 170 oyat to'g'risida. İsrail avlodining yer yuziga chechilib ketganligi to'g'risida. Ularni, ya'ni Yahudiylarni yer yuzida turli firqalarga bo'lib etdik. Alloh taolo bu oyatda Isroil avlodini bir necha guruh qilib yer yuziga chechib etganligidan xabar berdi. Bu haqda mundoq deydi: Fir'avnni g'arq qilib etgandan keyin biz Isroil avlodiga Misr zaminida turinglar, oxirat va'dasi, ya'ni qiyomat kelgan chaqda sizlarni qabranglardan mashargohga kofirlar bilan mu'minlarni aralash elib kelamiz dedik. Sura Isra 104-oyat. Ularning ichida yaxshilarimi bor, yaxshilaridan tövəllərimi bor. Ularning kufrdan va gunohdan qaytishlari uchun ularni qattiqchilik va kengchilik bilan sinadik. Ya'ni ularni kengchilik, qattiqchilik, qiziqtirish, qo'rqitish, tinch xotirjamlik ato qilish va baloyi ofatlarni berish bilan sinadik. Ulardan keyin yomon avlodlar Tavratga varislik qildi. Ular bu dunyoning arzimas pul melini halol bilan haromni ayirmay qarqo'yiq oladi va bizni Alloh afu qiladi deydi. Shundaq pul mol ularning qo'liga kelsa, ular yana oladi. Ya'ni orasida yaxshi va yomonlari bor bo'lgan bu avloddan keyin orasida hech qanday yaxshi yo'q bir avlod keladi. Ular Tavratni o'qishga varislik qiladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Qatada mundoq deydi: Allohning nomi bilan qasamki, bu albatta o'zlarining payg'ambarlaridan keyingi Tavratga varislik qildigan eng eski avloddir. Alloh taolo ularni payg'ambarlaridan keyin mirosxo'r qilib qo'ydi. Ularga Tavratni ahd qilib berdi. Alloh taolo yana bir oyatda mundoq deydi: Ular ketgandan keyin ularning o'rnini bosgan o'rinbosarlar namozni tark etdi. Sura Maryam 59-oyatning bir qismi. Ular bu dunyoning arzimas pul melini halol bilan haromni ayirmay qarqo'yiq oladi va bizni Alloh afu qiladi deb Alloh taoladan quruq orzularni qilib, shuningga go'llanib yurishidi. Shundaq pul mol ularning qo'liga kelsa, ular yana oladi. Ya'ni ularning qo'liga shu pul mollaridan ilishdan ularni hech qanday narsa to'sib qola olmaydi. Hech qanday narsa ularni bu yo'ldan qaytarib o'tolmaydi. Ular qo'liga tushganligi mol dunyoni uning halol harom bo'lishi qaramasdan yeverdi. Sudi Alloh taolaning ulardan keyin yomon avlodlar Tavratga varislik qildi. Ular bu dunyoning arzimas pul melini halol bilan haromni ayirmay qarqo'yiq oladi va bizni Alloh afu qiladi deydi. Shundaq pul mol ularning qo'liga kelsa, ular yana oladi. Kitobda, ya'ni Tavratda Allohga yolg'on chaplamay, faqat haqni aytishlari to'g'riliq ulardan chin va'da ilinmadimi? Halbuki ular Tavratdagi narsalarni o'qigan edi degan oyatning ma'nosi haqida mundoq dedi: İsrail avlodlari bir qozining oldiga uning hukm chiqarib qo'yishini talab qilib borganida uningga para beradi. Shuning bilan ularning yaxshilari bir yerga to'plashib, hukm qilganda para almaslikqa o'zaro bir-biridan va'da oladi. Ondan ularning ichidan bir kishi qozilikqa tayinlangan hamonlar para ilishga boshlaydi. Uningdan nima uchun para olasan deb so'ralsa, u Alloh meni afu qiladi deb javob beradi. U qozining shu qilmishini qilganlari ayblamaydi. Agar u qozi o'lsa yoki huquqidan qoldirilib, uning o'rniga burun ayblaydiganlardan biror kishi saylab qo'ysa, o'xshash para ilishga boshlaydi.
Agar boshqalarga dunyoning eng arzimas pul mili kelsa, uni ilayveradi. Kitobda, ya'ni Tavratda Allohga yolg'on choplamay, faqat haqni aytishlari to'g'riliq ulardan ching va'da ilinmadimi? Ya'ni Alloh taolo ularning haqiqatni kishilardan yoshirmasdan oshkora bayon qilishga ahda olgan bo'lsa-mu, lekin ularning yana shundoq yomon ishni qilganligini aybladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: O'z vaqtida Alloh kitob berilganlar, ya'ni Yahudiylardan kitobni, ya'ni kitobdagi Allohning ahkomlarini kishilarga cho'qim bayon qilib berishga va yoshirmaslikka ahd oldi. Lekin buni, ya'ni ahdini ular orqasiga cho'rib etdi va uni ozg'ini badalga, ya'ni dunyoning arzimas narsasiga tegishdi. Ularning tegishib olgani nima degan yomon. Sura Al-Imron 187-oyat. İbn Jarir İbn Abbas radhiyallohu anhumaning Alloh taolaning kitobda, ya'ni Tavratda Allohga yolg'on choplamay, faqat haqni aytishlari to'g'riliq ulardan ching va'da ilinmadimi degan oyatining ma'nosi Yahudilar o'zlarining tavba qilmay davomlashtirayotgan gunohlari uchun bizni Alloh taolo afv qiladi deydigan so'zlarida Alloh taologa haq so'zni qilishga ulardan Tavratda chin va'da ilinmadimi deganlik bo'ladi. Deganligini rivoyat qiladi. Haromni tark etib Allohdan qo'rqadiganlarga oxirat yaxshidir. Ya'ni Alloh taolo ularni o'zining beradigan savobining ko'pligiga qiziqtirdi. Ularni azobning qattiqligidan ogohlantirdi. Ya'ni mening beradigan savobim va mening tayyorlagan mukofotim harom ishlardan saqlangan, ko'ngil xohishiga ergashmagan va o'zini Parvardigorning toatiga yuzlantirgan kishilar uchun yaxshidir. Buni tushunmamsizlar. Ya'ni mening dargohimdagi mukofotlarni bu dunyoning arzimas pul mollariga tegishgan o'sha kishilarning o'zlarini bundoq ahmoqlikdan qaytaradigan bir aqli yo'qmi? Ondan Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomga ergashishga yetaklaydigan kitobi bo'lgan Qur'on Karimni ching tutadiganlarni maqtab mundoq deydi: Kitobni mahkam tutadiganlar, ya'ni Qur'on Karimni ching tutib, uning buyrug'iga bo'ysunib va uning to'sqan ishlaridan yonadiganlar, namoz o'qiydiganlar savobga erishadi. Biz yaxshi ish qiluvchilarning ajrini haqiqatan zoya qilib etmaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida tur tog'ni qo'murib, ularning ustiga soyivandek tikildik. Ular tog'ni ustlariga tushib ketadi deb o'yladi. Ularga aytdikki, taqvodorlar qatorida bo'lishinglar uchun o'zinglarga berilgan kitobni, ya'ni Tavratni mahkam tutinglar. Uningdagi ahkomlarga amal qilinglar. Sura A'rof 171-oyat to'g'risida. Yahudiylarning haddidan bak eshib ketganligi uchun boshlarining ustiga tur tag'ining tiklanganligi to'g'risida. Bu oyat haqida Qosim ibn Abu Ayyub ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Musa alayhissalom Isroil avlodini Baytul Muqaddas tarafga ilib mangdi. Musa alayhissalomning ochchig'i pasaygandan keyin taxtini yerdan ilib, Isroil avlodini Alloh taolaning ularga yetkazishga buyurgan vazifalarini qilishni ularga buyurdi. O vazifalarni o'rinlash ularga ig'ir tuyulib, hatto Alloh taolo ularning boshlarining usti tarafiga tur tig'ini farishtalar orqali soyivandek tiklab qo'yganiga qadar ular bu vazifalarni qabul qilishga unamadi. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida Parvardigoring odam bolalarini, ya'ni naslini ularning otalarining pushtidan chiqardi va ularni o'zlariga guvoh qilib, "Men sizlarning Parvardigoringlar emasmi?" dedi. Ya'ni Alloh o'zining ularning Parvardigori ekanligiga va birligiga odam bolalarini iqror qildirdi. Ular iqror qilib buni o'z ustiga oldi. Ular, "Ha, sen bizning Parvardigorimizdirsan, guvohlik berdik" dedi. Ularni guvohlik bergizganligimiz qiyomat kuni ularning biz buningdan g'aflat qolgan ekanmiz demasliklari yoki ota-bobolarimiz ilgari sana butlarni sherik keltirgan edi. Bizning faqat ularning avlod bo'lib qolgan yerimiz bor, ya'ni bizning o'zimiz bor. Gumrohlarning qilmishlari tufaylidan bizni halok qilamsan demasliklari uchundir. Ularning gumrohlikdan ota-bobolariga ergashishdan qaytishlari uchun oyatlarimizni mushundoq tafsiliy bayon qilamiz. Sura A'rof 172, 173, 174-oyat to'g'risida.
Adem ballarıydan ilingan vədinin bayanı toğrusida. Allah Taala bu yerdə Adem ballarıyının nəslini onlarının dadısı bolğan Adem aleyhissalamның puştidan yaratıb, özünün onlarının pərverdigarı və egisi ikənligiga, özüdən başqa heç qandaq bir ilahның yo'q ikənligiga ularni iqrar qildırıb, ulardan guvohlik ilib olgandan xabar berdi. Allah Taala inson Adem ballarıyının hammasining özlerining dadillari bergan va'dasiga vafo qildigan tabiat bilan yaratganligidan xabar berib mundaq dedi. Batıl dinlərdən burilib İslam diniga yüzləngan, Allahның diniga ergashganki, Allah insanlarni shu din bilan yaratgan. Allahның yaratganida o'zgarish bo'lmaydi. Sura Rum 30-oyatning bir qismi. Bu vaqtda İmam Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Xuddi har qanday hayvon balasi yangi tug'ilganda a'zolari sog' salomat, ayibsiz tug'ilgandek, har qanday bola boshqa bir ong bo'lmagan dinni tonish tabiati bilan tug'ilgan bo'ladi. U bolaning ota-onasi u bolani Yahudi qiladi yoki Xristian qiladi va yoki atashparast qiladi. İmam Muslim İyaz ibn Himardan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo hadis quddisida haqiqatan men bandilarimni musulmon qilib yaratdim. Ondan shayton kelib ularni o'z dinlaridan ozdirib etdi. Men ularga halol qilib bergan narsani harom sanaydigan qilib etdi deydi. Adem aleyhisselamның pushtidan insonlarning naslini yaratganligi va ularni jannatga kirishga loyiq bo'lganlar va do'zaxga kirishga loyiq bo'lganlar deb ikkiga ayiradiganligi haqida nurg'un hadislar keldi. Tuvandagi hadislar shu hadislarning qatoridandir. İmam Ahmad Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Allah Taala qiyomat kuni do'zaxga kirishga loyiq bo'lgan bir kishiga aytganki, agar yer yuzidagi barliq narsalar sening bo'lganida, sen u narsalarni berib, do'zaxdan o'zingni qutuldirib qolamsan deydi. U kishi ha, shunda qiladim deydi. Ondan Allah Taala men sendan uningdan oddiy narsani talab qilgan edim. Men sendan otang Adamning pushtidagi chig'ingda menga sherik keltirmasliging uchun ahd olgan edim. Lekin sen menga sherik keltirding deydi. Bu hadisni İmam Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. İmam Tirmizi Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo Adam alayhissalomni yaratganda uning dumbisini siladi. Da uning dumbisidan Alloh taolo toki qiyomat kunigacha yaratmoqchi bo'lgan butun insonlar to'kildi. Har bir insonning ikki ko'zining oraliqida bir paqirab turadigan nurni qildi. Ondan ular ne Adem aleyhisselam'a ko'rsatdi. Adem aleyhisselam ey Parvardigorim, bular kimlar dedi. Allah Taala bu sening avlodlaring dedi. Ondan Adem aleyhisselam kishilar ichidan bir kishini ko'rdi. U kishining ikki ko'zining oraliqida nuri uning yiqib qoldi. Adem aleyhisselam ey Parvardigorim, bu kim bo'ladi dedi. Allah Taala bu oxirda keladigan ummatlarning ichidagi avlodlaringdan Davud ismli bir kishidir dedi. Adem aleyhisselam ey Parvardigorim, uning umrini qancha yosh qilding dedi. Allah Taala 60 yosh qildim dedi. Adem aleyhisselam ey Parvardigorim, buningga o'z umrimning 40 yilini berdim dedi. Adem aleyhisselamning umri oxirlashib jon olg'uchi farishta uning jinini olg'il kelganda, Adem aleyhisselam mening umrimdan yana 40 yil qolmadimi dedi. Jon olg'uchi farishta, sen o 40 yil umringni o'g'ling Davudga bermadingmi dedi. Adem aleyhisselam bundan tinib oldi. Shuning bilan uning avlodi bo'lgan insonlarmo tinib oldigan bo'lib qoldi. Adem aleyhisselam Alloh taologa cheklangan daraxtning mevasini yemaslikka bergan va'dasini unutgan edi. Uning avlod bo'lgan insonlarmo unutg'oq bo'lib qoldi. Adem aleyhisselam xatolik o'tkazgan edi. Uning avlodi bo'lgan insonlarmo xatolashadigan bo'ldi. Yuqorida bayon qilingan va mushu mazmunda kelgan boshqa hadislar Alloh taolaning Adem avlodini Adem aleyhisselamning pushtidan qilganligini va uni jannatga kirishga loyiq bo'lganlar va do'zaxga kirishga loyiq bo'lganlar deb ayirganligini ko'rsatib berdi. Va ularni o'zlariga guvoh qilib, "Men sizlarning parvardigoringlar emasmi?" dedi. Ya'ni Alloh o'zining ularning parvardigori ekanligiga va birligiga
Adem balalarini iqror qildirdi. Ular iqror qilib buni o'z ustiga oldi. Ular ha, sen bizning Parvardigorimizdirsan, guvohlik berdik dedi. Ya'ni Alloh taolo ularning Parvardigori ekanligiga guvohchi qilish uchun yaratdi. Ular Alloh taologa bergan guvohlikni vujudi va so'zi orqali berdi. Savol so'rashi ba'zi so'z orqali va ba'zi ishorat orqali bo'lganidek, guvohlik berishmi ba'zi so'z orqali, ba'zida odamning vujudi orqali bo'ladi. Ba'zi olimlar Alloh taoloning odamning pushti bo'lgan insonlardan olgan guvohlik vujud orqali bo'lgan. Agar ba'zi olimlarning deganidek so'z orqali olgan guvohlik bo'lgan bo'lsa, har bir inson uni eslagan bo'ladi. Shuning bilan Alloh taolo so'z orqali bergan shu guvohlikni uning zihniga isbot qilgan bo'ladi dedi. Agar payg'ambar alayhissalomning Alloh taolaning odam bolalaridan guvohlik olganligi haqida bergan xabari shu guvohlikning har bir insonda bor ekanligi yetarlik emasmi degan savol qo'yilsa, uningga beriladigan javob shuki, mushriklar payg'ambarlar ularga yetkazgan, ulardan guvohlik ilinganligi haqidagi xabarni ulardan ilingan guvohlikni inkor qiladi. Shuning uchun payg'ambarlarning guvohlik haqida ularga ilib kelgan bu xabarlari ularning zihni uchun qilingan ayrim paket bo'ladi. Shunga ulardan ilingan guvohlik so'z orqali ilingan guvohlik bo'lmasdan, balki ularning vujudiga singdirib etilgan Alloh taoloni bir deb tonish tabiatidir. Shunga Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: ularni guvohlik bergizganligimiz qiyomat kuni ularning biz buningdan g'aflatda qolgan ekanmiz demasliklari yoki ota-bobolarimiz ilgari sana butlarni sherik keltirgan edi, bizning faqat ularning avlodi bo'lib qolgan yerimiz bor, ya'ni bizning o'zlarimiz bor. Gumrohlarning qilmishlari tufaylidan bizni halok qilamsan demaslik uchundir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, ular ya'ni Yahudilar shundoq bir odamning qissasini o'qib berganki, uning oyatlarimizni berdik. Ya'ni Kitobullohning ba'zi ilmlarini o'rgatdik. U oyatlarimizdan o'zini tortdi. Uningga shayton aprida bo'lishi bilan gumrohlardan bo'lib ketdi. Agar biz xohlasak uni taqvodorlar, ulamolar darajasiga ko'tardik. Lekin u dunyoga berilib ketdi. Nafs xohishiga bo'ysundi. U go'yo bir itga o'xshaydi-ki, uni qo'g'lavatsangmi tilni chiqarib hasiraydi. Qo'g'lavatmasangmi tilni chiqarib hasiraydi. Bu bizning oyatlarimizni inkor qilgan ana shu qavmning misolidir. O'ylab yiqishlari uchun bu qissani qavminga so'zlab bergan. Bizning oyatlarimizni inkor qilib o'zlariga ziyon solgan qavmning misoli nima degan yomon. Sura A'rof 175, 176, 177 oyat to'g'risida. Bal'am ibn Ba'uraning qissasi va ilmdan ayirib etilgan olimning misoli to'g'risida. Ey Muhammad, ularga, ya'ni Yahudilarga shundoq bir odamning qissasini o'qib berganki, uningga oyatlarimizni berdik. Ya'ni Kitobullohning ba'zi ilmlarini o'rgatdik. U oyatlarimizdan o'zini tortdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Abdurazzoq Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ning mundoq deganligini rivoyat qildi. Oyatda deyilgan bu odam bo'lsa, Bani Isroil qavmidan bo'lgan Bal'am ibn Ba'ura degan kishidir. Shahba va boshqalar Mansurning shundoq deganligini rivoyat qildi. Said ibn Abu Uraba Qatadadan Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning o'z Sayfi ibn Rohib degan kishi bo'ldi deganligini rivoyat qildi. Qatada yana Ka'bning mundoq deganligini rivoyat qildi. U Balqa degan yerlik kishi bo'lib, u kishi ism azam, Alloh taolaning katta ismlarini bildigan kishi edi. U Falastinda ayni chaqda shu yerda yashaydigan kuchli bir qavm bilan yashaydi. Avfi ibn Abbos radhiyallohu anhuning u Yamanlik Bal'ama degan bir kishi bo'lib, Alloh taolo uningga o'zining oyatlarini bildirgan. Lekin u odam u bilimlarni tashlab etgan deganligini rivoyat qildi. Malik ibn Dinar mundoq deydi: u odam Isroil avlodining olimlaridan bo'lib, duo ijobat qilinadigan kishi edi. Isroil avlodi boshlariga mushkulchilik kelganda u kishini oldiga chiqarib qo'yadi. Musa alayhissalom u odamni Madyan podshohining qishiga, uni Allohning diniga chaqirishga avatdi. Madyan podshohi Madyan zaminidan bir qism yerlarni uning boshqarishi uchun bo'lib berdi.
Şunun bilen o adam Medyen padişahının diniga kirib Musa aleyhisselamның dinini taşladı. İmran İbni Uyeyne, İmran İbni Haris'tin İbni Abbas radiyallahu anhumanın mundaq degenligini rivayet kılıdı. O Bel'am İbni Bair degen kişidir. Mujahid ve İkramamo muşundaq dedi. Saqif o adam Umeyye Abu Sulid degen kişidir dedi. Amma bu ayetning tushishiga sababchi bo'lgan eng mashhur kishi Ibn Mas'ud va boshqa salaf olimlarining deganidek, u Isroil avlodining zamonasidagi peshqadamlaridan bo'lgan bir kishi edi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. U adam Falastindagi kuchli qavmdan bo'lgan ismi azamni bildigan Balqam ismli kishidir. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Musa alayhissalom Falastindagi kuchli qavm yashaydigan joyga kirmoqchi bo'lganda, Bal'ama degan kishining qishig'iga u kishining tog'illarining bolalari va qavmi kelib, Musa to'mir odam, uning nihoyatda nurg'un askarlari bor. Agar Musa bizning ustimizdan g'alaba qilib qolsa, u hammamizni yo'qotib o'tadi. Shunga sen bizning Musa va uning askarlarining hujumidan saqlanib qolishimiz uchun Alloh taologa duo qilsang dedi. Bal'ama, agar men Alloh taologa mushundoq duo qilsam, mening dunyo va oxiratligim tugaydi dedi. Uning qavmi uni qo'yib bermay, uni duo qilishga majburlavergandan keyin u Musa alayhissalomning ziyniga duo qildi. Shuning bilan Alloh taolo u kishiga ato qilgan ilmni ko'tarib etdi. Mana bu Alloh taolaning ey Muhammad, ular ya'ni Yahudilarga shundoq bir odamning qissasini o'qib berganki, uning oyatlarimizni berdik. Ya'ni kitobullarning ba'zi ilmlarini o'rgatdik. U oyatlarimizdan o'zini tortdi. Uningga shayton aprida bo'lish bilan gumrohlardan bo'lib ketdi degan oyatning mazmunidir. Agar biz xohlasak, uni taqvodorlar, ulamolar darajasiga ko'tardik. Ya'ni bizning uningga bergan oyatlarimiz bilan albatta biz uni dunyoning arzimas narsalari bilan bulg'anishdan saqlaydik. Lekin u dunyoga berilib ketdi. Nafs xohishiga bo'ysundi. Ya'ni dunyoning zib-zunnatlariga berilib, uning rohat farog'atlariga yuzlandi. Dunyo uni aqlsiz, nodon kishilarni aldagandek aldab ketdi. Muhammad ibn Ishaq Salimdan Abu Nazarning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Musa alayhissalom Sham zaminidagi Kanon qavmi yashaydigan zaminga kirmoqchi bo'lganda, Bal'amning qavmi uning qishig'iga kelib, uningga ey Isroil avlodi, ya'ni u Isroil avlodidagi Musa degan kishidir. U bizni shaharlarimizdan chiqarib yo'qotib, Isroil avlodini bizning zaminimizga yerlashtirish uchun keldi. Biz sening qavming, bizning boshqa boradigan makonimiz yo'q. Sen bo'lsang duosi ijobat bo'lgan kishidirsan. Shunga sen Alloh taologa ularning ziyniga duo qilsang dedi. Bal'ama, sizlarga voy, men Alloh taologa ishongan yaxshi kishilar va farishtalar bilan birga bo'lgan Alloh taoloning payg'ambarining ziyniga duo qilamdiman. Men Alloh taolo tarafidan menga ato qilingan bilimni bilaman dedi. Uning qavmi bizning boradigan boshqa makonimiz yo'qtursa degandek so'zlar bilan uningga yolvorib, ularga qarta hissdoshligini paydo qilib, hatto uni ozdirdi. U ezib ketib, eshkiga minib Musa alayhissalom va uning askarlarini ko'raligidek yaqinlikdagi Xusban ismli tog'ning ustiga chiqish uchun mangdi. U tog'ga qarab bir oz mangadi, tog'da uning ilgirlashini to'saydigan to'siq paydo bo'ldi. U qaytib tushib tog'ni urdi da orqaga yondi. Shuning bilan yiliq tog' to'satdan yo'qolib ketdi. U yana qayta taqyamoqdi. U azroq ilgirlash bilan to'sqa qayta paydo bo'ldi. U to'saqni urdi da qaytib tushdi. To'saq avval qitimga o'xshash yo'qolib ketib, u kishining ziyniga hujjat bo'lib so'zlab, "Voy sening holingga ey Bal'ama, qayerga borsan? Farishtalarning mushu tarafidan to'sib turganligini bilmadingmi? Sen Alloh taoloning payg'ambari va uning ishongan yaxshi kishilarning ziyniga duo qilish uchun ketayotamsan" dedi. Bal'ama o'rnida qo'zg'almay turib, tog'ni yana bir urdi. Shuning bilan Alloh taolo uning ilgirlashi uchun yo'l berdi. U eshkiga minib Musa va uning askarlarining ko'rgil bo'lgan Xusba teg'ining eng cho'qqisiga chiqib, ularning ziyniga duo qilishga boshladi. U va uning askarlarining ziyniga qarta qilgan har bir duosi u Musa va uning askarlarining
Zinaga qarta qilgan har bir yomon duosini Alloh taolo uning qavmining zinaga burib etdi. Qavmi uchun uning qilgan har bir yaxshi duosini Musa alayhissalom va uning askarlariga buyurib etdi. Qavmi uning qishig'iga kelib, "Ey Bal'ama, o'zingning nima qilayotganingni bilamsan? Sen bizning ziynimizga va ularning foydasiga duo qilib sango" deydi. Bal'ama ularga, "Bu mening qo'limdan keldigan ish emas. Uni Alloh taolo shunday qildi" dedi. Shuning bilan uning tili sangilib maysiga tushib qoldi. U qavmiga, "Endi mening dunyo oxiratligim yo'qoldi. Bizning oldimizda hiyla nayrang ishlatib ishdan boshqa yo'l qolmadi. Men sizlarga bir hiyla o'rgatib qo'yay. Sizlar ayollaringlarni chiroyli yasanglar va ularning qo'llariga sotqidek bir narsa beringlar-da, shu narsalarni setish uchun ularni Musaning askarlari bor joyga avatinglar. Agar Musaning askarlaridan birasi ayollaringlarga chiqilmoqchi bo'lsa, ular o'zlarini tortmasin. Chunki ularning ichidan bir kishi yomon ish qilib qolsa, ular g'alaba qila olmaydi" dedi. Bal'amaning qavmi uning deganda qildi. Ayollar askarlar bor yerga yetib keldi. Ular ichidan Kanon millatining boshlig'i Suvarning Kasfi ismli qizi Isroil avlodining ichidagi kattalaridan va bir qabilaning boshlig'i bo'lgan Zumra ibn Shalom ismli bir kishining qishidan o'tdi. U kishi u ayolni bir ko'rishida oshiq bo'lib qoldi. Shuning bilan u kishi ayolning qo'lidan tutib, Musa alayhissalomning qishiga elib kelib, "Mening gumonimcha sen menga bu ish harom. Sen bu ayolga yaqinlashmagan deysan-go" deyman dedi. Musa alayhissalom, "Ha, shundoq. U ayol sen harom" dedi. U kishi, "Allohning nomi bilan qasamki, men bu ishda hargizmi sen bo'ysunmayman" dedi. Shuning bilan u kishi hiliq ayolni o'z chidiriga akirib, uning bilan yomon ish qildi. Shu sababdan Alloh taolo Isroil avlodiga taun, ish surish kesilni avatdi. Musa alayhissalomning askariy ishlariga mas'ul Harun alayhissalomning nevrasi bo'lgan Finhas ibn Izar ismli bir kishi bo'lib, u Zumra ibn Shamun yuqorqi ishlarni qilganda bu yerda yo'q edi. Isroil avlodining ish surishi kesilsi avatilib, u kasallik evajiga chiqqanda u kishi kelib ahvoldan xabar topgandan keyin hamma yeri to'mirdan so'qilgan naysini ko'targuncha Zumra ibn Shalomning chidiriga kirdi. Shu chog'da u hiyliq ayol bilan yomon ish qilayotgan holatda bo'lib, u ikkisini ziqqa o'tkazgan kovobdek naysiga o'tkazib, nayzining sepini beliga tirab, fuchini zanqiga yo'ligan peti ilib chiqdi. Va Finhasning qarinishi Abu Bakr Izar, "Ey Alloh, sen asiylik qilgan kishini mushunda qilmaymiz" dedi. Shuning bilan taun kesili ulardan ko'tarilib ketdi. Zumra ibn Shalom yuqorqi yomon ishni qilishga boshlagan vaqtdan toki uni Finhas nayzi tiqib o'ltirganga qadar bo'lgan vaqt ichida Isroil avlodidan 70 ming kishi taun, ish surish kesildi o'lib ketdi. O'lganlarning soni eng oz hisoblanganda ulardan 20 ming kishi o'lib ketdi, deydi. Finhas ibn Izar u ikkisining jasadlari o'tkazilgan nayzning sepini beliga tirab, uchini zanqiga yo'lab ko'targanligi uchun shuningdan keyin Isroil avlodiga qurbonlik qilingan mollarning bo'ynini, qo'lini va beshini Finhasning avlodiga, qolganini Bakriga beradigan bir odat yo'l qo'yilgan. Alloh taolo Bal'am ibn Baura haqida tuvandek oyat nozil qildi. "Ey Muhammad, ular ya'ni Yahudilarga shundoq bir odamning qissasini o'qib berganki, uningga oyatlarimizni berdik. Ya'ni Kitobullohning ba'zi ilmlarini o'rgatdik. O oyatlarimizdan o'zini tortdi. Uningga shayton apraydi bo'lish bilan gumrohlardan bo'lib ketdi. Agar biz xohlasak, uni taqvodorlar, ulamolar darajasiga ko'tardik. Lekin u dunyoga berilib ketdi. Nafs xohishiga bo'ysundi. U go'yo bir itga o'xshaydi-ki, uni qo'g'lab etsangmi, tilini chiqarib hasiraydi. Qo'g'lab etmasangmi, tilini chiqarib hasiraydi. Bu bizning oyatlarimizda inkor qilgan ana shu qavmning misolidir. O'ylab beqishlari uchun bu qissani qavminga so'zlab bergan. U go'yo bir itga o'xshaydi-ki, uni qo'g'lab etsangmi, tilini chiqarib hasiraydi. Qo'g'lab etmasangmi, tilini chiqarib hasiraydi. Tafsirshunoslar bu oyatning ma'nosi haqida ixtiloflashib qoldi. Muhammad ibn Ishoq Salim Abu Nazirning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Uning tili sangilab, hatto mayizasigacha tushib qoldi degan so'ziga asosan bu oyatning ma'nosidan Bal'amaning itning ikkala holatiga o'xshab qolganligi ochiq chiqib turdi. Bu oyatning ma'nosi haqida tuvandagidek ko'z qarashishmi bor. Bal'ama o'zining gumrohligida, uningda davomlashishda va iymonga chaqirilmasimi, uningdan hech qanday manfaat ololmaganligida qo'g'lab etmasimi, tilni chiqarib hasiraydigan itga o'xshaydi. Xuddi it
ikkili ahvolda tilini chiqarib hozirg'indek balamamu iymon etishga qilingan vaz nasihat chaqiriqning bo'lganini va bo'lmaganidan hech bir manfaat ololmadi. Alloh taolo bundoq sifatdagi kishilar haqida mundoq deydi: ularni ogohlantiramsan, ogohlantirmamsan, ularga baribir o'xshash, iymon etmaydi. Sura Yasin 10-oyat. Muhammad, ular ya'ni munofiqlar uchun mayli mag'firat talab qil, mayli mag'firat talab qilma, baribir o'xshash. Ular uchun 70 qatim mag'firat talab qilsangmi, Alloh hargiz ularni mag'firat qilmaydi. Chunki ular Allohni va Allohning payg'ambarini inkor qildi. Alloh fosiq qavmni hidoyat qilmaydi. Sura Tavba 80-oyat. Ular go'yo bir itga o'xshaydi-ki, uni qo'g'lavatsangmi, tilini chiqarib hasiraydi. Qo'g'lavatmasangmi, tilini chiqarib hasiraydi. Bu oyatning ma'nosi haqida tövendikida ko'z qarashmi bor. Kafir, munofiq va gumrohlikdagi kishining dili ojiz va hidoyatdan quruq bo'ladi. Bu to'lim turaqsiz keladi. Alloh taolo mushundaq kishilarning dilini itga o'xshatish bilan ifodaladi. Hasan Basri va boshqalardan mushunga yaqinroq ko'z qarash rivoyat qilindi. Alloh taolo payg'ambar Muhammad alayhisalomga mundoq deydi: o'ylab beqishlari uchun bu qissani qavminga so'zlab bergin. Ya'ni Bal'amaga uning bilan so'rasa berildigan, uning bilan duo qilsa ijobat qilinadigan ism azamni bildirganligidek, Alloh taolaning uningga ato qilgan katta ne'matini uning o'rinsiz joyiga, ya'ni Alloh taolo bevosita so'z qilgan payg'ambari va uningga ergashgan yaxshi kishilarning ziyniga duo qilishga ishlatganligi uchun bo'lib qolgan holini va Alloh taolaning uni ozdirib rahmatidan yiroq qilganligini bildigan Isroil avlodining o'ylanishi uchun ularga so'zlab bergin. Alloh taolo shunga mundoq deydi: o'ylab beqishlari uchun, ya'ni ularning bal'amadak bo'lib qilishidan saqlanish uchun, chunki Alloh taolo Yahudilarga ilmni berdi. Ularni hizliq arablardan farqlantirdi. Ularning qo'llaridagi kitoblarda Muhammad alayhisalomning sifatlarini bayon qildi. Ular shu sifatlar bilan Muhammad alayhisalomni xuddi o'zlarining o'g'illarini tunigandek tuniydi. Shuning uchun ular o'zlarining payg'ambarlari ularga xabar berib va buyurib ketganidek kishilar ichida Muhammad alayhisalomga ergashishga, uning yordam berishga va uni qo'llashga eng haqli kishilardir. Shunga ularning ichidan birarsi o'zining kitobidagi narsaga qarshilik qilib payg'ambar alayhisalomning sifatini yo'shirsa, shuning bilan kishilar u sifatdan xabarsiz qilib, shu sababdan Alloh taolo ularga dunyoda toki oxiratning xorliqi ularga yetib kelguncha davomlashadigan xorliqni tushirdi. Bizning oyatlarimizni inkor qilib, o'zlariga ziyon solgan qavmning misoli nima degan yomon. Ya'ni bizning oyatlarimizni inkor qilgan qavmlarimizning misoli nima degan yomon. Ya'ni ularning yeyish, ichish va o'zlarining hayvoniy shahvatini qondirishdan boshqa xohishi yo'q. İtqala o'xshab qilishning misoli nima degan yomon. Kimki ilm va hidoyatning doirasidan chiqib ketib, o'zining nafsi, orzusini qondirishga yuzlansa va xohishiga agashsa, u xuddi itga o'xshash bo'lib qoladi. Itga o'xshab qilish nima degan yomon. Shunga hadisda payg'ambar alayhisalomning mundoq deganligi loyiq qilindi: yomon sifatli narsalarning misoliga o'xshab qilishimiz bizga loyiq emasdir. Bergan sovg'ini qaytarib olgan kishi qusqan qusuqni yegan itga o'xshashdir. Ularga Alloh taolo uvol qilmadi, balki ular hidoyatga ergashishdan va Alloh taologa bo'ysunishdan yuz o'rib dunyoga dum tushdi va uning rohat farog'atlariga berilib havoyi havaslariga ergashish bilan o'zlari zulm qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah hidoyat qilgan odam hidoyat topquchidir. Allah gumroh qilgan odam ziyon tortquchidir. Sura A'rof 178-oyat to'g'risida. Har qanday bir kishini Allah hidoyat qilsa, uni ozdiruvchi bo'lmaydi. Har qanday bir kishini Allah ozdirsa, u cheksiz ziyon tortgan va ezib ketgan bo'ladi. Chunki Alloh taolaning xolig'ini bo'ladi, xolimg'ini bo'lmaydi. Shunga Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhuma rivoyat qilgan hadisda mundoq deb keldi: Barliq hamd sana Allohga xosdir. Biz Alloh taologa hamd aytamiz, yordam so'raymiz, uningdan hidoyat so'raymiz va uningdan gunohlarimizning kechirilishini so'raymiz. Alloh taolodan ko'nglimizning yomonlik qilishidan
va amallarimizning yomonligidan panoh tilaymiz. Alloh taolo hidoyat qilgan kishini ozdirg'uchi bo'lmaydi. Alloh taolo ozdirgan kishini hidoyat qilg'uchimi bo'lmaydi. Sherigi yo'q Alloh taoladan boshqa bir ilohning yo'qligiga, Muhammad alayhissalomning Alloh taolaning bandisi va payg'ambar ekanligiga guvohlik beraman. Bismillahirrohmanirrohim. Shak shubsizki jin va insonlardan nurg'unlarini do'zaxga yiqilg'i bo'lish uchun yaratdik. Ular dillari bo'lg'ini bilanmi u orqali haqni tushunmaydi. Ular ko'zlari bo'lg'ini bilanmi u orqali Allohning qudratining dalillarini ko'rmaydi. Ular quloqlari bo'lg'ini bilanmi u orqali Allohning oyatlarini ibrat ilib tingshmaydi. Ular go'yo hayvonga o'xshaydi. Hayvondanmi battar gumrohdir. Ana shular g'ofildir. Sura A'rof 179-oyat to'g'risida. Kufrlik va qazoyi qadar to'g'risida. Shak shubsizki jin va insonlardan nurg'unlarini do'zaxga yiqilg'i bo'lish uchun yaratdik. Ya'ni ko'p sondagilarini do'zaxga va do'zaxga kirishga loyiq bo'lganlarning amallarining qilishga tayyorladik. Chunki Alloh taolo mahluqotlarni yaratmoqchi bo'lganda ularni yaratishdan burunla yaratilguchi bu mahluqlarning qanday amallarni qilganligini biladi. Shunga Alloh taolo uni osmon zaminni yaratishdan 50 ming yil burun o'z dargohiga bir kitobga yozdi. Bu vaqtda Imom Muslim Abdullah ibn Amir radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalom mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shubsizki Alloh taolo osmon zaminni yaratishdan 50 ming yil ilgari butun mahluqotlarning taqdirini bekitdi. Shu chaqda Alloh taolaning arshi suvning ustida edi. Bu vaqtda kelgan hadislar nihoyat ko'pdir. Qazoyi qadar masalasi bu nihoyat cho'ng masaladir. Bu vaqtda bu o'rinda keng doirada to'xtalmaymiz. Ular dillari bo'lg'ini bilanmi u orqali haqni tushunmaydi. Ular ko'zlari bo'lg'ini bilanmi u orqali Allohning qudratining dalillarini ko'rmaydi. Ular quloqlari bo'lg'ini bilanmi u orqali Allohning oyatlarini ibrat ilib tingshmaydi. Ya'ni ular Alloh taolo hidoyat tepishga sababchi qilgan mushu a'zolarning birarsidan foydalanmaydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi. Ularning shu ne'matlarga shukr qilib, bu orqali ne'matlarni berguchi Allohni tonishi uchun ularga quloq, ko'z, qalblarni berdik. Ular Allohning oyatlarini inkor qilganliklari uchun ularning quloqlari, ko'zlari, dillari ulardan Allohning azobidan hech narsani dafi qilmadi. Ular masxara qilgan azob ularga nozil bo'ldi. Sura Ahqof 26-oyatning bir qismi. Ular gazdir, ya'ni gaz anglamagandek yaxshilikni anglamaydi. Gachidir, ya'ni gacha so'zlayolmagandek yaxshi ishni so'zlayolmaydi. Ko'rdir, ya'ni ko'r bo'lib qolgandek to'g'ri yo'lni ko'rmaydi. Shunga ular gumrohlikdan qaytmaydi. Sura Baqara 18-oyat. Bu munofiqlar haqida kelgan oyatlardir. Alloh taolo kofirlar haqida mundaq deydi. Kofirlar haqni anglashdan gazdir, haqni so'zlashdan gachidir, haqni ko'rishdan ko'rdir. Ular vaz nasihatni tushunmaydi. Sura Baqara 171-oyatning bir qismi. Ya'ni ular hidoyatdan so'zlashdan gachidir, anglashdan gazdir va ko'rishdan ko'rdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Agar Alloh ularda biror yaxshilik bor deb bilsa edi, albatta ularga haqni anglatdi. Ularga anglatgan taqdirdimi, ular haqdan albatta yuz o'rgan holda bosh tortadi. Sura Anfal 23-oyat. Haqiqatan ko'zlarla ko'r bo'lmaydi, lekin ko'kraklardagi qalblar ko'r bo'ladi. Ya'ni haqiqiy ko'rlik ko'zning ko'rligi emas, dilning ko'rligidir. Ko'r odam ibrat olmaydi va tushunmaydi. Sura Haj 46-oyatning bir qismi. Kimki mehribon Allohni yod etishdan, ya'ni Qur'ondan yuz o'raydigan, biz uningga shaytonni musallat qilamiz. Shayton uni vasvas qiladi. Shayton uningga hamisha hamroh bo'ladi. Shak shubsizki shaytonlar ularni, ya'ni ozg'un kuffarlarni to'g'ri yo'ldan to'sadi. Ular bo'lsa o'zlarini to'g'ri yo'lda deb gumon qiladi. Sura Zuhruf 36-37-oyatlar. Ular go'yo hayvonga o'xshaydi, ya'ni haqni anglamaydigan va uni ko'rmaydigan, hidoyatni farqlantira olmaydigan kishilar xuddi o'zining mushu a'zolaridan mushu dunyoda qo'rsqini to'yg'izish uchunla yaratadigan uchun foydalangan hayvonlarga o'xshaydi.
Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: Kafirlarni hidoyatga da'vat qiluvchi xuddi ma'nisini tushunmay tavushini va nidoni anglaydigan chahar paylarni chaqirgan odamga o'xshaydi. Sura Baqara 171-oyatning bir qismi. Ya'ni ularning iymon etishga chaqirilgan chaqdagi misoli xuddi egisi chaqirsa, faqat egisining chaqirganini anglaydigan, lekin uning nima da'vat qilganini tushunolmaydigan hayvonlarning misoliga o'xshaydi. Şu Allah Taala bular haqida mundaq deydi: Hayvandanmı bettar gumrohdir. Ani shular g'afildir. Chunki hayvonlar boqquchining so'zini tushunmasimi, ularni egisi chaqiraversa, uning chaqirgani uchun kelib qilishi mumkin. Lekin kafirlar iymon etishga chaqirilsa kelmaydi. Hayvonlar o'zining yaratilishdagi vazifasini, o'zining tabiati bilan yoki uningga ko'ndirilgani bilan ado qiladi. Lekin kafirlar undaq emas. Kafir Allah Taolani bir deb bilishga va uningga ibodat qilishga yaratilgan edi. Lekin ular Allah Taolaga ishonmay shirik keltirdi. Şu insonlar ichidan kimki Allah Taolaga bo'ysunsa, u qiyomat kuni farishtalardan hurmatli bo'ladi. Kimki Allah Taolaga ishonmasa, hayvonlar uningdan yaxshiroq bo'ladi. Ular go'yo hayvonga o'xshaydi. Hayvondan battar gumrohdir. Ana shular g'afildir. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ның güzel isimleri var. Allah'ni şu güzel isimler bilen atanglar. Allah'ның isimlerini kelmez qo'llanganlarni terk etanglar. Ular ahirette qilmishlarining jazosini tartidi. Sura A'rof 180-oyat to'g'risida. Allah Taola'nın güzel isimleri to'g'risida. İmam Buxoriy ve Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Allah Taola'nın 99 güzel ismi var. Kimki onu yad elib, oş isimlarının sifatlarini özüde eminleştirse, o cennetke kirdi. Allah Taala taqdir, taqni yaxshi ko'rdi. Bu hadisni İmam Tirmizi rivoyat qilgan. Allah Taola'nın güzel isimleri bu 99 isim bilan cheklanib qolmaydi. Bunun dalili İmam Ahmad Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan Payg'ambar alayhissalomning tövendeki hadisidir. Birer kishiga g'am andisha va parishonlik yetganda u kishi: "Ey Allohim, men sening bandang bo'laman. Ya'ni sening ayol bandangning bolasidirman. Mening ko'kulam, chechim sening changalingdadir. Sening hukming menga yurgizilguchidir. Mening ustimdagi hukming adildir. Sening o'z-o'zingni atagan yoki kitoblaringda tushirgan va yoki sening mahluqotlaringning ichidan birariga bildirilgan yoki yinandagi g'ayb ilmlar qatorida o'zingga xos qilib elib qolgan barliq ismingning hurmati bilan Qur'on Karimni dilimning bahori, qalbimning nuri, parishonligimni yo'qotquchi va g'amlarimni ko'tarib o'tquchi qilishingni tilayman." desa, Allah Taala o kishining parishonligini, g'am andishisini ketkizib o'tadi. Uning o'rniga xushallik ato qiladi. Sahabeler: "Ey Allah'ın peygamberi, biz onu öğrenmeymizmi?" deganda Peygamber aleyhisselam shundoq: "Öğrenisizlar, bunu anlagan har qanday kishi öğrenish kerak" dedi. Allah'ның isimlerini kelmez qo'llanganlarni terk etanglar. Bu oyatning ma'nosida Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah Taola'nın isimlerini kelmez qo'llanganlar bo'lsa, Lat ismli butni Allah Taola'nın isimleri bilan chaqirganlardir. Bu oyatning ma'nosida Ibn Jurayj Mujahidning mundaq deganligini rivoyat qiladi. O kishilar bo'lsa, Lat degan butning ismi Allah Taola'nın, Allah degan ismdan, Uzza degan ismi Allah Taola'nın Aziz degan ismidan kelib chiqqan deb qaraydiganlardir. Bu oyatning ma'nosi haqida Qatada mundaq deydi: O kishilar bo'lsa, Allah Taola'nın ism sifatlarida Allah Taolaga shirik keltirdiganlardir. Bismillahirrahmanirrahim. Biz yaratgan ümmetler içinde haq yo'lga da'vat qiladigan va haqni ching turadigan bir ummat bor. Sura A'rof 181-oyat to'g'risida. Ummatlarning ichida so'zi va amaliyati bilan haqiqatda turadigan, haqni so'zlaydigan va haq tarafga chaqiradigan, haqiqat bo'yicha ish qiladigan va haqiqatda ching turib uning bilan hukm qiladigan ummat bor.
Oyatda bayon qilingan mushu ummatdan Muhammad alayhissalomning ummatining ko'zda tutilganligi haqida nurg'un asarlar keldi. Bu ummat haqida Imom Buxoriy va Muslim Muaviya ibn Abu Sufyon radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ummatimdan bir turkum kishilar toki qiyomatgacha haqiqat ustida bo'ladi. Ularni yordamchisiz qo'ygan va ularga qarshilik ko'rsatganlar ularga hech qanday ziyon yetkazolmaydi. Yana bir rivoyatda toki Alloh taolaning buyrug'i kelguncha ular shu haqiqat ustida bo'ladi. Va yana bir rivoyatda ular Shamda deb kelgan. Bizning Bismillahirrohmanirrohim. Bizning oyatlarimizni inkor qilganlarni to'ydirmasdan asta-asta halokatga yaqinlashtiramiz. Ularga muhlat beraman. Mening azobim haqiqatan qattiqdir. Sura A'rof 182-183 oyat to'g'risida. Bizning oyatlarimizni inkor qilganlarni to'ydirmasdan asta-asta halokatga yaqinlashtiraman. Ya'ni Alloh taolo ularga dunyoda rizq keladigan ishlarni va turmush yo'llarini ichib berdi. Shuning bilan ular o'zlarining shu yaxshi yashash holati bilan gullanib, o'zlarini haqiqat ustida ekanmiz deb qoladi. Bu vaqtda Alloh taolo mundoq deydi: Ular o'zlariga qilingan nasihatni unutgan chaqda ularga sinash uchun barobarlikning hamma ishlarini ichivetdik. Ular toki o'zlariga berilgan ne'matlardan xushal-xuram turganda ularni ushtumtut jazoladik. Ular hasrat qildi. Zulm qilgan qavmning yiltizlari qurtuldi. Ya'ni ular butunlay halok qilindi. Jimi hamd sana payg'ambarlariga yordam berib, kuffarlarni halok qilganligi uchun olamlarning Parvardigori Alloh xosdir. Sura An'am 44-45-oyatlar. Ularga muhlat beraman. Ya'ni ularning ashu yaxshi holatini uzartib beraman. Mening azobim haqiqatan qattiqdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular o'zining hamrohi, ya'ni Muhammad alayhissalomning majnun emasligini o'ylamamdi. U faqat oshkora ogohlantiruvchidir. Sura A'rof 184-oyat to'g'risida. Ular o'zining hamrohi, ya'ni Muhammad alayhissalomning majnun emasligini o'ylamamdi. Ya'ni bizning oyatlarimizni inkor qilgan ashu kafirlar o'zlarining hamrohi bo'lgan payg'ambar o'zlarining hamrohi bo'lgan Muhammad alayhissalomning ilishib qolgan emas, balki Alloh taolaning haqiqatiga chaqiriladigan haq payg'ambar ekanligini o'ylamamdi. U faqat oshkora ogohlantiruvchidir. Ya'ni uni ogohlantiruvchi ekanligini o'ylay oladigan, tushuna oladigan, aqli va dili bor kishilar uchun oshkoridir. Payg'ambar alayhissalomning ilishib qolgan emas ekanligi haqida Alloh taolo mundoq deydi: Sizlarning hamrohinglar, ya'ni Muhammad alayhissalom majnun emasdir. Sura Takvir 22-oyat. Aytqinki, men sizlarga bir ishni tavsiya qilaman. Sizlar xudolik uchun ikkidan yo birdan turinglar. Ya'ni Allohning roziligi uchun yig'ilib yoki yakka holda haqni tilanglar. Undan fikr yurgizinglar. Hamrohinglarda, ya'ni Muhammadda hech majnunlik yo'q. Faqat u qattiq azob nozil bo'lishdan ilgari sizlarga avatilgan bir ogohlantiruvchidir. Sura Saba 46-oyat. Ya'ni haqiqatan men sizlarning tarabbozlik va tarsolik qilmasdan faqatla xolis bir Alloh taolo uchun yig'ilib yoki yakka holda turishinglarni talab qilaman. Ondan fikr yurgizinglar. Sura Saba 46-oyatning bir qismi. Ya'ni Alloh tarafdan sizlarga payg'ambarlik vazifasi bilan kelgan mushu kishining ilishib qolgan yoki qolmaganligi haqida fikr yurgizinglar. Agar shunday qilsanglar, sizlarga uni haqiqatan Alloh taolo tarafidan avatilgan rost payg'ambar ekanligi oshkor bo'ladi. Qatada ibn Daama mundoq deydi: Payg'ambar alayhissalom bizga o'zining Safa teg'iga chiqib, "Ey palonchining bolalari, ey pokonchining bolalari" deb Qurayshlarni ayrim-ayrim ismi bilan chaqirib, ularni Alloh taolaning qattiq azobidan va ularga Alloh taolaning mushkulliklarini silib qo'yishdan ogohlantirganligini, ondan Qurayshlarning ichidan birining sizlarning bu hamrohinglar haqiqatan hatto tong otqucha jar soldigan ilishib qolgan odamdir deganda
Allah Taala'nın ular özünün hamrohi, ya'ni Muhammad alayhissalomning Majnun emasligini o'ylamamdi. U faqat oshkora ogohlantiruvchidir degan oyatni nazil qilganligini bayon qilib berdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular osmonlarning va zaminning saltanati ustida, Allohning yaratgan mahluqotlari ustida, o'zlarining ajali yaqinlashadiganligining mumkinligi ustida fikr yurgizmamdi. Ular kalamulloh ekanligi shuncha ro'shan bo'lgan Qur'ondan boshqa yana qaysi so'zga ishonadi? Sura A'rof 185-oyat to'g'risida. Ya'ni bizning oyatlarimizda inkor qilgan ashu kofirlar Alloh taolaning osmon zaminda va u ikkisining oralig'ida yaratgan mahluqotlaridagi igdorchiligiga va uning hukmronligiga qaramamdi. Bu haqda fikr yurgizib va undan ibrat olib, mushularning hammasining hech qanday bir tengdishi va o'xshi bo'lmagan ibodat qilish va ishonishning undan boshqasiga loyiq bo'lmaydigan bir zotning ishi ekanligini tushunmamdi. Onunğa iman etmamdi va uning payg'ambariga ishonmamdi. Alloh taologa bo'ysunishga qaytib va uningga sherik qilib olgan sheriklardan, butlardan o'zini tortmamdi. O'zlarining ajallarining yaqinlashib, kofir peti o'lib ketib, Alloh taoloning qattiq azobiga duchor bo'lib qilishidan saqlanmamdi. Ular kalamulloh ekanligi shuncha ro'shan bo'lgan Qur'ondan boshqa yana qaysi so'zga ishonadi? Ya'ni ular Muhammad alayhissalomning Alloh taolaning kitoblarining oyatlarida ularga ilib kelgan ogohlantirishlari, qo'rqitishlariga ishonmasa, ya'ni Alloh taolo tarafidan ilib kelgan mushu so'zga ishonmasa, qaysi qo'rqitish va ogohlantirishga ishonadi? Bismillahirrohmanirrohim. Alloh ozdirgan kishini hidoyat qilg'uchi bo'lmaydi. Alloh ularni gumrohliklarida qo'yib beradiki, ular tangirqab yuriydi. Sura A'rof 186-oyat to'g'risida. Ya'ni ozg'unlik kimga yezilib ketsa, u kishi o'zi haqida har qancha fikr yurgizsa-mu, uni hech kim to'g'ri yo'lga boshlay olmaydi. Chunki uning fikr yurgizganligi uningga hech qanday foyda olib kelmaydi. Alloh taolo bu haqda mundaq deydi: Alloh bir kimning gumrohligini iroda qiladi ekan, uning uchun Allohga qarshi qo'lingdan hech ish kelmaydi. Ya'ni hech odam uningdan gumrohlikni dafi qilishga qodir bo'la olmaydi. Aytqinki, osmonlardagi va zamindagi narsalarni kuzatinglar. Mo'jizlar va ogohlantiruvchilarning, ya'ni payg'ambarlarning iymon etmaydigan qavmga foydasi bo'lmaydi. Sura Yunus 101-oyat to'g'ri. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, ular sendan qiyomatning qachon bo'lganligini so'raydi. Ularga aytqinki, uning qachon bo'lganligini faqat Parvardigorim Alloh biladi. Uni faqat o'zi belgilagan vaqtda maydonga chiqardi. Qiyomat osmonlarning va zaminning ahliga og'ir voqeadir. U sizlarga tuyuqsiz keladi. Go'yo sen qiyomat bilan nihoyatda tanishdek. Uni sendan so'rashidi. Aytqinki, uning vaqtini faqat Alloh biladi. Lekin kishilarning to'lisi uning vaqtining maxfiy bo'lishiga sababni bilmaydi. Sura A'rof 187-oyat to'g'risida. Qiyomat va uning alomatlari to'g'risida. Ey Muhammad, ular sendan qiyomatning qachon bo'lganligini so'raydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: kishilar sendan qiyomatning vaqtini so'raydi. Sura Ahzob 63-oyatning bir qismi. Bu oyat Qurayshliklar haqida tushgan degan ko'z qarash bor va bir turkum yahudiylar haqida tushgan degan ko'z qarashmi bor. Oldingi ko'z qarash to'g'riroqdir. Chunki bu oyat Makkada tushgan. Qurayshliklar qiyomatning bo'lishini yiroq chaqlab va uning bo'lishini inkor qilib, qiyomat vaqtini so'rashadi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: ular agar rostchil bo'lsanglar, bu va'da qachon ishga oshadi deydi. Sura Yasin 48-oyat. Qiyomatga ishonmaydiganlar uning bo'lishini oldiritadi. Uningga ishonadiganlar bo'lsa qiyomatdan qo'rqadi. Qiyomatni haq deb biladi. Bilinglarki, qiyomat to'g'riliq mujodala qiladiganlar albatta cho'nqur gumrohlikdadir. Sura Shura 18-oyat. Ey Muhammad, ular sendan qiyomatning qachon bo'lganligini so'raydi.
Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talha ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ular sendan qiyomatning o'zining bo'ladigan vaqtiga qachon yetadiganligini so'rashdi. Ya'ni qiyomat vaqtining boshlanishi bo'lgan bu dunyoning oxiri va qiyomatning boshlanishi o'rni qachon qayerda bo'ladi? Aytqanki, uning qachon bo'ladiganligini faqat Parvardigorim Alloh biladi. Uni faqat o'zi belgilagan vaqtda maydonga chiqardi. Ya'ni Alloh taolo payg'ambarini uningdan qiyomatning qachon bo'ladiganligini so'ralganda u to'g'risidagi ilmning faqat Alloh taologa xos ekanligi bilan javob berishga buyurdi. Chunki Alloh taolo qiyomatni uning maydonga kirish vaqti bo'lgandala ondan maydonga chiqardi. Ya'ni Alloh taolo qiyomatning ishini va uning qachon bo'ladiganligini nihoyat obdan biladi. Uni Alloh taolodan boshqa hech kim bilmaydi. Qiyomat osmonlarning va zaminning ahliga ig'ir voqeadir. Bu oyatning ma'nosi haqida Abdurazzoq Muammardan Qatadaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Osmon zamin ahliga qiyomat haqidagi bilimlarni bilish ig'ir keldi. Haqiqatan ular uni bilmaydi. Muammar Hasanning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat bo'lganda u osmon va zamin ahliga ig'ir keladi. Ya'ni ular uchun cho'ng bir ish hisoblandi. Bu oyatning haqida Zakhok ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolaning har qanday bir maxluqotiga qiyomat kuni bir kelgulik bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Jurayj mundoq dedi. Qiyomat bo'lganda osmon yeriladi, yulduzlar to'kiladi, quyoshning nuri uchadi va uningdan boshqa Alloh taolo xabar bergan ishlar bo'ladi. Mana bular qiyomatning ig'irchiliklaridir. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi mundoq deydi. Qiyomatning qachon bo'lganligini bilish osmon zamin ahliga yo'shirin bo'ldi. Agar bo'lgan vaqt yetsimi, uning qachon bo'lganligini Alloh taoloning yaqin farishtalari payg'ambarlari bilmaydi. U sizlarga tuyuqsiz keladi. Ya'ni qiyomatning bo'lishi sizlarga tuyuqsiz bo'ladi. U sizlar undan bexud chig'inglarda keladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Qatada mundoq deydi. Alloh taolo qiyomatni u sizlarga tuyuqsiz keladi deb hukm qildi. Payg'ambar alayhissalom bizga tuvandikidek bayon qilib berdi. Qiyomat kishilarning ustiga bir kishi o'zining ko'lchikini o'ngshayotgan chaqda, bir kishi ulug'ini sug'urayotgan chaqda, bir kishi sotilgan melni bozorda sotib, parasini bir pasaytib, bir ko'tarib turgan chaqda keladi. Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat hatto quyosh o'zining o'ltirgan yeridan chiqmoqchi bo'lmaydi. Quyosh o'zi o'ltirgan yerdan chiqib, uni kishilar ko'rganda, ularning hammasi iymon etadi. Bu burun iymon etib boqmagan yoki iymon etib yaxshi amal qilmaganlarning aytgan iymoni foyda bermaydigan bir vaqtdir. Qiyomat ikki kishi raxtlarini yeyishib turganida bo'ladi. Ular raxtlarini setishqimi yoki yig'ishtirib olishqimi ulgurolmaydi. Qiyomat bir kishi to'gisini sig'ib, sutini ilib qaytgan vaqtida bo'ladi. O kishi hatto u sutdan ichishga ulgurolmaydi. Qiyomat bir kishi ko'lchikini o'ngshayotganda bo'ladi. O kishi ko'lchikidan suv ichishga ulgurolmaydi. Qiyomat bir kishi tomoqini eg'ziga yaqin ilib kelganda bo'ladi. O kishi hatto u tomoqini eg'ziga silib yeyishga ulgurolmaydi. Go'yo sen qiyomat bilan nihoyat tonishdek, uni sendan so'rashidi. Bu oyatning ma'nosi haqida Avfi ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Xuddi sen bilan ularning oraliqida do'stlik bordek. Sen ularning do'stidek qiyomatni sendan so'rashidi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundoq deydi. Kishilar payg'ambar alayhissalomdan qiyomat haqida xuddi Muhammad alayhissalom ularning bu haqidagi savoldan mamnun bo'lgandek so'ragan edi. Shuning bilan Alloh taolo Muhammad alayhissalomga qiyomat haqidagi bilimning faqatla o'ziga xos qilinganligi, uni yaqin farishtalarga va payg'ambarlarga bildirmaydiganligini vahiy qildi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Nujayh va boshqa mujohidning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Xuddi sen qiyomat haqida savolni ko'p so'rab, uning vaqtini bilib olgan kishidek ular sendan savol so'rashidi. Bu rivoyat mujohiddan qilindi deb qaralgan. Rivoyatlar ichidagi eng to'g'ri rivoyatdir.
Aytqinki, uning vaqtini faqat Alloh biladi. Lekin kishilarning to'lisi uning vaqtining maxfiy bo'lishidagi sababni bilmaydi. Shunga Jibril alayhissalom kishilarga ularning dinini o'rgatish uchun bir yeziliq arabning surtida kelganda, payg'ambar alayhissalomning oldida haqiqatni bilish uchun savol so'rab kelgan kishidek o'ltirib, payg'ambar alayhissalomdan islom, iymon va ihson haqidagi savollarni so'rab bo'lgandan keyin qiyomat qachon bo'ladi deydi. Payg'ambar alayhissalom uningga qiyomat haqida so'ralg'uchidan bilimli kerak emas. Ya'ni men qiyomatning qachon bo'lganligini sendan bekrak bilmayman. Qiyomatning qachon bo'lganligini bir kishi, ya'ni bir kishidan ortiq bilmaydi. Ya'ni hech kim bilmaydi deb javob berib, orqadan qiyomatning bo'lgan vaqti to'g'risidagi bilim haqiqatan Allohning dargohidadir. Sura Luqman 34-oyat degan oyatni o'qidi. Yana bir rivoyatda Jibril alayhissalom payg'ambar alayhissalomdan qiyomatning alomatlarini so'raydi. Payg'ambar alayhissalom Jibril alayhissalomga qiyomatning alomatlarini bayon qilib berib, u alomatlar faqat Alloh taolo biladigan 5 ishdandir deb yuqoridagi oyatni o'qidi. Deyilgan. Jibril alayhissalom o'ziga berilgan har bir javobga rost deding deydi. Sahobalar o'zining so'ragan savolining javobini tasdiqlagan bu so'rg'ichiga hayron qoladi. U qaytib ketgandan keyin payg'ambar alayhissalom, "U Jibrildir. U sizlarga dinlarni o'rgatib qo'yish uchun keldi" dedi. Yana bir rivoyatda payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: "Jibril hozirgi suratidan boshqa suratlarda kelganida men uni tanib olgan bo'ldim." Imom Muslimning Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sahrolik arablar payg'ambar alayhissalomning qishig'i kelganda payg'ambar alayhissalomdan savol so'rab, qiyomat qachon bo'ladi dedi. Payg'ambar alayhissalom ularning ichidagi yeshi eng kichik biriga qarab, agar u hayotli bo'lsa, uningga qirliq yetmay turibla qiyomat sizlarning ustinglarga keladi dedi. Ya'ni payg'ambar alayhissalomning qiyomat bo'ladi degan so'zidan ularning oxiratda o'lgan kishilarning qiyomatgacha ruhlari to'planib turadigan yerga ilib boradigan o'limni ko'zda tutilgandir. Imom Muslim Anas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishi payg'ambar alayhissalomdan qiyomat haqida savol so'radi. Payg'ambar alayhissalom agar mushu yosh bola yashab qolsa, uningga qirliq yetishdan burun qiyomat bo'lishi mumkin dedi. Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhuma mundaq deb rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhissalom vafot bo'lishidan ilgari uning sizlar mendan qiyomat haqida savol so'raysizlar. Uning vaqtini faqat Alloh taolo biladi. Allohning nomi bilan qasamki, bugun yer yuzida hayot turgan har bir jonliqqa 100 yil keladi deganligini angladim. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qildi. Imom Buxoriy va Muslim Ibn Umar radhiyallohu anhumaning shuningdek deganligini rivoyat qiladi. Ibn Umar mundaq dedi: Payg'ambar alayhissalomning bu so'zidan payg'ambar alayhissalom yashagan asrning qiyomat bo'lmasdan o'tib ketadiganligini ko'zda tutgandir. Imom Ahmad Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Masjid Haramdan Masjid Aqsoga elib kelingan kechida Ibrohim, Musa va Isa bilan uchrashdim. Ular qiyomatning ishlari haqida so'zlashdi. Ular bu vaqtda Ibrohim alayhissalomning bir narsa deyishini so'radi. Ibrohim alayhissalom menda qiyomat haqida hech qanday bilim yo'q dedi. Ondan ular Musa alayhissalomning bir narsa deyishini so'radi. Musa alayhissalom menda qiyomat haqida hech qanday bilim yo'q dedi. Shuning bilan ular Isa alayhissalomning bir narsa deyishini so'radi. Isa alayhissalom bilib qo'yinglarki, qiyomatning qachon bo'lganligini Alloh taoladan boshqa hech kim bilmaydi. Menga Parvardigorimning bildirishicha Dajjal chiqadi. U chaqda men bilan 2 dona qilich bo'ladi. Dajjal meni ko'rish bilan xuddi qo'g'ishim erigandek erib ketadi. Dajjal meni ko'rganda Alloh taolo uni halok qiladi. Hatto daraxt va toshlar, "Ey musulmon, mening orqamda kofir bor, kelib uni o'ltirgan" deydi. Alloh taolo kofirni halok qiladi. Oldin kishilarni o'z shaharlariga va yurtlariga qaytishidi. Bu chaqda Yajuj Majuj chiqib, har bir to'piliklardan oldirib kelishidi. Ondan kishilarning yurt shaharlariga besib keladi. Yajuj Majuj qandaqliki bir narsa endi o'ssa, uni yo'q qiladi. Ular suv bari biror joydan o'tib qolsa, uni butunlay ichib to'kitadi. Kishilar mening qishimga kelib, ular ustidan shikoyat qilishadi. Men Alloh taologa ularning zina duo qilaman. Alloh taolo ularning hammasini o'ltirib yo'qtidi. Yer yuzida ularning o'likining sesqidan turib ketadi.
Ondan Alloh taolo yomg'ir yog'dirdi. Yomg'ir ularning jasadlarini eqitib olib dengizga tashlaydi dedi. İmam Ahmad mundaq deb rivoyat qiladi. Yazid ibn Harun ondan tog'lar kukum talqon qilinib, zaminlar xuddi teri so'zilgandek so'ziladi. Da yuqorqi hadisga qaytib, Isa alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Manga Parvardigorimning bildirishicha, ishlar shundoq bo'lganda, qiyomat xuddi qo'rsoq ko'tarib tug'ish vaqti to'shib qolgan, lekin kecha va kunduzning qaysi vaqtda tug'ilganligini oilasidagilar bilolmay turayotgan ayolga o'xshash bo'lib qoladi. Bu hadisni Ibn Majah shundoq rivoyat qilgan. Yuqorqi payg'ambarlar bo'lsa, payg'ambarlar ishidagi katta irodali payg'ambarlardir. Lekin ulardanmi qiyomat haqida ilm yo'q. Ular faqat bu ish to'g'riliq Isa alayhissalomning bir narsa deyishini so'radi. Isa alayhissalom faqat qiyomatning alomatlari to'g'riliq o'ziga bildirilganini so'zladi. Chunki Isa alayhissalom bu ummatning oxirida Muhammad alayhissalomning shariat hukmlarini o'rinlash uchun osmondan tushdi va Dajjalni o'ldirdi. Alloh taolo uning duosini ijobat qilib, Yajuj va Majujni yo'qotdi. Shunga u Alloh taolo o'ziga bildirgan ishlardan xabar berdi. Imom Ahmad Huzayfa radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom qiyomat to'g'risida so'ralganda mundaq dedi: "Uning vaqtini faqat Parvardigorim biladi. Uni faqat o'zi belgilagan vaqtida maydonga chiqardi. Lekin men sizlarga qiyomatning alomatlari va uning oldida bo'lgan ba'zi ishlardan xabar beray. Qiyomatdan ilgari cho'ng bir fitna va umumyuzlik bir qirg'inchilik bo'ladi. Kishilar orasida bilmaydigan bo'lishdek bir odat shakllanib qoladi. Bir odam yana bir odamni tanimag'ili tasli qoladi." Tarix ibn Shahab mundaq deb rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom qiyomat haqida so'zlab turganda, "Ey Muhammad, ular sendan qiyomatning qachon bo'lganligini so'raydi. Aytqinki, uning qachon bo'lganligini faqat Parvardigorim Alloh biladi. Uni faqat o'zi belgilagan vaqtda maydonga chiqardi. Qiyomat osmonlarning va zaminning ahliga ig'ir vaqadir. U sizlarga tuyuqsiz keladi. Go'yo sen qiyomat bilan nihoyat tanishdek, uni sendan so'rashdi. Aytqinki, uning vaqtini faqat Alloh biladi. Lekin kishilarning to'lisi uning vaqtining maxfiy bo'lishidagi sababni bilmaydi" degan oyat tushdi. Bu hadisni Nasa'iy rivoyat qilgan. İmam Buxoriy Anas va Sahil ibn Said radhiyallohu anhumadan savotsiz payg'ambarlarning kattasi, ularning tuganchisi, rahmat tavba ilib kelguchi, jang qilguchi, eng oxirgi agashtirguchi, kishilarning hammasi uning turgan yeriga to'plangan payg'ambar alayhissalom mening payg'ambar qilib avatliginim bilan qiyomatning orliqidagi mushunga o'xshash deb uning ko'rsatkich barmoqi bilan o'ttir barmoqini juplab ko'rsatganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo Payg'ambar alayhissalomdan qiyomat haqida savol so'rg'uvchilarning hammasiga bu vaqtga ilmni aytqinki, uning vaqtini faqat Alloh biladi. Lekin kishilarning to'lisi uning vaqtining maxfiy bo'lishining sababini bilmaydi deb Alloh taolaning o'ziga qaytarishga buyurgan bo'lsa-mu, lekin payg'ambar alayhissalom bizga qiyomatning ba'zi alomatlarini yuqorqidek bayon qilib berdi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah xohlagan ekan o'zimga foyda yetkazish, ziyonni o'zimdan dafiy qilish qo'limdan kelmaydi. Qiyomatning qachon bo'lishini qandoqmi bilay? Agar men g'aybni bildigan bo'lsam, dunyo manfaatlaridan nurg'un manfaat hosil qilgan bo'lardim. Ziyon zahmatga uchramagan bo'lardim. Lekin men g'aybni bilmayman. Shunga menga taqdir qilingan yaxshi yomonlik yetib turdi. Men faqat iymon etilgan qavm uchun ogohlantiruvchi va xushxabar beruvchi qilib avatilgan payg'ambarman. Sura A'rof 188-oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomning g'aybni bilmaydiganligi, hatto o'ziga foyda ziyon yetkazishga ega bo'la olmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda payg'ambar alayhissalomning hamma ishlarini Allohga topshirishiga va o'zining kelgusiga oid g'ayblarni bilmaydiganligidan va g'ayblardan faqat Alloh taolo bildirgandan boshqa hech bir g'aybni bilmaydiganligidan xabar berishga buyurdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Allah g'aybni bilguchidir. O'zining g'aybidan hech bir odamni xabardor qilmaydi. Faqat Alloh o'zi mamnun bo'lgan payg'ambarga ba'zi g'aybni bildirdi. Uning oldiga va orqasiga kuzatchi farishta silib qo'ydi. Sura Jin 26-27 oyatlar.
Agar men g'aybni bildigan bo'lsam, dunyo manfaatlaridan nurg'un manfaatni hosil qilgan bo'lardim. Ziyon zahmatga uchirmagan bo'lardim. Lekin men g'aybni bilmayman. Shunga menga taqdir qilingan yaxshi yomonlik yetib turdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Zakhok ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men o'zimga ko'plagan mol dunyo to'plagan bo'lardim. Ibn Abbosdan qilingan yana bir rivoyatda men foyda olmaydigan bir narsani ilib, uningdan foyda chiqadigan bir vaqtda setishni biletdim deyilgan. Ziyon zahmatga uchirmagan bo'lardim. Ya'ni yo'qsil bo'lib qolmaydim. İbn Jarir mundaq dedi. Ba'zi olimlar bu oyatning ma'nosi, agar men g'aybni bildigan bo'lsam, albatta ocharchilik yiliga to'qchilik yilidan qimmatchilik vaqtiga arzonchilik vaqtidan tayyorlik qilardim deganlikdir deydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam mundaq deydi. Menga biror yomonlikning yetishidan burun men uningdan saqlangan bo'lardim. Ondan payg'ambar alayhissalom o'zining Alloh taolo tarafidan avatilgan kishilarni Alloh taoloning azobidan ogohlantiruvchi va mu'minlarga jannat bilan xush xabar beruvchi ekanligidan xabar berdi. Bu to'g'risida Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Ey Muhammad, taqvodorlarga xush xabar berishing va sarkash qavmni ogohlantirishing uchun biz Qur'onni sening tiling bilan tushunishli qilib nozil qildik." Sura Maryam 97-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. O sizlarni bir jondan, ya'ni Adam alayhissalomdan yaratdi. Adam alayhissalomning unisi ilpat elishi uchun xotinini, ya'ni Havvoni uning o'z jinsidan yaratdi. Xotini bilan yaqinchilik qilgandan keyin xotini yenikkina qo'rsoq ko'tarib, eg'ir bo'y yurdi. U bolaning qo'rsoqda o'sib cho'ngishi bilan eg'irlashgandan keyin xotin ikkalan Parvardigori Allohga, agar bizga a'zolar bijirim farzand ato qilsang, ne'matingga albatta shukr qiluvchilardan bo'lamiz deb duo qildi. Allah ularga bejirim o'g'il farzand ato qilgan edi. Ularning avlodi Allohga sherik keltirib, butlarga cho'qindi. Allah ularning sherik keltirgan ma'budlaridan pokdir. Sura A'rof 189-190 oyat to'g'risida. Barliq insonlarning Adam alayhissalomning bolalari ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu yerda o'zining barliq insonlarni Adam alayhissalomdan va uning ayoli bo'lgan Havvoni uningdan yaratganligiga, insonlarning o ikkisidan ko'payganligiga ishorat qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Ey insonlar, sizlarni biz haqiqatan bir bir ayoldan, Adam bilan Havvodan iborat bir ota, bir onadan yaratdik. O'z ara tanishishinglar uchun sizlarni nurg'un millat va urug' qildik. Haqiqatan eng taqvodor bo'lganlaringlar Allohning dargohida eng hurmatli bo'lganlaringlardir." Ya'ni eng hurmatli hisoblanasizlar. Ya'ni kishilarning bir-biridan ortiq bo'lishi nasab bilan emas, taqvodorlik bilan bo'ladi. Sura Hujurat 13-oyatning bir qismi. Ey insonlar, sizlarni bir insondan, ya'ni Adam alayhissalomdan yaratgan, shu insondan, ya'ni o'z jinsidan uning juftini, ya'ni Havvoni yaratgan va ulardan, ya'ni Adam bilan Havvodan nurg'un ayollarni yaratgan. Parvardigoringlardan qo'rqinglar. Sura Nisa 1-oyatning bir qismi. O sizlarni bir jondan, ya'ni Adam alayhissalomdan yaratdi. Adam alayhissalomning unisi ulpat elish uchun xotinini, ya'ni Havvoni uning o'z jinsidan yaratdi. Alloh taolo erlarning ayollar orqali ko'ngli xush qilib, do'stonalik yetkazishi uchun ayollarni o'z jinsidan yaratganligi haqida mundaq dedi: "Ayollar bilan unisi ulpat elishinglar uchun Allohning ularni sizlarning o'z tipinglardan yaratganligi, oranglarda, ya'ni xotin orasida mehr muhabbat o'rnatganligi, Allohning kamoliy qudratini ko'rsatadigan alomatlardandir." Sura Rum 21-oyatning bir qismi. Har qanday bir ikki jinslik mahluqotlarning aralığında bir jup ayolning aralığındaki do'stlikdan kuchli do'stlik bo'lmaydi. Shunga Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: "Sehrgarlar o'zlarining hiyla mikrlar bilan xotinning aralığını ayiritishi mumkin" dedi. Xotini bilan yaqinchilik qilgandan keyin xotini yenikkina qo'rsoq ko'tarib, eg'ir bo'y yurdi. Bu qo'rsoq ko'tarishning dastlabki vaqtlaridir. Ayol kishi bu vaqtda hech qanday og'riq tortmaydi. U faqat bir tomchi suv, ondan quyuq qon, ondan bir tishlam kelgida go'sht holatidagi mezgilidir. Eg'ir bo'y yurdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Qatada uning qo'rsoq ko'targanlik keyin oshkor bo'ldi dedi. Ibn Jarir mundaq deydi: "U ayol spermini qo'rsoqida ko'tarib yurdi.
Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. U ayol spermini qo'rsqida ko'tarib yurganda o'zining qo'rsoq ko'targan yoki ko'tarmaganligidan shaklanib yurdi. U balaning qo'rsoqda o'sib cho'ngish bilan ig'irlashgandan keyin, ya'ni u ayol qo'rsoq ko'targanlik sababi bilan ig'irlashdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi mundaq deydi. Qo'rsqidagi balasi cho'ngishga boshladi. Er-xotin ikkalan Parvardigori Allohga agar bizga a'zolar bejirim farzand ato qilsang, ne'matingga albatta shukr qiluvchilardan bo'lamiz deb duo qildi. Bu haqda Zakhok ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Er-xotin ikkisi qo'rsoqdagi narsaning hayvon bo'lib qolishidan qo'rqib shundoq duo qildi. Shuningdek Abu Buxtari va Abu Malik u ikkisi qo'rsoqdagi narsaning inson bo'lmay qolishidan qo'rqib shundoq duo qildi deydi. Hasan Basri mundaq deydi. Er-xotin ikkisi Parvardigoriga agar bizga o'g'il bersang, ne'matingga albatta shukr qiluvchilardan bo'lamiz deb duo qildi. Allah ularga bejirim o'g'il farzand ato qilgan edi. Ularning avlodi Alloh sherik keltirib, butlarga cho'qindi. Alloh ularning sherik keltirgan ma'budlaridan pokdir. Bu yerda Ibn Jarir Hasan Basrining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah Taolaga sherik keltirib, butlarga cho'qinish Adam alayhissalomda ko'rilmagan ish bo'lib, undan keyingi zamonlarda ba'zi bir millat ichida paydo bo'lgandir. Bu oyatning ma'nosi haqida Qatada Hasanning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah Taolaga sherik keltirib, butqa cho'qingan kishilar Yahudi va xristianlardir. Allah Taolo ularga farzand ato qilsa, ular farzandlarini Yahudi va xristian qilib tarbiyalagandir. Bu mushu oyatga berilgan ma'nolar ichida eng yaxshi ma'nodir. Bu oyatning uslubidan qaraganda, yuqorida duo qilgan er-xotin Adam alayhissalom bilan Havva onamiz bo'lmasdan, balki Adam alayhissalomning avlodlaridan bo'lgan keyingi davrlardagi mushriklardan ekanligini ko'rishga bo'ladi. Bu oyatning oldidagi oyatlarda Alloh taolo Adamni va uningdan Havvoni yaratganligini bayon qilib kelib, oxirida duosi bo'yicha farzand ato qilgan er-xotinning Alloh taologa sherik keltirib, butlarga cho'qinganligini bayon qilishga o'tishi Qur'on Karimning xosligidagi umumiylikqa o'tib bayon qilish usulidir. Qur'onda bunday usulda bayon qilingan oyatlar nihoyat ko'pdir. Bismillahirrohmanirrohim. O'zlari yaratilgan, hech narsani yaratolmaydigan narsalarni, ya'ni butlarni Allohga sherik keltiramdi. U narsalar cho'qing'ichilariga yordam berolmaydi. O'zlariga yordam berolmaydi. Ularni to'g'ri yo'lga chaqirsang, ular sizlarga ergashmaydi. Mayli ularni da'vat qilinglar yoki jim turinglar, bu ular uchun baribir o'xshash. Ya'ni sizlar qaysi holat bo'lmanglar, ular sizlarning da'vatinglarga javob qaytarishga qodir emasdir. Sizlar Allohni qo'yib ibodat qilgan butlar sizlarga o'xshash maxluqlardir. Ularni iloh degan da'voyinglarda rasul bo'lsanglar, ularga duo qilib beqinglar. Duoyinglarni ijobat qilib boqsin. Ular, ya'ni butlarning mangadigan putlari bormi? Yoki tutadigan qo'llari bormi? Yoki ko'radigan ko'zlari bormi? Va yoki anglaydigan quloqlari bormi? Muhammad ularga aytqinki, sheriklaringlarni, ya'ni butlaringlarni men qarshi chaqiranglar. Ondan qo'linglardan kelishcha men ziyonkashlik qilinglar. Ozroqmi muhlat bermanglar. Men Allohga yo'langanligim uchun sizlarga parvo qilmayman. Haqiqatan kitobni, ya'ni Qur'onni nozil qilgan Alloh mening egamdir. U yaxshilarga igdorchilik qiladi. Sizlarning Allohni qo'yib ibodat qiladigan butlaringlar sizlarga yordam bera olmaydi. O'zlariga yordam berolmaydi. Agar ularni hidoyatga da'vat qilsanglar, ular hidoyat topmoq tugul da'vatini anglamaydi. Ular sana qarab turgandek ko'rinsimi, lekin ular ko'rmaydi. Sura A'rof 191, 192, 193, 194, 195, 196, 197, 198 oyat to'g'risida. Mushriklarning ilohlarining hech nimani yaratolmaydiganligi, hech qanday yordam berolmaydiganligi va hech narsaga ega emasligi to'g'risida. Alloh taolo bu yerda Alloh taologa qo'shib, Alloh taolaning o'xshashlari deb qaragan narsalarga va butlarga ibodat qilgan mushriklarni ayblaydi. Ularning hammasi Alloh taolaning maxluqotlaridandir va yasalgan narsalardandir. Ular hech qanday bir narsaga ega emas, biror foydami ilib kelolmaydi va ziyonmi yetkazolmaydi. U ko'rilmaydi. Ham o'ziga ibodat qiluvchilarga biror ishda yordam berolmaydi.
Chunki ular hech qanday harakat qila olmaydigan, anglay olmaydigan va ko'ra olmaydigan jonsiz narsalardir. U narsalarga ibodat qiluvchilar anglash, ko'rish va tutish jihatlaridagi iqtidori bilan o'zlari ibodat qilgan u narsalardan ortiqchiliklarga egidir. O'zlari yaratilgan hech narsani yarata olmaydigan narsalarni, ya'ni butlarni Allohga sherik keltiramdi. Ya'ni bir narsani yarata olmaydigan narsalarni Alloh taologa sherik qilamsizlar. Bu oyatning ma'nosi tuvandagi oyatning ma'nosiga o'xshashdir. Ey insonlar, ya'ni mushriklar jamoasi bir misol keltiriladi. Uning quloq silinglar. Shubhisizki sizlar Allohni qo'yib cho'qinayotgan butlarning hammasi yig'ilgan taqdirdami bir chivinni yarata olmaydi. Aqli bor odam qandoqmi mushundoq butlarni ma'bud qilib olib, ularga cho'qinadi. Chivin ularning badanidan bir narsani, ya'ni butqa surkab qo'yilgan xushburoq bir narsani ilib qassa, u chivindan tortib ola olmaydi. Butmu va uningga cho'qing'ichimi ajizdir. Ular arzimas butlarni Allohga sherik qilib olib, Allohning tegishli ravishda ulug'lashmadi. Shubhisizki, Alloh haqiqatan kuchlidir, g'olibdir. Sura Haj 73-74-oyat. Alloh taolo bu oyatlarda mushriklar cho'qingan barliq ilohlar bilan bir yerga yig'ilsa-mo, bir chivinni yarata olmaydiganligidir. Balki chivin u ilohlarning oldiga nazar o'rnida qo'yilgan narsalardan kichikkin bir narsani ilib kessa, u ilohlarning u narsani chivindan qaytirib ilib olmaydiganligidan xabar berib, ularning holi shunchalik bichora tursa, ulardan rizq, yordam talab qilish uchun ular qandoqmi ibodat qilinishga loyiq bo'lsin dedi. O'zlari yaratilgan hech narsani yarata olmaydigan narsalarni, ya'ni butlarni Allohga sherik keltiramdi. Ya'ni balki ular Ibrohim alayhissalom Ibrohim aytdi: "O'zinglar o'yib yasagan butlarga cho'qinamsizlar." Sura Saffat 95-oyat. Deganidek, kishilar tarafidan o'yib yasalgan butlardir. U narsalar cho'qing'ichilariga yordam bera olmaydi, o'zlariga yordam bera olmaydi. Ya'ni Alloh taolaning Ibrohim asta ularning butlarining hiniq berib, masxir qilish yuzidan bu tomoqdan yemamsizlar, nemishqa gap qilmaysizlar dedi. Sura Saffat 91-oyatdan 93-oyatgacha. degan oyatlarida Ibrohim alayhissalomning butlarni pachoqlayotganligi bayon qilingandek, bir kishi butlarga arziyat bermoqchi bo'lsa, u butlar o'zlarini qo'g'dab qola olmaydi. Muaz ibn Amir ibn Jumah va Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhumalarmo Ibrohim alayhissalomda qilgan. Bu ikkisi payg'ambar alayhissalom Madinaga kelgandan keyin iymon etgan yosh yigitlar edi. O ikkisi kechada mushriklarning butlariga hujum qildi. Ular qavmlarining butlarining bu holga qarab ibrat elib, o'yinni beqish uchun butlarni sundirib parchalab, o'tin o'rnida qolish uchun tul ayollarga akilib berdi. Amir ibn Aslida o'z qavmining boshlig'i bo'lib, uning kunida pokizlab atir surib ibodat qilib turadigan bir buti bor edi. U kechsa shu butdan yana kelib, u butni bosh tarafini pastga, oyoq tarafini osmonga qilib, uningga nijosatlarni surib qo'yib ketadi. Keyin Amir ibn Jumuh kelib, o'zining bu butqa qilgan ishlariga qarab, ondan uni qayta yuvib tarab atirlarni surib, u butning qishiga bir dona qilichni qo'yib, u butqa: "Sen bu qilich bilan o'zingni qo'g'digan" deb ketib qoladi. Ondan u hamrohi bilan kechisi kelib, u butqa burun qilgan ishlarni qiladi. Atsa Amir ibn Jumuh yolg'iz kelib, u butni qayta yuvib tozalab atirib qo'yadi. Bir qatim u ikkalan bu butni bir o'lik itning yiniga ilib kelib qo'ydi. Butni arg'amchiga bog'lab quduqqa tashlaydi. Ondan Amir ibn Jumuh kelib, o'zining bir xato dinda ekanligini to'nib yetib, u butning holiga qarab bundoq she'r o'qidi: "Allohning nomidan qilayki qasam, amassan hargizmu haqiqiy iloh. Turmayting it bilan cho'qim bir yerda, gar bo'lsang sen o'zing haqiqiy iloh." Ondan u islomga kirib, islomdagi nihoyat yaxshi musulmonlardan bo'lib qoldi. Va Uhud kuni shahid qilindi. Alloh taolo uningdan rozi bo'lsin. Firdavs jannatini uning yotadigan yeri qilib bersin. Amin. Ularni to'g'ri yo'lga chaqirsanglar, ular sizlarga ergashmaydi. Mayli ularni da'vat qilinglar yoki jim turinglar, bu ular uchun baribir o'xshash. Ya'ni sizlar qaysi holatda bo'lmanglar, ular sizlarning da'vatinglarga javob qaytarishga qodir emasdir. Ya'ni u butlar to'g'ri yo'lga chaqirganlarning chaqiriqini anglamaydi. Ularni to'g'ri yo'lga chaqirganlik bilan chaqirmaganlikning farqi yo'qdir. Bu haqda Ibrohim alayhissalom mundaq dedi: "Ey ota, nemishqa anglamaydigan, ko'rmaydigan va sana hech narsaga asqatmaydigan narsalarga cho'qinasan?" Sura Maryam 42-oyatning bir qismi. Sizlar Allohni qo'yib ibodat qilgan butlar sizlarga o'xshash maxluqlardir.
Ularni iloh degan da'voyinglarda rostchil bo'lsanglar, ularga duo qilib beqinglar. Duoyinglarni ijobat qilib baqsin. Ular, ya'ni butlarning ma'ng'an putlari bormi? Yoki tutadigan qo'llari bormi? Yoki ko'radigan ko'zlari bormi? Va yoki anglaydigan quloqlari bormi? Ya'ni Alloh taolo bu oyatda u butlarning uningga ibodat qilgan kishiga o'xshash maxluq ekanligini, balki insonlar u butlardan ortiq ekanligini bayon qildi. Chunki insonlar anglay oladi, ko'ra oladi va tuta oladi. U butlar bo'lsa, u ishlardan birini qila olmaydi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, sheriklaringlarni, ya'ni butlaringlarni men qarshi chaqiranglar. Ondan qo'linglardan kelishicha men ziyonkashlik qilinglar. Ozroqmi muhlat bermanglar. Men Allohga yo'langanligim uchun sizlarga parvo qilmayman. Haqiqatan kitobni, ya'ni Qur'onni nazil qilgan Alloh mening egamdir. U yaxshilarga igdorchilik qiladi. Ya'ni Alloh taolo menga yetarlikdir. U menga yordam berguchidir. Men o'zimni topshiraman. Uning isliman. U mening dunyo oxiratdagi egamdir va mendan keyingi barliq kishilarning egasidir. Bu xuddi Hud alayhissalomning qavmi uningga biz faqat seni ba'zi ilohlarimiz saron qilib qo'yibdi deymiz deganda Hud alayhissalom ularga men haqiqatan Allohni guvoh qilaman. Sizlarmi guvoh bo'linglarki, men sizlarning Allohni qo'yib sherik keltirgan butlaringlardan judaman. Hammanglar men suiqasd qilinglar, men muhlat bermanglar. Shubhisizki mening Parvardigorim va sizlarning Parvardigoringlar bo'lgan Allohga men tavakkul qildim. Allohning boshqarishida bo'lmagan birmi maxluq yo'qdir. Parvardigorim haqiqatan to'g'ri yo'ldadir. Ya'ni adil bo'lib hech kishiga qilcha zulm qilmaydi. Sura Hud 54-oyatdan 56-oyatgacha. Uyayna qarindishining o'g'liga: "Ey qarindishimning o'g'li, bu boshliqning oldida sening yuzing bor. Shunga uning bilan ko'rishishimga ruxsat olib bergan bo'lsang" dedi. U ma'qul bo'lib, Uyayniga ruxsat olib berdi. U Ömerning qishig'iga kirib: "Ey Xattobning o'g'li Ömer, Allohning nomi bilan qasamki, sen bizga mol-mulk bermaysan, bizning ustimizdan adillik bilan hukm qilmaysan" dedi. Shuning bilan Ömerning qattiq achchig'i kelib, uningga itilmoqchi bo'ldi. Urva uningga: "Ey mu'minlarning boshlig'i, Alloh taolo payg'ambariga apuni do'stlikqa, yaxshilikqa, ya'ni yaxshi so'z qilishga, yaxshi ish qilishga buyurgan. Nadonlar bilan tang bo'lmagan, ya'ni nadonlarning qilganini qilmay, ularga muloyim bo'lgan" degan edi. Bu kishi bo'lsa nadonlardandir dedi. Alloh taoloning nomi bilan qasamki, Urva bu oyatni o'qib berayotganda Ömer bu oyatning buyruqidan qilichim chiqib ketmadi. Ömer Alloh taoloning kitobida buyurgan ishlarga bek amal qildi. Ba'zi hikmat egillari bu oyatning mazmunini mundaq bir necha misra she'rga aylantirdi. Apuni do'st qilgin o'zingga doim, buyrug'in boshqani yaxshiga doim. Chunki sen buyurilgan yaxshi ishlarga yuz o'rigin nadondan tang bo'lmay doim. Qilmag'in qo'pollik har qandoq chog'da, so'zingda hammaga bo'lg'in muloyim. Martaba egisidan suyumlikdir ko'p, ulardan muloyim bo'lganlar doim. Ba'zi olimlar mundaq deydi: kishilar ikki turlik bo'ladi. Bir turligi yaxshi kishilardir. Sen faqat ularning yaxshi taraflarini e'tiborga olgin. U kishining qilishga imkoniyati yo'q bo'lgan va uningga tas kelib uni qiynab qo'yadigan ishlarga hargizmi buyurmag'in. Ikkinchi turli kishilar yomon kishilardir. Sen uni yaxshilikqa buyurgin. Agar u so'zingni anglamay, askilikida haddidan oshsa, sana bo'ysunmasa, o'zining nadonligida davomlashaversa, sen uningdan yuz o'rib, uning bilan tang bo'lmag'in. Bunda qilishning buni askiligidan qaytarish mumkin. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: ularning qilgan yomonligiga afu qilish bilan yaxshilik qilgin. Ularning seni sifatlashlarini, ya'ni ularning san qilgan masxarasini biz obdan bilamiz. Aytqinki, Parvardigorim sana sig'inib shaytonlarning vasvasalaridan panoh tilayman. Parvardigorim sana sig'inib shaytonlarning menga hamroh bo'lishidan panoh tilayman. Sura Mu'minun 96-oyatdan 98-oyatgacha. Yaxshi ish bilan yomon ish barobar bo'lmaydi. Yaxshi xislat orqali yomon xislatga taqobil turg'in. Shunda qilsang, sen bilan o'zingning orasida adovat bor odam go'yo sirdosh do'stingdek bo'lib qoladi. Bu xislatga faqat savrchan odamlarla erishaladi. Bu xislatga faqat buyuk nasiba egislar erishaladi. Sura Fussilat 34-35-oyatlar. Bu vaqtda mana bu 3 oyatdan boshqa oyat yo'q. Alloh taolo bu 3 oyatda insonlardan bo'lgan yomon kishilarga yaxshilik bilan muomala qilishga tavsiya qiladi.
Chunki shu yaxshi muomala Alloh taolo xolisa, u yomon kishining yomonligida texim haddidan eshib ketishidan to'sidi. Shu Alloh taolo mundoq dedi: Shundoq qilsang, sen bilan o'zingning orasida adovat bor odam go'yo sirdosh do'stingdek bo'lib qoladi. Sura Fussilat 34-oyatning bir qismi. Ondan Alloh taolo jinlardan bo'lgan shaytonlardan panoh tilashga tavsiya qilib mundoq deydi: Agar shayton seni vasvasa qilib, yuqorqi xislatni o'zlashtirmaslikka kuch ko'rsatsa, Allohga sig'inib shaytonning sharridan panoh tilagin. Allah haqiqatan bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir, ishlarini bilib turg'uchidir. Sura Fussilat 36-oyat. Alloh taolo yana tavsiya qilib bu yerda mundoq dedi: Agar shayton sana vasvasa qilsa, shaytonning vasvasasidan Allohga sig'inib panoh tilagin. Allah haqiqatan so'zingni anglab turg'uchidir, ishingni bilib turg'uchidir. Chunki sening shaytonga yaxshilik qilishing uni yomonlikdan to'sib qola olmaydi. U faqatla sening butunlay halok bo'lishingni va yo'qolib ketishingni ko'zlaydi. Chunki u azaldan sening va sening ajdoding bo'lgan Odam alayhissalomning oshkor dushmanidir. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Jarir mundoq deydi: Agar sana shayton tarafidan sen nadonlardan yuz o'rib ketishingdan to'sib u nadonning adavini berib qo'yishga kuch ko'rsatadigan bir g'azab kelsa, sen bu g'azabdan qutulish uchun Alloh taolodan panoh tilagin. Allah haqiqatan so'zingni anglab turg'uchidir, ishingni bilib turg'uchidir. Ya'ni Alloh taolo nadonning san qilgan so'zlarini, sening shaytondan panoh tilaganligingni va barliq maxluqotlarning vasvasasini va boshqa narsalarni sendan ketkizib o'tadiganligini biladi. Alloh taolodan panoh tilash haqida kelgan hadislarni tafsirning beshida so'zlab o'tdik. Bu yerda qayta to'xtalmaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Taqvodor kishilar shaytonning vasvasasiga uchrasa, Allohni eslaydi-da, haqiqatni ko'rib, shaytonning vasvasasidan xalos topadi. Shaytonlar kuffar birodarlarini bo'lishga ozdirdi. Ularni ozdirishdan bo'shib qolmaydi. Sura A'rof 201-2-oyat to'g'risida. Taqvodorlarning shaytonning vasvasalariga qarta tutadigan yo'li to'g'risida. Allah taolo buyurgan ishlarni qilib, to'sqan ishlarda yinib, o'ziga bo'ysungan taqvodor kishilarning holidan xabar berib mundoq deydi: Taqvodor kishilar shaytonning vasvasasiga uchrasa, bu oyatdagi vasvasa degan so'zni ifodalab beradigan ma'no to'g'risida ulamolar ixtiloflashib qoldi. Ba'zilar uni g'azabdir desa, ba'zilar biror gunoh ish qilishga niyat qilish deydi. Yana ba'zilar gunoh ishni qilib salg'anlik deydi. Allohni eslaydi-da, haqiqatni ko'rib, shaytonning vasvasasidan xalos topadi. Ya'ni u Alloh taolaning azobi va savobining ko'pligini, va'dasini va qo'rqitishni eslaydi. Shuning bilan qilmoqchi bo'lgan ishiga tavba qilib, Alloh taolo tarafga qaytib, Alloh taoladan panoh tilab, burun qilayotgan yomon ishlaridan yinib, to'g'ri yo'lni topadi. Shaytonning qarindoshlarining cho'nqur ezib ketadiganlik to'g'risida. Shaytonlar kuffar birodarlarini bo'lishga ozdirdi. İnsanlar ichidimi shaytonning qarindoshlarining bo'lganligini Alloh taolaning tövbeniga oyatidanmi ko'rib olamiz. Isrof qilguvchilar haqiqatan shaytonning qarindoshlaridir. Sura Isro 27-oyatning bir qismi. Shaytonning qarindoshlari bo'lsa, shaytonning agashkuchilari, uningga quloq solguvchilar va uning buyruqlarini qabul qilguvchilardir. Shayton ularning gunoh ishlarini qilishiga yordam beradi. U ishlarni ularga osonlashtirib beradi va chiroyli ko'rsatadi. Abdullah ibn Kasir Alloh taolaning shaytonlar kuffar birodarlarini bo'lishga ozdirdi degan oyatning ma'nosi haqida shaytonlar qarindoshlarini nodonlik va ahmoqliklarida texim cho'nqurlashtirdi dedi. Ularni ozdirishdan bo'shib qolmaydi. Ya'ni shaytonlar insonlarning ezishida ularga yordamchi bo'ladi. O'zlarining shu qilmishlarida bo'shib qolmaydi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhuning bu oyatning ma'nosi haqida insonlarmi yomon ish qilishdan bo'shib qolmaydi, shaytonlarmi ularni ozdirishdan yoltib qolmaydi deganligini rivoyat qiladi. Shaytonning yoltib qolmaydiganligi haqida Alloh taolo mundoq deydi: Bizning shaytonlarni kofirlarga avatganligimizni, ya'ni musallat qilganligimizni bilmamsan? Shaytonlar ularni gunohlarga qiziqtirdi. Sura Maryam 83-oyat. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos va boshqalar mundoq deydi:
Shayton ularni gunohlarga butunlay qo'zg'ab elib bordi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular talab qilgan mo'jizalardan biror mo'jizani keltirmasang, uni nimishqa o'zing ijod qilmading deyishidi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, ish mening ilkimda emas. Men faqat Parvardigorim tarafidan menga vahiy qilinganga amal qilaman. O'zligimdan mo'jiza yarata olmayman. Bu Qur'onda sizlarga Parvardigoringlar tarafidan keltirilgan dalillardir. Qur'on boshqa mo'jizalarga ehtiyoj qoldirmaydi. Iymon etgan qavm uchun hidoyatdir va rahmatdir. Sura A'rof 203-oyat to'g'risida. Mushriklarning mo'jiza talab qilganligi to'g'risida. Ular talab qilgan mo'jizalardan biror mo'jizani keltirmasang, uni nimishqa o'zing ijod qilmading deyishidi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhu ma'ning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ya'ni sen nimishqa uningga erishmading deydi. Ibn Abbasning yana bir rivoyatida mundaq kelgan. Nimishqa sen ijod qilib barliqqa keltirmading? Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Jarir, Abdullah ibn Kasir, Mujahidning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ya'ni sen nimishqa uni talab qilmading? Nima uchun o'zing barliqqa keltirmading? Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi, Abdurrahmon, Qatada ibn Zayd ibn Aslamlar shundaq dedi. Bu ma'noni Ibn Jarir to'g'ri deb qaradi. Ya'ni ular payg'ambar alayhissalomga sen hatto biz ko'rib uningga ishonishimiz uchun Alloh taoladan mo'jiza talab qilishga tirishmamsan deydi. Alloh taolo payg'ambar alayhissalom mundaq dedi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, ish mening ilkimda emas. Men faqat Parvardigorim tarafidan menga vahiy qilinganga amal qilaman. O'zligimdan mo'jiza yarata olmayman. Ya'ni men Alloh taoladan bir narsa tilamayman. Faqat Alloh taolo meni buyruqliqqa ergishaman. Men qilingan vahiyga bo'ysunaman. Agar Alloh taolo menga biror mo'jiza bersa, uni qabul qilaman. Bermasa, menga u vaqtda ruxsat qilmoqcha o'zim oldin ola so'ramayman. Chunki Alloh taolo hikmat bilan ish qilguvchi zotdir va hamma narsani bilib turg'uchidir. Ondan Alloh taolo ularga Qur'onning barliq mo'jizalar ichida eng katta mo'jiza, paketlar ichida eng ro'shan paket va hujjatlar ichida eng rostchil hujjat ekanligiga tavsiya qilib mundaq dedi. Bu Qur'onda sizlarga Parvardigoringlar tarafidan keltirilgan dalillardir. Qur'on boshqa mo'jizalarga ehtiyoj qoldirmaydi. Iymon etgan qavm uchun hidoyatdir va rahmatdir. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning rahmatiga erishishinglar uchun Qur'on o'qilgan chaqda uni diqqat bilan anglanglar va jim turinglar. So'z qilmanglar. Sura A'rof 204-oyat to'g'risida. Qur'onni diqqat bilan tinglashga buyurganlik to'g'risida. Alloh taolo Qur'onning kishilar uchun dalil paket, hidoyat va rahmat ekanligini bayon qilib bo'lgandan keyin uni ulug'lash va hurmatlash yuzidan Qur'on o'qilganda shuk turishga buyurdi. Kafirlarning bu Qur'onga quloq solmanglar, uni ilishtirib o'tinglar, sizlar g'alaba qilishinglar mumkin degandek qilmaslikka buyurdi. Sura Fussilat 26-oyat. Ibn Jarir ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Biz Allohning rahmatiga erishishinglar uchun Qur'on o'qilgan chaqda uni diqqat bilan anglanglar va jim turinglar, ya'ni so'z qilmanglar degan oyatni tushganga qadar namozda turib bir-birimizga salom qilishatdik. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigoringni yilingan va undan qo'rqqan holda ichingda yot etgin. Adiganda oqshomda uni past ovozda zikr qilgin. G'ofillardan bo'lmag'in. Parvardigoringning dargohidagilar, ya'ni farishtalar Allohga ibodat qilishdan bosh tortmaydi. Allohga tasbih aytadi va uningga sajda qiladi. Sura A'rof 205-206-oyat to'g'risida. Alloh taologa adigan kechlarda ibodat qilishga va zikr qilishga buyurganlik to'g'risida. Alloh taolo bandalarini adigan kechlarda o'ziga ibodat qilishga buyurgandek, shu vaqtlarda o'zini ko'proq zikr qilishga buyurib mundaq deydi. Parvardigoringni yilingan va undan qo'rqqan holda ichingda yot etgin. Alloh taolo bandalarini adigan va kech taraflarda ibodat qilishga buyurib mundaq deydi. Ey Muhammad, kafirlarning so'zlariga sabr qilgin. Kun chiqishdan ilgari va kun petishdan ilgari Parvardigoringga tasbih aytgin. Hamdu sana aytib ibodat qilish
payg'ambar alayhissalomni masjidi haramdan masjidi aqsoga ilib kelgan isro kechasida uningga 5 vaqt namoz farz qilinishdan ilgari qilinadigan ibodatlardan edi. Chunki bu oyat Makkada tushgan oyatdir. Parvardigoringni yilingan va uningdan qo'rqqan holda ichingda yod etgin. Ya'ni sen Parvardigoringni hirisman bo'lgan, uningdan qo'rqqan holda yo'shurun past ovozda dilingda yod etgin. Degan oqshomda uni past ovozda zikr qilgin. Ya'ni bu oyatdan zikrni past ovozda maxfiy qilishning mustahab ekanligi chiqadi. Imom Buxoriy va Muslim Abu Musa Ash'ariyning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ba'zi safarlarida kishilar o'nlik ovozda duo qilishga boshladi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey kishilar, mundaq o'nlik ovozda duo qilmanglar. Chunki sizlar g'az yoki yiroqdagi bir zotdan tilmayapsizlar. Sizlar tilayotgan u zot hammani anglab turg'uchi va yininglarda turg'uchi zotdir. U zot sizlarga sizlarning mingan uloqlaringlarning gadindanmi yaqinroqdir" dedi. Yuqorqi oyatdan ko'zda tutilgani bandalarning bexud yurgichilar, ya'ni g'ofillardan bo'lib qolmasligi uchun bandalarni atigan kechlarda Alloh taolani ko'p yod etishga rag'batlantirishidir. Shunga Alloh taolo herib qolmay, Alloh taologa kech-kunduz ibodat qiladigan va tasbih aytadigan farishtalarni maqtab mundaq deydi: Parvardigoringning dargohidagilar, ya'ni farishtalar Allohga ibodat qilishdan bosh tortmaydi. Allohga tasbih aytadi va uning sajda qiladi. Allah Taala farishtalarni Alloh taologa ko'plab ibodat qilish va Alloh taologa osiylik qilmay bo'ysunishi qatorliq ishlarda bandalariga ulgu qilish uchun farishtalarni bu yerda shundoq bayon qildi. Shunga bu yerda Alloh taolo farishtalarining o'zlariga sajda qilganligini bayon qilganligi uchun bu oyatga kelganda bizningmi sajda qilishimiz yo'lga qo'yildi. Farishtalar nima qilsa bizningmi shunday qilishimiz haqida payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: Sizlar xuddi farishtalar Parvardigorning dargohida sabti turgandek sabti tuz turmamsizlar. Ular birinchi sabtdan boshlab to'liqlaydi. Sabta bir-biriga nihoyat yaqin turadi. Yuqoridagi bu oyat barliq ulamolarning birlikka kelishi bilan o'quvchi va tingshuvchiga sajda qilish lozim bo'lgan Qur'onning ichidagi sajda oyatlarining birinchisidir. Marhamatlik Allohning mehri shafqati bilan Sura Arabning tafsiri tugdi. Sura Anfal Madinada nazil bo'lgan 75 oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, sahobalarning g'animatlarni qanday taqsim qilishing to'g'riliq sendan so'rashudi. Ularga aytqinki, g'animatlar to'g'risida hukm chiqarish Allohga va uning payg'ambariga xosdir. Allohdan qo'rqinglar, ixtilof qilishmay, ittifoq bo'lib, aranglarni tuzanglar. Agar sizlar mu'min bo'lsanglar, Allohga va Allohning payg'ambariga itoat qilinglar. Sura Anfal 1-oyat to'g'risida. Anfal g'animatlar to'g'risida. Imom Buxoriy Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning Anfalni g'animatlar deb tafsir qilganligi rivoyat qildi. Ya'ni Imom Buxoriy Said ibn Jubayrning mundaq deganligini rivoyat qildi: Men Ibn Abbos radhiyallohu anhumadan Sura Anfal to'g'riliq so'radim. U bu sura Badr urushi bo'lganda nazil bo'lgan dedi. Shundaqla Imom Buxoriyning birinchi rivoyatiga o'xshash Ali ibn Abu Talhamo Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi: Anfal g'animatlar demakdir. Bu g'animatlar payg'ambar alayhissalomga taalluq edi. Uningda boshqalarning hech qanday haqqi yo'q edi. Mujahid, Ikrama, Ato, Zakhak, Qatada, Ato Xurosani, Muqad ibn Hayyan, Abdurrahman ibn Zayd va boshqa bir qancha kishilar Anfalni g'animatlar deb tafsir qildi. Ba'zi tafsirshunoslar asli g'animatni taqsim qilib bo'lgandan keyin jangchilar o'zlarini dushmanidan tortib olgan o'ljalar yoki shunga o'xshash narsalarni imom ba'zi shaxslarga qaratib bergan narsani Anfal deb ataymiz dedi. Ba'zi tafsirshunoslar g'animatning 5dan 1 qismini Anfal deymiz dedi. Yana ba'zi tafsirshunoslar kofirlardan urushsiz ilingan o'ljini ular musulmonlarga tashlab ketgan choromol, qul dedak va yoki boshqa mol-mulk qatorliq narsalarni Anfal deymiz dedi. Ali ibn Salihning mundaq deganligini rivoyat qildi: Menga Alloh taolaning ey Muhammad, sahobalarning g'animatlarni qanday taqsim qilishing to'g'riliq sendan so'rashidi degan oyatni haqida payg'ambar alayhissalomning urushga avatgan qo'shinlarning g'animatlari ko'zda tutiladi deyilganlik xabari yetib keldi. Buning ma'nosi payg'ambar alayhissalom urushga avatgan qo'shinlarning ba'zi jangchilariga imom
ularning qo'shinidagi boshqa jangchilar bilan o'xshash olgan taqsimotidan ortiq bergan g'animatini anfal deyiladi. Bu oyatning nozil bo'lish sababi to'g'risida imom Ahmad Said ibn Malikning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men ey Allohning payg'ambari, bugun Alloh menga haqiqatan mushriklardan bir o'lja nisib qildi. Bu qilishni menga bergan dedi. Payg'ambar alayhissalom shak shubsizki bu qilish sangamo mangamo tava emas, uni qo'ygan dedi. Men uni qo'yib qo'ydim. Ichimda payg'ambar alayhissalom bu qilishni men yaxshi ko'rgandek yaxshi ko'rmaydigan birsiga berib qilish mumkin deb o'ylab tursam, tuyuqsizlar orqamdan bir odam meni chaqirdi. Men Alloh mening haqqimda biror oyat nozil qildimi dedim. Payg'ambar alayhissalom sen bu qilishni so'ragan eding, u mening emas, lekin Alloh taolo uni menga ato qildi. Endi u sening bo'lsin dedi. Said ibn Malik shu chaqda Alloh taolo bu oyatni nozil qildi dedi. Ey Muhammad, sahobalarning g'animatlarni qanday taqsim qilishing to'g'riliq senda so'rashidi. Ularga aytganki, g'animatlar to'g'risida hukm chiqarish Allohga va uning payg'ambariga xosdir. Bu hadisni Imom Abu Davud, Tirmiziy va Nasa'iy qatorliqlar rivoyat qilgan. Bu oyatning nozil bo'lishidagi yana bir sabab to'g'risida Imom Ahmad Abu Umamaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men Ubadadan bu g'animatlar to'g'riliq so'radim. U bizning oramizda Badr urushiga qatnashgan sahobalar bor edi. Biz bu g'animatni qanday taqsim qilish haqida ixtilof qilishib qolgan. Axloqsizlik yomonlashgan chaqda bu oyat nozil bo'ldi. Alloh taolo bu g'animatlarni bizning qo'limizdan ilib payg'ambar alayhissalomga xos qilib berdi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom uni musulmonlar orasida taqsim qilib berdi dedi. Imom Ahmad ya'ni Abu Umamadan Ubada ibn Samitning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Biz payg'ambar alayhissalomga uchrashishga chiqdik. Men uning bilan Badr urushiga qatnashdim. Biz dushmanlar bilan uchrashdik. Alloh taolo dushmanni halok qildi. Bir bo'lik kishilar dushmanni qo'g'lash va o'ldirish uchun ularning izidan qo'g'lab ketdi. Bir bo'lik kishilar g'animatlarni yig'ib to'plash uchun jang maydoniga qaytib keldi. Yana bir bo'lik kishilar qalamqonchilikdan foydalanib dushmanlarning payg'ambar alayhissalomga ziyonkashlik qilishining oldini olish uchun uni doira ichiga ilib qo'g'dab turadi. Qorong'i tushgan odamlar bir-biri bilan jam bo'lgan chaqda g'animatlarni to'plagan kishilar g'animatlarga biz erishdik, uningda hech kimning nasibi yo'q deyishdi. Dushmanni qo'g'lab chiqib ketganlar g'animatga sizlar bizga qaraganda haqliq emas, chunki biz g'animatlarni dushmanlarning ilib ketishidan to'sdik va dushmanlarni biz mag'lub qildik deyishdi. Payg'ambar alayhissalomni qo'g'diganlar bizga qaraganda g'animatga sizlar haqliq emas. Biz payg'ambar alayhissalomni qo'g'didik. Qalamqonchilikdan foydalanib dushmanning payg'ambar alayhissalomga ziyonkashlik qilishidan qo'rqib, biz uni qo'g'dash bilan mashg'ul bo'ldik deydi. Shuning bilan ey Muhammad, sahobalarning g'animatlarni qanday taqsim qilishing to'g'riliq sendan so'rashudi. Ularga aytqinki, g'animatlar to'g'risida hukm chiqarish Allohga va uning payg'ambariga xosdir. Allohdan qo'rqinglar, ixtilof qilishmay, ittifoq bo'lib aranglarni tuzanglar degan oyat nozil bo'ldi. Ondan payg'ambar alayhissalom g'animatlarni musulmonlarga tang taqsim qilib berdi. Payg'ambar alayhissalom dushman ziminiga hujum qilsa, o'ljaning 4/1 qismini mujohidlarga ulashtirib berdi. Kishilarga horg'inlik yetganda jangga qayta chiquvchilarga o'ljaning 3/1 qismini ulashtirib berdi. Ya'ni payg'ambar alayhissalom cho'ng qo'shinlarning ichidan bir atrat chiqib dushmanga hujum qilib o'ljaga erishgan bo'lsa, erishilgan u o'ljaning 4/1-ni hujumga chiqqan atratdagi kishilarga bo'lib beradi. Ular yana o'ljaning qolgan 3 qismining taqsimotidan boshqa askarlarga sherik bo'ladi. Dushmanga bir qatam hujum qilib charchab berib kirgandan keyin qayta hujumga chiquvchilar bo'lsa, charchagan turuqliq urush chiqqanligi uchun erishilgan o'ljadan 3/1 ularga ulashtirilib beradi. Payg'ambar alayhissalom ana shunday ortiq taqsim qilishni yoqtirmaydi va kuchlik va mu'minlar olgan g'animatdan ojiz mu'minlarga bersin deydi. Bu hadisni Imom Tirmiziy va Imom Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. Allohdan qo'rqinglar, ixtilof qilishmay, ittifoq bo'lib aranglarni tuzanglar. Ya'ni hamma ishlaringlarda Alloh taolodan qo'rqinglar. G'animat elishda bir-biringlarga zulm qilmay, bir-biringlar bilan husumat qilishmay va jidallashmay aranglarni tuzanglar. Alloh taolo sizlarga bergan hidoyat va ilm sizlar talashib jidallashayotgan narsadan yaxshidir.
Allah'a ve Allah'ın peygamberge itaat qılыңlar. Yani peygamber aleyhisselamның arаңlardaki Allah irade qılgan boyunca qılgan taqsimatıga boysununglar. Çünkü o ganimetlerini faqat buyruğun boyunca adil taqsim qılıdı. İbn Abbas radhiyallahu anhuma Muhammed aleyhisselam mana bu Allah ve onun peygamberinin müminlerini Allah Taala'dan qorqishqa ve ixtilof qilishmay ittifoq bo'lib orliqni tuzashga qattiq tavsiya qilishidir dedi. Mujahid shunga o'xshash dedi. Sudi mundaq deydi. Allohdan qo'rqinglar, ixtilof qilishmay ittifoq bo'lib oranglarni tuzanglar. Yana o'zaro tillashmanglar. Bismillahirrahmanirrahim. Faqat Allah yod etilsa, dillarida qo'rqinch paydo bo'ladigan, Allohning oyatlari tilovat qilinsa, iymoni kuchaydigan, Parvardigoriga tavakkul qiladigan kishilarla komil mu'minlardir. Ular mukammal ravishda namoz o'qiydi. Biz ularga rizq qilib bergan pul moldan Xudo yo'lida sarf qiladi. Ana shular haqiqiy mu'minlardir. Ular Parvardigorning dargohida yuqori martabalarga, mag'firatga va esil rizqqa, ya'ni jannatning tugmas ne'matlariga erishadi. Sura Anfal 2, 3, 4 oyat to'g'risida. Rastil mu'minlarning sifati to'g'risida. Faqat Allah yod etilsa, dillarida qo'rqinch paydo bo'ladigan, Allohning oyatlari tilovat qilinsa, iymoni kuchaydigan, Parvardigoriga tavakkul qiladigan kishilarla komil mu'minlardir. Bu oyat haqida Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Munofiqlar farz ibodatlarini qilayotgan chaqda ularning dillariga Alloh taolani yod etishdan degan narsa kirmaydi. Ular Allah Taala'nın ayetlerinden hiç narsaga iman etmaydi. Allah Taala'ga tavakkul qilmaydi. Kishilar ko'rmaydigan joyda namoz o'qimaydi. Mal mulkning zakatini bermaydi. Shunga Allah Taala ularning mu'min emasligini xabar qildi. Ondan mu'minlarni sifatlab mundaq dedi. Faqat Allah yod etilsa, ya'ni farz ibodatlarni ado qilsa, dillarida qo'rqinch paydo bo'ladigan, Allohning oyatlari tilovat qilinsa, iymoni kuchaydigan, ya'ni ishonchi oshadigan, Parvardigoriga tavakkul qiladigan, ya'ni Parvardigoridan boshqani umid qilmaydigan kishilarla komil mu'minlardir. Mujahid mundaq deydi. Dillarida qo'rqinch paydo bo'ladigan, ya'ni Allah Taala yod etilsa, ular Allah Taaladan qo'rqib vujudi titraydi. Sudi va bir qancha kishilar bu vaqt mundaq deydi. Ham mundaq bayon qiladi. Bu mu'minning sifatidir. Mu'min Allah Taalani zikr qilsa, qo'rqinchdan dili titrab turib, mu'minga loyiq titrab turish mu'minga loyiq sifatdir. Ya'ni ular Allah Taalani yod etsa, undan qo'rqadi. Uning amr farmonlarini o'rinlaydi. To'sqan ishlarini tark etadi. Mu'minlar haqida Allah Taala mundaq deydi. Taqvodorlar yomon bir gunoh qilib qolsa yoki o'zlariga zulm qilsa, Allohni yod etadi. Gunohlari uchun mag'firat talab qiladi. Gunohni kechiradigan Allohdan boshqa kim bor? Ular qilmishlarini bilib turib davomlashtirmaydi. Sura Al-Imron 135-oyat. Parvardigoringning oldida so'roqlar tortilishdan qo'rqadigan, o'zini nafs xohishiga berilishdan, ya'ni harom qilingan narsalardan cheklagan odam kelsak, haqiqatan uning joyi jannat bo'ladi. Sura Naziat 40-41-oyat. Shunga Sufyan Savri mundaq deydi. Men Sudiyning Allah Taalaning faqat Allah Taala yod etilsa, dillarida qo'rqinch paydo bo'ladigan degan oyati haqida mundaq deganligini angladim. U odam zulm qilmoqchi yoki biror gunoh ishni qilmoqchi bo'lganda, uningga Allah Taoladan qo'rqqan deyiladi. Shuning bilan uning dili Allah Taoladan qo'rqib titraydi. Qur'on oyatlari tilovat qilinsa, iymonning kuchaydiganligi to'g'risida. Allohning oyatlari tilovat qilinsa, iymoni kuchaydigan, bu vaqtda Allah Taolo mundaq deydi. Qur'ondan biror sur nazil qilinsa, ular ya'ni munofiqlarning orasida masxir qilish yuzidan bu ya'ni sura qaysonlarning iymoni kuchaydi deydiganlar bor. Mu'minlarga keladigan bo'lsak, har surada yangi dalil isbotlar bo'lganligi uchun bu ya'ni sura ularning iymonini kuchaytirib, ular suraning nazil bo'lishidan xushal bo'ladi. Sura Tavba 124-oyat.
İmam Buxoriy va boshqa imomlar bu oyatni va bu mazmundagi oyatlarni dillardagi iymonning kuchaydiganligiga va eshib bordiganligiga dalil qildi. Bu ko'p sondagi musulmonlarning tutgan yo'lidir. Buningga Imom Shafiiy, Ahmad ibn Hanbal, Abu Ubayda qatorliq bir qancha ulamolarning birlikka kelganligi rivoyat qilindi. Barliq hamd sano va madihiylar Alloh taologa xosdir. Tavakkul qilishning bayoni to'g'risida. Parvardigoriga tavakkul qiladigan, ya'ni ular Alloh taoladan boshqani umid qilmaydi. Hamma ishlarida faqat Alloh taoloni ko'zlaydi. Alloh taoladan panohlik tilaydi. Ehtiyojli narsalarni faqat Alloh taoladan so'raydi. Alloh taolaga intiladi. Ular Alloh xohlagan narsaning vujudga kelganligini va xohlagan narsaning vujudga kelmaydiganligini, Alloh taolaning o'z mulkini xohlagancha tasarruf qilganligini va uningga hech narsaning sherik bo'lmaydiganligini, Alloh taolaning o'zining hukmi uchun hisobga tortilmaydiganligini, Alloh taolaning bandalaridan tez hisob oladiganligini obdan biladi. Shunga Said ibn Jubayr mundaq deydi: Alloh taolaga tavakkul qilish iymonning yuqori pallasidir. Müminlarning amallarining bayoni to'g'risida. Ular mukammal ravishda namoz o'qiydi. Biz ularga rizq qilib bergan pul-moldan Xudo yo'lida sarf qiladi. Alloh taolo mu'minlarning e'tiqodini bayon qilib bo'lgandan keyin bu oyat bilan ularning amallarini bayon qiladi. Bu amallar yaxshilikning hamma turlarini o'z ichiga oladi. Namoz o'qish Alloh taolaning bandalari ustidagi haqqidir. Qatada mundaq deydi: Namoz o'qish namozning vaqtlariga, tahoratlariga, rukulariga va sajdalariga davomli rioya qilishdan iboratdir. Muqotil ibn Hayyan mundaq deydi: Namoz o'qish uning vaqtlariga, namoz uchun tahoratni komil ilishga, uning ruku va sajdalarini to'liq ado qilishga, namoz Qur'on o'qishga, tashahhudda o'tirishga va payg'ambar alayhisalom to'g'risida aytishga izchil holda rioya qilishdan iboratdir. Mana bu namoz o'qish demakdir. Alloh taolo ularga rizq qilib bergan pul melini Alloh yo'lida sarf qilish bo'lsa, zakot berish va boshqa bandalarga tegishli vojib va mustahab bo'lgan haqlarni ado qilishdan iboratdir. Maxluqotlarning hammasi Alloh taolaning bandalaridir. Ulardan Alloh taolo eng sevimli bo'lganlarni Alloh taolaning maxluqotiga ko'p manfaat yetkazganlardir. Iymonning haqiqatining bayoni to'g'risida. Ani shular haqiqiy mu'minlardir. Ya'ni bu sifatlar bilan sifatlanganlar haqiqiy iymon egillari bo'lgan mu'minlardir. Komil iymonning mevasi to'g'risida. Ular Parvardigorning dargohida yuqori martabaga, ya'ni ular jannatlardagi oliy manzillarga, isl o'rinlarga va yuqori darajalarga erishadi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Allohning dargohida ularning darajasi turli bo'ladi. Allah ularning qilmishlarini ko'rib turg'uchidir. Sura Al-Imron 163-oyat. Mag'firatga, ya'ni Alloh taolo ularning yomon ishlarini kechiradi va yaxshiliklariga mukofot beradi. Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhisalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubsizki jannatda illiyun egillari, ya'ni nomi amallari o'ng tarafdan berilgan yaxshi bandalarni ulardan to'van darajadagi kishilar xuddi sizlar osmon ufuqlarining biridagi oqar yulduzni ko'rganinglardek aniq ko'rdi. Sahobalar: "Ey Allohning payg'ambari, ana shu payg'ambarlarning martabalaridir. Uningga boshqalar erisholmaydi" deydi. Payg'ambar alayhisalom undaq emas. Mening jinim ilkida bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasamki, u Alloh taologa iymon etgan, payg'ambarlarni tasdiq qilgan odamlarning martabasidir dedi. İmam Ahmad, Abu Davud, Tirmizi va Ibn Majah qatorliqlar Abu Saiddan payg'ambar alayhisalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubsizki jannat ahli oliy martabalarga erishganlarni xuddi sizlar osmon ufuqidagi oqar yulduzni ko'rgandek aniq ko'rdi. Abu Bakr va Umar haqiqatan ana shu oliy darajalarga erishuvchilardir. Ular isl martabalardan bahramon bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. G'animat taqsimoti to'g'risidagi hukmning Allohga va uning payg'ambariga xos qilinganligini, ularning yoqtirmaganligi, Parvardigoringning seni haqli ravishda uyingdan, ya'ni uying joylashgan Madinadan urushga chiqarganligini, ularning yoqtirmaganligiga o'xshaydi.
Müminlerden bir guruh adam düşmanga qarshi urushga chiqishni albatta yomon ko'rdi. Ular go'yo alomatlari ko'rinib turayotgan, o'limga haydalayotgandek, haqiqat oydinlashgandan keyin haqiqat, ya'ni urushga chiqish masalasi ustida sen bilan munozirlashidi. Öz vaqtida Allah ikki guruh, biri mushriklar karvoni, ya'ni biri mushriklar qo'shinidan birining qo'linglarga keltirilishini va'da qildi. Sizlar qurolsiz guruhning, ya'ni karvonning qo'linglarga keltirilishini yoqtirdinglar. Allah öz so'zlari orqali haqni haq qilishni, ya'ni islom dinini ustun qilishni, kofirlarning yiltizini quritishni xohlaydi. Allah gunohkor odamlarning yoqtirmag'iniga qaramay haqni haq, ya'ni islomni oshkora qiladi. Batil, ya'ni kufrni barbod qiladi. Sura Anfal 5, 6, 7, 8 oyat to'g'risida. Payg'ambarlarga ergashishning mu'minlarni yaxshilikqa ilib boradiganligi to'g'risida. G'animat taqsimoti to'g'risidagi hukmning Allohga va uning payg'ambariga xos qilinganligini, ularning yoqtirmaganligi, Parvardigoringning seni haqli ravishda uyingdan, ya'ni uying joylashgan Madinadan urushga chiqarganligini, ularning yoqtirmaganligiga o'xshaydi. Ba'zi tafsirshunaslar mundoq deydi: Müminlərinin yaxşılıqqa yüzlənişi, onlarının Parvardigaridan qo'rqishi, ixtilof qilishmay, ittifoq bo'lib, aralarini tuztish, Alloh taolo va uning payg'ambariga itoat qilish bilan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligidir. Sizlar haqiqatan g'animatlar to'g'risida ixtilof qilishdinglar. Bir-biringlar bilan jidallashdinglar. Shuning bilan Allah g'animatlarni sizlardan elib olib, payg'ambarning taqsim qilishiga buyurib berdi. Payg'ambar alayhissalom mujohidlarga adil va barobar taqsim qilib berdi. Bu sizlar uchun to'liq foydali ish bo'ldi. Shuningga o'xshashlar sizlar o'z diniga yordam berish, tijorat karvonini qo'g'dash uchun uyushib chiqqan qurolni dushmanlar bilan urush qilishga, Allah sizlarga bu urushni taqdir qilib, natijada Allah sizlarni kutilmagan bir joyda dushmanlaringlar bilan uchrashtirdi va Allah sizlarni to'g'ri yo'lga boshlab, g'alaba va nusratga erishtirdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Sizlarga jihad farz qilindi, holbuki sizlar uni yoqtirmaysizlar. Sizlar biror narsani yoqtirmasliklaringiz mumkin, ammo u sizlar uchun foydalidir. Sizlar biror narsani yoqtirishinglar mumkin, ammo u sizlar uchun ziyonlidir. Sizlarga nimaning foydali ekanligini Alloh biladi. Sizlar bilmaysizlar. Shuning uchun Alloh buyurganga aldiranglar. Sura Baqara 216-oyat. Müminlerden bir guruh adam düşmanga qarshi urushga chiqishni albatta yomon ko'rdi. Sudi bu oyatni ular mushriklar bilan urush qilishni yomon ko'rdi deb tafsir qildi. Ular go'yo alomatlari ko'rinib turayotgan, o'limga haydalayotgandek, haqiqat oydinlashgandan keyin haqiqat, ya'ni urushga chiqish masalasi ustida sen bilan munozirlashidi. Ba'zi tafsirshunaslar mundoq deydi: Ular xuddi Badr urushi bo'lgan kuni sen bilan jidallashib, sen bizni faqatla tijorat karvonini to'sish uchun elib chiqqan, bizga urush qilganligimizni uqtirmagan eding. Agar uqtirgan bo'lsang, biz urushga tayyorlik qilib chiqatdik deganidek, sendan g'animatlarni qandoq taqsim qilishing haqida so'raydi. Allah o'z so'zlari orqali haqni haq qilishni, ya'ni islom dinini ustun qilishni, kofirlarning yiltizini quritishni xohlaydi. Ya'ni Allah sizlarni dushmanlar ustidan g'alaba qildirish, ularga qarshi sizlarga yordam berish, o'z dinini ustunlikka erishtirish, islom shuarini yuqori o'ringa chiqarish va uni hamma dinlar ustidan g'alaba qildirish uchun sizlarga qarshi qurollanib, dog'-dog'i bilan kelgan dushmanlarga sizlarni uchrashtirishni xohlaydi. Allah Taala ishlarning oqibatini obdan bilguchidir. Agar bandalar o'zlariga ko'rinib turayotgan manfaatni ko'zda tutib, Allah iroda qilgan narsadan boshqani yoqtirgan taqdirdimi, Allah sizlarning ishinglarni eng yaxshi usul bilan idora qilguchidir. Allah Taala bu vaqt mundoq deydi: Sizlarga jihad farz qilindi, holbuki sizlar uni yoqtirmaysizlar. Sizlar biror narsani yoqtirmasliklaringiz mumkin, ammo u sizlar uchun foydalidir. Sizlar biror narsani yoqtirishinglar mumkin, ammo u sizlar uchun ziyonlidir. Sizlarga nimaning foydali ekanligini Alloh biladi. Sizlar bilmaysizlar. Shuning uchun Alloh buyurganga aldiranglar. Sura Baqara 216-oyat. Muhammad ibn Ishoq Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi.
Payg'ambar alayhissalom Abu Sufyanning boshchiligidagi tijorat karvonining Sham tarafdan kelayotganligini anglab, musulmonlarni ularning oldini to'sishga chaqirib mundaq dedi: "Bu Qurayshlarning karvonidir. Karvonda ularning mol-mulklari bor. Ularning oldini to'sqil chiqinglar. Alloh sizlarni u mol-mulkka erishtirishi mumkin." Shuning bilan musulmonlar uningga ovoz qo'shib, ba'zilari oddiy tayyorlik bilan, ba'zilari puxta tayyorlik bilan yo'lga chiqdi. Chunki ular payg'ambar alayhissalomni urush qiladi deb o'ylamaydi. Abu Sufyan Hijozga yaqinlashganda, odamlar o'zlarining oldini to'sishdan qo'rqib, oldiga uchirgan kishilardan Muhammad va uning odamlari sening karvoningni ko'zlab yo'lga chiqibdi degan xabarni oldi. Shu chog'da ular karvondan ansirab, Zamzam ibn Amr G'ifarni ijaraga olib Makkaga avatib, mol-mulkini qo'g'dash uchun Qurayshlarni qo'zg'ab olib kelishni, Qurayshlarga Muhammad odamlarini boshlab karvonning oldini to'sqil chiqdi deb xabar yetkazishni buyurdi. Damdam ibn Amr G'ifari Makka qarab tez ilgariladi. Payg'ambar alayhissalom sahobalarini boshlab yo'lga chiqib, Zafron deyiladigan jilg'iga yetib keldi va jilg'idan chiqib tushkun qildi. Payg'ambar alayhissalom Qurayshlar karvonini qo'g'dash uchun yo'lga chiqqanlik xabari yetib keldi. Shuning bilan Payg'ambar alayhissalom Qurayshning bu xabarini sahobalarga yetkazib, ularga maslahat soldi. Abu Bakr radhiyallohu anhu o'rnidan turib yaxshi so'z qildi. Undan keyin Umar radhiyallohu anhu o'rnidan turib yaxshi so'z qildi. Ondan Miqdod ibn Amr o'rnidan turib mundaq dedi: "Ey Allohning payg'ambari, Allah seni nima buyursa shuni qilgin. Biz sen bilan birgadirmiz. Allohning nomi bilan qasamki, biz sen xuddi Isroil avlodi Musa alayhissalomga sen Parvardigoring bilan birga berib, ikkinglar urushinglar. Biz bu yerda o'ltirib turaylik." Sura Maida 24-oyatning bir qismi. Degandek demaymiz, lekin biz sen Parvardigoring bilan birga berib, ikkinglar urushinglar. Biz sizlar bilan birga turib urushchilarimiz deymiz. Seni payg'ambar qilib haq bilan avatgan zot Allohning nomi bilan qasamki, agar sen bizni Habash shahriga boshlab mansangmi, biz sen bilan birga Habashistonga qarab cho'qim otlanamiz. Sen u joyga bemalol yetib bora olasan. Payg'ambar alayhissalom uning yaxshi so'z qildi va yaxshilik bilan duo qildi. Ondan Payg'ambar alayhissalom: "Ey qarindoshlar, menga maslahat beringlar" dedi. Payg'ambar alayhissalom bu so'z bilan ansarlarni ko'zda tutgan edi. Chunki ular qo'shinning ko'p sonini egallaydi. Ular Aqaba degan joyga Payg'ambar alayhissalomga bay'at bergan chaqda: "Ey Allohning payg'ambari, sen bizning yurtimiz Madinaga yetib borguncha seni qo'g'dashga biz kepil bo'la olmaymiz. Sen Madinaga yetib borganda seni qo'g'dash bizning mas'uliyatimiz. Biz seni bola-chaqalarimizni va ayollarimizni qo'g'dagandek qo'g'daymiz" deyishgan edi. Payg'ambar alayhissalom ansarlarning bay'at qilgan chog'dagi bu so'zidan o'ziga faqat sirtdan Madinaga kelgan dushmanlariga qarshi yordam berishni ko'zda tutgan. Lekin Payg'ambar alayhissalomning ansarlarni boshlab sirtdan kelgan dushmanning oldiga chiqishini ko'zda tutmagan bo'lib qilishidan ansirgan edi. Payg'ambar alayhissalom shu maslahat berish so'zini qilganda Said ibn Muoz uningga Allohning nomi bilan qasamki, ey Allohning payg'ambari, sen bizning bir narsa deyishimizni xohlaydiganda qilsan dedi. Payg'ambar alayhissalom ha shundoq dedi. O shak shubhisizki biz sana iymon etdik, seni tasdiq qildik, sen ilib kelgan narsaning haqligiga guvohlik berdik. Shuning asosan biz sana bo'ysunish va itoat qilish uchun qattiq va'dalarni berdik. Ey Allohning payg'ambari, Allah seni buyurgan ishni qilavergin. Seni haq bilan payg'ambar qilib avatgan zot Allohning nomi bilan qasamki, sen bizni boshlab bu dengizga kirishga to'g'ri kelsang, ondan uningga kirsak, bizmi albatta sen bilan birga uningga kiramiz. Bizdan bir odammi ayrilib qolmaymiz. Bizni boshlab atli dushmanga uchrasangmi, biz bundan bosh tortmaymiz. Biz urushga chidamliq, dushmanga uchrashganda amaliyatchanmiz. Alloh sana biz orqali ko'ngling xursand bo'lgan narsani ko'rsatishi mumkin. Bizni Alloh taolaning barakatiga boshlab mang'an dedi. Payg'ambar alayhissalom Saidning so'zidan xursand bo'ldi. Uning so'zi Payg'ambar alayhissalomni ruhlantirdi. Payg'ambar alayhissalom Allohning barakatiga qarab mang'inglar, xush bishorat elanglar. Alloh haqiqatan ikki guruhning birini menga va'da qildi. Allohning nomi bilan qasamki, go'yo men hozir Qurayshlarning o'ltiriladigan joylarini ko'rayotgandek qilaman dedi. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhumadan mushu mazmunni rivoyat qilgan. Shundaqla salaf va xalaf ulamolaridan Sudi, Qatada, Abdurrahman ibn Zayd va bir qancha kishilarmi mushu mazmunni bayon qilgan.
Biz Muhammad ibn İshaqning rivoyati bilan kifoyalanib, boshqalarning so'zlarini qisqartib o'tdik. Bismillahirrohmanirrohim. Öz vaqtida duo qilib, Parvardigoringlardan yordam tiladinglar. Alloh sizlarga orqam-orqa tushadigan ming farishta bilan yordam berman deb duoyinglarni ijobat qildi. Allah sizlarga faqat g'alaba qildiganliginglarga bishorat berish va ko'nglingizni aram topqizish uchun yordam berdi. Yordam faqat Alloh tarafidan keladi. Alloh haqiqatan g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Sura Anfal 9-10 oyat to'g'risida. Musulmonlarning yordam tilishi Alloh taolaning ularning duosini ijobat qilib, farishtalarni tushirganligi to'g'risida. Öz vaqtida duo qilib, Parvardigoringlardan yordam talab qildinglar. Alloh bu oyatlar haqida Imom Buxoriy Ibn Mas'udning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Miqdod ibn Aswaddan shundoq bir voqelikni angladimki, shu voqelikning egasi boshqa biri bo'lgandan men bo'lsam-kan deb orzu qilib ketdim. Miqdod payg'ambar alayhissalomning yoniga keldi. Payg'ambar alayhissalom mushriklarga beddua qilib o'tdi. Miqdod biz xuddi Musoning qavmi sen Parvardigoring bilan birga berib ikkinglar urushinglar, biz bu yerda o'ltirib turayli. Sura Maida 24-oyatdan bir qismi degandek demaymiz, lekin biz o'ng tarafingda, so'l tarafingda, oldingda va keyningda turib urush qilamiz dedi. Men payg'ambar alayhissalomning yuzida mamnun bo'lganlikning alomatini ko'rdim. U uning so'zidan xushal bo'lgan edi. Imom Buxoriy ya'ni Ibn Abbos radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning Badr urushi bo'lgan kuni mundaq deb duo qilganligini rivoyat qiladi. Ey Alloh, men sening yordam berish haqidagi va'dangni amalga oshirishni talab qilaman. Ey Alloh, agar xohlasang bundan keyin ibodat qilinmaysan. Ya'ni bugun bizga yordam qilmasang, yer yuzida sen ibodat qildigan odam qolmaydi. Shuning bilan Abu Bakr payg'ambar alayhissalomning qo'lidan tutib bo'ldi qilgin dedi. Payg'ambar alayhissalom mushriklar to'pi mag'lub qilindi, orqa qarab qochdi deginicha sirtqa chiqdi. Sura Qamar 45-oyat. Orqa-marqa tushadigan ming farishta bilan. Bu oyat haqida Harun ibn Hujayra Ibn Abbos radhiyallohu anhuning farishtalar orqa-marqa bir-biriga agishib tushdi deb tafsir qilganligini rivoyat qilinganidek, farishtalar turkum bo'lib orqa-marqa tushdi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh payg'ambari Muhammad alayhissalomga va mu'minlarga ming farishta bilan yordam berdi. Jibril alayhissalom mening boshchiligimda 500 qalqonliq farishta, Mikail alayhissalomning boshchiligida 500 qalqonliq farishta bor edi degan. Imom Ibn Jarir va Muslim ibn Abbos radhiyallohu anhudan Umarning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Urushda musulmonlardan bir odam mushriklardan bir odamning iziga tushgan edi. U to'satdan yuqori tarafdan bir qamchi ovozini va bir otliqning hayzum kela degan ovozini angladi. Shu chaqda u oldidagi mushrikning o'ngisiga yiqilib tushganligini ko'rdi. Ondan u uning qarsa, uning burni kesilib, yuzi qamchi iziga o'xshash yerilibdi. Uning yuzining ham yeri ko'kirib ketgan edi. Shuning bilan bu ansari payg'ambar alayhissalomga g'ishib kelib, bo'lgan ahvolni so'zlab berganda, payg'ambar alayhissalom rost aytdi, bu 3-qavat osmondan kelgan yordamdir dedi. Shu kuni mushriklardan 70 kishi o'ldirilib, 70 kishi asirga tushdi. Imom Buxoriy Badr urushiga qatnashganlarning yana biri bo'lgan Rufa'a ibn Rafi'ning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Jibril alayhissalom payg'ambar alayhissalomning yoniga kelib, sizlar Badr urushiga qatnashganlarga qanday qaraysizlar dedi. Payg'ambar alayhissalom ularni musulmonlar va farishtalarning eng afzali deb hisoblaymiz dedi. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qildiki, Umar payg'ambar alayhissalomga Hatib ibn Abul Bata'ani o'ldiritish maslahatini berganda, payg'ambar alayhissalom Umarga mundaq deydi: "U Badr urushiga qatnashgan. Sen nima bilasan? Allah Badr urushiga qatnashganlardan xabar tepib, xohlaganinglarni qilinglar. Men sizlarni haqiqatan mag'firat qildim" degan bo'lishi mumkin. Allah sizlarga faqat g'alaba qildiganlarga bishorat berish va ko'nglingizni aram topqizish uchun yordam berdi. Ya'ni sizlarga xush bishorat bo'lishi va ko'nglingizni aram tepishi uchun Alloh farishtalarni avatib sizlarga yordam berdi va uni sizlarga bildirdi. Bu faqat g'albining xush bishoratidir. Alloh taolo farishtalarni tushirmay turib, dushmanlarga qarshi sizlarga yordam berishga qodirdir. Shu Alloh taolo mundaq deydi:
Sizlar kuffarlarga jang maydonida uchrashgan chig'inglarda ularni o'ldiringlar. Sizlar ularni qirib mag'lub qilib, ularda sizlarga qarshilik ko'rsatadigan kuch qolmagan chaqda ularni o'ldirishdan to'xtab, ularni asraylanglar. Ondan ularni ihson qilish yuzidan qo'yib beringlar yoki fidya ilib qo'yib beringlar. Taki urush o'zining ig'ir yukini tashlaganiga qadar, sizlar urush to'xtagan qadar ish mana shundaqdir. Agar Alloh xolisa, albatta sizlarni urushga taklif qilmasdilla, ularni jazolagan bo'ladi. Lekin Alloh ba'zanlar bilan sinash uchun, ya'ni iymoninglarni sinash uchun jihodga amr qildi. Allohning yo'lida o'ldirilganlarning, ya'ni shahidlarning amallarini Alloh bekor qilib etmaydi. Alloh ularni hidoyat qiladi va holini yaxshilaydi. Alloh ularni jannatga kirgizadi. Alloh uni ularga to'nitdi. Ya'ni jannatga kirgan odam o'zining u yerdagi joyini ilgari ko'rgandekli biladi. Sura Muhammad 4-5-6-oyat. Agar sizlarga shikastlik yetgan bo'lsa, ya'ni bu jangda sizlar yaralangan va shahid bo'lgan bo'lsanglar, dushmanlarga Badr jangida o'xshashli shikastlik yetdi. Ya'ni ular yaralandi va o'ldirildi. Bu kunlarda insonlar orasida aylantirib turamiz. Ya'ni qalbini hamisha bir firqada qilmay, bir kun bu firqada, bir kun u firqada qilamiz. Bu Allohning haqiqiy mu'minlarni munofiqlardan ayirishi uchundir. Sizlarni shahidlardan qilishi, ya'ni sizlarni ba'zilarini shahidlik darajasiga musharraf qilish uchundir. Alloh zolimlarni do'st tutmaydi. Mu'minlarni ularga yetgan musibat orqali poklashi uchundir. Kofirlarni yo'q qilish uchundir. Sura Al-Imron 140-141-oyat to'g'risida. Oyatlar. Mana bu Alloh taolaning hukmidir. Allah müminlərinin qo'li bilan kafirlarga qarshi jihad qilishni yo'l qo'ydi. Alloh taolo ilgari o'tgan payg'ambarlarni inkor qilgan ummatlarni, payg'ambarlarni inkor qiluvchi ana shu ummatlarga umumyuzlik keladigan azob bilan jazolaydi. Masalan, Alloh Nuh alayhissalomning qavmini to'pon balasi bilan halok qildi. Birinchi avlod Ad qavmini ta'tir bo'ron bilan, Samud qavmini qattiq ovoz bilan, Lut qavmini yerga yutqizish bilan, yerni dum ko'mtirish va sopol toshlarni yog'dirish bilan, Shuayb alayhissalomning qavmini say kunning azobi bilan halok qildi. Alloh taolo Musa alayhissalomni payg'ambar qilib avatgan. Uning dushmani Fir'avn va uning qavmini dengizga g'arq qilish bilan halok qilgandan keyin Musa alayhissalomga Tavratni nozil qilib, Tavratda kofirlarga qarshi jihad qilishni yo'l qo'ydi. Musa alayhissalomdan keyin bu hukm qolgan shariatlardami uning asosan izchil turda davomlashib keldi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Shubhasizki biz Nuhning qavmini, Ad, Samud va Lutning qavmi qatorliq ilgirki ummatlarni halok qilgandan keyin kishilar, ya'ni Bani Isroilning dillariga haqiqatni ko'rdigan nur berib, ularga hidoyat va rahmat qildik. Ular biz nasihat olsin deb Musoga kitobni, ya'ni Tavratni berdik. Sura Qasas 43-oyat. Müminlarning kofirlarni o'ldirishi, kofirlarga qattiq ahonat müminlarning diliga shifodir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Ularga urush echanglar. Alloh ularni sizlarning qo'linglar bilan jazolaydi. Alloh ularni xor qiladi. Alloh sizlarni ular ustidan g'olib qiladi. Islom dinini ustun qilib, kofirlarni jazolab, mu'min qavmning ko'ngliga shifolik, ya'ni tasalli beradi. Sura Tavba 14-oyat. Shunga Quraysh kattalarining ular o'zlari dushman hisoblagan va kamsitish ko'z bilan qaragan musulmonlarning qo'lida o'ldirilishi ular uchun qattiq ahonat bo'ldi. Iymon jamoasining dillari uchun shifo bo'ldi. Abu Jahlning jang maydoni atrofidan qo'g'dab turilgan yerda o'ldirilishi uning uchun ko'rpisi ustida qattiq azob yoki qattiq ovoz yoki shuning o'xshagan bir qattiq jazo bilan o'lganiga qaraganda necha hissa og'ir ahonat bo'ldi. Abu Lahabmo Adas deyilgan yuqumli kasal bilan o'ldi. Uning tuqqanlaridan hech kim yaqin kelmadi. Uning o'likini tuqqanlaridan faqat yiroqdan suvni chechib yuvdi va yiroqdan tashkesak etib qabri shaklida ko'mibdi. Allah haqiqatan g'olibdir. Ya'ni dunyo va oxiratdagi g'alaba Alloh taologa, uning payg'ambariga, Alloh taologa va uning payg'ambariga ishongan mu'minlarga xosdir. Bu haqda Alloh taolo mundaq degan: Shak shubhasizki biz payg'ambarimizga, mu'minlarga hayoti dunyoda va farishta, payg'ambar va mu'minlardan bandalarning amallariga guvoh bo'ladigan guvohchilar hozir bo'lgan kunda albatta yordam beramiz. Sura G'ofir 51-oyat. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. Alloh kofirlarni o'z kuch-qudrati bilan halok qilishga qodir turuqliq, ularga qarshi jihad qilishni yo'lga qo'yishda hikmat bilan ish qilg'uchidir. Alloh pokdir va yuksakdir.
Bismillahirrahmanirrahim. Öz vaqtida Allah tinchlandirish yusidan sizlarga uyqu beg'ishladi. Tahorat ila g'usl qilib pok bo'lishinglar uchun, sizlardan shaytonning vasvasini ketkizish uchun, Allohning yordamiga ishonch qilib, ko'nglingizni to'xtirish uchun, qadaminglarning qumga petib ketmay mazmut turishi uchun Allah sizlarga bulutdan yomg'ir yog'dirib berdi. Öz vaqtida Parvardigoring farishtalarga men sizlar bilan billa mo'minlarni urush maydonida sabotlik qilinglar, kofirlarning dillariga qo'rqinch solman deb vahiy qildi. Qilich bilan kofirlarning gardinlariga chepanglar, ya'ni boshlarini kesinglar. Ularning barmoqlariga hamma a'zosiga chepanglar. Bu shuning uchunki ular Allohga va uning payg'ambariga qarshilik qildi. Kimki Allohga va uning payg'ambariga qarshilik qildi ekan, Alloh uni qattiq jazolaydi. Ey kofirlar jamoasi, bu dunyoda mushundoq jazoni tetanglar. Kofirlar oxiratda do'zax azobiga duchor bo'ladi. Sura Anfal 11, 12, 13, 14 ayet to'g'risida. Musulmonlarni mugdek tutganligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda musulmonlarning soni oz, kofirlarning soni ko'p bo'lganligi sababidan musulmonlarning o'z dushmanlaridan qo'rqib ketmasligi uchun ularni tinchlantirish va xotirjam qilish usidan ularga mugdek besishdan iborat ne'matini beg'ishlaganligini bayon qildi. Uhud urushi bo'lgan kunimi Allah Taala ularga shunday qilgan edi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: "Hamdan keyin Allah sizlarga amallik tushirib berdi. Sizlarning bir qisminglarni, ya'ni haqiqiy mu'minlarni mugdek bosdi. Ya'ni bir qisminglarni, ya'ni munofiqlar o'zlari bilan bo'lib ketdi. Ya'ni kuffarlar qayta hujum qilarmi deb jon qayg'usi bilan bo'lib ketdi." Sura Al-Imron 154-oyatning bir qismi. Abu Talha mundaq deydi: "Men Uhud urushi bo'lgan kuni mugdek tutib olganlarning biri edim. Qilich haqiqatan qo'limdan bir qancha qaytim tushib ketdi. Men qilichni qo'limga olaman, qilich tushib ketadi. Uni yana olaman, yana tushib ketadi. Men boshqa musulmonlar qarsam, ular mugdeklar turibdi." Hafiz Abu Ya'la Ali radhiyallohu anhu ning mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Badr urushi bo'lgan kuni bizning ichimizdan maqtatdan boshqa otliq mujohid yo'q edi. Men o'zimni va boshqalarni mugdek tutib ketganligini ko'rdim. Faqat payg'ambar alayhissalom bir tub daraxt ostida namoz o'qib va yig'lab tong otqizdi." Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, u mundaq deydi: "Urush vaqtida tutgan mugdek Alloh tarafdan kelgan xotirjamlikdir. Namozda tutgan mugdek shaytondandir." Qatada mundaq deydi: "Mugdek boshda, uyqu dilda bo'ladi." Men Ibn Kasir mundaq deb qarayman: mugdek tutish musulmonlar Uhud urushi bo'lgan kuni yetgan edi. Bu intayin mashhur ishdir. Bu oyat karimning mazmuniga kelsak, bu Badr voqeasining mazmunini o'z ichiga olgandir. Bu oyat mugdekning Badr urushida yuz berganligini ko'rsatib berdi. Bundan shuni tushunimiz bo'ldiki, mu'minlarning dillarini aram tepishi, Allohning yordami bilan xotirjam bo'lish uchun ularni qattiq qiyin ahvolda mugdek tutilganligidan derak berdi. Mana bu Allah Taalaning mu'minlarga bag'ishlagan marhamati va ne'matidir. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: "Albatta har bir mushkullik bilan bir osonlik bor. Albatta har bir mushkullik bilan bir osonlik bor." Sura Inshiro 5-6 oyatlar. Badr urush kuni payg'ambar alayhissalom Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bilan bir chidir ichida duo qilib o'tirganda payg'ambar alayhissalomni uyqu bosdi. Unda payg'ambar alayhissalom kulimsirgan holda mundaq dedi: "Ey Abu Bakr, xush xabar olgin. Jibril alayhissalom tishlarini g'ujirlatgan holatda yetib keldi." Bu mushriklarning mag'lub bo'lishining alomatlaridan biri bo'lishi mumkin. Ondan payg'ambar alayhissalom Alloh taolaning mushriklar to'bi mag'lub qilindi, orqa qarab qochdi. Sura Qamar 45-oyat degan oyatini o'qig'ach chidirning ishidan chiqdi. Badr kechasi yomg'ir yoqqanligi to'g'risida. Allah sizlarga bulutdan yomg'ir yog'dirib berdi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Payg'ambar alayhissalom boshchilik qilgan musulmonlar urushga yurish qilib Badrga berib tushdi. Ular bilan suv bor yerning orasida bir qovun dovisi bor edi. Musulmonlar qattiq holsizlangan edi. Shayton ularning dillariga fitna silib, "Sizlar biz Alloh taolaning do'stlari, bizning oramizda Alloh taolaning payg'ambari bor deysizlar. Lekin mushriklar sizlardan ustun kelib suni egallab oldi. Sizlar endi junub holatda namoz o'qimsizlar" deb ularning orasida vasvas paydo qildi. Shuning bilan Alloh taolo ularga qattiq yomg'ir yog'dirib berdi. Musulmonlar yomg'ir suyidan ichdi va tahorat oldi.
Allah Taala musulmonlardan shaytonning vasvasasini ketkizib etdi. Yağmur yağdırış orqali qumluqda mengishni qulaylashtirib berdi. Odamlar va ot uloqlar qumluq ustida bemalol mengib dushman tarafga qarab yurib ketdi. Allah Taala payg'ambari Muhammad alayhissalomga va mu'minlarga ming farishta bilan yordam berdi. Jibril alayhissalomning boshchiligida 500 qalqonliq farishta bor edi. İmam Ahmad İshaq ibn Basar Yasariddin Urva ibn Zubayrning mundaq deganligini rivoyat qildi. Allah Taala osmondan yomg'ir yog'dirib berdi. Jilg'idagi to'pchonlar besilib ketdi. Payg'ambar alayhissalom va uning sahobalari uchun yer yuzi suv sepilgandek bo'lib, mengish qulaylashdi. Qurayshlarning yo'li qattiq burilib, yomg'ir yig'ib, tiyilg'oq bo'lib ketganlikdan mengishga qodir bo'lolmay qoldi. Mujahid mundaq deydi: Allah Taala musulmonlarni uyqu besishdan ilgari ularga yomg'ir yog'dirib berib, yomg'ir orqali to'pchonlarni besiqtirdi. Yo'llar suv sepilgandek ravonlashib ketdi. Ularning ko'ngillari xotirjam bo'lib, qadamlari titiklashdi. Tahorat ilib g'usl qilib pok bo'lishinglar uchun, ya'ni cho'ng kichik tahorat qilganda tahorat ilishinglar uchun, sizlardan shaytonning vasvasasini ketkizish uchun, ya'ni ko'ngliga kelgan nachar o'y fikrlardan, vasvasalardan poklanish uchun yomg'ir yog'dirib berdi. Allah Taala jannat ahli haqida mundaq degan: ularning uftisida yupqa ipak va qilin ipakdan tayyorlangan yeshil kiyimlar bo'ladi. Ular kumush uzuklarini taqaydi. Sura İnsan 21-oyatning bir qismi. Mana bu jannat ahlining tashqi zinnatidir. Parvardigori ularni pok sharob bilan sug'urdi. Sura İnsan 21-oyatning bir qismi. Ya'ni xiyonat yoki hasad va yoki dushmanlashish pokdir. Mana bu ularning ichki jihatdagi zinnatlardandir va pokligidir. Allah'ның yordamiga ishonch qilib, ko'ngillarni to'q tutish uchun, ya'ni sabrchan bo'lib va dushmanlarga qilich urushga tayyor turish uchun bu ma'naviy botirlikdir. Qadaminglarning qumga petib ketmay mazmun turish uchun bu tashqi ko'rinishdagi botirlikdir. Allah Taolaning farishtalarni mu'minlarning dillarini chidamli qilishga va ularning sepida turib jang qilishga buyurishi to'g'risida. Öz vaqtida Parvardigoring farishtalarga men sizlar bilan billa mu'minlarni urush maydonida sabatlik qilinglar. Mana bu mu'minlarga ato qilingan yo'shirin ne'matdir. Bu ne'matning badaliga ularning Allohga shukr qilish uchun Allah Taala uni ularga oshkorladi. Allah yuksakdir, pokdir, buyukdir va ulug'dir. Allah payg'ambarga, dinga va mu'minlardan iborat jamoasiga yordam berish uchun tushirgan farishtalarga iymon etgan mu'minlarni urush maydonida chidamli qilinglar. Kofirlarning dillariga qo'rqinch solaman deb vahiy qildi. Ya'ni sizlar mening buyrug'imga asosan mu'minlarni urushda chidamli qilinglar. Ularning dillarini dushmanlariga qarshi kuchaytinglar. Ana shuning bilan mening buyrug'imga qarshi chiqqan payg'ambarimni inkor qilgan kishilarning dillariga qo'rqinch va xorliqni solaman. Qilich bilan kofirlarning gadallariga chepanglar, ya'ni boshlarini kesanglar. Ularning barmoqlariga hamma a'zosiga chepanglar. Ya'ni kofirlarning boshlariga chepib, mangsini cho'vitinglar. Gadallariga chepib, bo'yinlarini uzitinglar. Qo'llarining, putlarining barmoqlarini kesivtinglar. Gadallariga degan oyatini ba'zi tafsirshunoslar boshlariga chepanglar deganlikdir deb tafsir qildi. Ba'zi tafsirshunoslar bo'yinlarga chepanglar deganlikdir deb tafsir qildi. Zakhok va Atiya Avfi shundoq deb ko'rsatgan. Allah Taala mu'minlarni kofirlarning gadallariga chepishni ko'rsatib mundaq degan: sizlar kuffarlarga jang maydonida uchrashgan chog'inglarda ularni o'ldiringlar. Sizlar ularni qirib mag'lub qilib, ularda sizlarga qarshilik ko'rsatilgan kuch qolmagan chog'da ularni o'ldirishdan to'xtab, ularni asir eylanglar. Sura Muhammad 4-oyatning bir qismi. Bu oyat yuqoridagi oyatning mazmunini kuchlantirdi. Rabi'a Anas mundaq deydi: Badr urush bo'lgan kunda odamlar farishtalar o'ldirgan o'liklarni ularning gadanlariga va barmoqlariga chepilgan qilich izlaridan ko'yganda qaridab islinib ketganligidan tonib olaydi. Ularning barmoqlariga hamma a'zosiga chepanglar. Ibn Jarir bu oyatni mundaq tafsir qildi: Ey mu'minlar, dushmanlaringlarning har bir a'zosiga, qo'llariga va putlarining barmoqlarini chepanglar. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhu mana mundaq deganligini rivoyat qildi. Ibn Abbas radhiyallohu anhu Badr voqeasini bayon qilib, Abu Jahlning musulmonlarni biroqli o'ldirib etmanglar, lekin ularni asirga ilib, ularning ichidan dininglarni ayblaganlarni, Lot va Uzza qatorliqlar ilohlarimizdan yuz o'raganlarni tonib olinglar
degan so'ziga yetganda Alloh taolo farishtalarga mundoq deydi: Men sizlar bilan billa mo'minlarni urush maydonida sabotlik qilinglar. Kofirlarning dillariga qo'rqinch solaman deb vahiy qildi. Qilich bilan kofirlarning gardinlariga chepanglar, ya'ni boshlarini kesinglar. Ularning barmoqlariga hamma a'zosiga chepanglar. Shuning bilan Abu Jahl urushda o'ldirilgan 69 odamning qatorida o'ldirildi. Uqba ibn Abu Mu'ayt asirga tushdi. Ondan u o'zini o'ldirib oldi. Shuning bilan urushda o'ldirilganlarning soni to'liq 70 ga to'shdi. Bu shuning uchunki ular Allohga va uning payg'ambariga qarshilik qildi. Ya'ni ular Alloh taologa va uning payg'ambariga muxolifatchilik qilib, qarshilik qilish yo'liga mangdi. Shariatni va uningga iymon etishni tark etdi. Kimki Allohga va uning payg'ambariga qarshilik qiladi ekan, Alloh uni jazolaydi. Allah uni qattiq jazolaydi. Ya'ni Allah o'ziga muxolifatchilik qilgan va qarshi chiqqan kishidan hisob olg'uchidir, g'olibdir. Uningdan hech narsani qechib qutulolmaydi. Alloh taolaning g'azabiga hech narsa teng kelolmaydi. Alloh buyukdir, yuksakdir. Alloh taoladan boshqa hech iloh yo'qdir. Uningdan boshqa hech tarbiyachi yo'qdir. Ey kofirlar jamoasi, bu dunyoda mushundoq jazoni tetanglar. Kofirlar oxiratda do'zax azobiga duchor bo'ladi. Bu kofirlar qartilgan xitobdir. Ya'ni dunyoda bu azob oqibat tetanglar. Ham bilib qo'yinglarki, kofirlar oxiratda do'zax azobiga duchor bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mo'minlar, kofirlarning hujumiga duch kelgan chog'inglarda ularga orqanglarni qilmanglar, ya'ni qochmanglar. Kimki qayta urushish yoki yordam tilash uchun musulmonlar jamoasiga qo'shilish maqsadida bir tarafga yutkilish qilmasdan, balki dushmanga orqasini qildikan, ya'ni qochadikan, u haqiqatan Allohning g'azabiga uchraydi. Uning joyi do'zax bo'ladi. Do'zax nima degan yomon joy? Sura Anfal 15-16 oyat to'g'risida. Urush kuni orqa qechishdan to'sish va uning jazosini bayon qilish to'g'risida. Alloh taolo urushdan qochganlarni do'zaxdan ogohlantirib mundoq deydi: Ey mo'minlar, kofirlarning hujumiga duch kelgan chog'inglarda, ya'ni kofirlarga yaqinlashgan chog'inglarda ularga orqanglarni qilmanglar, ya'ni qochmanglar. Ya'ni sabdoshlaringlarni tashlab qochmanglar. Kimki qayta urushish yoki yordam tilash uchun musulmonlar jamoasiga qo'shilish maqsadida bir tarafga yutkilish qilmasdan, balki dushmanga orqasini qiladigan, ya'ni qochadigan, u haqiqatan Allohning g'azabiga uchraydi. Dushmaniga hiyla ishlatib, uningdan qo'rqqanda ko'rinish uchun oldida qechib dushmanni agashtirib, ma'lum joyga borganda orqaga yenib, uni o'ldirsa, bu niyatda qochgan kishiga hech gunoh bo'lmaydi. Said ibn Jubayr va Sudi shundoq deb ko'rsatgan. Zakhok mundoq deydi: Kimki dushmanning bexutlashganligini bilish uchun sabdoshlaridan ayrilib ilgarilasa va ularning ahvolidan xabar olsa, yoki yordam tilash uchun musulmonlar jamoasiga qo'shilib ularga yordam bersa va ulardan yordam tilasa, uningga durustdir. Agar u kichik qo'shinda bo'lib, yuqori darajalik boshliqning yeniga qochsa-mu durustdir. Bosh qo'mondonning qiziga qechishmi bu ruxsatning ichiga kirdi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Abu Ubaydaning Paris zaminida Majusi tarafning, ya'ni Paris qo'shinlari ko'p bo'lganligi uchun daryoga silingan ko'rikni mudofaa qilish jangida ko'rikda o'ldirilganlik xabari yetib kelganda mundoq deydi: Agar u mening qishimga qechib kelgan bo'lsa, men uning albatta yordam beruvchi jamoa bo'lardim. Bu qissani Muhammad ibn Sirin Umardan mundoq rivoyat qilgan. Abu Osman Nahdi Abu Ubayda shahid qilingan chaqda Umarning mundoq deganligini rivoyat qildi: Ey xaloyiq, men sizlarga yordam berguchi jamoadurman. Mujohid mundoq deydi: Umar, men har bir musulmonga yordam berguchi jamoadurman dedi. Abdumalik ibn Umayr Umarning mundoq deganligini rivoyat qildi: Ey xaloyiq, bu oyat sizlarni mag'rurlantirib qo'ymasin. Bu oyat Badr urushi bo'lgan kuni nazil bo'lgan. Men har bir musulmonga yordam berguchi jamoadurman. Ibn Abu Hatim Nafi'dan Umar radhiyallohu anhu mundoq deganligini rivoyat qildi: Biz dushmanlarimiz bilan urush qilinganda mazmut turolmaydigan qavmdirmiz. Yordam beruvchi jamoaning zodi kimligini, uning boshlig'imi yoki askarmi, buni bilmaymiz, deydi. Ibn Umar shak shubsizki yordam beruvchi jamoa payg'ambar alayhissalomdir deb javob berdi. Nafi'i Alloh taolo haqiqatan ey mu'minlar, kofirlarning hujumiga duch kelgan chog'inglarda deydi.
İbn Ömer bu ayet onundan ilgirimi emas ve keyin emas del Bedr urushi bo'lgan kuni nazil bo'lgan deydi. Zakhak Allah Taala'nın yardım tilesh uchun musulmonlar jamasiga qo'shilish maqsadida degan oyati haqida mundoq deydi. Bu oyat payg'ambar alayhissalomga va uning sahobalariga tarafga qochgan kishini ko'rsatdi. Shundaqla bugungi kunda boshliqi va sabdoshlar tarafga qochgan kishini ko'rsatdi. Ammo urushdan qochish mazkur sabablardan biror sabab uchun bo'lmasa haromdir va cho'ng gunohlardan sanaladi. Bu haqda Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Odamni halok qiluvchi 7 turli ishdan saqlaninglar. Sahabalar ey Allohning payg'ambari, ular qaysilar deganda payg'ambar alayhissalom Alloh taologa sherik keltirish, sehrgarlik qilish, Alloh o'ltirishni harom qilgan jonni nahaq o'ltirish, jazonini yeyish, yetimning melini yeyish, urush maydonidan qochish va iffetlik va pok mo'min ayollarga tuhmat chaplash qatorliqlar dedi. Shu Alloh taolo mundoq deydi: u haqiqatan Allohning g'azabiga uchraydi. Ya'ni qiyomat kuni uning joyi do'zax bo'ladi. Do'zax nima degan yomon joy? Bismillahirrohmanirrohim. Ey musulmonlar, Badrida ularni, ya'ni mushriklarni sizlar o'z kuchinglar bilan o'ltirguninglar yo'q. Balki amalda ularni sizlarga yordam berib, ularning dillarida qo'rqinch paydo qilish bilan Alloh o'ltirdi. Ey Muhammad, bir siqim topini mushriklarga atqaningda sen atmading, balki amalda uni mushriklarning ko'zlariga Alloh atdi. Allohning bunday qilishi mu'minlarga savob, g'alaba, g'animatlardan iborat chiroyli inomlarni ato qilish uchundir. Alloh haqiqatan ularning so'zlarini anglab turguchidir. Niyatlarini, ahvollarini bilib turguchidir. Bu Allohning mu'minlarga bergan in'omidir. Alloh kofirlarning hiylesini cho'qim mag'lub qilguchidir. Sura Anfal 17-18 oyat to'g'risida. Kofirlarni Alloh taolaning o'ltirishi va ularning ko'zlariga to'p chechish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining bandalarining ishlarini yaratquchi ekanligini, ularni sodir bo'lgan barliq yaxshi ishlar uchun o'zining madiylanganligini, chunki ularni shu yaxshi ishni qilishda Alloh muvaffaqiyat qozondirganligini va yordam berganligini bayon qiladi. Shunga Alloh taolo mundoq deydi: ey musulmonlar, Badrida ularni, ya'ni mushriklarni sizlar o'z kuchinglar bilan o'ltirganlar yo'q, balki amalda Alloh ularni sizlarga yordam berib, ularning dillarida qo'rqinch paydo qilish bilan Alloh o'ltirdi. Ya'ni sizlar son jihatda ozturuqliq o'z kuchi quvvatinglarga tayinib, sizlardan son jihatda ko'p bo'lgan dushmanlarni sizlar o'ltirmadinglar, balki Alloh sizlarni ularning ustidan g'alaba qildirdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Alloh sizlarga Badrida nusrat ato qildi. Holbuki sizlar kuchsiz edinglar, soninglar va qurolinglar oz edi. Sura Al-Imron 123-oyatning bir qismi. Allah sizlarga nurg'un jang maydonlarida va Hunayn kunida, ya'ni jangida haqiqatan yordam berdi. Ayni vaqtda soninglarning ko'pligidan xushallanib ketdinglar. Ya'ni bugun bizning sonimiz ko'p, mag'lub bo'lmaymiz dedinglar. Bu chaqda sizlarning soninglar 12 ming, dushmaninglarning soni 4 ming edi. Soninglarning ko'pligi sizlarga qilcha asqatmadi. Qattiq qo'rqininglardan kang zamin sizlarga tor tuyuldi. Andan mag'lub bo'lib, Rasulullohni ozg'ini mu'minlar bilan tashlab, orqanglarga qarab qochdinglar. Sura Tavba 25-oyat. Buyuk va yuksak Alloh bu oyatda g'albining sonining ko'pligida, savut tubulg'a va qurol yarog'ning sarxilligida emasligini, balki uni Alloh taolaning tarafidan ekanligini zakarlaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Allohning irodasi bilan oz jamoa ko'p jamoadan ustidan g'alaba qiladi. Alloh chidamliq ko'rsatuvchilar bilan billadir. Sura Baqara 249-oyatning bir qismi. Badr urushi bo'lgan kuni Muhammad alayhissalom Alloh taoladan yordam tilab, Alloh taologa yelinib duo qilgandan keyin chidirdan chiqqan chaqda yerdan bir changal ushoq tashlar aralash to'pini ilib, kofirlarning yuziga etib, yuzlar to'piga milandi dedi. Anda sahobalarni jangga otlanib, botirlik ko'rsatishga buyurdi. Ular shunday qildi. Alloh taolo ana shu tosh to'pini mushriklarning ko'zlariga otdi. Ularning ko'ziga to'pi kirmagan bir odam qolmadi. Ularning har biri ko'zlariga to'pi kirgan to'pi bilan avar edi.
Allah Taala payg'ambar Muhammad alayhissalomning bu ishi haqida mundaq deydi: "Ey Muhammad, bir qisqim to'pini mushriklarga atqaningda, sen atmading, balki amalda uni mushriklarning ko'zlariga Alloh atdi." Ya'ni to'pini mushriklarning ko'zlariga itib, ularni mag'lub qilgan sen emas, balki Allohdir. Muhammad ibn Ishoq, Urva ibn Zubayr Allohning mundaq qilishi mo'minlarga savob, g'alaba, g'animatlardan iborat chiroyli inomlarni ato qilish uchundir edi degan oyati haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Ya'ni Alloh mo'minlarga ularning soni oz, dushmanlaringlarning soni ko'p turuqliq, ularni dushmanlaringlarning ustidan g'alaba qildirganlikdan iborat ne'matini tonishi va ularning shu orqali Alloh taolaning haqiqatini tonishi va Alloh taolaning bu ne'matiga shukr qilishi uchundir. Ibn Jarir bu oyatni mushundaq tafsir qildi. Hadisdan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qilindi: Allah bizga har qanday chiroyli inomlarni ato qiladi. Allah haqiqatan ularning so'zlarini anglab turuvchidir, niyatlarini, ahvollarini bilib turuvchidir. Ya'ni Allah duolarni anglab turuvchidir. Nusrat va g'alabaning kimga tegishli ekanligini bilib turuvchidir. Bu Allohning mo'minlarga bergan inomidir. Allah kofirlarning hiylesini cho'qim mag'lub qilguchidir. Bu mo'minlar erishgan g'alabadan boshqa yana bir xush xabardir. Chunki Alloh taolo bu oyatda ularga kelgusida kofirlarning hiylesini ajizlashtiradiganligini, ularning ishini ro'noq topqizmaydiganligini, ularning davomli mag'lubiyatga va halokatga uchraydiganligini jakarladi. Barliq hamdu sana va madihiya Alloh taologa xosdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey kuffarlar jamoasi, agar sizlar g'albini tilsanglar, g'alba allaqachon sizlarga keldi. Ya'ni u sizlarning ziynonlarga keldi. Agar payg'ambar bilan dushmanlashishdan yansanglar, bu sizlar uchun yaxshidir. Agar uning bilan yana urushsanglar, biz uningga yana yordam beramiz. Qo'shininglar ko'p bo'lgan taqdirdami, u sizlardan hech narsani dafiy qilib bera olmaydi. Alloh haqiqatan mo'minlar bilan birlidir. Sura Anfal 19-oyat to'g'risida. Mushriklarning yordam tilaganligiga berilgan javob to'g'risida. Alloh taolo kofirlarga mundaq deydi: "Ey kuffarlar jamoasi, agar sizlar g'albini tilsanglar, ya'ni Alloh taoloning sizlarga yordam berib, sizlar bilan dushmanlaringlarning orasida hukm chiqarishni tilsanglar, haqiqatan so'rg'ininglar sizlarga berildi." Bu haqda Ibn Ishoq va boshqalar Zuhriydan Abdullah ibn Su'alaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Badr urushi bo'lgan kuni Abu Jahl: "Ey Alloh, bizdan qaysimiz?" Ya'ni bir tarafdan payg'ambar alayhissalomni ko'zda tutmoqchi. Sizlar rahimni uzgan va biz bilmaydigan narsani bizga elib kelgan bo'lsa, uni atagini urush bo'lgan chaqda halok qilgan deb duo qilgan edi. Buning bilan Alloh taoladan yordam tilagan edi. Shuning bilan bu oyat nozil bo'ldi. Ey kuffarlar jamoasi, agar sizlar g'albini tilsanglar, g'alba allaqachon sizlarga keldi. Ya'ni u sizlarning ziynonlariga keldi. Agar payg'ambar bilan dushmanlashishdan yansanglar, bu sizlar uchun yaxshidir. Agar uning bilan yana urushsanglar, biz uning yordam beramiz. Qo'shininglar ko'p bo'lgan taqdirdami, u sizlardan hech narsani dafiy qilib bera olmaydi. Alloh haqiqatan mo'minlar bilan birlidir. İmam Ahmed Abdullah ibn Su'labaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Musulmonlar bilan kofirlar uchrashgan chaqda Abu Jahl: "Ey Alloh, bizdan qaysimiz sizlar rahimni uzgan va biz bilmaydigan narsani bizga elib kelgan bo'lsa, uni halok qilgin" deb duo qilib yordam tilagan edi. Bu qissani Imom Nasa'iy va Hokim rivoyat qilgan. İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujahid, Zakhok, Qatada, Yazid ibn Ruman va bir qancha kishilardan mushunga o'xshash qissalar rivoyat qilindi. Sudi mundaq deydi: Mushriklar Makkadan Badrga chiqqan chaqda Ka'baning yopiqlarini birga olib chiqdi. Alloh taoladan yordam tilab: "Ey Alloh, bu ikki qo'shinning qaysi eng a'lo o'rinda bo'lsa, bu ikki guruhning qaysi hurmatli bo'lsa, bu ikki qabilaning qaysi yaxshi bo'lsa, shu tarafga yordam bergin" deydi. Shuning bilan billa Alloh taolo: "Ey kuffarlar jamoasi, agar sizlar g'albini tilsanglar, g'alba allaqachon sizlarga keldi.
ya'ni u sizlarning zinolarga keldi degan oyatni nozil qildi. Ya'ni Alloh sizlarning deganinglar bo'yicha Muhammad alayhissalomga yordam qildim dedi. Abdurrahman ibn Zayd Alloh taolaning ularning qilgan duosidan xabar berib, o'z vaqtida ular agar bu, ya'ni Qur'on sening tarafingdan nozil bo'lgan haqiqat bo'lgan bo'lsa, Sura Anfal 32-oyatning bir qismi degan deydi. Agar payg'ambar bilan dushmanlashishdan yansanglar, ya'ni Alloh taologa kufrlik qilishdan, payg'ambarni yolg'on chiqarishdan yansanglar, dunyo va oxiratda bu sizlar uchun yaxshidir. Agar uning bilan yana urushsanglar, biz uningga yana yordam beramiz. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Agar sizlar qaytsanglar, ya'ni qayta buzg'unchilik qilsanglar, biz qaytamiz, ya'ni biz sizlarni qayta jazolaymiz. Sura Isro 8-oyatning bir qismi. Bu oyatning ma'nosi agar sizlar ilgirki kufrliqinglarga va ozg'unliqinglarga qaytsanglar, biz sizlarni mushunga o'xshash hadislarga giribtor qilamiz. Qo'shoninglar ko'p bo'lgan taqdirdami, u sizlardan hech narsani dafi qilib berolmaydi. Ya'ni sizlar imkoninglarning bericha qo'shin to'plagan taqdirdami, shak shubhisizki Alloh billa bo'lgan kishilarning ustidan g'alaba qila olmaysizlar. Allah hamma narsadan g'olibdir. Allah haqiqatan mu'minlar bilan billadir. Mu'minlar payg'ambarlarning tanlangan qo'shonidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, Allohga va uning payg'ambariga itoat qilinglar. Sizlar Qur'onni anglab turib, uningdan yuz o'rmanglar. Anglamay turib angladik degan kishilarni, ya'ni kofirlarni do'rimanglar. Shubhisizki, Allohning nazarida hayvonlarning eng yomoni haqni anglamay g'as bo'lib olgan, haqni so'zlamay gachi bo'lib olgan, yaxshi yomonni farq etmay aqlni yo'qotgan kishilardir. Agar Alloh ularda biror yaxshilik bor deb bilsa edi, albatta ularga haqni anglatdi. Ularga anglatgan taqdirdami, ular haqdan albatta yuz o'rgan holda bosh tortadi. Sura Anfal 20, 21, 22, 23 oyat to'g'risida. Alloh taologa va uning payg'ambariga itoat qilishga buyurish to'g'risida. Bu oyatda Alloh taolo mu'min bandalarini Alloh taologa va uning payg'ambariga itoat qilishga buyurdi. Ularni Alloh taologa qarshi chiqishda Alloh taologa kufrlik qilib, uningga qarshi chiqqan kofirlarga o'xshab qilishdan to'sidi. Shunga Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Sizlar Qur'onni anglab turib, uningdan yuz o'rmanglar. Ya'ni Alloh taolaning payg'ambari sizlarni chaqirgan narsalarning haq ekanligini bilib turib, uningga itoat qilishni va uning amr farmonlarini o'rindashni tark etmanglar va uning to'sqan ishlaridan yininglar. Anglamay turib angladik degan kishilarni, ya'ni kofirlarni do'rimanglar. Bu oyat haqida Ibn Ishoq mundaq deydi: Ular munofiqlardir. Chunki ular o'zlarini haqni anglagandek va uni qabul qilgandek qilib ko'rsatdi. Amaliyotda ular undaq emas. Ondan Alloh taolo bu turdagi kishilarning odam avlodi ichidagi axloq va yaratilish jihatda eng pastkash kishilar ekanligini xabar qilib mundaq deydi: Shubhisizki, Allohning nazarida hayvonlarning eng yomoni haqni anglamay g'as bo'lib olgan, haqni so'zlamay gachi bo'lib olgan, yaxshi yomonni farq etmay aqlni yo'qotgan kishilardir. Ana shular insonlarning eng pastkashlaridir. Chunki ulardan boshqa har qanday hayvon Alloh taoloning uni yaratishdagi irodasiga bo'ysunadi. Ular bo'lsa Alloh taologa ibodat qilish uchun yaratilgan turuqliq Alloh taologa kufrlik qildi. Shunga Alloh taolo ularni charomallarga o'xshatib mundaq degan: Kofirlarni hidoyatga da'vat qiluvchi xuddi ma'nosini tushunmay tavushini va nidoni anglaydigan chahar-paylarni chaqirgan odamga o'xshaydi. Sura Baqara 171-oyatning bir qismi. Ular go'yo hayvonga o'xshaydi. Hayvondanmi battar gumrohdir. Ana shular g'ofildir. Sura A'rof 179-oyatning bir qismi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujohid va Ibn Jarir qatorliqlardan tafsir qilinayotgan oyatda tilga ilingan kishilar Quraysh qabilasidagi Abdurrahman avlodidan bir qancha nafar kishilar ko'zda tutiladi deganligini rivoyat qilgan. Muhammad ibn Ishoq ulardan munofiqlar ko'zda tutiladi degan
Men yana Ibn Kesir bu oyatda ko'zda tutilgan kishilarning mushriklar yoki munofiqlar bo'lishida hech qanday qarama-qarshilik yo'q deb qarayman. Chunki ulardan mayli qaysili bo'lsin, ular haqni to'g'ri yo'sinda tushunishdan va yaxshi tarafga yo'lab qabul qilishdan iborat amaldan mahrum qilingandir. Ondan Alloh taolo ular biror narsani tushunalaydi deb faraz qilinmagan taqdirdami, ularning haqni to'g'ri tushunolmaydiganligini va to'g'ri narsani bilolmaydiganligini xabar qilib mundoq deydi. Agar Alloh ularda biror yaxshilik bor deb bilsa edi, albatta ularga haqni anglatadi. Ya'ni Alloh taolo albatta ularga haqni tushuntiradi. Lekin ularda yaxshilik yo'q. Shuning Alloh ularga haqni tushuntirmaydi. Chunki Alloh ularga anglatgan taqdirdimi, ya'ni haqni tushuntirgan taqdirdimi, ular haqdan albatta yuz o'rgan holda bosh tortadi. Ya'ni Alloh ularning haqni tushungandan keyin tarsalik qilib, haqdan qasddan bosh tortadiganligini obdan biladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey müminler, Allah ve onun peygamberi sizlerine tirildirdigan, yani ebedi hayatga eriştirdigan, imanға davet kılsa onu qabul kılanglar. Bilanglar ki Allah kishi bilan uning qalbi orasida to'salg'i bo'la oladi. Ya'ni kishining dilini egasining xohishi bo'yicha emas, balki o'z xohishi bo'yicha tasarruf qiladi. Qiyomat kuni sizlar Allohning dargohiga yig'ilsizlar. Sura Anfal 24-oyat to'g'risida. Allah va uning payg'ambarining da'vatini qabul qilishga buyurilganligi to'g'risida. Ey müminler, Allah ve onun peygamberi sizlerini tirildirdigan, yani ebedi hayatga eriştirdigan, imanға davet kılsa onu qabul qılыңlar. İmam Buxari bu ayet hakkında mundaq deydi. Allah ve onun peygamberi sizlerini paydalı narsaga chaqirsa, onu qabul qılыңlar. Yani İmam Buxari Abu Said ibn Ma'la raziyallahu anhu'nun mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men namozni o'qiyotdim. Payg'ambar alayhissalom mening yonimdan o'tib ketib, meni chaqirdi. Men namozimni o'qib bo'lib, ondan uning qishig'i bordim. Payg'ambar alayhissalom sening mening qishimga darhol kelishingga nima to'salg'i bo'ldi? Alloh taolo ey mu'minlar, Alloh va uning payg'ambari sizlarni tirildirdigan, ya'ni abadiy hayotga erishtirdigan, imonga da'vat qilsa, uni qabul qilinglar demidimi? dedi. Ondan payg'ambar alayhissalom men masjiddan chiqishdan ilgari sana cho'qim Qur'ondagi eng katta surani o'qitib qo'yman dedi. Bir ozdan keyin payg'ambar alayhissalom chiqib ketmoqchi bo'lib mangdi. Men uningga degan so'zini eslatdim. Muoz mundoq deydi. Hafiz ibn Asim payg'ambar alayhissalomning sahobalaridan biri bo'lgan Abu Saiddan mazkur hadisni anglaganligini, payg'ambar alayhissalomning bu katta sura Fatiha surasidir deganligini bayon qilgan. Muhammed ibn İshaq Urva ibn Zubayrning ey müminler, Allah ve onun peygamberi sizlerini tirildirdigan, yani ebedi hayatga erishtirdigan, imanға davet qilsa onu qabul qilinglar degan ayet haqqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Yani sizler xor bo'lganinglardan keyin Alloh taolaning sizlarni aziz qilgan, aciz bo'lganinglardan keyin kuchlantirgan, dushmaninglar sizlarga hayva qilib hujum qilganda, ularni sizlardan to'sgan. Urushqa Allah ve onun peygamberi sizlerini çağırsa onu qabul qilinglar. Allah Taala'nın insan bilan onun qalbi arasida to'salg'i bo'la oladiganligi to'g'risida. Bilinglar ki Allah kishi bilan onun qalbi arasida to'salg'i bo'la oladi. Ya'ni kishining dilini egasining xohishi bo'yicha emas, balki o'z xohishi bo'yicha tasarruf qiladi. Bu oyat haqida Ibn Abbas raziyallohu anhuma mundoq deydi. Allah mümin bilen kufurluqning arasida, kafir bilen imanning arasida to'salg'i bo'la oladi. Buni Hakim rivoyat qilgan. Mujahid, Said, Ikrama, Zakhaq, Abu Salih, Atiya, Muqatil ibn Hayyan ve Sudi qatorliqlarmi bu oyatning shundoq tafsir qilgan. Mujahiddan qilingan yana bir rivoyatda u mundoq deydi. Allah kishi bilan uning qalbi arasida to'salg'i bo'la oladi. Hattoki uni biror narsani tushunolmaydigan halokatga keltirib qo'ydi. Sudi mundoq deydi. Allah inson bilan uning qalbi arasida to'salg'i bo'ladi. U faqat Alloh taolaning izni bilan iymon eta oladi yoki kafir bo'ladi. Payg'ambar alayhissalomdan bu oyatga munosabatlik nurg'un hadislar rivoyat qilindi. İmam Ahmed Anas ibn Malik raziyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi.
Payg'ambar alayhissalom: "Ey dillarni o'zgartirib turg'uvchi Alloh, mening dilimni dining ustida mustahkam qilgin" degan bu duoni ko'p qiladi. Biz: "Ey Allohning payg'ambari, biz sana va ilib kelgan narsaga iymon etdik. Bizdan yanada ansiramsan" dedik. Payg'ambar alayhissalom: "Ha, shak shubsizki, dillar Alloh taolaning barmoqlari orasidagi ikki barmoqning oraliqida bo'ladi. Alloh uni o'rib ko'rib turadi" dedi. Bu hadisni İmam Tirmizi rivoyat qilgan. İmam Ahmad Navas ibn Samnan Kilabi raziyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini angladim deydi. Har bir dil olimlarning parvardigori marhamatlik Alloh taolaning barmoqlaridan ikki barmoq orasida bo'ladi. Agar Alloh dilini mazmut turg'izishni xohlasa, uni mazmut turg'izadi. Agar uni o'zgartirib o'tishni xohlasa, o'zgartirib o'tadi. Payg'ambar alayhissalom yana mundoq deydi: "Ey dillarni o'zgartirib turg'uvchi Alloh, mening dilimni dining ustida mustahkam qilgin." U yana mundoq deydi: "Taroza marhamatlik Allohning qo'lidadir. Alloh xohlasa uni past tutadi, xohlasa egiz tutadi." Bu hadisni Imom Nasai va Ibn Majah qatorliqlar shundoq rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlarning oranglardagi zulm qilganlarning beshiga kelish bilanla cheklanib qolmaydigan balo qazodan saqlaninglar. Bilinglarki, Allohning azobi qattiqdir. Sura Anfal 25-oyat to'g'risida. Umum yuzlik balo qazoga giribtor bo'lib qilishdan ogohlantirish to'g'risida. Bu oyatda Alloh taolo mo'min bandalarini sinash yuzidan yomon ishlarni qilganlarga va yaxshi ish qilganlarga umum yuzlik keladigan osiylarga va gunoh qilganlarga xos bo'lib qolmay, balki yaxshi va yomon odamlarning hammasiga o'rtoq keladigan, uning kelishini to'sqili va ko'tarib o'tkili bo'lmaydigan balo qazodan ogohlantirdi. Bu haqda Imom Ahmad Mutarrifning mundoq deganligini rivoyat qildi. Biz Zubayrga: "Ey Zubayr, sizlarga nima bo'ldi? O'ltirilgan xalifaning qadrini qilmadinglar." 3-xalifa Osmon raziyallohu anhu ni demakchi. Ondan uning qissasini talab qilib kelibsizlar, dedik. Zubayr raziyallohu anhu mundoq dedi: "Biz payg'ambar alayhissalomning Abu Bakr, Umar va Osmon raziyallohu anhularning zamonida sizlarning oranglardagi zulm qilganlarning beshiga kelish bilanla cheklanib qolmaydigan balo qazodan saqlaninglar" degan oyatni o'qiydik. Lekin biz o'rnimizni u balo qazoning ahli deb hisoblamaydik. Eng oxiri u bizdan sodir bo'ldi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas raziyallohu anhumaning "Sizlarning oranglardagi zulm qilganlarning beshiga kelish bilanla cheklanib qolmaydigan balo qazodan saqlaninglar" degan oyati haqida mundoq deganligini rivoyat qildi. Ya'ni payg'ambar alayhissalomning sahobalaridan zulm qilganlar bilanla cheklanib qolmaydigan balo qazodan saqlaninglar. Ali ibn Abu Talha yana bir rivoyatda Ibn Abbas raziyallohu anhumaning bu oyatning tafsirida mundoq deganligini rivoyat qildi. Alloh mu'minlarni o'z orasida yuz bergan yomon ishlarga qarab turmaslikka buyurdi. Agar undoq qilmasa, Allohning azobi ularga umum yuzlik keladi. Bu oyatga berilgan nihoyat yaxshi tafsirdir. Shunga bu oyat haqida Mujohid "Agar yomon ishga qarab tursanglar, balo qazo sizlarga keladi" dedi. Zakhok Yazid ibn Abu Hubayb bir qancha kishilar bu oyatni shundoq tafsir qilgan. Ibn Jarir ibn Mas'udning mundoq deganligini rivoyat qildi: "Sizlardan hech odam qolmay balo qazoga duchor bo'ladi. Chunki Alloh taolo mundoq deydi: Sizlarning mollaringlar, bolalaringlar sizlarga Alloh tarafidan bir turlik sinoqdir." Sura Tag'obun 15-oyatning bir qismi. Sizlardan qaysanglar panoh tilasa, Alloh taologa sig'inib, balo qazoning sababidan ezib ketishdan panoh tilasin. Gerçi bu xitob sahobalarga qartilgan bo'lsa-mu, u sahobalarni va boshqalarni umum yuzlik ogohlantirdi. Buning mazmunini fitna va balo qazodan saqlanish haqidagi kelgan nurg'un hadislar ochiq ko'rsatib beradi. Ulamolar bu haqda alohida to'xtalgan. Uning ichida eng nuqtaliq bo'lgani Imom Ahmad rivoyat qilgan hadisdir. U Uzayfa ibn Yamanidan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi:
Mening jinim ilkid bo'lgan zot Alloh taolaning nomi bilan qasamki, sizlar cho'qim yaxshilikqa buyursizlar, yomonlikdan to'sisizlar. Agar unda qilmasanglar, Alloh o'z dargohidan sizlarga azob avatidi. Anda sizlar Allohning azobini ustinglardan ko'tarib o'tishni tilab albatta duo qilasizlar. Biroq Alloh sizlarning bu duoyinglarni ijobat qilmaydi. İmam Ahmad Abu Raqodining mundoq deganligini rivoyat qildi. Men xo'jayinim bilan birga chiqib, bu zayfining qishig'i borsam, u mundoq da'vatgan ekan. Bir so'z bor bo'lib, agar bir odam u so'zni payg'ambar alayhissalomning zamonida so'zlasa, munofiq bo'lib qoladi. Shek shubsizki, men u so'zni sizlarning biringlardan bir o'ltirishda 4 qitim anglayapman. Sizlar cho'qim yaxshilikqa buyurishinglar, yomonlikdan to'sishinglar va yaxshi ishga qiziqtirishinglar kerak. Unda qilmaganinglarda Alloh cho'qim sizlarning hammanglarni azob bilan halok qiladi. Yoki sizlarning ichinglardagi eng eski odamni boshliq qilib qo'ydi. Ondan sizlarning ichinglardagi yaxshi odamlar Alloh taologa duo qiladi. Biroq ularning duosi ijobat qilinmaydi. İmam Ahmad Nu'man ibn Bashir radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, u xutba o'qib, ikki barmoqi bilan ikki qo'lqiga ishorat qilib turib, men payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini angladim dedi. Alloh taolaning belgilagan chek-chegaralarga kelib to'xtagan kishi bu chek-chegaralardan o'tib ketgan kishi va bu chek-chegaralarga hiyla ishlatgan kishilarning misoli bir kemiga o'ltirgan odamlarning misoliga o'xshaydi. Ularning ba'zilari kiyimning eng tegiga, eng qattiq va nachar yeriga o'rinlashidi va ba'zilar kiyimning ustiga o'rinlashidi. Kiyimning tegiga o'rinlashganlar suv olmoqchi bo'lib, yuqoridagilarning yenidan o'tganda ularga arziyat yetkazadi. Shuning bilan ular agar biz o'z o'rnimizda turib kiyimni teshib, shu yerdan suv olgan bo'lsak, ustimizdagilarga arziyat yetkazmay to'q deydi. Agar ustidagilar ostidagilarning bu ishiga yo'l qo'ysa, ularning hammasi biroqla halok bo'ladi. Agar ular ostidagilarning qo'llarini tutib olsa, ularning hammasi biroqla nijot topadi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Tirmiziy rivoyat qilgan. Imom Ahmad payg'ambar alayhissalomning ayoli Ummu Salima radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Agar ummatim ichida gunohlar yomrab ketsa, ularga o'z dargohidan umumyuzlik azob avatidi. Men Allohning payg'ambari, ularning ichida yaxshi kishilar yo'qmi dedim. Payg'ambar alayhissalom bor dedi. Men ular qanday qiladi dedim. Payg'ambar alayhissalom ularga gunohkor odamlarga yetgan azob yetidi. Ondan ular oxiratda Alloh taolaning mag'firatini va roziligiga erishadi dedi. Ya'ni Imom Ahmad Jarirdan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Oralarida gunoh qilganlarni to'sa oladigan 100 obro'yliq va kuchli kishilar turuqliq gunohlar qilaveradigan. Ondan ular gunoh qilganlarni to'smaydigan bir qavm yo'q. Agar shunda qavm bo'lib qolsa, Alloh ularga umumyuzlik azob avatidi. Hadisni Ibn Majah rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Yod etinglarki, o'z vaqtida sizlar Makka zaminida oz sonliq bo'lib bo'za qilingan edinglar. Kishilar, ya'ni mushriklarning talon-taroj qilishidan qo'rqatdinglar. Shukr qilishinglar uchun Alloh sizlarni Madinada yerlashtirdi. Badr urushida o'z yordami bilan sizlarni kuchlantirdi. Sizlarga halol narsalar, ya'ni g'animatlarni rizq qilib berdi. Sura Anfal 26-oyat to'g'risida. Musulmonlarga ularning ilgari xorlanganligini, bo'za qilinganligini, keyin erishgan kuch-quvvat va g'alabini eslatish to'g'risida. Bu oyatda Alloh taolo mu'min bandalariga ato qilgan ne'matlarini va yaxshiliklarini eslatib o'tdi. Ular ilgari oz edi. Alloh ularning sepini ko'paytirib berdi. Ular burun bo'zak qilinadi. Dushmanlardan qo'rqatdi. Alloh ularni bu ne'matlarga shukr qilishga tavsiya qildi. Ular Alloh taologa itoat qilib, uning barliq amr-farmonlariga ching yepishdi. Mana bu mu'minlarning holatidir. Ular Makkadagi chaqda soni oz yoshirin edi. Ezilishga duchor bo'ladi. Ular Alloh taoloning boshqa zaminlaridagi mushrik, atashparast va xristian qatorliqlarning bulang talon qilishidan qo'rqatdi. Ularning hammasi musulmonlarning soni oz va kuchsiz bo'lganligi uchun musulmonlarga dushmanlik qiladi. Musulmonlarning ahvoli ana shu qiyin holatda davom qildi.
Oxiri Alloh ularning Madinaga hijrat qilishiga ruxsat qildi va ularni Madinaga yerlashtirdi. Alloh Madina ahlini hijrat qilib kelgan musulmonlarga joy berishga muyassar qildi. Ular muhojirlarga Badr urushida va boshqa urushlarda yordam qildi. Ularni mol-mulkiga sherik qildi. Alloh taolo va uning payg'ambariga itoat qilish yo'lida qimmatli jonlarini fido qildi. Qatada ibn Daama Sudaysi Alloh taoloning yod etinglarki, o'z vaqtida sizlar Makka zaminida oz sonliq bo'lib bo'za qilingan edinglar degan oyat haqida mundoq deydi. Bu qabila, ya'ni Makka ahli arab xalqi ichida eng xorlanadigan, turmushi eng nachar, ocharchilikda ko'p duchor bo'ladigan, och yalang'och qolgan va eng ro'shan ozg'unlik ichida qolgan kishilar edi. Ulardan yashaganlari jafo mushaqqat bilan hayot kechirdi. O'lganlari do'zaxga tushdi. Ular boshqalar tarafidan bo'zaq qilinib turadi. Boshqalarni bo'zaq qilolmaydi. Alloh taolaning nomi bilan qasamki, shu kun yashayotgan zamin ahlidan ulardan nachar turmush kechirgan biror qabilni bilmaymiz. Oxiri Alloh taolo ularga islomni nasib qildi. Islom orqali ularni yurtlarga ega qildi. Rizqni keng qildi. Islom orqali ularni insonlarga hukmronlik qiladigan podshohlar qildi. Alloh sizlarga islom orqali ko'zinglar ko'rib turayotgan ne'matlarni ato qildi. Alloh taolaning bu ne'matlariga shukr qilinglar. Shak shubsizki, Parvardigoringlar ne'mat ato qilg'uchidir. Shukr qilg'uchilarni yaxshi ko'radi. Shukr qilg'uchilar Alloh taolaning dargohida texim ortiq ne'matlarga erishadi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, Allohga, payg'ambarga xiyonat qilmanglar. Sizlarga qo'yilgan omonatlarga bilib turib xiyonat qilmanglar. Bilinglarki, sizlarning mollaringlar, bolalaringlar sizlar uchun bir turlik sinoqdir. Allohning dargohida cho'ng savob bor. Sura Anfal 27-28 oyat to'g'risida. Bu oyatning nozil bo'lishi sababi va xiyonat qilishdan to'sish to'g'risida. Imom Buxoriy va Muslim Hatib ibn Abul Bata'aning qissini mundoq bayon qildi. Makka fath qilingan yili u Qurayshlarga xat yozib, xatida ularga payg'ambar alayhissalomning Makkaga qo'shin tartib kelayotganligini ma'lum qildi. Alloh payg'ambarini bu ahvoldan xabar qildi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom xatning orqadan odam avatib, xatni qaytarib keldi. Va Hatibni chaqirib kelib, Hatib qilgan bu ishni iqror qildi. Shuning bilan Umar o'rnidan turib, "Ey Allohning payg'ambari, men uning gadini chapaymi?" U vaqtda Allohga, uning payg'ambariga va mu'minlarga xiyonat qildi dedi. Payg'ambar alayhissalom uning qilmagan, chunki u haqiqatan Badr urushida qatnashdi. Sen nima bilsan? Alloh Badr urushida qatnashganlardan xabar tepib, xohlaganinglarni qilinglar. Men sizlarni haqiqatan mag'firat qildim degan bo'lishi mumkin dedi. Men ya'ni Ibn Kasir mundoq deb qarayman. Gerçi bu oyat xususiy sabab bilan nozil bo'lgan bo'lsa-mu, biroq uning hukmi umumiydir. Ko'p sonli ulamolar bu oyatning xos hukmini emas, umumiy hukmini tutib keldi. Xiyonat qilish bo'lsa o'ziga va boshqalarga ziyon yetkazadigan barliq cho'ng va kichik gunohlarni o'z ichiga oladi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning sizlarga qo'yilgan omonatlarga bilib turib xiyonat qilmanglar degan oyat haqida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Amonat Alloh taolo bandalarining ustiga qo'ygan farz amallardir. Xiyonat qilmanglar, ya'ni amonatni o'z joyida o'rinlanglar. Abdurrahmon ibn Zayd mundoq deydi. Alloh sizlarni xuddi munofiqlar qilgandek Allohga va uning payg'ambariga xiyonat qilishdan to'sdi. Bilinglarki, sizlarning mollaringlar, bolalaringlar sizlar uchun bir turlik sinoqdir. Ya'ni bu Alloh tarafidan sizlarga qilingan bir turlik sinoq va imtihondir. Chunki Alloh sizlarning o ne'matlar uchun Alloh taologa shukr qilganligingizni va uningga bo'ysunganligingizni yoki sizlarning ne'matlar bilan bo'lib ketib, Allohni yaxshi ko'rishning o'rniga shu ne'matlarni yaxshi ko'rib ketishinglarni bilish uchun bu ne'matlarni sizlarga berdi. Bu vaqtda Alloh taolo mundoq degan: sizlarning mollaringlar, bolalaringlar sizlarga Alloh tarafidan bir turlik sinoqdir. Allohning dargohida katta savob bor. Sura Tag'obun 15-oyat. Sizlarni biz yomonlikqa mubtalo qilish, yaxshilik qilib berish orqali sinaymiz. Sura Anbiya 35-oyatning bir qismi. Ey mu'minlar, mollaringlar va bolalaringlar sizlarni Allohning
Zikridan, ya'ni Allohning taat ibadatidan g'aflat qoldirmasin. Kimlarga shunday qiladi ekan, ular ziyon tortquchilardir. Sura Munafiqun 9-oyat. Ey mu'minlar, sizlarning ayollaringlardan, bolalaringlardan sizlarga dushman bo'lganlarmi bor? Ulardan ehtiyot qilinglar. Sura Tag'abun 14-oyatning bir qismi. Allohning dargohida cho'ng savob bor. Ya'ni Alloh taolaning savobi, ne'matlari va jannatlari sizlar uchun mollardan, bolalardan yaxshidir. Chunki ularning ichida sizlarga dushman bo'lganlarmi bor? Ularning ko'pinchisi sizlardan hech narsani behojat qila olmaydi. Alloh pokdir. U o'z mulkida xohlagancha tasarruf qilguchidir. Dunyo va oxiratning egisidir. Qiyomat kuni uning dargohida katta savob bor. Imom Muslim payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. 3 turlik ish bo'lib, kimda bu 3 turlik ish tepilsa, u kishi iymonning ta'min tidiya oladi. Bular Alloh va uning payg'ambarini hamma narsadan ortiq yaxshi ko'radi. Biror odamni yaxshi ko'rsa, uni faqat Alloh taolo rozilik uchun yaxshi ko'rish. Alloh kufrlikdan qutqazgandan keyin kufrga qaytishdan xuddi o'tqa tashlanishdan qo'rqqandek qo'rqish qatorliqlardir. Payg'ambar alayhissalom yaxshi ko'rishni, bolalarni, mol-mulklarni, o'z jonlarini yaxshi ko'rishdanmi yuqori o'rnga qo'yish kerak. Bu vaqtda Imom Buxoriy payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Mening jinim ilkil bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasamki, sizlarning biringlarga men uning jinidan, bola chaqalaridan, mol-mulkidan va butun insonlardan suyimlik bo'lmoqcha u mu'min bo'la olmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, agar Allohdan qo'rqsanglar, Alloh sizlarga haq bilan botilni ayiradigan hidoyat ato qiladi. Gunohinglarni kechiradi, sizlarga mag'firat qiladi. Alloh katta fazl egasidir. Sura Anfal 29-oyat to'g'risida. Alloh sizlarga haq bilan botilni ayiradigan hidoyat ato qiladi. Bu oyat haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhu, Sudi, Ikrama, Zakhok, Qatada, Muqotil ibn Hayyan va bir qancha kishilar mundoq dedi. Allah sizlarga chiqish yo'li ato qiladi dedi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu yana bir rivoyatda Allah sizlarga nijotlik ato qiladi dedi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu boshqa bir rivoyatda Allah sizlarga g'alaba ato qiladi dedi. Va Muhammad ibn Ishoq Allah sizlarga haq bilan botilni ayiradigan hidoyat ato qiladi dedi. Ibn Ishoqning bu tafsiri yuqoridagi tafsirshunoslar qilgan tafsirning mazmunining hammani o'z ichiga oladi. Chunki kim Allohning buyruqlarini o'rinlash, to'sqan ishlarida yenish orqali Alloh taoladan qo'rqsa, Alloh uningga haq bilan botilni tunishda muvaffaqiyat ato qiladi. Ana shu uning qalbiga erishganligi, nijotlik va dunyoning ishlaridan chiqish yo'li topganligidir. Qiyomat kuni baxt saodatga erishganligidir. Alloh uning gunohlarini kechiradi, ayblarini kishilardan yoshiradi. Shuning uchun u Alloh taolaning katta savobiga erishadi. Bu vaqt Alloh taolo mundoq degan: Ey Isoga iymon etgan kishilar, Allohdan qo'rqinglar. Allohga va uning payg'ambari Muhammad alayhissalomga iymon etinglar. Alloh sizlarga rahmatidan ikkasi berdi. Sizlarga oxiratda pilsiratda mang'adigan nurni paydo qiladi. Sizlarga mag'firat qiladi. Alloh bek mag'firat qilg'ichidir, nihoyat mehribondir. Sura Hadid 28-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, o'z vaqtida kofirlar seni qamoqqa ilish yoki o'ldirish va yoki Makkadan haydab chiqarish uchun mikr ishlatdi. Ular mikr ishlatdi. Alloh ularning mikrini barbod qiladi. Allohning tadbiri ularning mikrdan unumlidir. Sura Anfal 30-oyat to'g'risida. Makka xalqining payg'ambar alayhissalomni o'ldirish yoki so'lab qo'yish va yoki Makkadan haydab chiqarib o'tish uchun planlagan suiqasdini bayon qilish to'g'risida. Seni qamoqqa ilish. Ibn Abbos radhiyallohu anhu, Mujahid va Qatada qatorliqlar bu oyatni seni bog'lab qo'yish uchun deb tafsir qildi. Sudi seni so'lab bog'lab qo'yish deb tafsir qildi. Imom Muhammad ibn Ishoq Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundoq deganligini rivoyat qiladi. Qurayshga tava har bir qabiladan 100 obro'li bir qancha kishi kengash uyiga kirish uchun to'plandi. Iblis salopatlik mo'ysibit odamning surtida ularning oldiga chiqdi. Ular uni ko'rib uningga sen kim dedi. U men nejda ahlidan bir mo'ysibit odam bo'laman. Men sizlarning yig'ilganliklaringizni anglab, sizlarning kengashinglarga qatnashmoqchi bo'ldim. Sizlar mening fikrim va nasihatimdan hargizmi mahrum qolmanglar dedi.
Ular bo'ludi. Kengash uyiga kirgan dedi. U ular bilan birga kengash uyiga kirdi. İblis bu Ademning Muhammad alayhissalom demoqchi. Shiga obdan qarab beqinglar. Allohning nomi bilan qasamki, u o'zining dinini sizlarning dininglardan ustunlikka erishtirgili qasd qilib to'ymasmi dedi. Ulardan biri Muhammadni bog'lab solib qo'yayli. Ondan uni xuddi ilgari o'tgan shoirlardan Zuhayr va Nabiga qatorliqlar o'lgandek vaqtning o'tishi bilan o'lgichilik kutib turayli. U shu shoirlarning biriga o'xshaydi dedi. Najdlik Mo'ysbit qiyobda kirib olgan Alloh taolaning dushmani Iblis yuqori ovoz bilan Alloh taolaning nomi bilan qasamki, buning men fikr bersam nima deysizlar? Alloh taolaning nomi bilan qasamki, uni so'lab qo'ysanglar, uning Parvardigori uni so'loqlik yeridan sahobalarga cho'qim chiqarib berdi. Yoki uning sahobalari uning so'loqlik yeriga besib kirib, uning qo'lonlaridan qutuldirib elib chiqib ketdi. Sahobalar uni sizlardan qo'g'daydi. Ular sizlarni yurtinglardan chiqarib o'tamdikin deb xotirjam bo'la olmayapman dedi. Mushriklar Mo'ysbit odam rost aytdi. Bundan boshqa biror chora tepinglar dedi. Ulardan biri uni aramizdan haydab chiqarib o'tib, undan qutulayli. U yurtimizdan chiqib ketsa, uning qilayotganlari bizga hech ziyon keltirolmaydi. Agar u aramizdan g'oyib bo'lsa, uning arziyatlari qayerda yuz bersa, beraversin. Biz undan qutula olsak bo'ldi. Umi bizdan boshqa bilan bo'lib ketdi dedi. Najdlik Mo'ysbit qiyobatiga kirib olgan Iblis Alloh taolaning nomi bilan qasamki, buningga men fikr bersam nima deysizlar? Muhammadning so'zining tatliqligini, tilining ravonligini ko'rmadinglarmi? Uning so'zini anglagan odamlarning dillari eribla ketdi. Alloh taolaning nomi bilan qasamki, uni yurtinglardan chiqarib etsanglar, ondan u arablar bilan uchrashsa, ular cho'qim uning atrofiga to'plashadi. Shuning bilan u sizlarga qo'shin tortib kelib, sizlarni yurtinglardan chiqarib o'tadi va ichinglardagi 100 obro'li kishilarni o'ldirdi dedi. Mushriklar bu odam rost aytdi. Alloh taolaning nomi bilan qasamki, buningdan boshqa biror chora tepinglar dedi. Lanti Abu Jahil, Allohning nomi bilan qasamki, men sizlarga o'ylashib boqmagan bir fikrni o'tirib qo'yman. Men buningdan boshqa chorani muvofiq deb qaramayman dedi. Mushriklar u qanday fikr dedi. Abu Jahil, sizlar har bir qabiladan birdan yosh, kuchlik va chapdas yigit tanlanglar. Ondan ularning har biriga o'tkir qilib beringlar. Ularning hammasi Muhammadni xuddi bir odamni chopgandek tangli chopsin. Ular uni shu usulda o'ldirsa, uning qissasi hammasi tang yuklandi. Shuning bilan Hashim jamiyati qabilasidagilar Quraysh qabilalarining hammasi urush etishga qiynalmaydi deb o'ylayman. Hashim jamiyati qabilasidagilar bu ahvolni ko'rganda to'lam qabul qilishga rozi bo'ladi. Bizmi uningni qutulamiz. Uning bizga yetkazgan arziyatlariga xotim beramiz dedi. Najdlik Mo'ysbit Iblis Allohning nomi bilan qasamki, bu odamning fikri toza bo'lgan fikr. Men bundan boshqa fikrni muvofiq deb qaramayman dedi. Shunday qilib ular bu fikrga hammasi qo'shilib tarqab ketishdi. Jibril alayhissalom payg'ambar alayhissalomning qishiga kelib, mushriklarning suiqasdini unga yetkazdi va uni bu kecha o'z o'rnida yotmaslikka buyurdi. Shu kechasi payg'ambar alayhissalomning uyida yotmadi. Payg'ambar alayhissalom o'z uyida yotmadi. Shu chaqda Alloh taolo uningga Madinaga hijrat qilib, uyidan chiqib ketishga buyurdi. U Madinaga yetib kelgandan keyin Alloh taolo uningga Sura Anfalni nozil qilib, uningga balo qazo yetay deb qolganda beg'ishlagan ne'matini bayon qilib mundaq dedi. Ey Muhammad, o'z vaqtida kofirlar seni qamoqqa ilish yoki o'ldirib o'tish va yoki Makkadan haydab chiqarish uchun mikr ishlatdi. Ular mikr ishlatdi. Alloh ularning mikrini barbod qildi. Allohning tadbiri ularning mikridan unumlidir. Mushriklarning uni xuddi ilgari o'tgan shoirlarning o'lganidek zamonning hodisalarida o'lishni kutamiz degan so'zi haqida Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Ular aytdi, u shoirdir. Biz uning zamonining hodisalariga yo'liqishni kutamiz. Sura Tur 30-oyat. Mushriklarning Muhammad alayhissalomga qasd qilish uchun to'plangan bu kuni qattiq qiyin kun deb ataldi. Suddinmi mushu voqealikning mazmuni rivoyat qilindi. Sudidinmi mushu voqealikning mazmuni rivoyat qilindi.
Muhammed ibn İshaq, Urva ibn Zübeyr'nin Allah Taala'nın ular mikir işiltidu, Allah ularning mikrini barbod qiladi. Allohning tadbiri ularning mikrida unumlikdir degan oyati haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Ya'ni mening puxta tadbirim bilan ularning mikrini barbod qilib, seni ulardan qutuldirdim. Bismillahirrohmanirrohim. Ularga bizning oyatlarimizni tilovat qilinsa, ular biz bu so'zlarni allaqachon anglagan edik. Agar xohlasak, uning o'xshash so'zlarni biz albatta qila oldik. Bu faqat burunqilardan qolgan afsonalardir dedi. O'z vaqtida ular agar bu, ya'ni Qur'on sening tarafingdan nozil bo'lgan haqiqat bo'lgan bo'lsa, osmondan ustimizga tosh yog'dirgan yoki bizni qattiq azob bilan jazolagan dedi. Sen ularning ichida turgan chag'ingda seni hurmatlash yuzidan Alloh ularga azob qilmaydi. Ular istig'for aytib turgan chaqda Alloh ularga azob qilmaydi. Sura Anfal 31, 32, 33 oyat to'g'risida. Qurayshliklarning Qur'onga o'xshash bir kitob keltiraymiz deb belgilanganlik to'g'risida. Bu oyat Alloh taolo Qurayshlarning kufrlik qilganligi, tarsalik qilib haddidan oshganligi, haq bilan qarshilashganligi va ularga Alloh taolaning oyatlarini tilovat qilib berilsa, ular bu oyatlarni anglagan chaqda quruq da'vo qilganligidan xabar berdi. Ular biz bu so'zlarni allaqachon anglagan edik. Agar xohlasak, uningga o'xshash so'zlarni biz albatta qila oldik deydi. Bu ularning amaliyotga oshmaydigan quruq so'zidan iboratdir, xolos. Chunki ulardan bir qitim emas, bir qancha qitim Qur'onga o'xshash bir kitob keltirib beqish talab qilindi. Biroq ular bunday qilishga hech qanday yo'l topa olmadi. Ular faqat bu quruq so'z bilan o'zlarini va o'zlarining botil so'zlariga ergashganlarni aldaydi. Aytilishicha, bu so'zni qilgan odam la'nati Nazir ibn Harisdir. Bu haqda Said ibn Jubayr, Sudi ibn Jurayj va boshqalar to'xtalib mundaq deydi. La'nati Nazir ibn Haris Paris yurtlariga berib, ularning podshohlari Rustam, Asfandiyar qatorliqlarning qislarini o'rganadi. U qaytib kelgan chaqda Alloh taolaning payg'ambar alayhissalomni payg'ambar qilib avatganligini, uning kishilarga Qur'onni tilovat qilib berayotganligini ko'rdi. Shuning bilan Nazir payg'ambar alayhissalom da'vat qilish uchun turgan bir so'rinda o'ltirib kishilarga Paris podshohlarining qislarini so'zlab berdi. Ondan Alloh taolaning nomi bilan qasamki, qaysimizning qissasi yaxshi ekan, mening yat Muhammadmi deydi. Shunga Badr urushi bo'lgan kuni Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga Nazirni asir elish imkoniyatini berganda, payg'ambar alayhissalom ko'z oldida uning kallasini ilishga buyurdi. Shunda qilib uning kallasi ilindi. Barliq hamd sana Alloh taologa xosdir. Burunqilardan qolgan afsonalardir. Ya'ni bu burunqilarning afsona kitoblaridir. Muhammad shu kitoblarni o'rganib, uni kishilarga o'qib berdi, deydi. Mushriklarning bu so'zlari ochiq yolg'ondir. Bu vaqtda Alloh taolo ulardan xabar berib, yana bir oyatda mundaq deydi. Ular aytdi, bu burunqilarning afsonalaridirki, ularni u yozdirib olgan. Hepsi qilinish uchun uningga atigan oqshomda o'qib berilyotdi. Aytqinki, uni osmonlardagi va zamindagi sirni bilib turadigan Alloh nozil qildi. Alloh haqiqatan nihoyat mag'firat qiluvchidir. Bandalariga nihoyat mehribondir. Sura Furqon 5-6 oyatlar. Ya'ni Alloh taologa tavba qilgan va Alloh taolo tarafga qaytgan kishining tavbasi Alloh taolo qabul qildi va uning gunohlarini kechirdi. Mushriklarning o'zlariga azobning tez kelishini talab qilganligi to'g'risida. O'z vaqtida ular agar bu, ya'ni Qur'on sening tarafingdan nozil bo'lgan haqiqat bo'lgan bo'lsa, osmondan ustimizga tosh yog'dirgan yoki bizni qattiq azob bilan jazolagan dedi. Bu ularning nihoyat nodon ekanligini, haqni qattiq inkor qilganligi. va uning qarshi chiqib bo'yintovliq qilganligidan iboratdir. Bu ularning ayblashiga tegishli ishdir. Aslida ularning: "Ey Alloh, agar bu Qur'on sening tarafingdan nozil bo'lgan haqiqat bo'lgan bo'lsa, bizni shu haqiqatga boshlagan, bizni uningga ergashishga nisb qilgan" deyishi lozim. Lekin ular o'zlariga azobning tez kelishini tilab, azobni tilashni birinchi o'ringa qo'ydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: ular sendan azobning chopsan kelishini talab qiladi. Alloh ularning halok bo'lishining muayyan vaqtini belgilamagan bo'lsa edi,
Ularga azap albatta. Ular talab qilgan vaqtida keladi. Ularga azap cho'qim. Ular havassiz holatda turganda ushtum-tut keladi. Sura Ankabut 53-oyat. Ular masxara qilish yo'li bilan Parvardigorimiz sen bizga azobdan va'da qilgan nasibimizni bizga baldirroq qiyomat kunidan ilgari bergan deyishdi. Sura Sad 16-oyat. Bir tiliguchi, ya'ni Nazir ibn Haris kafirlarga cho'qim bo'lgan azobning tushishini tiladi. U azobni hech odam qaytara olmaydi. Bu azob osmon sho'tillarining egisi Alloh tarafidan bo'lgan. Sura Ma'arij 1-oyatdan 3-oyatgacha. İlgari o'tgan ummatlarning nadonlari mo shundoq so'zlarimizni qilgan edi. Shuayb alayhissalomning qavmi mo uningga mundoq degan: Agar sizon rasullardan bo'lsang, bizga osmondan azob tushirgin. Sura Shuara 187-oyat. Mushriklardan nadonlikqa uchig'a chiqqanlar. Agar bu, ya'ni Qur'on sening tarafingdan nozil bo'lgan haqiqat bo'lgan bo'lsa, osmondan ustimizga tosh yog'dirgan yoki bizni qattiq azob bilan jazolagan dedi. Imom Buxoriy Shu'bidin Anas ibn Malikning mundoq deganligini rivoyat qiladi. U so'zlarni qilgan odam Abu Jahl ibn Hishamdir. Shuning bilan uning haqida bu oyat nozil qilindi. Sen ularning ichida turgan chaqingda seni hurmatlash yusidan Alloh ularga azob qilmaydi. Ular istig'for etib turgan chaqda Alloh ularga azob qilmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambar alayhissalomning mavjud bo'lib turganligi va mushriklarning istig'for etib turganligi uchun Alloh ularga azobni tushirmaganligi to'g'risida. Sen ularning ichida turgan chig'ingda seni hurmatlash yusidan Alloh ularga azob qilmaydi. Ular istig'for etib turgan chaqda Alloh ularga azob qilmaydi. Ibn Abu Hatim Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Mushriklar Baytullohni tavaf qiladi. Va ey Alloh, biz sening chaqiriqingga ovoz qo'shib keldik. Sening hech shirking yo'qdir, deydi. Payg'ambar alayhissalom rost deydi. Ular ey Alloh, sening chaqiriqingga ovoz qo'shib keldik. Sening shiriking ega bo'lgan narsaga sen igdorchilik qilasan, deydi. Ular yana ey Alloh, bizni mag'firat qilgin, deydi. Shuning bilan Alloh taolo sen ularning ichida turgan chaqingda seni hurmatlash yusidan Alloh ularga azob qilmaydi. Ular istig'for etib turgan chaqda Alloh ularga azob qilmaydi degan oyatni nozil qildi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma mundoq deydi: Mushriklarda ularni azobdan saqlaydigan ikki narsa bor edi. Biri payg'ambar alayhissalomning ular orasida hayot turishi, ya'ni biri ularning istig'for etishidir. Payg'ambar alayhissalom olamdan o'tdi. Istig'for etish bo'lsa qilib qoldi. Imom Tirmiziy Abu Musadan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh menga mening ummatimni azobdan saqlaydigan ikki narsa haqida mundoq oyat nozil qildi, deb sen ularning ichida turgan chaqingda seni hurmatlash yusidan Alloh ularga azob qilmaydi. Ular istig'for etib turgan chaqda Alloh ularga azob qilmaydi degan oyatni o'qiganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom o'zining olamda o'ssa, ularning orasida istig'for etishning qiyomat kunigachilik qildiganligi haqida mundoq degan: Shak shubsizki, shayton ey Parvardigorim, sening izzating bilan qasamki, bandalaringning jonlari tanlarida bo'ladigan bo'lsa, men ularni davomli ozdirib turaman, dedi. Parvardigorim, mening izzatim bilan va buyukligim bilan qasamki, ular menga davomli istig'for etib tursa, men ularni hamisha mag'firat qilaman. Bu hadisni Imom Ahmad va Hakim Abu Sa'iddan rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Ular boshqalarning masjidi haromga kirishini to'sib, Alloh ularga nemish azob qilmasin. Ular masjidi haromning egillari emasmi? Masjidi haromning egillari taqvodorlardan boshqalar emasdir. Lekin buni ularning to'lisi bilmaydi. Ularning masjidi haromning yenidagi ibodati faqat isqirtmoq, chavak chalmoqdan iborat bo'ldi. Ey kofirlar, kofir bo'lganliginglar tufaylidan dunyo va oxiratning azobini tetinglar. Sura Anfal 34-35-oyat to'g'risida. Mushriklarning qattiq eg'ir gunohlarni qilganligi uchun azobga duchor bo'lganligi to'g'risida.
Bu oyatda Alloh taolo ularning azoblanishga tegishli odamlar ekanligini, lekin payg'ambar alayhissalomning ularning orasida bo'lganlikdan iborat barkatidan Alloh taoloning ularni azoblamaganligidan xabar qiladi. Shunga payg'ambar alayhissalom ularning orasidan chiqib ketgandan keyin Badr urushi bo'lgan kuni Alloh ularga azobni tetitdi. Ularning katta boshlari shu kuni o'ldirildi. Qo'mondonlari asirga tushdi. Alloh taolo ular giribtor bo'lgan shirik va buzg'unchilikdan iborat gunohlardan mag'firat tilashini ko'rsatdi. Mushriklarning orasida mag'firat talab qiladigan ojiz mo'minlar bo'lmasa edi, Alloh ularga hech to'sib qolgan bo'lmaydigan azobni cho'qim tushirgan bo'ladi. Lekin ojiz mo'minlarning sababidan ularga azob tushirmadi. Alloh taolo Hudaybiya sulhisi bo'lgan kuni to'g'riliq mundoq degan: Ular kafir bo'ldi. Sizlar Masjid-i Haramdan va tutib turilgan qurbonlikning o'z joyiga yetishidan to'sdi. Makkada sizlar bilmaydigan ayol mo'minlar bo'lib, sizlar bilmasdan ularni o'ldirib qo'yish bilan gunohga giribtor bo'lishinglarning xavfi bo'lmasa edi, albatta Alloh Makkaga kirishinglarga ruxsat qiladi va sizlarni kafirlarga musallat qiladi. Alloh xohlagan odamni rahmati doirasiga kirgizish uchun sizlarni Makkani fath qilishdan to'sdi. Agar ular ayrilsa, ya'ni mo'minlar kafirlardan ayrilsa, ularning orasidagi kafirlarni qattiq azob bilan azoblaydiq. Sura Fatih 25-oyat. Ular boshqalarning Masjid-i Haramga kirishini to'sib atsa, Alloh ularga nemishqa azob qilmasin. Ular Masjid-i Haramning egillari emas. Masjid-i Haramning egillari taqvodorlardan boshqalar emasdir. Lekin buni ularning to'lisi bilmaydi. Ya'ni mushriklar haram masjidida namoz o'qishga va tavof qilishga haqli bo'lgan mo'minlarni Makkaga kirishdan to'sgan tursa, Alloh ularni nemishqa azoblamasin. Shuna Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Ular Masjid-i Haramning egillari emas. Masjid-i Haramning egillari taqvodorlardan boshqalar emasdir. Ya'ni Masjid-i Haram masjidining haqiqiy egillari payg'ambar alayhissalom va uning sahobalaridir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Mushriklar o'zlarining kufrini iqror qilib turuqliq, ya'ni kafirlik bilan Allohning masjidlarini obod qilish bir-biri bilan sig'isha olmaydi. Ularning Allohning masjidlarini obod qilish to'g'ri emas. Ularning qilgan yaxshi amallarining natijasi bo'lmaydi. Ular do'zaxda mangu qoladi. Allohning masjidlarini faqat Allohga oxirat kuni iymon etgan, namoz o'tagan, zakot bergan, Allohdan boshqadan qo'rqmagan kishilarla obod qiladi. Ya'ni masjidni remont qilish, saramjonlashtirish, tozalash, masjidda davomli namoz o'tash, Qur'on tilovat qilish qatorliq ishlarni qiladi. Ana shularning hidoyat topuvchilardan bo'lishi ko'zda tutiladi. Sura Tavba 17-18-oyatlar. Ey Muhammad, ular sendan harom qilingan oyda urush qilishga bo'lamdi deb so'raydi. Aytqinki, bu oyda urush qilish cho'ng gunohdir. Allohning yo'lidan to'sish, Allohga kufrlik qilish, Masjid-i Haramda ibodat qilishdan to'sish va Masjid-i Haramdan aholini haydab chiqarish Allohning dargohida texmi cho'ng gunohdir. Fitna, ya'ni mo'minlarga ziyondoshlik qilish, odam o'ldirishdan qattiq gunohdir. Ular, ya'ni kuffarlar qo'lidan kelsalar sizlarni dininglardan qochirib o'tganga qadar sizlar bilan davomli urushidi. Sizlardan kimki o'z dinidan qaytib kafir peti o'lsa, uning amallari dunyo va oxiratda bekor bo'lib ketadi. Bunday odamlar ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qoluvchilardir. Sura Baqara 217-oyat. Imom Hakim Rufa'ani mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Qurayshlarni yig'ib, sizlarning ichinglarda sizlardan boshqalarmi bor? Bormi dedi. Qurayshlar bizning ichimizdan hamshirimizning o'g'illari, ittifoqdoshlarimiz va kepilligimizdagilar bor dedi. Payg'ambar alayhissalom ittifoqdoshlarimiz, hamshirlarimizning o'g'illari va kepilligimizdagilar bizdandir. Shak shubhasizki, sizlarning taqvodorlaringlar mening do'stlarimdir dedi. Masjid-i Haramning egillari taqvodorlardan boshqalar emasdir degan oyat haqida Urva, Sudi va Muhammad ibn Ishoq qatorliqlar ular Muhammad alayhissalom va uning sahobalari radhiyallohu anhumlardir dedi. Mujohid ular kim bo'lishidan va qayerda bo'lishidan qat'iy nazar Alloh yo'lida jihad qilganlardir dedi. Alloh taolo mushriklarning haram masjidida qilgan ishlarini va ularning haram masjidiga bo'lgan muomalani bayon qilib mundoq deydi: Ularning Masjid-i Haramning yindagi ibodati faqat isqirtmoq, chavak chalmoqdan iborat bo'ldi. Abdullah ibn Umar, ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujohid, Ikrama, Said ibn Jubayr, Abu Raja Utaridi
Muhammed ibn Ka'b Qureyzi, Hujri ibn Abnas, Nubayd ibn Şureyt, Qatada ve Abdurrahman ibn Zeyd qatarlıqlar müşriklar harem mescidide ısqırtıp ibadet qılatdı dedi. Mujahid ular barmaqlarini eg'izlariga tiqib isqirtatdi deganini qo'shib qo'ydi. Said ibn Jubayr bu ayet haqida İbn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qurayshlar Baytullohni qip-yalang'och holatda chavakchilib va isqirtib tavob qiladi. Ali ibn Abu Talha ve Avfi qatarliqlarmi İbn Abbas radhiyallohu anhuning mushundaq deganligini rivoyat qildi. İbn Ömer, Mujahid ve Muhammed ibn Ka'b Abu Salamadin ibn Abdurrahman'ın Zekhak, Qatada, Atiye, Avfi, Hujra ibn Abnas, Enbes ve İbn Abza qatarliqlardan mushundaq rivoyat qilindi. Said ibn Jubayr ve Abdurrahman ibn Zeyd qatarliqlarning isqirtmaq, ya'ni tasdiya degan ayetini kishilarni g'olib ve büyük Allah'ning yo'lidan to'sish deb tafsir qilganligi rivoyat qilindi. Ey kafirlar, kafir bo'lganliqinglar tufaylidan dunyo va oxiratning azobini tetinglar. Zekhak ibn Jurayj ve Muhammed ibn İshaq qatarliqlar ular Badri urushi bo'lgan kuni o'lish, esirga tushish, ilish qatarliq azoblarni tetidi deydi. Bismillahirrahmanirrahim. Şübhəsizki kafirlar mal mülklərini başqalarını Allah'ın yoludan to'sish uchun sarf qiladi. Sarf qilgandan keyin ularning mal mülkləri ularga hasrat elib keladi. Oxiri ular yengiladi. Kafirlar jahannamga haydab kirgiziladi. Allah'ın ularni dunyoda mag'lub qilishi, oxiratda jahannamga haydilishi kafirni mo'mindan farqlantirish uchundir. Allah hamma kafirlarni üstiga dövlab to'plagandan keyin do'zaxga tashlaydi. Ana shular ziyon tortquchilardir. Sura Anfal 36-37 oyat to'g'risida. Kafirlarning mol mulklarini boshqalarni Allohning yo'lidan to'sish uchun sarf qilishi ularga hasrat elib keldiganligi to'g'risida. Zühri, Muhammed ibn Yahya, Asim ibn Ömer ve Hüseyin ibn Abdurrahman qatarliqlarning mundaq deganligini Muhammed İshaq tövendikidek rivoyat qiladi. Badri urushi bo'lgan kuni Qurayshliklarga og'ir musibat yetdi. Ulardan qochib qutulganlari Makkaga qaytdi. Abu Sufyan karvon bilan salomat qaytib keldi. Badri urushida otillari, o'g'illari va qarindoshlari o'ldirilgan Abdullah ibn Abu Rabi', Ikrama ibn Abu Jahil ve Safvan ibn Umayya qatarliq Quraysh qabilasidan bo'lgan bir turkum odamlar Abu Sufyan ibn Harib ve karvondagi tijorat qilayotgan Qurayshlarning qishig'iga berib ular bilan so'zlashib, "Ey Quraysh jamoasi, Muhammad haqiqatan sizlarni yolg'iz holatda qoldirib, aranglardagi yaxshilaringlarni o'ldirib o'tdi. Uningga qarshi urush qilish uchun karvondagi bu pul molni bizga iyona qilinglar. Bu pul mol bilan Muhammaddan bir tarafdan o'ldirilganlarning intiqomini ola olishimiz mumkin" dedi. Pul mol egalari buning qo'shildi. Shuning bilan ular haqida g'olib va buyuk Alloh shubhasizki kafirlar mol mulklarini boshqalarni Allohning yo'lidan to'sish uchun sarf qiladi. Sarf qilgandan keyin ularning mol mulklari ularga hasrat elib keladi. Oxiri ular yengiladi. Kafirlar jahannamga haydab kirgiziladi. Allah'ның ularni dunyoda mag'lub qilishi, oxiratda jahannamga haydishi kafirni mo'mindan farqlantirish uchundir. Allah hamma kafirlarni ustiga davlat to'plagandan keyin do'zaxga tashlaydi. Ana shular ziyon tortquchilardir degan oyatlarini nazil qildi. İbn Abbas radhiyallohu anhu bu oyatning shular haqida nazil qilinganligini bayon qildi. Mujahid, Said ibn Jubayr, Hakem ibn Uyeyne, Qatada, Sudi ve İbn Abuza qatarliqlardan bu ayet Abu Sufyan ve onun bu pul mallarını Uhud urushida Peygamber aleyhisselamga qarshi urush uchun ishlatganligi uchun nazil qilinganligi rivoyat qilindi. Zekhak bu ayet Badri urushiga qatnashganlar haqida nazil qilingan dedi. Gerçi bu ayetning nazil bo'lish sababi xususiy bo'lsa-mu, uning hukmi bu hukmga tushadiganlarning hammani o'z ichiga oladi. Allah Taala haqiqatan kafirlarning pul mollarini kishilarning haq yo'lga ergishishdan to'sish uchun ishlatadiganligini va shu yil bilan ularning pul mollari qo'llaridan chiqib ketadiganligini
Ondan bu ularga hech foyda ilib kelmasdan pushaymon va hasrat ilib kelganligini xabar qiladi. Chunki ular Alloh taolaning nurini o'chirmoqchi va o'zlarining batil dinni haq dinning ustidan g'olib qilmoqchi bo'ldi. Kafirlar yomon ko'rgan taqdirdami Allah Taala öz nurini mukammellashtirguchidir. Dinga yordam berguchidir. Tavhid kalimasini jakarlaqchidir va dinni barliq dinlarning ustidan ustunlikka erishtirguchidir. Mana bu kafirlarga dunyoda berilgan xorliqdir. Oxiratda ular do'zax azobiga duchor bo'ladi. Ulardan kim hayot yashasa, o'ziga yetgan xorliqni o'z ko'zi bilan ko'rdi va o'z quloqi bilan anglaydi. Ulardan kim o'ldirilib ketsa yoki o'z ajalida o'lib ketsa, abadiy xorliqqa va mangulik azobga duchor bo'ladi. Şu Allah Taala mundaq deydi. Sarf qilingandan keyin ularning mol-mulklari ularga hasrat elib keladi. Oxiri ular yengiladi. Kafirlar jahannamga haydab kirgiziladi. Allohning ularni dunyoda mag'lub qilishi, oxiratda jahannamga haydishi kafirni mu'mindan farqlantirish uchundir. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyat haqida Alloh taolaning mundaq qilishi saodatmanlarni baxtsizlardan ayirish uchundir deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni Alloh taolaning mundaq qilishi Alloh taolaning dushmanlari bo'lgan kafirlar bilan urush uchun kimning Alloh taolaga itoat qilganligini, kimning urushdan bosh tortib Alloh taolaga asi bo'lganligini ayirish uchundir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Allah yamanni, ya'ni munofiqni yaxshidan, ya'ni mu'mindan ayirmoqcha, mu'minlarni, ya'ni sizlarni hozirgi betanglarcha qo'ymaydi. Allah sizlarni g'aybdan xabardor qilmaydi. Sura Al-Imron 179-oyatning bir qismi. Ey mu'minlar jamoasi, Allah sizlardan haqiqiy jihad qilganlarni va jihadning jafo mushaqqatlariga chidag'chilarni bilmay, ya'ni ayirmay turib, faqat og'zinglarda iymon etdik deyish bilan jannatga kirishni o'ylamsizlar. Sura Al-Imron 142-oyatning bir qismi. Buningga asosan bu oyatning ma'nosi bunday bo'ladi. Shak shubsizki biz sizlarni kafirlar bilan sinadik. Ular sizlarga qarshi urush qiladi. Biz ularning pul mollarini urushga ishlatishga muyassar qildik. Allohning ularni dunyoda mag'lub qilishi, oxiratda jahannamga haydishi kafirni mu'mindan farqlantirish uchundir. Alloh hamma kafirlarni üst-üstiga davlat to'plagandan keyin do'zaxga tashlaydi. Ana shular ziyon tortquchilardir. Yana ana shular dunyo va oxiratda ziyon tortquchilardir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, kafirlarga aytqinki, agar ular kufrdan payg'ambar bilan dushmanlashishdan yansa, ularning o'tganki gunohlari mag'firat qilindi. Agar ular payg'ambar bilan qayta dushmanlashmasa, o'tganki payg'ambarlarimni inkor qilganlarni halok qilish mening tutgan yo'lim bo'lib keldi. Ularni shunday qilaman. Fitna tugagan, din butunlay Alloh uchun bo'lgan qadar ular bilan urushinglar. Agar ular kufrda yansa, Alloh ularning qilmishlarini ko'rdi. Agar ular iymondan yuz o'rsa, mu'minlar bilinglarki, Alloh sizlarning madadkoringlardir. Alloh nima degan yaxshi madadkor, nima degan yaxshi yordamchi. Sura Anfal 38, 39, 40-oyat to'g'risida. Kafirlarni tavba qilishga rag'batlantirish va ularni kufrlik qilishdan ogohlantirish to'g'risida. Allah Taala payg'ambari Muhammad alayhisalomga mundaq deydi: Ey Muhammad, kafirlarga aytqinki, agar ular kufrdan payg'ambar bilan dushmanlashishdan yansa, ya'ni ular kufrlik qilishdan, payg'ambar bilan qarshilashishdan va bo'yintovlik qilishdan yenib islom diniga kirsa, gunohlariga tavba qilib Alloh Taolaga itoat qilsa, ularning o'tganki gunohlari mag'firat qilindi. Ya'ni ularning ilgariki xatoliklari va kufrlik qilganlik gunohlari kechiriladi. Bu vaqtda Imom Buxoriy ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhisalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kimki islomga kirib yaxshi ishlarni qilsa, u jahiliyat davrida qilgan ishlari uchun jazoga tortilmaydi. Kimki islomga kirib yomon ishlarni yana davom qilsa, u ilgariki va keyingi gunohlar uchun jazoga tortiladi. Imom Muslim payg'ambar alayhisalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Islom ilgariki gunohlarni yuydi, tavbani ilgariki gunohlarni yuydi. Agar ular payg'ambar bilan qayta dushmanlashsa, o'tganki payg'ambarlarimni inkor qilganlarni halok qilish mening tutgan yo'lim bo'lib keldi. Ularni shunday qilaman.
Ya'ni agar ular seni inkor qilsa va sen bilan dushmanlashishni davomlashtirsa, ilgirkilarni halok qilishda tutib kelgan yo'lim bo'yicha ularga azob oqibatni tushirishni tiziltaman. Kufri va sherikni yo'qotish uchun urush qilishga buyurish to'g'risida. Fitna tugagan. Din butunlay Allah uchun bo'lgan qadar ular bilan urushinglar. Imom Buxoriy Ibn Umarning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir odam uning qishig'iga kelib, "Ey Ibn Umar, Alloh taolaning kitobi Qur'on Karimda agar mu'minlardan ikki guruh urushib qolsa, Sura Hujurat 9-oyatning bir qismi deb bayon qilganligini angladingmi? Allohning kitobi Qur'on Karimda bayon qilgan bo'yicha urush qilishingdan sana nima to'salg'i bo'ldi?" dedi. İbn Ömer ey qarindishimning o'g'li, men bu oyatning hukmida ko'zda tutilgan urush qilmay, ayblanishni g'olib va buyuk Alloh taolaning kimki bir mu'minni qasdan o'ldiradigan, uning jazosi jahannam bo'ladi. U jahannamda mangu qoladi. Allohning g'azabiga va la'natiga duchor bo'ladi. Alloh uningga oxiratda qattiq azob tayyorlaydi. Sura Nisa 93-oyat. degan oyatning hukmi bo'yicha ayblanishdan afzal ko'raman dedi. U odam shak shubsizki Alloh taolo fitna tugagan, din butunlay Alloh uchun bo'lgan qadar ular bilan urushinglar dedi. Ibn Umar biz payg'ambar alayhissalomning zamonida haqiqatan shunday qildik. Ayni vaqtda islomga kirganlar oz edi. Musulmon bo'lgan odam islomga kirganlik uchun balo qazoga duchor bo'ladi. Mushriklar uni o'ldirdi yoki bog'lab qo'ydi. Keyincha islomga kirganlar ko'paydi. Fitna oxirlashdi dedi. U odam o'zining so'ziga Ibn Umarning qo'shilmaganligini ko'rib, Ali bilan Osmonning ishiga nima deysan dedi. Ibn Umar Ali bilan Osmon haqida aytadigan so'zim shuki, Osmonni Alloh taolo apu qildi. Sizlar Alloh taolaning uni apu qilganligini yoqtirmayapsizlar. Aliga kelsam, u payg'ambar alayhisalomning tog'asining o'g'lidir va payg'ambar alayhisalomning kuyovlidir dedi. Va qo'li bilan qabrni sharq qilib ko'rib turibsizlar. Ana u payg'ambar alayhisalomning qizining qabrisidir dedi. Imom Buxoriy Said ibn Jubayrning mundaq deganligini rivoyat qildi. Bizning qishimizga Ibn Umar radhiyallohu anhu chiqib keldi. Bir odam uningga sen fitnani tugutish uchun urush qilishga qanday qaraysan dedi. Ibn Umar fitnaning nima ekanligini bilamsan? Muhammad alayhissalom mushriklar bilan urush qilgan edi. Mushriklarga qarshi urushga kirish fitnani tugutish urushi hisoblanadi. Biroq sizlarning xalifaga qarshi urush qilganliginglar fitnani tugutish urushi emas dedi. Fitna tugagan, din butunlay Alloh uchun bo'lgan qadar ular bilan urushinglar degan oyatni Zakhok ibn Abbos radhiyallohu anhu mana mundaq tafsir qilganligi bayon qilindi. Ya'ni shirik tugaganga qadar ular bilan urushinglar. Abu Aliya, Mujahid, Hasan, Qatada, Rabi ibn Anas, Sudi, Muqatil ibn Hayyan va Zayd ibn Aslam qatorliqlarning mushundaq deganligini rivoyat qilindi. Muhammad ibn Ishoq, Zuhriydin, Urva, Ibn Zubayr va boshqa bir qism ulamolarimizning bu oyatni musulmon o'z dinida bo'za qilinmaydigan holatga yetganga qadar kofirlar bilan urushinglar deb tafsir qilganligini rivoyat qildi. Zakhok ibn Abbos radhiyallohu anhumaning bu oyat haqida Alloh taolaning bor va birligi xolis tonilgan qadar kofirlar bilan urushinglar deganligini rivoyat qildi. Hasan, Qatada va Ibn Jurayj qatorliqlar Alloh taoladan boshqa hech iloh yo'q deganligiga qadar ular bilan urushinglar dedi. Muhammad ibn Ishoq Alloh taolaning bor va birligi xolis tonilgan, sherik keltirish tugab, butlar butunlay tozlangan qadar ular bilan urush qilinglar deganlikdir dedi. Abdurrahman ibn Zayd bu oyatni sizlarning dininglarda kufrlik, tal to'kis yo'qolgan qadar ular bilan urush qilinglar deb tafsir qilindi. Bu mazmunni Imom Buxoriy va Muslimning payg'ambar alayhissalomdan rivoyat qilgan mono hadisi ta'kidlaydi. Men insonlar Allohdan boshqa hech iloh yo'q degan qadar ular bilan urush qilishga buyurildim. Agar ular uni desa, ular mendan jonlarini va mollarini saqlab qoladi. Ularning hisobi, ya'ni ichgan siri Alloh taologadir.
Faqat islom qonuni bo'yicha jazo kelib qolsa, u jazolanaveradi. İmam Buxoriy va Muslim Abu Musa Ash'ariyning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Sahobalar payg'ambar alayhissalomdan qahramonlik ko'rsatish uchun urush qilgan, millatchilik qilish uchun urush qilgan, riyo qilish uchun urush qilgan odamlar haqida ularning qaysisi g'olib va buyuk Alloh yo'lida urush qilgan hisoblandi deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom kimki Alloh taolaning kalimasini, ya'ni Alloh taolaning dinini ustunlikka erishtirish uchun urush qilgan bo'lsa, ana shu odam g'olib va buyuk Alloh taolaning yo'lida urush qilgan hisoblandi dedi. Agar ular kufrdan yansa, ya'ni ular kufrlik bilan sizlarga qilgan urushdan yansa, garchi sizlar ularning ichki sirlarini bilmasanglarmi, Alloh ularning qilmishlarini ko'rdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: agar ular tavba qilsa, namoz o'qisa, zakot bersa, ularni qo'yib beringlar. Sura Tavba 5-oyatning bir qismi. Bu chaqda ular sizlarning diniy qarindishinglardir. Sura Ahzob 5-oyatning bir qismi. Taki ziyonkashlik tugagan va Allohning diniga yo'l qo'yilgan qadar ular bilan urushinglar. Agar ular urushni to'xtatsa, zulm qiluvchilardan boshqalarga dushmanlik qilishga bo'lmaydi. Sura Baqara 193-oyat. İmam Muslim rivoyat qildiki, Usama ma'lum bir urushda bir odam bilan qilichbozlik qilib, uni yengib oldi. U odam Allohdan boshqa hech iloh yo'q deb guvohlik berdi. Biroq Usama uni chepib o'ldirdi. Bu ahvol payg'ambar alayhissalomga yetkazildi. Payg'ambar alayhissalom Usamaga u Alloh taoladan boshqa hech iloh yo'q desa, uni o'ldirib etdingmi? Qiyomat kuni Alloh taoladan boshqa iloh yo'q degan so'zga qandoqmi qilarsan dedi. Va qiyomat kuni Alloh taoladan boshqa hech iloh yo'q degan so'z uchun sanga kimniki pul bo'lar degan so'zni bir qancha qitim takrorladi. Usama uningda ilgari musulmon bo'lmay, shu kuni musulmon bo'lgan bo'lsam bo'ptikan deb orzu qilib ketdim dedi. Agar ular iymondan yuz o'rsa, ey mu'minlar bilinglarki, Alloh sizlarning madadkoringlardir. Alloh nima degan yaxshi madadkor, nima degan yaxshi yordamchi. Ya'ni agar ular sizlar bilan qarshilashish va urushishni davomlashtiraversa, bilib qo'yinglarki, Alloh sizlarning madadkoringlardir, eganglardir. Dushmanlarga qarshi sizlarga yordam berguchidir. Alloh nima degan yaxshi madadkor, nima degan yaxshi yordamchi. Bismillahirrohmanirrohim. Shuayb qavmining iymondan bosh tortgan takabbur cho'nglari, ey Shuayb, seni cho'qim agashkuchilaring, ya'ni sana iymon etganlar bilan qo'shib shahrimizdan haydab chiqarmiz, yoki cho'qim bizning dinimizga qaytishinglar kerak dedi. Shuayb, biz buning har ikkilisini yomon ko'radigan tursak, bizni yanala shuningga majbur qilamsan dedi. Shuayb yana aytdi: Alloh bizni sizlarning dininglardan qutuldirgandan keyin uningga qaytsak, albatta Allohga yolg'onni chaplagan bo'lamiz. Parvardigorimiz Alloh xolisa, biz sizlarning dininglarga qaytmaymiz. Parvardigorimizning ilmi hammani o'z ichiga oladi. Allohga tavakkul qildik, ya'ni hamma ishimizni Allohga topshiramiz. Parvardigorimiz biz bilan qavmimizning orasida haq hukm chiqargin. Sen hukm chiqaruvchilarning eng yaxshisidirsan. Sura A'rof 88-89 to'g'risida. Allah Taala bu oyatda kafirlarning Alloh taolaning payg'ambari Shuayb alayhissalom va uning bilan birga bo'lgan mu'minlarni yurtdan chiqarib o'tishga yoki ularni o'zlarining diniga kirishga majburlash orqali tahdid silib, ularga qarshi turganligidan xabar berdi. Shuayb yana aytdi: Alloh bizni sizlarning dininglardan qutuldirgandan keyin uningga qaytsak, albatta Allohga yolg'on chaplagan bo'lamiz. Ya'ni biz sizlar bizni chaqirayotgan ishni yomon ko'rsakmi, yana shu ishni qilaveramizlar. Agar biz sizlarning oranglarga qaytib, sizlar bilan birga sizlarning dininglarga kirsak, u chaqda biz Alloh taologa shirik keltirish orqali Alloh taologa cho'ng bir bo'xtonni chaplagan bo'lamiz. Parvardigorimiz Alloh xolisa, biz sizlarning dininglarga qaytmaymiz. Parvardigorimizning ilmi hammani o'z ichiga oladi. Ya'ni bu ishlarning oqibatini Alloh taolaning xohishiga topshirganlikdir. Chunki Alloh taolo hamma narsani bilguchidir va hamma narsani o'z ilmi ichiga olguchidir. Allohga tavakkul qildik, ya'ni hamma ishimizni Allohga topshiramiz. Ya'ni biz qilmagan ishlarimizning hammasida Alloh taologa tavakkul qilamiz. Parvardigorimiz biz bilan qavmimizning orasida haq hukm chiqargin.
ya'ni biz bilan qavmimizning oraliqida hukm chiqargin va ularga qarshi bizga yordam bergin. Sen hukm chiqaruvchilarning eng yaxshisidirsan. Chunki sen hargizmo zulm qilmaydigan adil zotdirsan. Bismillahirrohmanirrohim. Uning qavmining imonsiz cho'nglari, agar sizlar Shuaybga agatsanglar, shubhisizki cho'qim ziyon tortisizlar dedi. Ularga qattiq zilzila yuzlandi. Ular uylarida o'ltirgan peti qetib qoldi. Shuaybni inkor qilganlar Allohning halok qilishi bilan go'yo bu yerda turmagandek, ya'ni yashamagandek bo'lib qoldi. Shuaybni inkor qilganlar ziyon tortquchilardan bo'ldi. Sura A'rof 90, 91, 92 oyat to'g'risida. Allah Taala bu yerda ularning kufrlikda, cho'ngchilik qilishda, ozg'unlikda qattiq turganligidan, dillarining haqqa qarshi turishga ko'nib ketganligidan xabar berdi. Shunga ular qasam ichishib mundoq dedi: Agar sizlar Shuaybga agatsanglar, shubhisizki cho'qim ziyon tortisizlar. Shunga Allah Taala buning orqasidan mundoq dedi: Ularga qattiq zilzila yuzlandi. Ular uylarida o'ltirgan peti qetib qoldi. Ya'ni bu yerda Allah Taala ularga zaminning qattiq bir tavrinishning yuzlanganligidan xabar berdi. Allah Taala ularning Shuayb alayhissalomga qarata har bir ishiga udullab 3 xil azob avatdi. Yerning tavrishi birinchi xil azobdir. Bu xuddi Shuayb alayhissalom va uningga iymon etgan kishilarni Shuayb alayhissalomning qavmi qo'rqitib titratganiga va ularni yurtlaridan chiqarib o'tishga tahdid solganga o'xshash. Ularga bir tavrinish yuzlandi. Allah Taala bu vaqt mundoq deydi: Bizning ularni halok qilish farmonimiz tushgan chaqda Shuaybni va uning bilan birga iymon etganlarni marhamat qilib qutuldirdik. O'zlariga zulm qilganlarga qattiq ovoz yuzlandi. Ular o'z uylarida o'ltirgan peti qetib qoldi. Bularga Sura Hud 94-oyatning bir qismi. Bularga qattiq ovozning yuzlanishi, ular Shuayb alayhissalomga masxara qilib: "Ey Shuayb, sening namozing, ya'ni dining, seni ota-bobolarimiz ibodat qilib kelayotgan narsalarni, ya'ni butlarni bizni tashlatquzishga yoki mollarimizni xohlaganimizcha tasarruf qilishimizni tark etkizishga buyurumdi. Sen tazimi ko'ngli ko'ksi keng, tazimi to'g'ri yo'l topgan odamsan" dedi. Sura Hud 87-oyat. Deganligi uchun ularga qattiq bir ovoz yuzlanib, ularni shuk qilib qo'ydi. Allah Taala ular haqida boshqa bir yerda munda xabar berdi. Ular Shuaybni inkor qildi. Ularni sayi kunning azobi halok qildi. U haqiqatan buyuk kunning azobi edi. Sura Shuara 189-oyat. Ya'ni bu azobning ularga kelishi, ularning Shuayb alayhissalomga: "Agar so'zingda rostchilardan bo'lsang, bizga osmondan azob tushirgin." Sura Shuara 187-oyat. Deganligi uchundir. Ularning yuqorqidagi qilmishlari uchun ularni sayi kunning azobi halok qildi. Ya'ni ichida o'tning uchqunlari, yolqinlari va kuchli tepti bo'lgan bir bulut ularga sayi tashildi. Ondan osmon tarafdan qattiq bir ovoz, ya'ni yer ostidan qattiq bir tavrinish kelish bilan ularning jonlari, tanlari juda bo'lib, jasadlari qetibli qoldi. Allah Taala bu vaqtda mundoq deydi: Ular uylarida o'ltirgan peti qetib qoldi. Shuaybni inkor qilganlar Allohning halok qilishi bilan go'yo bu yerda turmagandek, ya'ni yashamagandek bo'lib qoldi. Ya'ni ularga Allah Taolaning azobi kelishi bilanla xuddi ular Shuayb alayhissalomni va uningga iymon etgan mu'minlarni chiqarib o'tmoqchi bo'lgan yurtlarida yashamagandek bo'lib qoldi. Ondan Allah Taala ularning iymonsiz kattalarining: "Agar sizlar Shuaybga agatsanglar, shubhisizki cho'qim ziyon tortsizlar" degan so'ziga qarata Shuaybni inkor qilganlar ziyon tortquchilardan bo'ldi dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Shuayb ularga orqasini qilib: "Ey qavmim, sizlarga men albatta Parvardigorimning elchiligini yetkazdim va nasihat qildim.
Men qandaqmı kafir qavmga qayg'uray dedi. Sura A'raf 93-oyat to'g'risida. Ya'ni ularga Alloh taolaning azobi va g'azabi kelgandan keyin Shuayb alayhissalom ularga orqasini qilib, toptani qilish yuzsidan mundoq dedi. Ey qavmim, sizlarga men albatta Parvardigorimning elchiligini yetkazdim va nasihat qildim. Ya'ni men sizlarga payg'ambarlik vazifamni yetkazdim. Chunki sizlar men ilib kelgan haqiqatga iymon keltirmadinglar. Shunga men sizlarning hozirgi holatinglarga qayg'urmayman. Men qandaqmı kafir qavmga qayg'uray dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz mayli qaysi shaharga bo'lsin, biror payg'ambar avatgan bo'lsak, shahar ahli uni inkor qilgan bo'lsa, ularning Allohga yolvurishlari, tavba qilishlari uchun ularni namratlikqa, kasallikka giriftor qildik. Ondan ularning beshiga kelgan kulfatni ne'matga aylantirdik. Shuning bilan ular ko'paydi. Ular bizning ota-bobolarimizning beshiga haqiqatan kulfatlar, ne'matlar kelgan edi. Bu zamonning odati Alloh tarafidan kelgan oqibat emas dedi. Ular xabarsiz turganda ularni ushtumtut halok qildik. Sura A'raf 94-95-oyat to'g'risida. Ilgirki ummatlarning sinalganligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda o'zi tarafidan payg'ambar avatilgan ummatlarning o'zlariga Allah Taala tarafidan tushirilgan turli qiyinchiliklarni ko'tarishni tilab, Allah Taolaga duo qilishi va yelinishi uchun ularga turli kasalliklarni va yo'qsulliklarni berish bilan sinaganligidan xabar berdi. Ya'ni ularning Allah Taolaga yelinishi va duo qilishi uchun Allah Taala ularni turli qiyinchilik bilan sinaydi. Ular Allah Taolaning bu sinoqlarida Allah Taolaning kutgan yeridan chiqmaganligi uchun Allah Taala ularga yana bir qatim sinilish fursati berib, ularni ashu qiyinchilik holatidan bayashat barag'atlik holatga elib chiqadi. Ondan ularning beshiga kelgan kulfatlarni ne'matga aylantirdik. Ya'ni ularni mana shukr qildirish uchun har turli kasallarni saqliqlikqa, yo'qsulliklarini bayashatlikqa aylantirib berdik. Shuning bilan ular ko'paydi. Ya'ni ularning bolalari va mollari ko'paydi. Lekin ular yanala Alloh taolaning bergan ne'matlariga shukr qilmadi. Ular bizning ota-bobolarimizning beshiga haqiqatan kulfatlar, ne'matlar kelgan edi. Bu zamonning odati Alloh tarafidan kelgan oqibat emas dedi. Ya'ni biz ularga Allah Taoladan gunohining kechirilishini tilash, yelinish va duo qilish uchun turli kasallik va yo'qsullik silish bilan ondan bayashat, farog'at turmush berish bilan sinadik. Lekin ularga bumu kor qilmadi. Ular kufrliqidan uning bilanmi va buning bilanmi yonmadi. Balki ular burunqi zamonda ota-bobolarimizning kelgan turli kasallik va yo'qsullik, ondan bayashatlik va farovonlik bizga keldi. Bu degan tabiatning qonuni. Ba'zida undoq va ba'zida bundoq bo'lib turdi dedi. Afsuski ular Alloh taolaning ularga qarta ilib borgan bu xil hukmi va sinoqlarini sezmadi. Kafirlarning bunday qilmishi mu'minlarning Alloh taolaning ne'matlariga kelganda, Alloh taolaga shukr aytadigan, beshiga qiyinchiliklar kelganda, uningga sabr qiladigan holatlari bilan butunlay qarama-qarshidir. Mu'minlarning bu xil fazilati haqida Imom Muslim payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Mu'minning ishi kishini to'liq xursand qiladi. Alloh taolo uningga qandoqlikki bir ish bilan hukm qilsa, u mu'min uchun yaxshilik hisoblanadi. Uningga xushallik kelsa, shukr aytadi. Bu uning uchun yaxshidir. Uningga biror yomonlik yetib qolsa, u sabr qiladi. Bu uning uchun yaxshidir. Mu'min banda Alloh taolaning o'zini har xil qiyinchilik va ne'matlar bilan sinaganligini his qilib turadi. Shunga Alloh taolo o'zining sinaganligini sezalmaydigan sifatga ega kishilarning bayonining orqasida mundoq dedi. Ular xabarsiz turganda ularni ushtumtut halok qildik. Ya'ni ular xabarsiz holatda turganda ushtumtut jazoladik. Hadisda mundoq deb keldi. Ushtumtut kelgan o'lim mu'minlar uchun rahmat, kafirlar uchun azobdir. Bismillahirrohmanirrohim.
payg'ambarlarini inkor qilganlikdan halok qilingan shaharlarning aholisi iymon etgan va kufrdan, gunohlardan saqlangan bo'lsa edi, albatta ularni osmon zaminning farovonliklariga muyassar qilatdiq. Lekin ular payg'ambarlarni inkor qildi. Shunga ularni o'z qilmishlari tufaylidan halok qildik. Payg'ambarlarni inkor qilgan shaharlarning aholisi bizning azobimizning o'zlariga kechasi g'aflatda uxlayotganlarida kelishidan qo'rqmamdi. Shaharlar aholisi bizning azobimizning tush vaqtida ular o'ynab turganlarida kelishidan qo'rqmamdi. Ular Allohning makridan, ya'ni ular tuyuqsiz turganda Allohning azob nazil qilishidan qo'rqmamdi. Faqat ziyon tortquchi qavmlar Allohning makridan qo'rqmaydi. Sura A'rof 97, 98, 99 oyat to'g'risida. Barakatning kelishi iymon bilan, g'azabning kelishi kufrlik bilan bo'lganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda o'zining payg'ambarlari avatilgan joylardagi kishilar ichida Yunus alayhissalomning qavmidan boshqa ummatlarning faqat oz bir qismining iymon etganligidan xabar berdi. Yunus alayhissalomning qavmining hammasining iymon etganligidan xabar berib, mundaq deydi: Halok bo'lgan shaharlar aholilari ichida Yunus qavmidan boshqasiga azobning alomatini ko'rib, etgan iymonining foydasi bo'lgani yo'q. Yunus qavmi iymon etganda dunyo hayotida rasvo qiladigan azobni ularning ustidan ko'tarib o'tdik. Ularni ma'lum vaqtgacha, ya'ni ajali yetganga qadar dunyodagi shaylardan bahramon qildik. Sura Yunus 98-oyat. Ya'ni Yunus alayhissalomning qavmidan boshqa hech qanday bir payg'ambarning qavmi butunlay iymon etmadi. Yunus alayhissalomning qavmining hammasi iymon etdi. Chunki ular azobning cho'qim kelganligini bilgandan keyin iymon etgan edi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Uni biz 100 ming, balki buningdan ko'p bir qavmga payg'ambar qilib avatdik. Ular va'da qilgan azobni ko'rgan chaqda iymon etdi. Muayyan muddatgacha, ya'ni ajali yetganga qadar ularni hayotdan bahramon qildik. Sura Safat 147-148-oyatlar. Qaysi shaharga bo'lmasin, biror ogohlantiruvchi avatsikla, uning davlatman odamlari shubhisizki biz sizlarning payg'ambarliklaringizni inkor qilamiz dedi. Sura Saba 34-oyat. Payg'ambarlarini inkor qilganlikdan halok qilingan shaharlarning aholisi iymon etgan va kufrdan, gunohlardan saqlangan bo'lsa edi, ya'ni ular payg'ambarlar ilib kelgan haqiqatga chin dili bilan ishongan va uning ergashgan, yomon ishlarni tashlab, yaxshi ishlarni qilib Allohga taologa taqvodorlik qilgan bo'lsa, albatta ularni osmon zaminning farovonliklariga muyassar qilatdik. Ya'ni osmondan yomg'ir yog'dirib, zamindan o'simliklarni undirib beratdik. Lekin ular payg'ambarlarni inkor qildi. Shunga ularni o'z qilmishlari tufaylidan halok qildik. Ya'ni ular payg'ambarlarni inkor qilganligi va yomon ishlarni qilganligi uchun ularni halok qilish bilan jazoladik. Ondan Alloh taolaning buyruqlariga qarshilik qilishga petinishdan ogohlantirib mundaq deydi: Payg'ambarlarni inkor qilgan shaharlarning aholisi bizning azobimizning o'zlariga kechsa, g'aflatda uxlayotganlarida kelishidan qo'rqmamdi. Ular Allohning makridan, ya'ni ular tuyuqsiz turganda Allohning azob nazil qilishidan qo'rqmamdi. Ya'ni ular tuyuqsiz va g'aflatda turganda Alloh taolaning g'azabining va azobning kelishidan, shundaqla Alloh taolaning ularni qattiq tutishidan qo'rqmamdi. Faqat ziyon tortquchi qavmlar Allohning makridan qo'rqmaydi. Shunga Hasan Basri mundaq dedi: Mu'min amal ibodatlarni Alloh taoladan qo'rqib turib qiladi. Yomon gunoh ishlarni, yomon odam gunoh ishlarni qo'rqmay qilaveradi. Bismillahirrohmanirrohim. Zaminning ilgirki egillari halok bo'lgandan keyin zaminga varis bo'luvchilarni xohlasak gunohi tufaylidan halok qildiganligimiz, dillarini pechatlatadiganligimiz ularga, ya'ni zaminga varislik qilguvchilarga ayon bo'lmadi bu. Ular haq so'zni anglamaydi. Sura A'rof 100-oyat to'g'risida.
Ular haq sözünü anlamaydı. Yani ular vəz nəsihətini və agahlandırışını anlamaydı. Allah Taala keyinkilərinin mu yaman işlərini qılsa, ularını mu oxşaşla halak qılıbdılğanlığını bayan qılıb mundaq dedi. Ulardan ilgiri ötken peygamberlerini inkar qılğan, nurgun ümmetlerine halak qılğanlığımızı ular uqmamdı. Ular şu ümmetlerinin makallarıyla məngəb yürüydü. Aql egilləri üçün onunda həqiqətən nurgun ibretler var. Sura Taha 128. ayet. Ulardan ilgiri ötken qançılğan ümmetlerini halak qılğanlığımızı ular bilmemdi. Ular yani Mekkelikler, ular halak bolğanlarının yurtidan ötüp turdu. Bununda bizning qudretimizning çoğunluğunu körüstediğen nurgun deliller var. Ular anlamamdı. Sura Secde 26. ayet. Ey Muhammed, kişilerini yani küfürlerini azap kildiğen gün, yani kıyamet günden agahlandırğın. Bu günde zalimlar Perverdigarimiz bizge qısqagina vaqt mühlet bergen, yani dünyaga qaytırğan dəvətini qabul qılaylı, peygamberlerge ergişeyli deydi. Ularga sizler ilgiri biz hergiz yo'qolmaymiz deb qasam ichmaganmidinglar deyildi. Özleriga zulm qilganlarni halok qilganimizdan keyin sizler ularning joylarida turdinglar. Ularning joylaridan ibrat olsanglarchi. Ularni qandoq jazolanganligimiz sizlarga aniq ma'lum bo'ldi. Sizlarga nurg'un misollarni keltirdik. Ya'ni payg'ambarlarga chimpitmaganlarning ahvolini bayon qildik. Sura İbrahim 44-45 ayetler. Ulardan ilgari nurg'un ümmetlerini halak qildik. Ulardan birer ahadini ko'ralamsan yoki ulardan birer pes ovoz anlayalamsan. Yani ular şundaq teltüküs halak qılındı ki, ulardan körgili ve avazını anlığılı hiç ahdi qalmadı. Sura Meryem 98. ayet. Ve bunundan başka Allah Taala'nın azabının Allah Taala'nın düşməni bolğan kafirlərə ve nimetinin Allah Taala'nın yaqinləri bolğan müminlərə bolduğanlığını uqturdığan ayetler nəhayət köpdür. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şehirler ahalisinin bazı haberlerini ey Muhammed sana hikaye kılıp birimiz. Şek şübhesiz ki onların peygamberleri onlarga möcüzler ilip kelgen idi. Ular ilgiri haqni inkar qılğanlıqları üçün o möcüzlerge iman etmedi. Allah kafirlarının dillerini əni şundaq peçetleydi. Ularının tolusinin rozumsaqta bergen vədisiga vapa qıldığanlığını bayqamadık. Onlardan tolusuyla şeksiz pasıqlar, yani Allah'ın emir fermanından baş tartışçılar işgallikini bayqadık. Sura Arab 101-102 ayet doğrusudur. Allah Taala yuqorida Peygamberi Muhammed aleyhisselamga Nuh, Hud, Salih, Lut ve Şuayb aleyhisselamlarının xabarini o kavimler içinden kafirlarni halak qilib, müminlerini qutuldurup qalğanlıqlarını bayan qilib ötken idi. Bu yerde Allah Taala bu kavimlerge özünün peygamberlerini əvətib, bu peygamberlerinin tili arqılıq haqni düşendirgen bolsumu, o kavimlerinin anlamağanlığı üçün ularını halak qılğanlığını bayan qılıb mundaq dedi. Şu şəhərlər ahalisinin bazı xəbərlərini ey Muhammed sana hikaye qılıb verimiz. Şək şübhəsiz ki, onların peygamberleri onlarga möcüzlər ilib kelgen idi. Allah Taala hiç qandaq bir qavmni ularga peygamber əvətmey turub azablamaydığanlığı haqqında mundaq deydi. Mana bular ahalisini biz halak qılğan yurtlarının xəbərləridir. Onu sana vahiy arqılı bayan qılımız. O yurtlardan iz qalğanlarmı var? Yani ahalisi halak qılınıb yurtlarının ornunu qaldırğanlarmı var? İzi qalmağanlarmı var? Yani ahalisi bilen qoşub o'rgatilgan ziraat vayron qilinganlarim bor. O'rgatilgan ziraatdek vayron qilinganlarim bor. Biz ularga zulm qilmadik. Lekin ular o'zlariga o'zlari zulm qildi. Sura Hud 100-101 ayetler. Ular ilgari haqni inkar qilganliklari uchun o mo'jizlarga iymon etmadi. Yani ularning o'zlarining payg'ambarlari ilib kelgan narsalarga iymon etmaslik ularning haqiqatni dastlabida inkar qilganligi sababidandir.
Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: "Ey Muhammad, mo'jizlar mening emas, Allohning dargohidagi ish degin. Ey mu'minlar, sizlar nimani bilasizlar? Mo'jizlar kelsa, ular ehtimol uningga ishonmasliklari mumkin. Ularning dillarini, ko'zlarini haqni tushunish va ko'rishdan burutimiz. Ular dastlabda mo'jizlarga ishonmagandek, ya'ni ishonmaydi. Ularni gumrohliklarida tangirqab yurishga qo'yibmiz." Sura An'am 109-110 oyat. Allah kafirlarning dillarini ana shundoq pechatlaydi. Ularning to'lisining ro'zimsaqta bergan va'dasiga vafo qilganligini bayqamadik. Ularning to'lisining shaksiz fosiqlar, ya'ni Allohning amr farmonidan bosh tortquchilar ekanligini bayqadik. Ya'ni biz ularning ko'pinchisini bizga bo'ysunishdan, itoat qilishdan chiqib ketganligini bayqadik. Allah Taala ulardan olgan va'da bo'lsa, insonlarning otasi Odam alayhissalomning pushtidagi chig'idlar ularning Allah Taolaning o'zlarining parvardigori va podshohi ekanligiga, Allah Taoladan boshqa hech bir ilohning yo'qligiga ishonganligiga olgan, uni iqror qilgan, guvohlik bergan va ularning tabiatlariga singdirib o'tilgan va'dasidir. Adam bolalari Allah Taolaga bergan ashu va'dasiga xiloflik qilib, uni orqasiga cho'rib hech qanday dalil isboti bo'lmagan, aqliga sig'maydigan va shariatni qabul qilmaydigan qilmishini, ya'ni ibodat qilganda Allah Taolaga boshqa birsini sherik qilib, ibodatni qilishdek sherik ishini qildi. Asli insonlarning sog'lom tabiatida bunday ishlarni qilish istiki bo'lmaydi. Barliq payg'ambarlar başdan oxiri insonlarni mushundoq sherik ishni qilishdan to'sib keldi. İnsanlarning tabiatida Allah Taolaga sherik keltirish istekining yo'qligi haqida Imom Muslim va payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Allah Taala hadisi quddusida: "Men haqiqatan bandalarimni musulmon qilib yaratdim. Ondan shayton kelib, ularni o'z dinidan ayirib etdi. Men ularga halol qilib bergan narsalarni harom sanaydigan qilib etdi." Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: "Har qanday balani diniy tonish tabiati bilan tug'iladi. U balaning ota-onasi u balani Yahudi qiladi yoki Xristian qiladi va yoki atashparast qiladi." Bismillahirrohmanirrohim. Mazkur payg'ambarlardan keyin Musoni mo'jizalarimiz bilan Misrning Musa zamonidagi podshohi Fir'avnga va uning qavmining cho'nglariga payg'ambar qilib avatdik. Ular bu mo'jizalarni inkor qildi. Buzg'unchilik qilguvchilarning oqibatining qandoq bo'lganligiga qarag'in. Sura A'rof 103-oyat to'g'risida. Musa alayhissalom bilan Fir'avnning qissasi to'g'risida. Mazkur payg'ambarlardan keyin Musoni mo'jizalarimiz bilan Misrning Musa zamonidagi podshohi Fir'avnga va uning qavmining cho'nglariga payg'ambar qilib avatdik. Ya'ni yuqorida qissa bayon qilingan Nuh, Hud, Salih, Lut va Shuayb alayhissalomga o'xshash Musaning zamonidagi Misrning podshohi Fir'avnga va uning qavmiga ochiq paket va mo'jizalar bilan avatdik. Ular bu mo'jizalarni inkor qildi. Buzg'unchilik qiluvchilarning oqibatining qandoq bo'lganligiga qarag'in. Ya'ni ular o'zlariga uvol va tarsalik qilib, u mo'jizalarni va paketlarni inkor qildi. Uningga ishonishdan bosh tortdi. Allah Taala bu haqda mundoq deydi: "Ular u oyatlarni ichida e'tirof qildi, lekin ular uni zulm va takabburlik qilish yuzidan inkor qildi." Buzg'unchilarning oqibatining qandoq bo'lganligiga qarag'in. Sura Naml 14-oyat. Ya'ni buzg'unchilar bo'lsa, kishilarni Allah Taolaning yo'lidan to'saydigan va payg'ambarlarni inkor qiladigan kishilardir. Sen ularni qandoq qilib etganligimizga qarag'in. Biz ularni Musa alayhissalom va uning qavmining ko'z oldida birnimi qo'ymay suvga g'arq qilib etdik. Bu Fir'avn va uning qavmiga berilgan eng og'ir darajadagi rasvochilikdir. Rasvo qiluvchi azob Musa va uning bilan birga bo'lgan mu'minlarning dillariga berilgan eng yaxshi tasallidir. Bismillahirrohmanirrohim. Musa aytdi: "Ey Fir'avn,
men haqiqatan olamlarning parvardigori avatgan payg'ambarman. Alloh nomidan faqat haqiqatdan boshqani aytmaslikqa loyiqman. Rasululloh parvardigoringlar tarafidan sizlarga mening rostligimni isbotlaydigan bir mo'jiza ilib keldim. Shuning uchun Isroil avlodini men bilan qo'yib bergin. Men bilan billa ota-bovularining vatani muqaddas zaminiga borsin. Firavun Musoga, agar sen Parvardigoring tarafidan bir mo'jiza ilib kelgan bo'lsang, bu da'voyingda rostchilardan bo'lsang, uni bizga ko'rsatgin dedi. Sura A'rof 104, 105, 106 oyat to'g'risida. Allah Taala bu yerda Musa alayhissalomning Firavun bilan munozirlashganligidan Musa alayhissalomning Firavun va uning millati bo'lgan Qibtiylarning oldida ochiq paket va mo'jizalarni Ey Firavun, men haqiqatan olamlarning parvardigori avatgan payg'ambarman, ya'ni meni hamma narsaning yaratquchisi, parvardigori va igdorchilik qilg'uvchisi bo'lgan zot Alloh payg'ambar qilib avatdi. Alloh nomidan faqat haqiqatdan boshqani aytmaslikqa loyiqman. Ya'ni shuning uchun Alloh taolo tarafidan menga bildirilgan haq va rost bo'lgandan boshqani bayon qilmasligim menga topshirilgan vazifadandir. Rasululloh parvardigoringlar tarafidan sizlarga mening rostligimni isbotlaydigan bir mo'jiza ilib keldim. Ya'ni men sizlarga ilib kelgan dinda mening rostchiligimni isbotlash uchun Alloh taolo menga bergan, Alloh taolo tarafidan ekanligi nihoyatda ro'shan bo'lgan bir mo'jizani ilib keldim. Shuning uchun Isroil avlodini men bilan qo'yib bergin. Men bilan billa ota-bovullarning vatani muqaddas zaminiga borsin. Ya'ni sen Isroil avlodini asirga va iskanjaga ilib-ilishdan qo'yib bergan, ularni mening hem sening hem ularning parvardigori bo'lgan Alloh taologa ibodat qilg'ili qo'ygan. Chunki ular Alloh taolaning do'sti Ibrohim alayhissalomning nevrasi bo'lgan Yaqub alayhissalomning avlodidir. Firavun Musoga, agar sen parvardigoring tarafidan bir mo'jiza ilib kelgan bo'lsang, bu da'voyingda rostchilardan bo'lsang, uni bizga ko'rsatgin dedi. Ya'ni Firavun, men sening deganlaringga ishonmayman. Shundaqla sening mendan talab qilganlaringni o'rindamayman. Agar sen men mo'jiz bilan avatildim degan so'zlaringda rostchil bo'lsang, bu mo'jizani chiqarib boqqin, biz uni ko'rib boqaylik dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Musa hassini tashladi, u nagahan oshkora bir ejderhoga aylandi. Qo'lini yaqasidan chiqardi, u nagahan qarovchilarga nur chaqnatib turadigan oq bo'lib ko'rindi. Sura A'rof 107, 108 oyat to'g'risida. Musa alayhissalomning hassisi va qo'lining oq qilinganligi to'g'risida. Musa hassini tashladi, u nagahan oshkora bir ejderhoga aylandi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talha ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. U hasa oshkora bir erkak yilonga aylandi. Ejderhaning haqiqiy mavjud bo'lib o'tganligiga ishonchli paket bo'lmag'achqa, ham Ibn Kasirning tafsirida erkak yilon deb bayon qilingancha, bu yerda shu bo'yicha ilindi. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi va Zakhaq qatorliqlarmi Ibn Abbosga o'xshash dedi. Yazid ibn Harun bu oyatning ma'nosi haqida Said ibn Jubayrdan Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. U Hasan nihoyat yo'g'on bir yilonga aylandi. Darhol og'zini ochgan peti Firavun tarafga itildi. Bundan qattiq qo'rqib ketgan Firavun taxtdan sakrab tushib, Musa alayhissalomning yilonni tizginlashini o'tinib so'radi. Musa alayhissalom yilonni to'xtatib oldi. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi mundaq deydi. U Hasan nihoyat yo'g'on erkak yilonga o'zgardi-da, ostinqi qalbukini yerdan, ustunki qalbukini saroyning o'g'isining egizligida ichib Firavunga itildi. Va undan qattiq qo'rqib ketgan Firavun taxtdan sakrab tushib, ishtaning siyvetdi. Uningda azaldan mundaq holat yuz berib boqmagan edi. U Musa alayhissalomga yelinib, "Ey Musa, yilonni tizginlab olgin. Men sening ilohingga iymon etay. Isroil avlodini sen bilan ketishga qo'yib beray" dedi. Shuning bilan Musa alayhissalom yilonni tizginladi. U yilon aslidagi hosa holatiga qaytdi. Qo'lini yaqasidan chiqardi, u nagahan qarovchilarga nur chaqnatib turadigan oppoq bo'lib ko'rindi. Ya'ni u qo'lini qo'yniga silib chiqardi, uning qo'li optob nur
chaqnab turgan oftobda nur chaqnab turgan bir qo'lga aylandi. Bu qo'lning oqligi hech qanday bir kasallikdan emas edi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Qo'lingni qo'yningga solgan, u hech qanday illatsiz oq bo'lib chiqadi." Sura Naml 12-oyatning bir qismi. Ibn Abbas radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Qo'lini qo'yniga qaytiruvdi, ya'ni silivdi, burunqa holiga qaytdi." Bu vaqtda Mujahid va boshqalarmi Ibn Abbasga o'xshash dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Firavun qavmining cho'nglari aytdi: "Bu haqiqatan nihoyat usta sehrgar ekan. U sizlarni zimininglar, ya'ni Misr ziminidan haydab chiqarib o'tmoqchi. Nima maslahat bersizlar?" Sura A'rof 109-110-oyat to'g'risida. Firavun va uning odamlarining Musa alayhissalomni sehrgar deganligi va ularning Musa alayhissalomga sehrgarlar bilan taqobil turish uchun birlikka kelganligi to'g'risida. Firavunning qo'rqinchisi tugab, taxtga qaytib chiqib o'ltirgandan keyin u Musa nihoyat usta sehrgar ekan dedi. Firavun qavmining cho'nglarimi uning degan bu so'ziga qo'shilib, u haqiqatan nihoyat usta sehrgar ekan deyishdi. Ular yig'ilib Musa alayhissalomning ishlarini, ya'ni uning ilib kelgan nurini qandoq yo'li bilan o'chirish, uning so'zining ta'sirini qandoq qilib ajizlashtirish, Firavunning yolg'on yovdoq safsatlarini qandoq qilib ustunlikka chiqarish haqida maslahatlashdi. Va ular kishilarning Musa alayhissalomning ularning nazaridagi sehrlarining ta'siridan Musa alayhissalom tarafiga o'tib ketib, Musa alayhissalomning ular ustidan ustunlik qozonib, o'zlarini ziminlaridan chiqarib etishdan ansirashdi. Amaliyotda ular qo'rqqan ish yuz berdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Ularni Misr zaminida kuch-quvvatga ega qilmoqchimiz. Biz Firavunga, vaziri Hamonga va ularning qo'shoniga ular, ya'ni bo'za qilinganlardan qo'rqadigan narsani, ya'ni Bani Isroilni Misrga hukmron qilishni ko'rsatamiz." Sura Qasas 6-oyat. Ular shu maslahatlardan keyin ularning qarori Alloh taolaning so'zidagi oyatda bayon qilingandek bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular aytdi: "Ularning ishini o'zing bir fikrga kelguncha ta'xir qilgin. Shaharlarga sehrgarlarni yiqquchi kishilarni avatgin. Ular barliq usta sehrgarlarni sening huzuringga olib kelsin." Sura A'rof 111-112-oyat to'g'risida. Ularning zamonasida sehrgarlik evaziga chiqqan edi. Ular Musa alayhissalom elib kelgan mo'jizalarni sehrgarlarning ishlaridan deb tonidi. Shunga ular Musa alayhissalomga sehrgarlar orqali taqobil turmoqchi bo'lib, sehrgarlarni to'pladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: "Sana biz shuningga o'xshash sehr bilan taqobil turamiz. Sen bizga o'zaro yig'iladigan vaqtni va muayyan joyni belgilab bergin. Senmi bizmi uningga xiloflik qilmayli." Musa aytdi: "Sizlarga va'da qilingan chaq bayram kuni bo'lib, kishilar chashka vaqtida yig'ilsin." Firavun qaytib ketib, ilm fikirni, ya'ni sehrgarlarni to'pladi. Ondan u sehrgarlarni va sehrda ishlanadigan narsalarni elib va'dalashgan vaqtda keldi. Sura Taha 58-oyatdan 60-oyatlargacha. Bismillahirrohmanirrohim. Firavun sehrgarlarni yig'ishga odamlarini avatdi. Sehrgarlar Firavunning qishig'iga keldi. Ular: "Agar biz g'alaba qilsak, bizga cho'qim mukofot berilamdi" dedi. Firavun: "Ha, mukofot beriladi. Uning ustiga sizlar cho'qim mening yaqin kishilarim bo'lib qolsizlar" dedi. Ular, ya'ni sehrgarlar: "Ey Musa, asongni sen avval tashlamsan yoki biz avval o'zimiznikini avval tashlamdoq" dedi. Musa: "Sizlar tashlanglar" dedi. Ular hasa arg'amchilarni tashlab, kishilarning ko'zlarini bog'ladi. Ularni, ya'ni kishilarni qattiq cho'chitib o'tdi. Ular kishilarning ko'zlariga cho'ng ko'rinadigan sehrni ko'rsatdi. Sura A'rof 113, 114, 115, 116-oyat to'g'risida. Sehrgarlarning to'planganligi va ularning Musa alayhissalom bilan uchrashib, arg'amcha hosillarini yilonga aylantirish uchun sehr ishlatganligi to'g'risida.
Allah Taala bu oyatda Firavunning Musa alayhissalomga taqobil turish uchun chaqirtib kelgan sehrgarlarining agar o'zlari Musa alayhissalomning ustidan g'alaba qilsa, Firavunning o'zlariga nurg'un mol dunyo berishni shart qilganligidan, Firavunning ular talab qilgan mol dunyoni bermoqchi bo'lganligidan va ularni o'zining yaqin kishilaridan qilishga va'da qilganligidan xabar beradi. Sehrgarlar Firavundan va'da olib bo'lib, Musa alayhissalomga mundoq dedi: "Ey Musa, asangni sen avval tashlamsan yoki biz o'zlarimizningini avval tashlamdik." Bu sehrgarlarning Musa alayhissalomdan kimning avval mahorat ko'rsatganligini so'rganligidir. Bu vaqtda Alloh taolo mundoq deydi. Mundoq dedi: Ular aytdi: "Ey Musa, asangni sen avval tashlamsan yoki arg'amchi asillarimizni biz avval tashlamdik." Sura Taha 65-oyat. Musa alayhissalom ularga sizlar avval tashlanglar dedi. Ba'zi olimlar Musa alayhissalomning avval tashlamasligiga hikmat shuki, sehrgarlarning sehrlarining kishilarning ko'rib o'ylanilishi, shundaqla Musa alayhissalomning ko'rsatmoqchi bo'lgan ularning nazardagi sehr deb qaralgan mo'jizani ular ko'rishga tashna bo'lib turganligidan keyin ko'rsatsa, bu mo'jizaning ularning yangiga qattiq ta'sir qilishi uchundir dedi. Amaliyotda shundoq bo'ldi. Shunga Alloh taolo mundoq dedi: "Musa, sizlar tashlanglar" dedi. Ular asa arg'amchilarini tashlab kishilarning ko'zlarini bog'ildi. Ularni, ya'ni kishilarni qattiq cho'chitib etdi. Ular kishilarning ko'zlariga cho'ng ko'rinadigan sehrni ko'rsatdi. Ya'ni sehrgarlarning ko'rsatgan sehrlari kishilarga xuddi rostdekla tuyg'u berdi. Amaliyotda u bir xil xiyoliy tuyg'u beradigan ko'z bo'yamchilik edi. Ularning bu ko'z bo'yamchiligi kishilarni qo'rqitib etdi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: "Buningdan Musa o'zida qo'rquvni his qildi. Biz uningga aytdikki, qo'rqmagin, sen cho'qim ustunlik qozanasan, qo'lingdekini tashlagin." U ularning ko'rsatgan sehrlarini dam tortib yutuvdi. Ularning ko'rsatgani sehrgarlarning hilasidir. Sehrgarlar qayerga borsa muvaffaqiyat qozonolmaydi. Sura Taha 67-oyatdan 69-oyatgacha. Sufyan ibn Uyayna ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Sehrgarlar tom arg'amcha va uzun yog'ochlarni tashladi. Ularning sehrlarining ta'siridan bu narsalar Musa alayhissalomga xuddi harakatlanayotgandek tuyg'u berdi. Bismillahirrohmanirrohim. Musaga hasangni tashlagan deb vahiy qildik. Musa hassini tashladi. U ejdahoga aylanib, ularning o'ydirum narsalarini darhol yutib etdi. Haqiqat oshkor bo'ldi. Ularning ko'rsatgan sehrlari barbod bo'ldi. Bu yerda ular, ya'ni Firavun bilan qavmi mag'lub bo'ldi. Xor bo'lgan holda shaharga qaytdi. Sehrgarlar sajdaga bordi. Ular dedi: "Olamlarning Parvardigoriga iymon etdik. Musa va Harunning Parvardigoriga iymon etdik." Sura A'rof 117, 118, 119, 120, 121, 122-oyat to'g'risida. Musa alayhissalomning g'alaba qilganligi, sehrgarlarning Musa alayhissalomga iymon keltirganligi to'g'risida. Alloh taolo bandisi va payg'ambari Musa alayhissalomga iymon bilan kufrning oraliqini ayiradigan bu o'rinda vahiy qilib, Musa alayhissalomni uning o'ng qo'lidagi hassini tashlashga buyurib mundoq dedi: "Musaga hasangni tashlagan deb vahiy qildik." Musa hassini tashladi. U ejdahoga aylanib, ularning o'ydirma narsalarini darhol yutib etdi. Ya'ni Musa alayhissalomning hassi sehrgarlarning o'zlaricha to'g'ri deb qarab tashlagan sehrlarini yutib etdi. Bu oyat haqida Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deydi: Musa alayhissalomning hassi sehrgarlarning tashlagan arg'amcha va yog'ochlarining qaysi birining yenidan o'ssa, uni yutib mangdi. Shuning bilan sehrgarlar buning sehr emas, balki osmondan tushgan haqiqat ekanligini bilib yetib, shu hamonla sajdaga berib, olimlarning Parvardigoriga iymon etdik. Musa va Harunning Parvardigoriga iymon etdik dedi. Muhammad ibn Ishoq mundoq deydi: Musa alayhissalomning hassi sehrgarlarning arg'amcha va yog'ochlarini bir-birlab yutib, shu maydonda sehrgarlar tashlagan narsadan hech nimani qo'ymadi.
Ondan Musa alayhissalom u yilonni tutib olib, yilon Musa alayhissalomning qo'lida burunqidek asa oldiga qaytdi. Shuning bilan sehrgarlar sajdaga berib, olimlarning Parvardigoriga iymon etdik, Musa va Harunning Parvardigoriga iymon etdik. Agar Musa sehrgar bo'lgan bo'lsa, bizni yengilmagan bo'ladi deyishdi. Qasim ibn Abu Baza mundaq dedi: Allah Taala Musa alayhissalomga asoni tashla deb buyruq qildi. Musa hassini tashladi. Asa shu hamon oshkor bir yilonga aylanib, sehrgarlar tashlagan arg'amcha va yog'ochlarini yutib etdi. Shuning bilan sehrgarlar sajda qilgan holatda yerga yiqildi. Ular taki jannat va do'zax ularga ko'rsatilganicha qandoq mukofot va jazolarning berilganligini Alloh taolaning ko'rsatishi bo'yicha ko'rmaguvchilik boshlarini sajdadan ko'tarmadi. Bismillahirrohmanirrohim. Fir'avn aytdi: Sizlar men ruxsat qilmay turib Musoga iymon etdinglar. Bu cho'qim sizlarning shahar, ya'ni Misrdagi chig'inlarda aholini shahardan haydab chiqarish uchun Muso bilan birlashib oldin planlagan hilanglardir. Sizlarni qandoq jazolaydiganligimni uzoqqa qolmay bilasizlar. Sizlarning qo'linglarni, putinglarni cho'qim o'ng chap qilib, o'ng qo'linglar bilan so'l putinglarni yoki o'ng putinglar bilan so'l qo'linglarni cho'qim kesiman. Ondan hammanglarni cho'qim darg'ayib o'ldiraman. Sehrgarlar aytdi: Biz albatta Parvardigorimizning dargohiga qaytquchilarmiz. Sen bizni faqat Parvardigorimizning bizga nozil qilgan oyatlariga iymon etganligimiz uchunla ayblayapsan. Parvardigorimiz bizga sabr ato qilgan, bizni musulmon petimizga qabz ruh qilgan. Sura A'rof 123, 124, 125, 126 oyat to'g'risida. Sehrgarlar iymon etgandan keyin ularga qilgan tahdidi va ularning bergan javoblari to'g'risida. Allah Taala bu oyatlarda sehrgarlarning iymon etganligi uchun Fir'avnning Alloh uningga la'nat qilsin, sehrgarlarga tahdid solganligidan ularga bugun mening yangilib qolganligim sizlar bilan Musoning oraliqida oldin kelishib olgan bir planinglarning sababidandir deganligidan xabar berdi. Bu tuvandagi oyatning ma'nosiga o'xshashdir. Fir'avn aytdi: Sizlarga men ruxsat berishdan burun uningga iymon etdinglar. Shubhisizki cho'qim sizlarga sehrni o'rgatgan cho'nglar ekan. Sura Taha 71-oyatning bir qismi. Fir'avn va aqloshi joyida har qanday bir odam Fir'avnning so'zining eng xato bir so'z ekanligini bilib oladi. Chunki Musa alayhissalom Madian degan shahardan kelibla Fir'avnni Alloh taolo tarafga chaqirdi. O'zining Alloh taolo tarafidan elib kelgan dinning haq din ekanligiga katta mo'jizalar va keskin ta'kidlarni ko'rsatdi. Shuning bilan Fir'avn hukmronligi ostidagi shaharlariga sehrgarlarni yig'ish uchun odam avatdi. Avatgan odamlar Misrning har bir shaharlaridan Fir'avn va uning qavmining cho'nglari tanlagan sehrgarlarni yig'ib Fir'avnning qishig'iga elib kelgan edi. Fir'avn ularga agar g'alaba qilsa, nurg'un mol dunyo beradiganligini va'da qilgan edi. Shuning uchun sehrgarlar Musa alayhissalom ustida g'alaba qilib Fir'avnning oldida yuqori martabaga erishishga nihoyatda hirismand edi. Musa alayhissalom bo'lsa, ulardan biror kishini tonimaydi. Hatto ulardan birsini uchirtib boqmagan edi. Fir'avn buni obdan biladi. Fir'avnning mundaq deyishi nodon xalqlarini go'llash uchunla edi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Fir'avn qavmini go'llaganlikdan qavmi uningga itoat qildi. Sura Zuhruf 54-oyatning bir qismi. Chunki Fir'avnning men sizlarning buyuk parvardigoringlar bo'laman degan so'ziga ishongan xalq insonlar ichidagi eng nodon va ozg'un xalqdandir. Bu cho'qim sizlarning shahar, ya'ni Misrdagi chig'inlarda aholini shahardan haydab chiqarish uchun Musa bilan birlashib oldin planlagan hilanglardir.
Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi ibn Mas'ud, ibn Abbos va boshqa sahoba radhiyallohu anhumlarning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Musa alayhissalom sehrgarlarning boshlig'i bilan uchrashdi. Musa alayhissalom uningga agar men seni tutib olsam, sen menga iymon etamsan va men elib kelgan dinning haqiqiga guvohlik beramsan? Qani deb baq dedi. Sehrgarlarning boshlig'i men ata hech qanday bir sehrgar yengilmaydigan bir sehrni qilaman. Alloh nom bilan qasam qilamanki, agar sen meni tutib olsang, men sana cho'qim iymon keltiraman. Sen elib kelgan dinning haq ekanligiga guvohlik beraman dedi. Bu ikkisi shu so'zlarni qilishganda Firavun ularning yonida edi. Shunga Firavun yuqorqi so'zni qildi. Ya'ni butun davlat Musa bilan sizlarning qo'lingizga o'tadi. Shuning bilan sizlar bu davlatdan Firavun davlatning cho'nglarini chiqaribsizlar. Davlatga sizlar hukmronlik qilasizlar. Sizlarni qanday jazolaydiganligimni uzoq qolmay bilasizlar. Ondan Firavun ularga qanday jazo bermoqchi bo'lganligini tövendagi so'zi bilan ochiq bayon qildi. Sizlarning qo'linglarni, putinglarni cho'qim o'ngchab qilib, o'ng qo'linglar bilan so'l putinglarni yoki o'ng putinglar bilan so'l qo'linglarni cho'qim kesiman. Ondan hammanglarni cho'qim darga isib o'ldiraman. Bu haqda yana bir oyatda mundaq bayon qilindi. Men cho'qim sizlarning qo'llaringlarni, putlaringlarni o'ngchab qilib, ya'ni o'ng qo'l bilan so'l putni, o'ng put bilan so'l qo'lni kesib tashlayman. Sizlarni cho'qim xo'rim daraxtlariga osaman. Sura Taha 71-oyatning bir qismi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma mundaq deydi: "Eng burun darga asqan va o'ngchab qilib put qo'llarni kesgan kishi Firavundir." O sehrgarlar Firavunga mundaq deb javob berdi: "Biz albatta Parvardigorimizning dargohiga qaytquchilarmiz. Ya'ni biz o'zimizning Alloh taolo tarafiga qaytadiganligimizni jazmlashtirdik. Alloh taoloning azobi sening azobingdan qattiqdir. Sen bugun bizni chaqirishing va majburlashing ostida sehr qilishdan iborat qilgan gunohimizga Alloh taoloning beradigan jazosi sening jazoyingdan qattiqdir. Shunga biz Alloh taoloning azobidan qutulib qolish uchun bugun sening azobingga bardoshlik beramiz. Parvardigorimiz bizga sabr ato qilgan, ya'ni bizga sening diningda ching turishga va uningdan kelgan arziyatni ko'tarishga sabr ato qilgan. Bizni musulmon betimizcha qabzruh qilgan. Ya'ni bizning jonlarimizni biz sening payg'ambaring Musa alayhissalomga ergishib musulmon bo'lib turganimizda olgan. Shunga ular Firavunga mundaq dedi: "Bizning haqqimizda nimani hukm qilsang qilgin. Sening hukming faqat bu dunyoda o'tadi. Bizning xatoliklarimizni sening majburlashing orqasida bizning sehr ko'rsatganligimizdan iborat gunohimizni mag'firat qilsin" deb biz haqiqatan Parvardigorimizga iymon etdik. Allohning savobi sening mukofotingdan ortiqdir. Allohning azobi sening jazoyingdan doimiydir. Kimki gunohkor holda Allohga muloqot bo'ladigan, u do'zaxga kirdi. Do'zaxda u o'lmaydi va obdan yashamaydi. Kimki mu'min bo'lib yaxshi amallarni qilgan holda Allohga muloqot bo'ladigan, u Allohning dargohida yuqori darajalarga erishadi. Sura Taha 72-oyatdan 75-oyatgacha. İbn Abbas, Ubayda ibn Qatada va Ibn Jurayj qatorliqlar ular bir kunning etigan tarafida Alloh taolaning dargohida eng yomon ko'riladigan sehrgarlar edi. Shu kunning kech tarafida bo'lsa, Alloh taolaning dargohida eng aziz bo'lgan shahidlarga aylandi dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Firavun qavmining cho'nglari Firavunga Musa bilan uning qavmini ziminda fitna fasod tug'dirishga, seni va sening ilohlaringni tashlashga qo'yutamsan dedi. Firavun ularning bolalarini o'ltiramiz, ayollarini bo'lsa xizmatga selishga qoldirib qo'yamiz. Biz albatta ularning ustidan hukmronlik qilamiz dedi. Musa o'z qavmiga Allohdan madad tilanglar, sabr qilinglar. Yer yuzi haqiqatan Allohning mulkidir. Alloh uningga bandalaridan o'zi xohlagan kishilarni varis qiladi. Yaxshi oqibat taqvodorlarga mansub dedi. Ular sen bizga kelishdan burunmi, kelgandan keyinmi hamon xorlanib keldik dedi. Musa Parvardigoringlarning dushmanlarini halok qilish, Misr zaminida ularning o'rniga sizlarni dastitishi, sizlarning qanday ish qilganliklaringizga qarshi muhaqqaqdir dedi.
Sura Arab 127, 128, 129 oyat to'g'risida. Kattaboshlarning kuch ko'rsatishi bilan Fir'avnning Isroil avlodini o'ltirmoqchi bo'lganligi va Musa alayhissalomning ularga Alloh taolaning yordam berdiganligi bilan va'da qilganligi to'g'risida. Alloh taolo Fir'avn va uning cho'nglarining Musa alayhissalom va uning qavmiga qarshi birlikka kelganligidan va ularning yomon niyatlarini qilganligidan xabar berib mundaq deydi. Fir'avn qavmining cho'nglari Fir'avnga Musa bilan uning qavmini ziminda fitna fasod tug'dirishga, seni va sening ilohlaringni tashlashga qo'yutamsan dedi. Ya'ni sening qo'l ostondagi kishilarni buzib, ularni seni tashlab o'zlarining Parvardigoriga ibodat qilishga chaqirishiga yo'l qo'yamsan. Kulkilik yeri shuki, Fir'avn va uning qavmining o'zlari ziminda fitna fasod tiraydigan buzuq kishilar turuqliq Musa va uning qavmini fitna fasod tirg'uvchilardir deb qo'rqishidi. Shunga ular seni va sening ilohlaringni tashlashga qo'yutamsan dedi. Sudi mundaq dedi. İbn Abbasning qarishicha Fir'avnning ilohlari kala edi. Ular chiroyliroq bir kalani ko'rsa, Fir'avn ularni shu kalaga ibodat qilishga buyurdi. Shunga Samiri Isroil avlodining ibodat qilish uchun mo'zayning mo'rishiga o'xshash ovoz chiqaradigan bir mo'zayning haykalini yasab bergan. Fir'avn odamlarining katta boshlariga mundaq deb javob berdi. Ularning bolalarini o'ltiramiz, ayollarni bo'lsa xizmatga selishga qoldirib qo'yamiz. Bu Fir'avnning ikkinchi qatamliq qirg'inchilik qilish edi. Uning birinchi qatamliq qirg'inchiligi Musa alayhissalomning tug'ilishidan burun boshlangan bo'lib, uning bundaq qirg'inchiligini elib berishi o'zining taxtini o'rnatadigan Musa alayhissalomdek bir kishining chiqib qilishidan ensirganligi uchun edi. Bu ishda yanala Fir'avnning qo'rqqan ishi yuz berib, Musa alayhissalom chiqdi. Bu qatamda Fir'avn Isroil avlodini ezib, xorlab o'ltirmoqchi bo'lgan edi. İş uning o'ylagandek bo'lmay, Alloh taolo ularni aziz qildi. Fir'avnni xor va mat qildi. Uni askarlari bilan qo'shib suvga cho'ktirib o'tdi. Yuqorida bayon qilgandek, Fir'avn Bani Isroilni azoblamoqchi bo'lganda, Musa o'z qavmiga Allohdan madad tilanglar, sabr qilinglar. Yer yuzi haqiqatan Allohning mulkidir. Allah uningga bandalaridan o'zi xohlagan kishilarni varis qiladi. Yaxshi oqibat taqvodorlarga mansub dedi. Ya'ni Musa alayhissalom ularga yaxshi oqibatni, kelgusida bir yashash makonining bo'lganligini va'da qildi. Ular sen bizga kelishdan burunmi, kelgandan keyinmi hamon xorlanib keldik dedi. Ya'ni ey Musa, sen ko'rib turayotgan bizning beshimizga kelgan bu xorliq va azoblarni Fir'avn sen kelishdan burunmi bizga qilgan edi, hozir yanada qilyotdi. Musa alayhissalom ularning oldidagi yaxshi kunlarga bishorat berib mundaq dedi. Parvardigoringlarning dushmanlarni halok qilishi, Misr zaminida ularning o'rniga sizlarni dastitishi, sizlarning qandoq ish qilganliginglarga qarshi muhaqqaqdir. Bu bo'lsa, ularni hozirgi kunlar oxirlashib, yaxshi kunlar kelganda Alloh taologa shukr qilishga rag'batlantirishdir. Bismillahirrohmanirrohim. Allohga qasamki, biz haqiqatan Fir'avn va uning tabialarining ibrat elishlari uchun ularni qahatchilik bilan, mevalarining hosulini kamaytirish bilan sinadik. Ular agar farovonlik, mo'lchilikdek biror yaxshilikqa erishsa, biz buningga haqliqmiz deydi. Agar ularga biror yomonlik kelsa, ular bu Musa va uning bilan birga bo'lgan mu'minlarning shumligidan keldi deydi. Ularga yetgan yaxshilik bilan yomonlik Musaning shumligidan emas, Allohning taqdiridir. Lekin ularning to'lisi buni, ya'ni ularga kelgan balo qazoning o'z gunohlari tufaylidan Alloh tarafidan kelganligini uqmaydi. Sura Arab 130-131 oyat to'g'risida. Fir'avn va uning qavmining ocharchilik bilan sinalganligi to'g'risida. Allohga qasamki, biz haqiqatan Fir'avn va uning tabialarining ibrat elishlari uchun ularni qahatchilik bilan, mevalarining hosulini kamaytirish bilan sinadik. Abu Ishoq Rija ibn Hayvaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Meva daraxtining hosul berishining kamlab ketganligidan hatto bir tub xo'rim daraxti faqatla bir dona xo'rim beradigan holatga yetgan.
Ular agar farovonlik mo'lchilikdek biror yaxshilikqa erishsa, biz buning haqliqmiz deydi. Ya'ni biz ularga haqliq bo'lg'achqa uning erishdik deydi. Agar ularga biror yomonlik kelsa, ya'ni ularga qurg'oqchilik va ocharchilik kelsa, ular bu Musa va uning bilan birga bo'lgan mu'minlarning shumliqidan keldi deydi. Ya'ni bu ularning va ular ilib kelgan dinning kasofatidan bo'ldi deydi. Ularga yetgan yaxshilik bilan yomonlik Musaning shumliqidan emas, Allohning taqdiridir. Lekin ularning to'lisi buni, ya'ni ularga kelgan balo qazoning o'z gunohlari tufaylidan Alloh tarafidan kelganligini uqmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular, ya'ni Fir'avn qavmi, ko'zimizni bog'lash uchun har qanday mo'jiza keltirsangmi, biz senga hargiz ishonmaymiz dedi. Ularga suv ofatini, cheketga, pit, paqa, qon balolarini ro'shan mo'jizalar qilib avatdiq. Allohga iymon etishga ularning gadinkashligiga yo'l qo'ymadi. Ular gunohkor qavm bo'ldi. Ularga balo nozil bo'lganda ular: "Ey Musa, Parvardigoringga o'zining senga ato qilgan ahdi bilan, ya'ni senga bergan payg'ambarligining haqiqiy hurmati bilan bizdan baloni ko'tarib o'tishga duo qilsang, Allohga qasamki, agar bizdan baloni ko'tarib o'tsang, senga cho'qim iymon etamiz. İsrail avlodini cho'qim sen bilan birga qo'yib beramiz" degan edi. Ulardan baloni vaqtli ko'tarib o'tgan chog'imizda ular to'satdan ahdlarini buzdi. Sura A'rof 132, 133, 134, 135 oyat to'g'risida. Fir'avn qavmining haddidan ishishi va Alloh taolaning ularga turli azoblarni avatganligi to'g'risida. Alloh taolo Fir'avn qavmining haddidan oshganligi, cho'nglik qilganligi, haqni qabul qilishda tarsalik qilganligi va ozg'unlik yo'llarida chang turib olganliklaridan xabar berib mundoq dedi. Ular, ya'ni Fir'avn qavmi, ko'zimizni bog'lash uchun har qanday mo'jiza keltirsangmi, biz senga hargiz ishonmaymiz dedi. Ya'ni bizga mayli qanday paket va mo'jizalarni ilib kelsangmi, biz uni rad qilamiz va qabul qilmaymiz. Sana va sen ilib kelgan dinga ishonmaymiz. Ularga suv ofatini, cheketga, pit, paqa, qon balolarini, ro'shan mo'jizalarni qilib avatdiq. Allohga iymon etishga ularning gadinkashligiga yo'l qo'ymadi. Ular gunohkor qavm bo'ldi. Ibn Abbos to'pon balosini o'lim hodislarining ko'payishi deb tushundirgan. Mujahid bo'lsa, bu suv ofati va ichki surish kasalliklaridir deydi. Cheketga bo'lsa, hammaga tonishli hasharotdir. Uni yeyishga bo'ladi. Bu haqda Imom Buxoriy va Muslim Abu Ya'furning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men Abdullah ibn Abu Awfadin cheketga haqida so'radim. U: "Biz payg'ambar alayhissalom bilan 7 qitim g'azotga chiqdik. Biz u yerlarda cheketkini yeydik" dedi. Imom Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal va Ibn Majah qatorliqlar Ibn Umar radhiyallohu anhumadan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bizga 2 turli o'lik va 2 qon halol qilindi. 2 o'lik bo'lsa beliq bilan cheketkidir. 2 qon bo'lsa jigar bilan taldir. Ibn Abu Nujayyih Mujahidning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Cheketkilar ularning ishiklarining mixlarini yeb, yog'ochlarini qo'yib qo'yibdi. Mixdan ayrilgan ishiklar o'rilib tushadi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma ularga avatilgan pit balasi haqida to'xtalib, bu bug'doylarga tushgan metini ko'rsatdi dedi. Ibn Abbos yana bir rivoyatda bu pitdan cheketkining lichinkisini ko'zda tutiladi degan. Mujahid va Ikrama qatorliqlarmi buning ma'nosi shundoq bo'ladi degan. Ibn Jarir Said ibn Jubayr radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Musa alayhissalom Fir'avnning qishig'iga kelib, Isroil avlodini qo'yib o'tgan dedi. Fir'avn ularni qo'yib o'tgani unimadi. Shuning bilan Alloh taolo Fir'avn va uning qavmiga azroq yomg'ir yog'dirdi. Shuning bilan ular bu bir azob bo'lib qolmag'aydi deb qo'rqib, Musa alayhissalomga: "Parvardigoring duo qilgin, bizdan bu yomg'irni ko'tarib o'tsin, biz senga iymon etamiz va Isroil avlodini sen bilan birga ketishga qo'yib beramiz" dedi. Shuning bilan Musa alayhissalom Alloh taolo duo qildi. Alloh taolo ulardan yomg'irni ko'tarib o'tdi, ya'ni to'xtatdi. Lekin ular yana Musa alayhissalomga iymon etmadi. Isroil avlodini qo'yib bermadi. Shu yili Alloh taolo ularga azaldan o'stirib bermagan ziroat, meva va o't cho'plarni o'stirib berdi.
Ular buni ko'rib biz mushundaq bo'lishini uzundan beri orzu qilib kelgan edik deyishdi. Ondan Alloh taolo ularning ziroatlariga cheketga avatdi. Ular cheketkining ziroatlariga solgan ziyonlarini ko'rib va cheketkilarning ziroatlarini butunlay nobud qiladiganligini tushunib yetib, Musa alayhissalomga: "Ey Musa, sen Parvardigoring duo qilgin, bizdan cheketga balasini ko'tarib o'tsin. Biz sen iymon etamiz va Isroil avlodini sen bilan ketishga qo'yib bermaymiz" dedi. Musa alayhissalom Alloh taolo duo qildi. Alloh taolo ulardan cheketga balasini ko'tarib o'tdi. Lekin ular yana iymon etmadi. Ham Isroil avlodini qo'yib bermadi. Ular ziroatlarini uylariga akirib joylashtirib, biz ziroatlarimizni uylarimizga joylashtirib oldik dedi. Ondan Alloh taolo ularning uylaridagi ochliqlarga meta avatdi. Shunda qilib bir odam tugmaniga 10 xalta bug'doy ilib borsa, meta yeb ketganlikdan undan orallah uchum un ekilalaydi. Shuning bilan ular Musa alayhissalomga: "Ey Musa, Parvardigoring duo qilgin, bizdan metining balasini ko'tarib o'tsin. Biz sen iymon etamiz va Isroil avlodini sen bilan ketishga qo'yib bermaymiz" dedi. Musa alayhissalom Alloh taologa duo qildi. Alloh taolo ulardan metining balasini ko'tarib o'tdi. Lekin ular iymon etishga va Isroil avlodini qo'yib berishga urinmadi. Bir kun Musa alayhissalom Firavun bilan o'ltirganda bir paytda Musa alayhissalom paqaning ko'kirgan ovozini angladi. Musa alayhissalom Firavunga: "Sen va sening qavming bu paqada yana qanday ishlarni ko'rar" dedi. Firavun buningda yana nima balolar kelar dedi. Shu kuni texi kech bo'lmaylar paqaning ko'payib ketganligidan agar bir odam o'ltirsa paqalar toki uning mo'rillarigacha yomish tushirgidek holatga keldi. Gap qilish uchun ig'zini ochsalar paqalar ularning ig'ziga sakraydi. Shuning bilan ular Musaga: "Ey Musa, Parvardigoring duo qilgin, bizdan bu paqalarning balasini ko'tarib o'tsin. Biz sen iymon etamiz va Isroil avlodini sen bilan ketishga qo'yib bermaymiz" dedi. Musa alayhissalom Alloh taologa duo qildi. Alloh taolo ularning paqaning balasini ko'tarib o'tdi. Ular yana iymon etmadi. Ham Isroil avlodini qo'yib bermadi. Shuning bilan Alloh taolo ularga qon balasini avatdi. Ular o'stan quduq va qachilardan so'yilib ichmoqchi bo'lganda, u suvlarning sap qondan iborat ekanligini ko'rdi. Ular Firavunga: "Biz qonning balasiga qoldik, ichadigan hech qanday suv yo'q" deb shikoyat qilishdi. Firavun: "Musa sehrlarni sehrlab qo'yibdi" dedi. Ular: "Bizni nimishqa sehrlagandi? Biz ichish uchun qondan boshqa narsa topolmadik" deyishib, Musa alayhissalomning qishiga kelib: "Ey Musa, sen Parvardigoring duo qilgin, bizni qon balasidan ko'tarib o'tsin. Biz sen iymon etamiz va Isroil avlodini sen bilan ketishga qo'yib bermaymiz" dedi. Musa alayhissalom Alloh taologa duo qildi. Alloh taolo ulardan qon balasini ko'tarib o'tdi. Ular yana iymon etmadi. Ham Isroil avlodini qo'yib bermadi. Ibn Abbos, Qatada, Sudi va boshqa salaf olimlari bu qissani yuqorqidek bayon qildi. Muhammad ibn Ishoq ibn Yasar mundoq deydi: Sehrgarlar Musa alayhissalomga iymon keltiruvdi. Alloh taolaning dushmani bo'lgan Firavun mag'lub bo'ldi. Shundan keyin u askirlik qilishda texim haddidan ishib, kufrliqida chang turishga boshladi. Shun Alloh taolo ularga turli mo'jizalarni avatdi. Alloh taolo uni qo'rg'oqchilik va ocharchilik bilan sinadi. To'pon, cheketga, mita, paqa va qon balalarini oshkor mo'jiza qilib avatdi. To'pon balasi bo'lsa yer yuzini qoplab ketgan suvdan iborat bo'ldi. Bu suvning sababidan ular ziroat terib va shuningdek bir narsa o'stirishga amalsiz qoldi. Shuning bilan ular ocharchilikdan qiynaldi. Ularga mushu balolar yetgandan keyin ular: "Ey Musa, Parvardigoringga o'zining sana ato qilgan ahdi bilan, ya'ni sana bergan payg'ambarlikning haqiqiy hurmati bilan bizdan balolarni ko'tarib o'tishga duo qilsang, Alloh qasamki, agar bizdan baloni ko'tarib o'tsang, sen cho'qim iymon etamiz, Isroil avlodini cho'qim sen bilan birga qo'yib bermaymiz" degan edi. Musa alayhissalom Alloh duo qildi. Alloh taolo ularni ocharchilikdan ko'tarib o'tdi. Lekin ular degan so'zlarining biriga vafo qilmadi. Shuning bilan Alloh taolo ularga cheketki balasini avatdi. Bu cheketkilar ularning dal-daraxtlarini, ziroatlarini yeb qolmay, hatto ularning yog'och uylarining eshiklarining to'minlaridan bo'lgan mixlarini yeb ketib, uylarini o'rib o'tdi. Ular Musa alayhissalomdan burun talab qilgan narsani talab qildi. Musa alayhissalom Alloh taologa duo qildi. Alloh taolo ulardan cheketki balasini ko'tarib o'tdi. Lekin ular yana degan so'zining biriga vafo qilmadi. Ondan Alloh taolo ularga mita balasini avatdi. Musa alayhissalom bir qum dövsini yiniga berib, hosisi bilan u qum dövsini urishga buyurildi.
Şuna bilan Musa alayhissalom qumlari serilib turgan cho'ng bir qum dövsini yiniq berib, uni hassi bilan birini uruvdi da metillar Firavun qavmiga har tarafdan yamrab kelishga boshladi. Uylar va yemekliklar meta besib ketdi. Firavun qavmi uxlashga, o'ltirib qo'pish amalsiz qoldi. Ular bundan qiynalib Musa alayhissalomga burun talab qilgan narsani talab qildi. Musa alayhissalom Alloh taologa duo qildi. Alloh taolo ulardan metining balasini ko'tarib etdi. Lekin ular yana degan so'zining birigimi vafo qilmadi. Ondan Alloh taolo ularga paqa balasini avatdi. Ularning uylari, yemekliklari va qochalari paqa bilan to'shib ketdi. Ondan biror kishi qo'liga kiyim-kechaklar olsa va yemekliklar solgan qochalarni olsa, paqaning to'shib ketganligini ko'rdi. Ular bundan qiynalib Musa alayhissalomdan burun talab qilgan narsani talab qildi. Musa alayhissalom Alloh taologa duo qildi. Alloh taolo ulardan bu balani ko'tarib etdi. Lekin ular degan so'zining birigimi vafo qilmadi. Ondan Alloh taolo ularga qon balasini avatdi. Shuning bilan Firavun va uning qavmi kishilar ichadigan suvlari qonga aylandi. Ular suv ichmoqchi bo'lib, biror o'stan quduq yoki qochidan suv olgan hamon suv sap qonga aylanadi. Bismillahirrohmanirrohim. Oyatlarimizni inkor qilganliklari va oyatlarimizdan g'ofil bo'lganliklari uchun ularni dengizga g'arq qilib jazoladik. Bozak qilingan qavmni, ya'ni Bani Isroilni biz barakatli qilgan Sham zaminining sharq taraflariga va g'arb taraflariga, ya'ni hamma taraflariga varis qildik. Isroil avlodi sabr qilganliklari uchun Parvardigorning ularga qilgan chiroyli va'dasi to'liq ishga oshdi. Firavun va uning qavmining salg'onlari, ya'ni imoratlarini va yasaganlarini, ya'ni bog'lari va ekinzorliklarini vayron qildik. Sura A'rof 136-137 oyat to'g'risida. Firavun va uning qavmining dengizga g'arq qilib etilganligi va Isroil avlodining barakatli zaminga merosxo'r qilinganligi to'g'risida. Alloh taolo bu yerda o'zining Firavun va uning qavmini orqa-orqadan kelgan mo'jizalar bilan sinagan bo'lsa-mu, ular yanada cho'ngchilik qilib haddidan eshiverganda, ularni dengizga g'arq qilib etish bilan ulardan intiqom olganlikni xabar berdi. Musa alayhissalom Isroil avlodi bilan dengizdan sog'-salomat o'tib bo'lgandan keyin Firavun va uning askarlari ularning keyindan dengizga kirdi. Ularning hammasi dengizga butunlay kirib bo'lgandan keyin dengizning suvlari qo'shilib ularning ustiga yepildi. Shuning bilan ularning birim qolmay suvga cho'kib ketdi. Bu oqibat ularning Alloh taolaning oyatlarini inkor qilganligi va ularga avatgan mo'jizalarga parvo qilmaganligi uchundir. Alloh taolo bo'za qilingan Isroil avlodini zaminning sharq va g'arb taraflariga merosxo'r qilganligidan xabar beradi. Hasan Basri va Qatoda bu zamin bo'lsa Shamning zaminlarini ko'rsatadi dedi. Isroil avlodi sabr qilganliklari uchun Parvardigorning ularga qilgan chiroyli va'dasi to'liq ishga oshdi. Mujohid va Ibn Jarir bu va'da bo'lsa Alloh taolaning tövendagi oyatlarida bayon qilgan ishlardir dedi. Biz Misr zaminida bo'za qilinganlarga marhamat qilishni iroda qilamiz. Ularni yo'lboshchilardan qilishni, ularni Firavun va uning qavmining mulkiga varis qilishni iroda qilamiz. Ularni Misr zaminida kuch-quvvatga ega qilmoqchimiz. Biz Firavunga, vazir Hamonga va ularning qo'shoniga, ular ya'ni bo'za qilinganlardan qo'rqadigan narsani, ya'ni Bani Isroilni Misrga hukmron qilishni ko'rsatamiz. Sura Qasas 5-6 oyatlar. Firavun va uning qavmining salg'onlari, ya'ni imoratlarini va yasagan, ya'ni bog'lari va ekinzorliklarini vayron qildik. Bismillahirrohmanirrohim. Isroil avlodini biz Qulzum degan dengizdan o'tkazib etdik. Ular butlariga cho'qinayotgan bir qavmning yonidan o'tganda, "Ey Musa, bizga ularning butlariga o'xshash but o'rnatib bergin" dedi. Musa, "Sizlar haqiqatan nodon qavm ekansizlar" dedi. Shubhisizki, o'sha kishilarning botil dinlari gumron bo'lg'usidir. Ularning qilgan amallari bekordir. Sura A'rof 138-139 oyat to'g'risida. Isroil avlodining dengizdan sog'-salomat chiqqanligi va ibodat qilinadigan bir but bor joydan o'tganlik to'g'risida. Ular butlariga cho'qinayotgan bir qavmning yonidan o'tganda Alloh taolo bu oyatni Isroil avlodining Alloh taolaning nurg'un katta mo'jizalarini ko'rib va dengizdan sog'-salomat chiqib butqa ibodat qilayotgan bir turkum kishilarning qishidan o'tganda ularning nodonlarining Musa alayhissalom degan so'zidan xabar berdi. Ba'zi tafsirshunoslar butlariga cho'qinayotgan hiliq kishilar kanonliklardir deydi. Ular Lahim kanitlik kishilardan degan ko'z qarashmi bor. Ibn Jarir mundoq deydi. Ular
shaklida yasalgan butlarga ibodat qiladi. Shunga bu keyin Isroil avlodining mo'zaga ibodat qilishiga bir ta'sir qoldirgan. Ular Musa alayhissalomga mundaq dedi: "Ey Musa, bizgami ularning butlariga o'xshash but o'rnatib bergan?" Musa, sizlar haqiqatan nadon qavm ekansizlar dedi. Ya'ni Alloh taolaning kattaligini, ulug'ligini va shirkdan pok ekanligini bilmaydigan kishilar ekansizlar. Shubhisizki, ashu kishilarning botil dinlari gumron bo'lg'isidir. Ularning qilgan amallari bekordir. İbn Jarir Abu Vaqid Laysning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sahobalar Hunaynga mangmoqchi bo'lib, payg'ambar alayhisalom bilan birga Makkadan chiqdi. Qurayshning kofirlari uchun har yili bir qaytim kelib, qishida etkab qildigan va qilishlarini isib qo'ydigan halqiliq deb atilgan bir tub daraxt bor edi. Biz Hunaynga ketayotgan yo'l ustida yop-yeshil yashirib turgan bir tub cho'ng daraxtning yonidan o'tdik. Payg'ambar alayhissalomga: "Ey Allohning payg'ambari, kofirlarning qilishlarini isib qo'ydigan halqiliq daraxti bo'lgan edik, senmi bizga bu daraxtni halqiliq daraxt qilib bersang?" dedik. Payg'ambar alayhissalom: "Jinim uning ilki bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasamki, sizlar xuddi Musoning qavmi Musoga: 'Ey Musa, bizgami ularning butlariga o'xshash but o'rnatib bergan' degandek bir so'zni qildinglar" dedi. Hunayn g'azoti Makka fathi bo'lib 15 kundan keyin bo'lgan. Bu urushqa Makka fathi bo'lganda yangidan iymon etganlarmi qatnashgan bo'lib, yuqorqi so'zni o'sha yangidan iymon etgan musulmonlar degan. Bismillahirrohmanirrohim. Musa: "Alloh sizlarni zamoninglardagi jahon ahlidan ortiq qilgan tursa, sizlarga uningdan boshqa iloh izdamdim" dedi. O'z vaqtida sizlarni Firavnning qavmidan qutqizdik. Ular sizlarga qattiq azobni tetitdi. O'g'illaringlarni o'ldiratdi, ayollaringlarni xo'rlab ishlatishga elib qoldi. Buningda Parvardigoringlardan sizlarga zo'r sinoq bor. Sura A'rof 140-141 oyat to'g'risida. İsroil avlodiga Alloh taolaning ne'matlarini eslatganligi to'g'risida. Musa alayhissalom İsroil avlodiga Alloh taolaning ularni Firavnning qul qilishidan, zulmlaridan, xorlashidan, izishidan qutuldirib, aziz qilganligi va dushmanlarini ko'z oldida xor, past qilib va suvga g'arq qilib halok qilganligi va dillarga xursandlik ato qilganligidan iborat ne'matlarini eslatadi. Biz bu oyatga munosabatli mazmunlarni Sura Baqarada bayon qilib o'tgan edik. Bismillahirrohmanirrohim. Musaga bizga murojaat qilishga 30 kechini va'da qildik. Uningga yana 10 kechini qo'shdik. Shuning bilan Parvardigoringning va'da qilgan vaqti 40 kecha bo'ldi. Musa qarindishi Harunga: "Men qaytib kelgan qadar qavmimga mening o'rinbosarim bo'lib turgan. Ularning ishini tuzigin. Buzuqchilik qilguvchilarning yo'lida mangmagan" dedi. Sura A'rof 142-oyat to'g'risida. Musa alayhissalomning ro'za tutganligi va qavmidan ayrilib 40 kun ibodat qilganligi to'g'risida. Alloh taolo bu yerda Musa alayhissalomga so'zlash va Isroil avlodiga aloqador shariat belgilamalari va hukmlari bor Tavrotni berish bilan Isroil avlodiga hidoyatdan iborat ne'matni ato qilganligini va uningga 30 kunni va'da qilganligini bayon qildi. Tafsirshunos olimlar mundaq deydi: Musa alayhissalom 30 kun ro'za tutdi. 30 kun to'shqanda Musa alayhissalom bir daraxtning qo'ziqini misvak qilib og'zini yuvdi. Shuning bilan Alloh taolo Musa alayhissalom yana 10 kun ro'za tutishni qo'shib berdi. Shuning bilan jami 40 kun bo'ldi. Bu vaqt to'shqanda Musa alayhissalom va'da qilingan joy Tur Sina tog'iga bormoqchi bo'ldi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Ey Isroil avlodi, sizlarni haqiqatan dushmanlardan qutqizdik. Munojat uchun va Musaga Tavrotni nozil qilish uchun sizlarga Tur Sinaning o'ng tarafini va'da qildik." Sura Taha 80-oyatning bir qismi. Bu chaqda Musa alayhissalom o'zining o'rniga inisi Harun alayhissalomni Isroil avlodiga mas'ul qilib qo'yib ketdi. Musa alayhissalom uningga Isroil avlodlarining orasini tuzashga, ularning orasida biror buzg'unchilik ishini qilib solmaslikqa vasiyat qildi. Bu vasiyat Harun alayhissalomga qilingan bir eslatishdir. Amaliyotda Harun alayhissalom Alloh taolaning yaxshi bandasi va payg'ambari bo'lib, uning buzg'unchilik qilishi mumkin emas edi. Bismillahirrohmanirrohim. Musa biz va'da qilgan vaqtda kelgan va Parvardigorim uningga bevosita so'z qilgan chaqda Parvardigorim menga o'zingni ko'rsatgin, seni bir ko'rib olay dedi. Alloh: "Meni bu dunyoda hargiz ko'rolmaysan, chunki insonning bu ojiz teni buningga toqat qila olmaydi. Lekin taqqa qaragan
agar tog' o'rnida mahkam tura olsa, meni ko'ralaysan dedi. Parvardigori tog'ga tajalli qilish bilan tog'ni tub-tuz qilib etdi. Musa behush bo'lib yiqildi. U hushiga kelib, Parvardigorim, sen poktursan, sana tavba qildim. Men sening ulug'lig'ingga ishonguchilarning avvaliman dedi. Sura A'rof 143-oyat to'g'risida. Musa alayhissalomning Parvardigorini ko'rishni talab qilganligi to'g'risida. Bu yerda Musa alayhissalomning Alloh taolo bilan uchrashish uchun Alloh taolo belgilab bergan vaqt kelganda va Alloh taolo uningga so'zlaganda Musa alayhissalomning Alloh taolodan uning jamolini bir ko'rib olishni so'raganligidan xabar berib mundaq deydi. Parvardigorim, menga o'zingni ko'rsatgin, seni bir ko'rib olay dedi. Allah, meni bu dunyoda hargiz ko'rolmaysan, chunki insonning bu ojiz teni buningga taqat qilolmaydi. Ya'ni insonlarning Alloh taoloni ko'rolmasligi faqat mushu dunyoda bo'ladi. Ammo oxiratda bo'lsa, mu'min bandalar Alloh taoloning jamolini ko'rish ne'matiga erishadi. Bu haqda kelgan nurg'unlagan hadis bor. Allah xolisa bu hadislarni oldimizda keltiramiz. Burunqi payg'ambarlarga berilgan kitoblarda mundaq deb bayon qilingan. Alloh taolo Musa alayhissalomga: "Ey Musa, agar tirik bir hayotlik egisi meni ko'rsa, u shu hamonli o'ladi. Jonsiz narsa ko'rsa, kukum talqon bo'lib ketadi" dedi. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: Parvardigori taqqa tajalli qilish bilan tog'ni tub-tuz qilib etdi. Musa behush bo'lib yiqildi. Bu ayet haqida İmam Ahmad Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning Alloh taolaning jamoli taqqa mana mushunchalik ko'rinuvdi deb chimchiloq barmoqining uchini ko'rsatdi deganligini rivoyat qiladi. Bu hadisni Imom Tirmiziy va Hokim rivoyat qilgan. Hokim shundoq rivoyat qilgan. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi Ikramadin Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolaning jamolidan taqqa chimchiloq qo'lining uchilar ko'rinuvdi, u tog' to'zib to'piga aylanib ketdi. Musa alayhissalom hushsizlanib yerga yiqildi. Musa alayhissalom hushiga kelib, Parvardigorim, sen poktursan dedi. Ya'ni seni bu dunyoda birarsining ko'ra olishidan poktursan. Agar kimki seni ko'rib qolsa, u o'lib qolgudek. Sana tövbe qildim. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid mundaq dedi. Men sendan seni ko'rishni talab qilganlik gunohimni kechirishingni so'rayman. Men sening ulug'lig'ingga ishonguchilarning avvaliman dedi. İbn Abbas va Mujohid bu oyatning ma'nosi men Isroil avlodining ichida san ishonguchilarning eng avvalgisidirman deganlikdir dedi. İbn Jarir bu ma'noni to'g'ri deb qaradi. İbn Abbasdan rivoyat qilgan yana bir hadisda bir rivoyatda men seni hech qanday insondan ko'rolmaydiganligiga ishonguchilarning avvaldirman deganlikdir deyilgan. Musa behush bo'lib yiqildi. Musa alayhissalomning o'zsizlab yiqilganligi haqida Abu Said va Abu Hurayra radhiyallohu anhuma mundaq bir hadis rivoyat qiladi. Musulmonlar tarafidan yuziga bir qachat urilgan Yahudi payg'ambar alayhissalom qishiga kelib, "Ey Muhammad, sening sahobalarining ichidan bir ansari yuzimga bir qachat soldi" dedi. Payg'ambar alayhissalom "U ansarini chaqiringlar" dedi. U ansari chaqirilib kelinganda payg'ambar alayhissalom "Nemish u kishining yuziga urding" dedi. U ansari "Ey Allohning payg'ambari, men bu Yahudining qishidan o'tib ketib, uning Musoni barliq insonlardan ortiq qilgan Allohning nomiga qasam qilaman deganligini anglab, uningga Musa alayhissalom Muhammad alayhissalomdan ortiqmi dedim va achchiqimni bosolmay uni qachatlab etdim" dedi. Payg'ambar alayhissalom "Sizlar meni boshqa payg'ambarlardan ortiq bilmanglar. Kishilar qiyomat kuni o'zsizlanib ketadi. Ondan men birinchi bo'lib o'sha kelgan kishi bo'laman. Men Musoni arishining putlarini ching tutib olgan holatda ko'raman. U mendan burun hushiga keldimi yoki u turtig'ida hushidan ketganligiga mukofot berilib, bu qatim hushidan ketmadimi bilmadim. Bismillahirrohmanirrohim. Allah aytdi: "Ey Musa, men haqiqatan seni zamoningdagi kishilar orasidan payg'ambarlikka va men bilan bevosita so'zlashishga tanladim. Sana men ato qilgan payg'ambarlikni qabul qilgin va shukr qiluvchilardan bo'lgin. Biz uning uchun Tavrat taxtlariga Isroil avlodidan
Dinda muhtoj bo'lgan vaz nasihat, diniy ahkomlarning hammasini tafsiliy yozdik. Ey Musa, uni ya'ni Tavratni mahkam tutqin hamda qavmingni uningdagi eng go'zal ahkomlarga amal qilishga buyurgin. Sizlarga fosiqlar, ya'ni Fir'avn va uning qavmining diyorini ko'rsataman. Sura A'rof 144-145 oyat to'g'risida. Musa alayhissalomning payg'ambarlikka tanlanganligi va uningga taxtlarning berilganligi to'g'risida. Alloh taolo Musa alayhissalomning o'zining uni shu zamondagi kishilarning ichidan payg'ambarlikka va bevosita so'zlashga tanlaganligini deydi. Muhammad alayhissalomning butkul odam bolalaridan ortiq ekanligida shak yo'q. Shunga Alloh taolo Muhammad alayhissalomni barliq payg'ambarlarning tuganchisi qilib tanladi. Uning Alloh taolo tarafidan elib kelgan shariatini toki qiyomat kunigacha amaldan qoldirmay davomlashadigan qildi. Uningga ergashuvchilar barliq payg'ambarlarning ergashuvchilaridan ko'pdir. Hurmat va martaba jihatda Muhammad alayhissalomdan qolsa, Ibrohim alayhissalom va uningdan qolsa, Alloh taolo bevosita so'z qilgan payg'ambar Musa alayhissalomdir. Shunga Alloh taolo Musa alayhissalomga mundoq dedi: Sana men ato qilgan payg'ambarlikni qabul qilgin va shukr qilguvchilardan bo'lgin. Ya'ni men sana nisb qilgan so'zlashishdan iborat ne'matni qabul qilgin va uningga shukr qilguvchilardan bo'lgin. Agar berilsa, sen uning huddisidan chiqolmaydigan, meni ko'rishdek ishlarni mendan talab qilma. Ondan Alloh taolo Musa alayhissalomga Isroil avlodi dinda ehtiyojli bo'lgan barliq vaz nasihat va diniy ahkomlarni tafsiliy yozib berganligidan xabar berdi. Bu taxta yoqutdek qimmatli toshlardan bo'lib, Alloh taolo Musa alayhissalomga Isroil avlodiga ehtiyojli bo'lgan barliq vaz nasihat va halol haromni bayon qilib kelgan. Diniy ahkomlarni shu yoqutdek qimmatli toshlardan bo'lgan taxtaga yozgan. Alloh taolaning shubhisizki biz Nuhning qavmi Ad, Samud va Lutning qavmi qatorliq ilgirki ummatlarni halok qilgandan keyin kishilar, ya'ni Bani Isroilning dillariga haqiqatni ko'radigan nur berib, ularga hidoyat va rahmat qildik. Ular o'z nasihat olsin deb Musoga kitobni, ya'ni Tavratni berdik. Sura Qasas 43-oyat. degan oyatida bayon qilinib kelgan. Tavratmi shu taxtaga yiziqliq edi degan ko'z qarashim bor. Bu taxta Musa alayhissalomga Tavrat berilishdan burun berilgandir degan ko'z qarashim bor. To'g'risini Alloh bilguchidir. Ey Musa, uni, ya'ni Tavratni mahkam tutqin. Ya'ni Alloh taologa bo'ysunishga iroda bog'lagan holatda tutqin. Hamda qavmingni uningdagi eng go'zal ahkomlarga amal qilishga buyurgin. Sufyan Uyayna Ikramadan Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Musa alayhissalom va qavmi buyurilgan ahkomlarni chin iroda bilan tutishga buyurildi. Sizlarga fosiqlar, ya'ni Fir'avn va uning qavmining diyorini ko'rsataman. Ya'ni mening buyrug'imga qarshilik qilgan va menga bo'ysunmagan kishining oqibatining qandoq halokatga uchraydiganligini yaqinda ko'rsinlar. Bismillahirrohmanirrohim. Yer yuzida nahaq takabburlik qildiganlarga mening oyatlarimni fahim qildirmayman. Ular barliq mo'jizalarni ko'rgandimi, uningga ishonmaydi. Agar ular to'g'ri yo'lni ko'rsa, uningda mangmaydi. Gumrohlik yo'lini ko'rsa, uningda mangadi. Bu shuning uchunki, ular bizning oyatlarimizni inkor qildi va uningda g'afil bo'ldi. Bizning oyatlarimizni va oxiratda Allohga muloqot bo'lishni inkor qilganlarning qilgan yaxshi amallari iymoni bo'lmaganligi uchun bekor bo'lib ketadi. Ularga faqat qilgan amallariga yarasha jazo beriladi. Sura A'rof 146-147 oyat to'g'risida. Cho'ngchilik qiluvchilarning Alloh taolaning oyatlarini tushunishdan mahrum qilinganligi to'g'risida. Yer yuzida nahaq takabburlik qildiganlarga mening oyatlarimni fahim qildirmayman. Ya'ni menga bo'ysunishdan cho'ngchilik qilgan va kishilarga o'rinsiz yo'lsizlik qilgan kishilarning dillarini mening kattaliqimni, shariatimni va mening hukmlarimni ifodalab beradigan dalil, paket va mo'jizalarni tushunishdan cheklayman. Ularning o'rinsiz qilgan cho'ngchiligi uchun Alloh taolo ularni nodon qoldirish bilan xor qildi.
Bu haqda Allah Taala mundaq deydi: Ularning dillarini, ko'zlarini haqni tushunish va ko'rishdan burutimiz. Ular dastlabda mo'jizalarga ishonmagandek, ya'ni ishonmaydi. Ular haqdan burilib ketgandan keyin Allah ularning dillarini hidoyatdan burib Sura An'am 110-oyatning bir qismi. Ular haqdan burilib ketgandan keyin Allah ularning dillarini hidoyatdan burib Sura Saf 5-oyatning bir qismi. Yer yuzida nahaq takabburlik qildiganlarga mening oyatlarimni fahim qildirmayman. Sufyan ibn Uyayna bu oyatning ma'nosi men ulardan Qur'on va mo'jizalarimni tushunishni tartib olaman deganlikdir dedi. İbn Jarir Sufyan ibn Uyaynaning bu so'zi bu oyatning hukmining faqatla Muhammad alayhissalomning ummatiga xos ekanligini uqtirdi. Sufyan ibn Uyaynaning bu gapidan Ibn Jarir tushungandek yuqorqi ma'no chiqmaydi. Chunki Sufyan ibn Uyayna o'zining yuqorida degan so'zida u oyatning hukmini barliq ummatlarga umumiydir. Bir ummat bilan yana bir ummatning oraliqida hech qanday farq yo'q degan demakchidir. To'g'risini Allah bilguchidir. Ular barliq mo'jizalarni ko'rgandimi, uningga ishonmaydi. Bu vaqtda Alloh taolo mundaq deydi: Shubhisizki, Parvardigoringning la'natiga tegishli bo'lganlar iymon etmaydi. Ularga butun mo'jizalar ko'rsatilgan taqdirdami, qattiq azobni ko'rmakcha iymon etmaydi. Sura Yunus 96-97-oyatlar. Ular agar to'g'ri yo'lni ko'rsa, uningda mangmaydi. Gumrohlik yo'lini ko'rsa, uningda mangadi. Ya'ni ularga nijotlik yo'li ko'rilsa, ular o yo'lda mangmaydi. Agar ularga ozg'inlik va gumrohlik yo'li ko'rilsa, o yo'llarda mangadi. Ondan keyin Alloh taolo ularning nima uchun shunday qilganligining sababini tövendagi oyatda mundaq bayon qildi. Bu shuning uchunki, ular bizning oyatlarimizni inkor qildi. Ya'ni ular o oyatlarga chin ko'ngildan ishonmadi va undan g'afil bo'ldi. Ya'ni ular bu oyatlarimizning ma'nolaridan ozroqmi tushunmaydi. Bizning oyatlarimizni va oxiratda Alloh taologa muloqot bo'lishni inkor qilganlarning qilgan yaxshi amallari iymoni bo'lmaganlik uchun bekor bo'lib ketadi. Ya'ni kimki shu ishlarni qilsa, shu qilmishlarni o'ligicha davomlashtirsa, uning qilgan yaxshi amallari bekor qilinib ketadi. Ularga faqat qilgan amallariga yarasha jazo beriladi. Ya'ni biz ularga faqat ularning burun qilgan amallariga qarta jazo beramiz. Ya'ni yaxshi amallariga mukofot, yomon amallariga jazo beramiz. Ular nima qilgan bo'lsa, shuning oqibatini ko'rdi. Bismillahirrohmanirrohim. Musaning qavmi Musadan keyin, ya'ni Musa Parvardigoriga munojat qilish uchun tur teg'iga ketgandan keyin zinnat buyumlaridan mo'zaydak ovoz chiqaradigan bir jonsiz mo'zay yasadi. Ular mo'zayning o'zlariga so'zlayolmaydiganligini, yo'l ko'rsatilmaydiganligini ko'rmadimi? Ular uni ma'bud qilib oldi. Ular o'zlariga zulm qilg'uchi bo'ldi. Ular mo'zayga cho'qinganligiga pushaymon qilgan va rost ozg'anligini tushungan chog'da, agar Parvardigorimiz bizga rahim qilmasa va mag'firat qilmasa, biz albatta ziyon tortquchilardan bo'lmaymiz dedi. Sura A'rof 148-149-oyat to'g'risida. Mo'zayga ibodat qilish to'g'risida. Allah Taala bu yerda Isroil avlodining ichida mo'zayga ibodat qilish orqali ezib ketgan kishilarning ozg'inlikdan xabar berdi. Samri ularga Misrliklardan o'tniga olgan zinnatlarini Musa alayhissalom bilan Isroil avlodi chiqib ketganligini bilgandan keyin ularning ayollari Misrlik qibtiylarning ayollaridan zinnatlarini qaytarib bermaydigan niyat bilan o'tniga ilib kechida chiqib ketgan. O'tda yeritish orqali mo'zayning shaklini yasab, ondan Jibril alayhissalomning etining izidan olgan bir uchum to'pini ilib, yasab olgan mo'zayning shakliga qartib chashdi. Shuning bilan u xuddi mo'zayning mo'rigindek ovoz chiqaradigan bir mo'zayning haykaliga aylandi. Bu ish Musa alayhissalom Parvardigor bilan so'zlashga ketgandan keyin yuz bergan edi. Musa alayhissalom Tursina teg'idagi chaqida Alloh taolo unga bu ishni bildirdi. Alloh taolo o'zining bu ishini bildirganligidan xabar berib mundaq dedi:
Allah aytdi, senden, yani sen ketgandan keyin qavmingni haqiqatan sinadik. Ularni samiri azdirdi. Sura Taha 85-oyat. Tafsirsunas olimlar bu mo'zay haqida, bu mo'zayning haykali mo'zayning mo'rishidek mo'raydigan haqiqiy mo'zayga aylanganmi yoki shu haykal peticha qilib uningdan havo o'tishish orqali mo'zayning mo'rishidek ovoz chiqarganmi degan ikki xil ko'z qarashga bo'lindi. To'g'risini Alloh bilguchidir. Ba'zi olimlar mundaq deydi: Mo'zayning haykalidan mo'zayning mo'rishidek ovoz chiqarganda, ular mo'zayning atrofida usul o'ynashdi. Mo'zayning muhabbati ularning dillariga qattiq o'rnashib ketib, bu sizlarning ilahinglardir va Musoning ilahidir. Muso ilahini bu yerda unutib qilib, uni izlab Tursinaga ketdi, dedi. Sura Taha 88-oyatning bir qismi. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi: U mo'zayning ularning so'ziga javob bera olmaydiganligini, ularga foyda ziyon yetkazolmaydiganligini ular uqmamdi. Sura Taha 89-oyat. Ular mo'zayning o'zlariga so'zlay olmaydiganligini, yo'l ko'rsata olmaydiganligini ko'rmadimi? Ya'ni Alloh taolo ularning dillarining ozg'unlik, nodonlik qoplab ketganligi uchun o'zlariga so'zlay olmaydigan, biror yaxshilik yo'llariga boshlay olmaydigan, mo'zayning mo'rishidek ovoz chiqaradigan, mo'zayning haykaliga ibodat qilish orqali Alloh taologa shirik keltirib, osmon zaminning yaratquchisi, hamma narsaning parvardigori va egisi bo'lgan Alloh taolodan yuz o'rganligini aybladi. Ular mo'zayga cho'qinganliklariga pushaymon qilgan va rost og'izganligini tushungan chog'da, agar Parvardigorimiz bizga rahim qilmasa va mag'firat qilmasa, biz albatta ziyon tortquchilardan bo'lmaymiz dedi. Ya'ni halok bo'lg'uchilardan bo'lmaymiz. Ularning bundoq deyishi o'zlarining gunohlarini e'tirof qilishi va Alloh taologa yelinishidir. Bismillahirrohmanirrohim. Musa g'azablangan, g'amkin holda qaytib kelib qavmiga: "Men yo'q chog'da mo'zayga cho'qilib, naqadar yomon ishlarni qildinglar, ha? Kutib turmay Parvardigoringlarning amriga oldirib ketdinglarmi?" dedi. Va g'azablanganlikdan Tavrat taxtalarini yerga tashladi. Qarindishining chejidan tutib o'z tarafiga tortdi. Harun aytdi: "Ey qarindishim, bu qavm meni bo'zak topdi. Meni o'ltirib etkil tas qoldi. Meni dushmanlarga taparruj qilib bermagan. Meni zolim qavm, ya'ni mo'zayga cho'qinuvchilar qatorida sanamagan." Musa aytdi: "Parvardigorim, menga va mening qarindishimga mag'firat qilgin. Bizni rahmating doirasiga kirgizgin. Sen eng rahim qilguvchi zotdirsan." Sura A'rof 150-151-oyat to'g'risida. Allah Taala Musa alayhissalomga o'zi bilan ko'rishib bo'lib, qavmning qishig'iga qaytganda nihoyat ochiqlangan holatda qaytganligidan xabar berib, mundaq deydi: Musa g'azablangan, g'amkin holda qaytib kelib qavmiga: "Men yo'q chog'da mo'zayga cho'qinib, naqadar yomon ish qildinglar, ha? Ya'ni men sizlarni bu yerga qo'yib ketgandan keyin sizlarning mo'zayga ibodat qilishinglar nihoyatim yomon bir ishdir. Kutib turmay Parvardigoringlarning amriga oldirib ketdinglarmi?" dedi. Ya'ni mening qishinglarga qaytib kelishimga oldirib ketdinglarmi? Mening qachon qaytib kelishim Alloh taolaning buyurishi bilandir va g'azablanganlikdan Tavrat taxtlarini yerga tashladi. Bu oyat hadisda kelgan anglash ko'z bilan ko'rganga yetmaydi degan so'zning haqiqiga pokit bordir. Oyatdan Musa alayhissalom Tavrat taxtlarini qavmga g'azablanganlikdan yerga tashlaganligi chiqib turdi. Bu ko'plagan salaf olimlarining ko'z qarashidir. Qarindishining chejidan tutib o'z tarafiga tortdi. Ya'ni Musa alayhissalomning shunday qilishi Harun alayhissalomning qavmining shu ishlarni qilishdan qattiq to'simgan o'xshaydi deb o'ylab qolganlik uchundir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Musa aytdi: "Ey Harun, ularning ozg'anligini ko'rgan chog'ingda xudolik uchun g'azablanishda menga agishishdan sana nima to'salg'i bo'ldi? Mening buyrug'imga xiloflik qildingmi?" Harun aytdi: "Ey qarindishim, mening saqligimni va chechimni tortmagan. Men haqiqatan sening Isroil avlodini bo'libsan, so'zimga diqqat qilmabsan deyishingdan qo'rqdim." Sura Taha 92-oyatdan 94-oyatgacha. Alloh taolo Harun alayhissalomning Musa alayhissalom bergan javobini mundaq bayon qildi. Harun aytdi: "Ey qarindishim, bu qavm meni bo'zak topdi. Meni o'ltirib etkil tas qoldi. Meni dushmanlarga taparruj qilib bermagan.
Meni zalim qavm, ya'ni mo'zayga cho'qinganlar qatorida sanamag'in. Ya'ni meni ular bilan bir tayoqda haydamagin. Meni ularning orasida deb gumon qilmag'in. Allah Taala shak shubasizki Harun ularga Musa qaytib kelishdan burun ey qavmim, sizlar mo'zay bilan qaymoqtirildinglar. Sizlarning Parvardigoringlar marhamatlikda Allohdir. Menga bo'ysuninglar. Mo'zayga cho'qinishni tark etish bilan buyrug'imga itoat qilinglar dedi. Sura Taha 90-oyat. degan oyatida bayon qilingandek, Musa alayhissalom Harun alayhissalomning qavmini shu ishlarni qilishdan haqiqatan to'sqinligini bilgandan keyin mundaq dedi. Musa aytdi: Parvardigorim, menga va mening qarindishimga mag'firat qilgin. Bizni rahmating doirasiga kirgizgin. Sen eng rahim qilguvchi zotdirsan. İbn Abu Hatim İbn Abbas radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo Musa alayhissalomga rahmat qilsin. Anlaganlik ko'z bilan ko'rganga yetmaydi. Alloh taolo Musa alayhissalomga u Alloh taolo bilan so'zlashishga ketgandan keyin qavmining ezib ketganligidan xabar berdi. Lekin u chaqda taxtlarini tashlamadi. O qavmining qashiqqa qaytib kelib, qavmining ezib ketganligini o'z ko'z bilan ko'rganda taxtlarini tashladi. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhasizki, mo'zayni ma'bud qilib olganlar Parvardigorning g'azabiga uchraydi. Bu dunyoda xorliqqa qoladi. Allohga bo'xton qiluvchilarga biz shundoq jazo beramiz. Yomon ishlarni qilib qo'yib, keyin tavba qilgan va iymonidan samimiy bo'lganlarni tavbasidan keyin Parvardigoring albatta mag'firat qiladi. Ularga rahim qiladi. Sura A'rof 152-153 oyat to'g'risida. İsrail avlodining mo'zayga ibodat qilishi orqali Alloh taolaning g'azabiga uchrashi bo'lsa, tavba qilish yuzasidan ularning ba'zisini o'ltirmoqcha Alloh taolaning ularning tavbasini qabul qilganligidir. Bu vaqtda Alloh taolo mundaq deydi: O'z vaqtida Musa o'z qavmiga: Ey qavmim, sizlar mo'zayni ma'bud qilib, haqiqatan o'zinglarga zulm qildinglar. Yaratquchinglarga tavba qilinglar. Mo'zayga cho'qinganlarni o'ltirsin dedi. Bunda qilish yaratquchinglarning dargohida sizlar uchun yaxshidir. Alloh tavbanglarni qabul qildi. Alloh tavbani haqiqatan bekmi qabul qilguchidir. Nihoyat mehribondir. Sura Baqara 54-oyat. Hamda Alloh taolo ularga dunyoda xor va to'van yashashni bitibdi. Allohga bo'xton qiluvchilarga biz shundoq jazo beramiz. Ya'ni bu xorliq din nomi bilan bir yangi ishni, bid'atni to'qib chiqqan kishilarga yetadi. Ularga yetadigan xorliqning asri hatto ularning yelkanlarida ko'rildi. Bu vaqtda Hasan Basri mundaq dedi: Din nomi bilan yangilik yaratquchi, yangilik paydo qiluvchilar yo'rg'ilab mangan ot qechirlarning ustida bo'lsa-mu, xorliqning asri hatto ularning yelkanlarida ko'riladi. Ayyub Saxtiyani Abu Qalaba Jarmanining Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, bu oyatning hukmi ta qiyomatgacha din nomi bilan yangilik bid'at paydo qilgan har bir kishi uchun umumiydir deganligini rivoyat qiladi. Sufyan ibn Uyayna din nomi bilan yangilik paydo qilgan har bir kishi xorlanguchidir dedi. Ondan Alloh taolo bandalari ichidan qandoq bir gunoh ishni qilgan, mayli u gunoh kufrlik qilish bo'lsin yoki shirk keltirish yoki munofiqlik qilish va yoki musulmonlar to'bidan ayrilib bo'lsin, u gunohlari uchun chin dilidan tavba qilib, undan yanganlar kishi bo'lsa, u kishining tavbasini qabul qilinadiganligidan bishorat berib, bu qissaning oxirida mundaq dedi: Yomon ishlarni qilib qo'yib, keyin tavba qilgan va iymonida samimiy bo'lganlarni tavbasidan keyin Parvardigoring albatta mag'firat qiladi. Ularga rahim qiladi.
İbni Abu Hatem mundaq deb rivoyat qiladi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu bir ayol bilan yomon ish qilib qo'yib, uning bilan to'y qilmoqchi bo'lgan kishining hukmi haqida so'ralganda, bu oyatni 10 qitim o'qib, u kishi u ayol bilan to'y qilishga buyurmadi va to'y qilmaslikdan to'smadi. Bismillahirrohmanirrohim. Musa g'azabini bisib olgandan keyin yerda yotgan Tavrat taxtlarini oldi. Uningda Parvardigordan qo'rquvchilarga hidoyat qilindi va rahmat qilindi deb yozilgan edi. Sura A'rof 154-oyat to'g'risida. Musa alayhissalomning ochiq yong'anda taxtlarni qo'liga olganligi to'g'risida. Ko'plagan tafsirsunos olimlar mundaq dedi. Musa alayhissalom taxtlarni yerga tashlaganda sunib ketgan edi. Ondan u ularni yerdan terib olgan edi. Shunga ba'zi salaf olimlari Musa alayhissalom yerdan terib olgan taxtlarda Parvardigordan qo'rquvchilarga hidoyat qilindi va rahmat qilindi deb yozilgan xatni uchratdi. Ammo uning tafsilotlari yo'qolib ketgan. U taxtlarning parchalari toki islom dini keluvchi Isroil avlodining Yahudiylarning davlat xazinalarida saqlangan deydi. To'g'risini Alloh bilguchidir. Alloh taolo Musa g'azabi bisilgandan keyin yerda yotgan Tavrat taxtlarini oldi. Uningda Parvardigordan qo'rquvchilarga hidoyat qilindi va rahmat qilindi deb yozilgan edi, deb xabar bergan. Ham u taxta jannatdan chiqqan yoqutdek esil toshlardan tursa, Musa alayhissalom uni tashlaganda sunib ketdi deyishga qandoq keskin paket bordir. Bismillahirrohmanirrohim. Musa biz belgilab bergan vaqtda elib kelish uchun o'z qavmidan 70 kishini tanladi. Ularga zilzila yuzlanganda Musa Parvardigorim, xohlagan bo'lsang ularni va meni burunli halok qilgan bo'lading. Aramizdagi ahmoqlarning qilmishi tufaylidan bizni halok qilamsan. Bu faqat sening siniqingdir. Shu orqali xohlagan bandangni ozdirsan, xohlagan bandangni hidoyat qilsan. Sen bizning egimizsan. Bizga mag'firat qilgin, rahim qilgin. Sen eng yaxshi mag'firat qilguvchisan. Bizga bu dunyo va oxirat tegishli yaxshilik qilgin. Biz haqiqatan sana tavba qildik dedi. Sura A'rof 155-oyat to'g'risida. Musa alayhissalomning Isroil avlodidan 70 kishini belgilab bergan vaqtda elib berishi va ularning halok qilinganligi to'g'risida. Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talha ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo Musa alayhissalomni Isroil avlodidan 70 kishini tanlashga buyurdi. Shuning bilan Musa alayhissalom 70 kishini tanlaydi. Ularning Parvardigori Alloh taologa duo qilishi uchun ular ichidan biri ularga duoda boshlamchilikda bo'ladi. Ularning qilgan duolar ichidagi ularning ey Alloh bizdan burun hech kishiga berib boqmagan va bizdan keyin hech kishiga bermaydigan bir narsani bersang deb tilaganligini Alloh taolo yoqtirmaydi. Shuning bilan ularni bir titrak tutadi. Bu chog'da Musa alayhissalom Parvardigorim xohlagan bo'lsang ularni va meni burunli halok qilgan bo'lading. Aramizdagi ahmoqlarning qilmish tufaylidan bizni halok qilamsan. Bu faqat sening siniqingdir. Shu orqali xohlagan bandangni ozdirsan, xohlagan bandangni hidoyat qilsan. Sen bizning egimizsan. Bizga mag'firat qilgin, rahim qilgin. Sen eng yaxshi mag'firat qilguvchisan dedi. Sudi mundaq deydi. Alloh taolo Musa alayhissalomni Isroil avlodidan mo'jiza ibodat qilganligiga, ularning ichidagi bir turkum kishilarni Alloh taologa o'zini aytish uchun elib kelishga buyurdi va ularning kelgan yerini belgilab berdi. Musa alayhissalom shu hamonla qavm ichidan 70 kishini tanladi. Ondan ularni Alloh taologa o'zini aytishi uchun elib mangdi. Ular belgilab berilgan yerga kelganda, ey Musa, Allohni ochiq ko'rmaydi, sen hargiz ishonmaymiz dedi. Sura Baqara 55-oyatning bir qismi. Chunki sen Alloh taologa so'z qilding. Shunday bo'lgan ekan Alloh taoloni bizga ko'rsatgan dedi. Anda ularni chaqmoq so'qdi. Ularning hammasi o'ldi. Musa alayhissalom yig'lab turib Alloh taologa duo qilib, ey Parvardigorim, sen Isroil avlodi ichidagi eng yaxshi kishilarni halok
qilding? Halak qilib etding. Men qavmimning yeniga borganda ular qanday javob beraman? Parvardigarim, xalqan bo'lsang ularni meni burunla halak qilgan bo'latding. Aramizdagi ahmoqlarning qilmish tufaylidan bizni halak qilamsan dedi. Muhammad ibn Ishaq mundaq deydi. Musa alayhissalom Isroil avlodi ichidagi yaxshisining yaxshisidan 70 kishini tanlab Alloh taolo sizlarga belgilab bergan yerga berib, sizlar va qavminglar qilib qo'ygan gunohinglar uchun Alloh taolodan kechirim so'ranglar, ro'za tutinglar, pokizlaninglar va kiyiminglarni pokizlanglar dedi. Andan keyin Musa alayhissalom ularni Alloh taolo belgilab bergan vaqtda Tursina tog'iga elib keldi. Musa alayhissalom Alloh taolo bilan uchrashish uchun Alloh taologa ruxsat qilingan ma'lum bir vaqtda keldi. O 70 kishi Musa alayhissalom ularning buyurgan ishni qilib Musa alayhissalom bilan Alloh taologa uchrashmoqchi bo'lib, Tursina tog'iga kelganda Musa alayhissalomga sen bizga Parvardigorimizning so'zini anglatqin dedi. Musa alayhissalom ma'qul shunda qilay dedi. Musa alayhissalom Sina tog'iga yaqinlashdi. Tog' ustiga bir bulut kelib, tog' ustiga bo'shliqni qoplab oldi. Musa alayhissalom o'sha bulut tumanlari ichiga kirib qavmiga tog'ga yaqin kelinglar dedi. Musa alayhissalomga Alloh taolo so'z qilganda Musa alayhissalom tarafga osmondan odamning ko'zi qarashga qodir bo'lolmaydigan chaqnab turgan bir nur tushdi. Shunga Musa alayhissalom bilan o 70 kishi o'rtasida bir to'siq qilindi. Ular taqqa yaqinlashdi. Hatto ular yaqinlashib, tumanliq bo'lib ichiga kirganda sajda qilgan holatda yerga yiqildi. Shuning bilan ular Alloh taoloning Musa alayhissalomga uni qil, buni qilma deb buyurgan ishlarining hammasini angladi. Alloh taolo Musa alayhissalomga so'zlab bo'lganda bulut Musa alayhissalomning ustidan ko'tarildi. Musa alayhissalom ularning yeniga kelganda ular Musa alayhissalomga "Ey Musa, Alloh taolani ochiq ko'ruvchi sen ishonmaymiz" dedi. Shuning bilan ularni chaqmoq so'qdi-da, ularning ruhlari tanlaridan ayrilib o'ldi. Shuning bilan Musa alayhissalom Parvardigoriga yolvorib va duo qilib, Parvardigorim, xalqim bo'lsang ularni va meni burunla halok qilgan bo'latdan, aramizdagi ahmoqlarning qilmish tufaylidan bizni halok qilamsan dedi. Ya'ni ular ahmoqlik qildi. Shu ahmoqlik tufaylidan bularni halok qilamsan. Ibn Abbos, Qatada, Mujohid va Ibn Jarir qatorliqlar mundaq deydi. Ularni bir titrak tutdi. Chunki ular qavmi Musaga ibodat qilganda ulardan ayrilib chiqmagan yoki ularni to'sibmo ketmagan edi. Ularning shunda qilganligi Musa alayhissalomning Parvardigorim, xalqim bo'lsang ularni va meni burunla halok qilgan bo'latdan, aramizdagi ahmoqlarning qilmishi tufaylidan bizni halok qilamsan degan duosining mazmunidan ko'rilishga bo'ladi. Bu faqat sening siniqingdir. Shu orqali xalqim bandangni ozdursan, xalqim bandangni hidoyat qilasan. Ya'ni barliq ishlar sening buyrug'ing bo'yicha bo'ladi. Butun hukmlar sana qarashliqdir. Sening xalqing bo'ladi. Sen xalqing kishini ozdursan, xalqing kishini to'g'ri yo'lga boshlaysan. Sen ozdirib etgan kishini hech kim to'g'ri yo'lga boshlay olmaydi. Sen to'g'ri yo'lga boshlagan kishini hech kim ozdirib o'tolmaydi. Sen berishni xohlagan narsa hech kim berolmaydi. Sen bermoqchi bo'lgan narsani hech kim to'sib qola olmaydi. Butun iqtidorchilik sana xosdir. Barliq hukmlar sana qaytadi. Yaratish va boshqarish sana xosdir. Sen bizning egimizsan. Bizga mag'firat qilgin, rahim qilgin. Sen eng yaxshi mag'firat qilguvchisan. Kimga duosida Alloh taoladan mag'firat tilash bilan birga Alloh taolaning rahmatini tilasa, uning Alloh taolaning rahmatini tilaganligidan, buningdan keyin burun qilib salgan gunoh ishlarini qayta qilmaslikni tilaganligini bilishga bo'ladi. Yuqorida qilingan duo ularga kelgan titrak tutish va chaqmoq so'qishdek Alloh taolaning g'azabini ulardan qaytarish uchundir. Endi ularning qilmoqchi bo'lgan tuvandagi duosi aslidagi Alloh taoladan tilamoqchi bo'lgan narsalarini tilash uchundir. Bizga bu dunyoda va oxiratda tegishli yaxshilik qilgin.
Ya'ni bizga dunyoda va oxiratda yaxshilik ato qilgin. Biz haqiqatan sana tavba qildik. ibn Abbos, Said ibn Jubayr, Mujahid, Abu Aliya, Zakhak, Ibrohim Taymi, Sudi, Qatada va boshqalar bu oyatning ma'nosi biz gunohlarimizni tashlab sen tarafga qaytdik deganlikdir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah aytdi: Azabim bilan bandalarimdan xohlagan kishini azoblayman. Mening rahmatim maxluqotning hammasiga o'rtoqdir. Rahmatimni kufrdan va gunohdan saqlanuvchilarga, mollarining zakatini beradiganlarga va bizning oyatlarimizga iymon etadiganlarga tegishli qilaman. Sura A'rof 156-oyat to'g'risida. Allah Taolaning rahmatining Allah Taolo oyatlariga va payg'ambariga ishongan va zakotlarni ado qilgan taqvodorlarga bo'lganligi to'g'risida. Alloh taolo Musa alayhissalomning bu faqat sening siniqingdir degan so'ziga qarta javob berib mundoq deydi: Azobim bilan bandalarimdan xohlagan kishini azoblayman. Mening rahmatim maxluqotning hammasiga o'rtoqdir. Ya'ni men xohlaganimni qilaman va xohlaganim bilan hukm chiqaraman. Mushunda qilishimda mening ma'lum hikmatim bor. Mushu ishlarda men odildirman. Uningdan boshqa hech qanday iloh yo'q va sheriki yo'q. Zot Alloh hamma ayb nuqsondan pokdir. Mening rahmatim maxluqotning hammasiga o'rtoqdir. Bu oyatda hamma maxluqotlarga o'rtoq va hamma maxluqotlarni o'z ichiga olgan bir oyatdir. Bu oyatning ma'nosi arshni ko'tarib turg'uchi va uning atrofidagi farishtalarning qilgan so'zidan xabar bergan. Alloh taolaning tövbedagi oyatining ma'nosi o'xshashdir. Parvardigorimiz sening rahmating va ilming hamma narsani o'z ichiga oladi. Sura G'ofir 7-oyatning bir qismi. İmam Ahmad Jundub radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Sahrolik bir arab kelib to'gisini cho'ktirib bog'lab qo'yib, payg'ambar alayhissalomning orqasida turib namoz o'qidi. Namoz oxirlashgandan keyin u kishi to'gisini qishib berib, uni yeshib, uniga minib o'lik ovozda: "Ey Alloh, menga va Muhammadga rahmat ato qilgin. Bizga ato qilgan rahmatingni hech kimni sherik qilmagan" dedi. Payg'ambar alayhissalom sahobalarga: "O gumrohlikdami yoki uning to'gisi gumrohlikdami? Sizlar uning so'zini angladinglarmi?" dedi. Sahobalar angladik dedi. Payg'ambar alayhissalom hiyliq sahrolik kishiga: "Haqiqatan sen Alloh taolaning hammaga bo'lgan rahmatini cheklab qo'yding. Shak shubhasizki, Alloh taolo o'z rahmatini yaratdi. Ondan inson, jin va boshqa barliq maxluqotlarning o'zaro bir-biriga mehribonlik qilish uchun bir rahmatni tushirdi. Qolgan 99 rahmatni o'z inida saqlab qo'ydi. Sizlarcha u kishi gumrohlikdami yoki to'g'ri gumrohlikdami?" dedi. İmam Ahmad Salman radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Alloh taolaning 100 rahmati bor. Shu rahmatlar ichidagi bir rahmat bilan barliq maxluqotlar bir-biriga rahmat qilishadi. Shu bir rahmatning sababi bilan yirtqich hayvonlarmi bolalariga mehribonlik qiladi. Alloh taolo qolgan 99 rahmatini qiyomat kuniga ilib qo'ydi. Rahmatimni kufrdan va gunohdan saqlanuvchilarga, mollarining zakatini beradiganlarga va bizning oyatlarimizga iymon etadiganlarga tegishli qilaman. Ya'ni men ularga ne'mat qilish va yaxshilik qilish yuzidan rahmatimni ularga beradiganligimni o'zimga tegishli qildim. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: Allah ihson qilish yuzidan bandalariga rahmat qilishni o'z ustiga oldi. Sura An'am 12-oyatning bir qismi. Alloh taolaning bu rahmati kufrlikdan va gunoh ishlardan saqlangan, zakatini ayirgan, Alloh taolaning oyatlariga ishongan kishilar uchundir. Bu oyatdagi zakatini beradiganlarga degan oyatda bunda ikki xil ko'z qarash bor. Bunun biri bu kishilardan o'zlarining dillarini amal ibodat qilish orqali pokizlaganligi ko'zda tutiladi. Yana biri bu kishilardan mollarining zakatini ayirganlar ko'zda tutiladi. Bu oyatning shu ikki xil ma'noni o'z ichiga olganligi ehtimolga yaqin, chunki bu oyat Makkada tushgandir. Zakat degan so'zning ma'nosi pokizlash degan bo'ladi. Shunglashqa amal ibodat qilib dillarini pokizlash yoki mollarining zakatini berib mollarini pokizlash ma'nosini bildiradi. Har ikkisi
Her ikki ma'noni bildirishi mumkin. Chunki bu oyat Makkada tushgan bo'lib, u vaqtlarda mollardan zakot ayirish dahi farz qilinmagan edi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular elchiga, ummi payg'ambarga, ya'ni Muhammad alayhissalomga agishidi. Ular o'z ilkidagi Tavrat, Injillarda uning sifatining yozilganligini ko'rdi. Ular yaxshi ish qilish, ularni yaxshi ish qilishga buyurdi. Yomon ishlarni qilishdan to'sidi. Ularga pok narsalarni halol qiladi, nopok narsalarni harom qiladi. Ularning ig'ir yukini yengiltidi. Ularni silingan taqoq, ko'yzi kishanlardan bo'shtidi. Ya'ni ularga yuklangan ig'ir vazifalarni ilib tashlaydi. Uningga iymon etganlar uni hurmatlaganlardir. Uningga yordam berganlar, uningga nazil qilingan nur, ya'ni Qur'onga ergashuvchilar baxtga erishuvchilardir. Sura A'rof 157-oyat to'g'risida. Payg'ambarlarning sifati to'g'risida. Ular elchiga, ummi payg'ambarga, ya'ni Muhammad alayhissalomga ergashidi. Ular o'z ilkidagi Tavrat, Injillarda uning sifatining yozilganligini ko'rdi. Bu burunqi ummatlariga Muhammad alayhissalomning payg'ambar qilinib avatilganligi bilan xushbishorat berdi. Ularni payg'ambar alayhissalomga ergashishga buyurdi. Ularning kitoblarida payg'ambar alayhissalomning sifatlari saqlanib keldi. Ularning diniy olimlari va diniy rahbarlari payg'ambar alayhissalomning sifatlarini biladi. Imom Ahmad Abu Saxir Uqayldan bir sahrolik arabning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomning zamonida setish uchun Madinaga sut elib keldim. Sutni setib olgandan keyin ko'nglimda men bu kishi Muhammad alayhissalom demakchi bilan bir uchrashib uning so'zini bir anglab baqay dedim. Shu chaqda payg'ambar alayhissalom Abu Bakr bilan Umarning o'rtasida mangib ketayotgan holatida menga uchrashib qoldi. Shuning bilan men ularning orqasidan mangdim. Ular menga bolalarining ichida eng chiroyli bolasining sakratga tushib qolganligi uchun o'ziga tasalli izlab Tavrat o'qib o'tirgan bir yahudiyning qishiga keldi. Payg'ambar alayhissalom u yahudiyga Tavratni nazil qilgan zot Allohning nomi bilan sendan shuni o'tinib so'rab baqay. Sen mush kitobda mening tavsifimni va mening qaysi yerda payg'ambar bo'lib chiqishimni uchirtamsan dedi. Heliqi Yahudi beshi bilan uchratmayman degan ishoratni bildirdi. Uning qishida sakrat etgan bo'lsa, Tavratni nazil qilgan Allohning nomi bilan qasam qilamanki, biz haqiqatan Tavratda sening sifatingni va sening qayerdan payg'ambar bo'lib chiqishingni uchirtamiz. Men Alloh taoladan boshqa bir iloh yo'qligiga va sening Allohning payg'ambar ekanligiga guvohlik beraman dedi. Payg'ambar alayhissalom sizlar u yahudiyni sizlarning bir qarindishinglar qatori qo'yinglar dedi. Ondan u bola o'lgandan keyin uning o'likini payg'ambar alayhissalom o'zi kepalladi va namozini tushirdi. Ibn Jarir Ata ibn Yasarning mundoq deganligini rivoyat qildi. Men Abdullah ibn Amirni uchirtib uningga sen menga payg'ambar alayhissalomning Tavratdagi sifatlaridan xabar bergan bo'lsang dedim. U ma'qul, Allohning nomi bilan qasam qilamanki, Muhammad alayhissalom Qur'onda qilingan sifatlangan Muhammad alayhissalom Qur'onda qanday sifatlangan bo'lsa, Tavratda shunday sifatlanib kelgandir. Muhammad alayhissalomning Tavratdagi sifati: ey payg'ambar, haqiqatan seni biz guvohchi, bishoratchi, ogohlantiruvchi va savodsizlarni, ya'ni ummatingni saqlab qolg'uchi qilib avatdiq. Sen mening bandam va mening payg'ambarim. Men seni tavakkul qilg'uchi deb atadim. Alloh taolo Tavratda Muhammad alayhissalom to'g'riliq, ya'ni u qo'pol va bag'ri qattiq emas, bozorlarda vaqirmaydi, yomonlikqa yomonlik qaytarmaydi, balki yomonlikni kechirdi. Alloh taolo hatto ular bilan ozg'unliq millatni la ilaha illalloh degizish orqali tuzmaguncha uning bilan quluplangan dillarni, gaz bo'lib qolgan quloqlarni va ko'r bo'lib qolgan ko'zlarni ochmoqcha uning jinni olmaydi degandir dedi. Ata ibn Yasar mundoq deydi. Anda men Ka'b bilan uchrashib, undan Muhammad alayhissalomning Tavrat sifatlarini so'radim. Ummu Abdullah ibn Amrga o'xshash bayon qilib berdi. Bu hadisni Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Ko'plagan salaf ulamolarining qarshi Tavrat degan atalg'i ahli kitobning barliq kitoblarining umumiy atalg'isidir. Ba'zi hadislarda buning o'xshash
o'xshab ketadigan bayonlar keldi. Ularni yaxshi ish qilishga buyuruydi, yomon ish qilishdan to'sidi. Bumi burunqi payg'ambarlarning kitoblarida kelgan Muhammad alayhissalomning sifatlaridir. Payg'ambar alayhissalomning amaliyati shundoq edi. Payg'ambar alayhissalom haqiqatan yaxshilikqa buyurib, yomonlikdan to'siydi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundaq deydi. Sizlar Alloh taolaning ey mu'minlar deganliklarini anglasanglar, uningga diqqat qilib quloq solinglar. Chunki u sizlarni biror yaxshilikqa buyurish yoki biror yomonlikdan to'sish uchun qilgan chaqiriqdir. Bu chaqiriqlardan eng muhim bo'lgani payg'ambar alayhissalomning sherigi yo'q, yolg'iz bir Alloh taolaga ibodat qilishga buyurish va Alloh taoladan boshqaga ibodat qilishdan to'sish uchun kelgan chaqiriqdir. Payg'ambar alayhissalomdan burun avatilgan barliq payg'ambarlarmi mush chaqiriq bilan avatilgan edi. Alloh taolo bu vaqtda undaq deydi. Biz haqiqatan har bir ummatga Allohga ibodat qilinglar, shaytondan, ya'ni shaytonga, butlarga, kohinlarga o'xshash har qanday ma'budga ibodat qilishdan yiroq bo'linglar deb payg'ambar avatdiq. Sura Nahl 36-oyatning bir qismi. Ularga pok narsalarni halol qildik, nopok narsalarni harom qildik. Ularga pok narsalarni halol qildi, nopok narsalarni harom qildi. Ya'ni kishilar o'zlariga qiyinlashtirib, o'zlariga harom qilib olgan bahira, soiba, vasila va ham bu tugilarning tafsiloti Sura Maidaning 3-oyatida qilingan. Qatorliq tugilar va shuningdek narsalarni halol qilib berdi. Ularga nopok narsalarni harom qildi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ularga cho'chqa go'shti, jazoni o'sim qatorliq Alloh taolo yeyishni harom qilgan narsalardan o'zlaricha halol qilib olganlarini harom qildi. Ularning ig'ir yukini yengiltdi. Ular silingan taqoq ko'zi kishanlardan bo'shtidi. Ya'ni ularga yuklangan ig'ir vazifalarni ilib tashlaydi. Ya'ni payg'ambar alayhissalom osonchilikni ilib keldi. Payg'ambar alayhissalom Muaziz bilan Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhumani Yamanga vali qilib avatganda, u ikkisiga xushbishorat beringlar, qochirib o'tmanglar, osonlashtiringlar, qiyinlashtirmanglar, bir-biringlarga bo'ysuninglar, ixtiloflashmanglar dedi. Payg'ambar alayhissalomning hamrohi bo'lgan Abu Barza Aslami degan sahaba mundaq deydi. Men payg'ambar alayhissalomga hamroh bo'lgan edim. Payg'ambar alayhissalomning ishlarini osonlashtirganligini ko'rdim. Bizdan burun o'tgan ummatlarning shariatlarida u ummatlar uchun qiyinchiliklar bor edi. Ondan Alloh taolo Muhammad alayhissalomning ummatiga ishlarda kengchilik va osonchilik qilib berdi. Shuningdek payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: "Mening ummatim ko'ngli bitgan bir yomon ishning ig'zida deb salmagan bo'lsa yoki qilib salmagan bo'lsa, Alloh taolo uning ko'ngli bitgan shu yomonligini kechirib o'tadi." Payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: "Mening ummatim xatolashib, unutilib qilib va majburlanib qilib salgan ishlarning gunohi kechirib o'tildi." Shu Alloh taolo u ummatni mundaq deb tilashga tavsiya qildi: Parvardigorimiz, agar biz unutsak yoki xatolasak, ya'ni biz unutish yoki savallik sababidan amrni to'liq o'rnay olmasak, bizni jazoga tortmagin. Parvardigorimiz bizdan ilgarikilarga yuklaganiga o'xshash bizga ig'ir yuk yuklamagin. Ya'ni bizni qiyin ishlarga taklif qilmagin. Parvardigorimiz kuchimiz yetmaydigan narsani bizga ortmagin, bizni kechirgin, bizga mag'firat qilgin, bizga rahim qilgin. Sen bizning egimizsan. Kofir qavmga qarshi bizga yordam bergin. Sura Baqara 286-oyatning bir qismi. Imom Muslim mundaq deb rivoyat qildi: Alloh taolo yuqorqi har bir tilakning keyinidan men albatta shundoq qildim dedi. Uningga iymon etganlarni uni hurmatlaganlar, uningga yordam berganlar va uningga nozil qilgan nur, ya'ni Qur'onga erishuvchilar baxtga erishuvchilardir. Ya'ni dunyo va oxiratda baxtga erishuvchilardir. Bismillahirrohmanirrohim.
Ey Muhammad aytqinki, ey insonlar, men haqiqatan sizlarning hammanglarga Alloh tarafidan avatilgan elchiman. Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga xosdir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir. Alloh tirildirdi va o'ltirdi. Uning Allohga va Allohning so'zlariga iymon keltiradigan elchisi ummiy payg'ambarga iymon keltiringlar. Hidoyat tepishinglar uchun uningga ergishinglar. Sura A'rof 158-oyat to'g'risida. Muhammad alayhissalomning butun insonlarga payg'ambari bo'lib kelganligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomga mundoq deydi: "Ey Muhammad aytqinki, ey insonlar, ya'ni bu insonlarning ichiga oq tanlik yoki qora tanlik bo'lsin, mayli arab millati va yoki boshqa millatlardan bo'lsin, butun insonlar kiradi. Men haqiqatan sizlarning hammanglarga Alloh tarafidan avatilgan elchiman." Ya'ni men butun insonlarga avatilgan payg'ambarman. Payg'ambar alayhissalomning payg'ambarlarning tuganchisi qilinganligi butun insonlarga payg'ambar qilinib avatilganligi uningga berilgan katta sharaf va cho'ng hurmatdir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: "Ey Muhammad aytqinki, mening payg'ambarligimning rostligi uchun qaysi narsa eng cho'ng guvoh? Aytqinki, Alloh men bilan sizlarning oranglarda guvohdir. Manga Allohning guvohligi kifoyadir. Bu Qur'on manga sizlarni va qiyomatgacha Qur'on yetgan kishilarni ogohlantirish uchun vahiy qilindi." Sura An'am 119-oyatning bir qismi. Kuffarlar jamoalaridan kimki Qur'onni inkor qiladigan, uningga va'd qilingan joy do'zaxdir. Sura Hud 17-oyatning bir qismi. Kitob berilganlarga, ya'ni Yahudiylar va Nasoralarga va ummilarga, ya'ni arab mushriklariga, musulmon bo'ldinglarmi degan. Agar ular musulmon bo'lsa, to'g'ri yo'l topgan bo'ladi. Agar ular yuz o'rsa, sana hech ziyni yo'q. Seni faqat tabliq qilish mas'uliyating bor. Sura Al-Imron 20-oyatning bir qismi. Bu vaqtda kelgan oyat va hadislar nihoyatim ko'pdir. Islom dinining har zamon va har makonga muvofiq ekanligiga qaragandimi, payg'ambar alayhissalomning butkul ummatlarga payg'ambar qilib avatilganligining nihoyatda zo'rligi bilinib turdi. Imom Buxoriyda Abu Darda radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Abu Bakr radhiyallohu anhu bilan Umar radhiyallohu anhuning oralig'ida bir suhbat bo'ldi. Suhbat jarayonida Abu Bakr Umarning ochiqini keltirib qo'ydi. Shuning bilan Umar ochiqi bilan o'rnidan turib ketdi. Abu Bakr Umarning orqasidan berib, uningdan kechirim so'radi. Umar uni kechirib o'tishga unamay, Abu Bakrga ishqni yepib uyga kirib ketdi. Abu Bakr payg'ambar alayhissalomning yoniga keldi. Shu chaqda biz payg'ambar alayhissalom bilan birga edik. Abu Bakr nihoyatim oldirash kirib keldi. Payg'ambar alayhissalom: "Sizlarning bu qarindishinglarning ochiqi kelib qopti" dedi. Abu Bakr bo'lgan ishni payg'ambar alayhissalomga tafsiliy so'zlab berdi. Umar mo qilgan ishiga pushaymon qilib payg'ambar alayhissalomning yoniga kirib, uning yonida o'ltirib bo'lgan ishni so'zlab berdi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalomning chiroyi ochiqlanganligidan o'zgarib ketdi. Abu Bakr qo'rqib ketib: "Ey Allohning payg'ambari, Allohning nomi bilan qasamki, menga uvol qilgan edi" deb yinlashga boshladi. Payg'ambar alayhissalom: "Sizlar menga mening hamrohimni tashlab beramsizlar? Ey insonlar, men haqiqatan Alloh tarafidan hammanglarga avatilgan payg'ambarman degan vaqtimda sizlar yolg'onchisan" deb javob berdinglar. Abu Bakr bo'lsa, "Sen rostchilsan" deb javob bergan edi dedi. Imom Ahmad ibn Abbos radhiyallohu anhu mandan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi: "Menga mendan burun kelgan biror payg'ambarga berilmagan 5 ish berildi. Men buni faxrlanish uchun demayman. U 5 ish men oq va qora tanlik barliq kishilarga payg'ambar qilib avatildim. Dushmanlarimning diliga bir oy yiroqlikdagi musofada qo'rqinch silish bilan yordam berildim. O'ljalar menga halol qilinib berildi. U mendan burun biror kishiga halol qilingan emas edi. Menga zaminning hamma yeri namoz o'qishga bo'ladigan va pokizlanishga bo'ladigan qilib berildi. Menga shafaat qilish imtiyozi berildi. Men uni ummatim uchun qiyomat kuniga saqlab qo'ydim. O shafaat Alloh taologa hech narsa sherik keltirmay vafot bo'lgan kishiga nisb bo'ladi. Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga xosdir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir.
Allah tirildirish ve tirildirdi ve öldürdü. Yani men hamma narsani yaratquchisi, Parvardigori, igdorchilik qilish, tirildirish ve o'ldirish o'z ilkida bo'lgan hamma narsani egisi Allah tarafidan avatilgan payg'ambardirman. Uning Allohga va Allohning so'zlariga iymon keltiradigan elchisi ummiy payg'ambarga iymon keltiringlar. Ya'ni payg'ambar alayhissalom o'zining ularga avatilgan payg'ambar ekanligini xabar berib, ondan ularni o'ziga agishishga va iymon keltirishga buyurdi. O'zining burunqi payg'ambarlarning kitoblarida va'da qilingan va xushbishorat berilgan so'zi bilan amaliyati birdek bo'lgan va o'ziga Alloh tarafidan tushirilgan Alloh taolaning so'zlariga iymon etadigan payg'ambar ekanligi bildirildi. Hidoyat tepishinglar uchun uningga ergashinglar. Ya'ni sizlar to'g'ri yo'lni tepishinglar uchun u ko'rsatgan yo'lda menginglar va uning ish izlariga ergashinglar. Bismillahirrohmanirrohim. Musaning qavmining, ya'ni Bani Isroilning ichida kishilarni haq bilan to'g'ri yo'lga boshlaydigan, haq bilan to'g'ri hukm qiladigan bir jamoa bor. Sura A'rof 159-oyat to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Isroil avlodining ichidan haqqa ergashadigan va uning bilan to'g'ri hukm qiladigan bir turkum kishilarning borligidan xabar berdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Ahli kitobdan, ya'ni Yahudilar, Nasaralardan kechalari Allohning oyatlarini tilovat qilib turadigan va sajda qilib turadigan bir jamoa kishilar bor. Sura Al-Imron 113-oyatning bir qismi. Ahli kitob orasida haqiqatan Allohga iymon keltiradigan, sizlarga nozil bo'lgan kitobga, ya'ni Qur'onga, o'zlariga nozil bo'lgan kitobga, ya'ni Tavrotga va Injilga ishonganlar bor. Ahli kitob orasida haqiqatan Allohga iymon keltiradigan, sizlarga nozil bo'lgan kitobga, ya'ni Qur'onga, o'zlariga nozil bo'lgan kitobga, ya'ni Tavrotga va Injilga ishonganlar bor. Ular Allohdan qo'rqadi. Allohning oyatlarini ozg'in badalga tegishmaydi. Ya'ni ularning kitoblaridagi Muhammad alayhissalomning sifatlari va shariat ahkomlarini rohiblarga o'xshash dunyoning arzimas narsalarini deb o'zgartib etmaydi. Ularga Parvardigorning dargohida savob beriladi. Alloh haqiqatan tez hisob olg'uchidir. Sura Al-Imron 199-oyat. Qur'ondan ilgari biz kitob, ya'ni Injil, Tavrot nozil qilganlar, ya'ni Nasaralar va Yahudiylarning mo'minlari Qur'onga ishonadi. Ularga Qur'on tilovat qilingan chaqda ular biz Qur'onga ishondik, shubhisizki u Parvardigorimiz tarafidan nozil tilovat qilingan chaqda ular biz Qur'onga ishondik, shubhisizki u Parvardigorimiz tarafidan nozil bo'lgan haqiqatdir. Biz haqiqatan buningdan burun musulmon edik deydi. Ularning qilgan savri taqati uchun ularga qo'sh savob beriladi. Sura Qasas 52-oyatdan 54-oyatgacha. Qur'on nozil bo'lishdan ilgari kitob berilganlar Qur'onni anglagan chaqlarida ta'sirlanib darhol sajdaga bordi. Ular Parvardigorimiz pokdir, Parvardigorimizning va'dasi cho'qim o'rinlandi deydi. Ular yig'ilgan holda sajda qilishga yiqiladi. Qur'onni anglash bilan ular Allohga texmo tazarru qiladi. Sura Isro 107-oyatdan 109-oyatgacha. Bismillahirrohmanirrohim. Ular, ya'ni Bani Isroilni 12 tarmoqqa, ya'ni qabilaga, jamoalar qilib bo'lib etdik. Musaning qavmi bayavanda uningdan suv talab qilganda Musaga Hasan bilan toshni urg'in deb vahiy qildik. Musa hassi bilan toshni uruvdi. Uningdan qabilalarning soni bo'yicha 12 buloq etilib chiqdi. Har qabila o'zining suv ichadigan o'rnini bildi. Ularga bulutni soyibon qilib berdik. Ularga taranjibin bilan budonni tushirib berdik. Ularga aytdikki, sizlar biz rizqlantirgan lazzatli narsalardan yanglar. Ular bu ulug' ne'matlarga nonko'rlik qilish bilan bizga ziyon solgani yo'q. O'zlarini Allohning azobiga duchor qilishlari bilan o'zlari zulm soldi. O'z vaqtida biz ularga, ya'ni Bani Isroilning ota-bobolariga, sizlar bu shahar, ya'ni Baytul Muqaddasda turinglar, u yerdagi yemekliklardan xohlaganinglar yenglar. Shahar darvozasidan sajda qilgan holda kiringlar. Kirayotgan chig'inglarda: "Ey Alloh, gunohlarimizni
kechirgin. Jimi gunohlaringlarni mag'firat qilamiz. Gunohlaringlarni ey Allah, gunohlarimizni kechirgin danglar. Jimi gunohlaringlarni mag'firat qilamiz. Yaxshilik qiluvchilarga savobni ziyoda beramiz dedik. Ularning ichidagi zolimlar ularga aytilgan so'zlarni, ya'ni Allohning amrini boshqa so'zlarga o'zgartirib etdi. Ular zulm qilganliklari uchun ularga osmondan azob avatdiq. Sura A'rof 160, 161, 162 oyat to'g'risida. Biz bu oyatlarning ma'nosiga munosabatli mazmunlar haqida Sura Baqaraning 59-60 oyatlarida tafsiliy to'xtalgan edik. Sura Baqara Madinada tushgan, lekin bu oyatlarning ifodalaydigan ma'nosidan qaraganda bu oyatlarning Makkada tushganligini ko'rishga bo'ladi. Biz Sura Baqarada bu oyatlar bilan Sura Baqaradagi mushu mazmunlarni ifodalab kelgan oyatlarning oralig'idagi farqlarni bayon qilib o'tgan edik. Shunga bu yerda qayta to'xtalmaymiz. Hamd sanolar Alloh taologa bo'lsin. Bismillahirrohmanirrohim. Ular, ya'ni Yahudiylar dengiz, ya'ni Qulzum dengizi bo'yidagi Ayla shahrining ahvolini so'ragan. Ularning aholisi baliq tutish cheklangan kun shanbada Allohning cheklamasidan chiqadi. Chunki shanba kuni baliqlar suv ustida ularning oldiga keladi. Shanbadan g'ayri kunlarda ularning oldiga kelmaydi. Fosiq bo'lganliklari uchun ularni mushundaq sinaymiz. Sura A'rof 163-oyat to'g'risida. Yahudiylarning Alloh taolaning shanba kundagi cheklamalaridan chiqib ketganligi to'g'risida. Bu oyat Alloh taolaning aranglardagi shanba kuni baliq tutmaslik to'g'risidagi shariat cheklamasidan chiqib ketguchilarni qanday qilganligimizni albatta bilasizlar. Sura Baqara 65-oyatning bir qismi degan oyatida bayon qilingan mazmunni tafsiliy yechib berdi. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomga mundaq deydi: Ular, ya'ni Yahudiylardan dengiz, ya'ni Qulzum dengizi bo'yidagi Ayla shahrining ahvolini so'ragan. Ya'ni sen atrofingdagi Yahudiylardan ularning Alloh taolaning buyrug'iga bo'ysunmay hiyla ishlatgan, Alloh taolaning belgilab bergan cheklamasidan chiqib ketganligi uchun Alloh taolaning azobiga duchor bo'lgan qarindoshlarining qissasini so'ragan. Va Yahudiylarni ularning oshu qarindoshlariga kelgan azobning ularga kelib qolmasligi uchun o'zlarining kitoblarida uchirtilgan sinov sifatlarini yo'shirishdan ogohlantirgan. Bu oyatning ma'nosi haqida Muhammad ibn Ishoq Ikramadan ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. U kent Madiyan shahri bilan Tursinaning oralig'idagi Ayla ismli kent edi. Ikrama, Mujohid, Qatoda va Sudi qatorliqlar bu kent to'g'risida shundoq dedi. Uning aholisi baliq tutish cheklangan kun shanbada Allohning cheklamasidan chiqadi. Ya'ni ular shanba kunida Alloh taolaning shanba kuni uchun belgilab bergan belgilamasiga qarshi chiqib, Alloh taolaning belgilamalaridan chiqib ketdi. Chunki shanba kuni baliqlar suv ustidan ularning oldiga keladi. Shanbadan g'ayri kunlarda ularning oldiga kelmaydi. Fosiq bo'lganliklari uchun ularni mushundaq sinaymiz. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Jarir mundaq deydi: Biz ularning baliq tutish harom qilingan kunda baliqlarni suv yuziga chiqarib qo'yish bilan va baliq tutish halol qilingan kunda baliqlarni ulardan yo'shirib qo'yish bilan sinaymiz. Bizning mushundaq sinishimiz ularning Alloh taologa bo'ysunishdan yiroqlab ketganligi va Alloh taolaning buyrug'idan chiqib ketganligi uchundir. Bular ko'rinishda to'g'ridak, amaliyotda harom bo'lgan sabablar bilan Alloh taolo cheklagan ishlarni qilish uchun hiyla ishlatgan kishilardir. Imom Abu Abdulloh Batta Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Sizlar Yahudiylar qilib solgan ishni qilib solmanglar. Agar shunday qilsanglar, eng oddiy hiyla bilan Alloh taolo cheklagan harom narsalarni halol sanab qolasizlar. Bismillahirrohmanirrohim.
Öz vaqtida ularning ishidagi bir jamoa odamlar Alloh halok qiladigan yoki qattiq azoblaydigan qavmiga nima uchun vaz-nasihat qilasizlar dedi. Ular, ya'ni vaz-nasihat qilguvchilar Parvardigoringlarning oldida gunohga sukut qilib turdik deb o'zlari aytmasligimiz va ularning Allohdan qo'rqib gunohdan cheklanishlarini umid qilganligimiz uchun shunday qildik dedi. Ular o'zlariga qilingan vaz-nasihatni qabul qilmagan chaqda yomon ishdan man'iy qiluvchilarni qutqizdik. Allohning amridan chiqqanliklari uchun zolimlarni qattiq azobga duchor qildik. Ularni nahiy qilingan narsani tark etishdan bosh tortganliklari uchun ularga xor maymun bo'lib ketinglar dedik. Sura A'rof 164, 165, 166 oyat to'g'risida. Ularni maymunga o'zgartib etganlik va ularning qilmishlarini to'squvchilarni qutuldirganlik to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mushu kanitdagi kishilarning 3 guruhga bo'linganligidan xabar berdi. Ulardan bir guruh Alloh cheklagan ishlarni qilib, haddidan eshib, hiyla ishlatib, shanba kunida beliq tutdi. Bu vaqtdagi bayonlar Sura Baqarada bayon qilingan edi. Yana bir guruh ularni shanba kuni beliq tutishdan to'sib, ularning qilmishlarini ayblab, ulardan ayrilib chiqdi. Yana bir guruh bo'lsa o'zlari beliq tutmadi. Tutqanlarni ham to'smadi. Lekin bu guruhdagilar ayblovchi kishilarga Alloh halok qiladigan yoki qattiq azoblaydigan qavmga nima uchun vaz-nasihat qilasizlar dedi. Ya'ni nima uchun sizlar ularni to'siysizlar? Sizlar ularni cho'qim halok qilinadiganligini va Alloh tarafidan keladigan qattiq bir azobga haqliq bo'lganligini bilasizlar. Undaq bo'lgan ekan, sizlarning ularni to'sqanliginglarning foydasi yo'q. Ayblovchilar ularga Parvardigoringlarning oldida gunohga sukut qilib turdik deb o'zlari aytmasligimiz va ularning Allohdan qo'rqib gunohdan cheklanishlarini umid qilganligimiz uchun shunday qildik dedi. Ya'ni bizning shunday qilishimiz yaxshilikqa buyurish va yomonlikdan to'sish uchun bizdan elingan va'daga vafo qilganligimiz. Ularning bizning to'sqanligimizning sababidan qilayotgan yomon ishlarini tashlab tavba qilib Alloh taolo tarafga qaytishni. Agar ular tavba qilsa, Alloh taoloning ularning tavbasini qabul qilib, ularga rahim qilishini umid qilganligimiz uchundir. Ular o'zlariga qilingan vaz-nasihatni qabul qilmagan chaqda yomon ishdan man'iy qilguvchilarni qutqizdik. Allohning amridan chiqqanliklari uchun zolimlarni qattiq azobga duchor qildik. Ya'ni Alloh taolo bu oyatda vaz-nasihat qilib, ularning qilmishlarini ayblovchilarni qutqizib olganligini va gunoh ishlarni qilib o'zlari uvol qilguvchilarni halok qilganligini bayon qildi. Ammo o'zlari beliq tutmagan ham tutqanlarni to'smagan gunoh guruhdagilar haqida Alloh taolo hech nima demadi, chunki mukofot yoki jazo har kimning qilgan qilmishiga qarata bo'ladi. Bular bo'lsa maqtangudek biror yaxshi ishni yoki qattiq azoblaydigan qavmga nima uchun vaz-nasihat qilsizlar deguchi guruhdagi kishilarni Alloh taoloning qutuldirib qolganligini yoki qutuldirib qolmaganligini bilmayman dedi. Men uningga so'z qetib, ular qutuldirilib qolganligini tushundirdim. Shuning bilan Ibn Abbos menga bir to'n kiydirdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, o'z vaqtida Parvardigoring ularga, ya'ni Yahudilarga qiyomatgacha cho'qim qattiq azoblaydigan kishilarni avatib turadiganligini xabar qildi. Shubsizki, Parvardigoring asiylik qilguvchilarni albatta tez jazolovchidir. Itoat qilguvchilarga albatta mag'firat qilguvchidir, marhamat qilguvchidir. Sura A'rof 167-oyat to'g'risida. Yahudilarga xorliqning mangu bo'lganligi to'g'risida. Ey Muhammad, o'z vaqtida Parvardigoring ularga, ya'ni Yahudilarga qiyomatgacha cho'qim qattiq azoblaydigan kishilarni avatib turadiganligini xabar qildi. Ya'ni ularning Alloh taolaning buyruqlariga, belgilamalariga osiylik qilganligi, Alloh taolo cheklagan ishlarni qilish uchun hiyla ishlatganligi uchun Alloh taolo ularni cho'qim qiyomatgacha qattiq jazolaydigan kishilarni avatib turadiganligidan xabar qildi.
Ba'zi olimlar Musa alayhissalom ularning ustiga 7 yil, yana bir rivoyatda 13 yil xaraj to'limini to'lashni yo'lga qo'ygan. Musa alayhissalom xaraj to'limini tunji yo'lga qo'ygan kishidir. Andin Yahudiylar Yunonlik, Kashtanlik, Keldonlik podshohlarning hukmronligi ostida yashab keldi. Andin xristianlarning hukmronligi va ularning xorlashiga va ularga jizya va xaraj to'lamlarini to'lashga duchor bo'ldi. Muhammad alayhissalom islom dinini elib keldi. Shuning bilan ular islom dinining hukmronligiga o'tib, xaraj va jizya to'lamlarini to'lab keldi deydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Avfi ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ular qiyomat kunigacha uchrab turadigan qattiq azob bo'lsa, ularning muhtojlikqa qilishi va jizya to'lam to'lishidir. Abdurazzoq Said ibn Musayyibning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Yahudiylardan jizya to'limini olish uchun Nibti millatining avatilganligi ehtimolga yaqindir. Yahudiylarning eng oxirgi ishi zamon oxiri bo'lganda Dajjalga yordamchi bo'lish uchun chiqadi. Shuning bilan musulmonlar Isa alayhissalom bilan birlikda ularni o'ltiradi. Shubsizki Parvardigoring osiylik qilg'uvchilarni albatta tez jazolag'uchidir. Itoat qilg'uvchilarga albatta mag'firat qilg'uchidir, marhamat qilg'uchidir. Ya'ni Alloh taolaning azobi uningga osiylik qilgan, belgilanmasiga qarshi chiqqan kishilar uchun tezdir. Alloh taolaning mag'firati va rahmati gunohini to'nib tavba qilib yaxshilikqa qaytgan kishi uchundir. Alloh taolo bu yerda kishilarni umidsizlantirmaslik uchun o'zining azoblaydiganligini bayon qilgan so'zidan keyin o'zining mag'firat va rahmat qildiganligini bayon qildi. Alloh taolo ko'p o'rinlarda bandalarning ko'ngillarini Alloh taolaning rahmatidan umid qilish bilan Alloh taolaning g'azabidan qo'rqish kayfiyatining orasida normal turish uchun azobga oid so'zi bilan rahim qildiganligiga oid so'zni bir yerda keltirdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ularni, ya'ni Yahudiylarni yer yuzida turli firqalarga bo'lib etdik. Ularning ichida yaxshilarimi, yaxshilaridan tuvallarimi bor. Ularning kufrdan va gunohdan qaytishlari uchun ularni qattiqchilik va kengchilik bilan sinadik. Ulardan keyin yomon avlodlar Tavratga varislik qildi. Ular bu dunyoning arzimas pul milini halol bilan haromni ayirmay qarqo'yiq oldi va bizni Alloh afv qildi deydi. Shundoq pul mol ularning qo'liga kelsa, ular yana oladi. Kitobda, ya'ni Tavratda Allohga yolg'on chaplamay, faqat haqni aytishlari to'g'riliq ulardan chin va'da ilinmadimi? Holbuki ular Tavratdagi narsalarni o'qigan edi. Haromni tark etib, Allohdan qo'rqadiganlarga oxirat yaxshidir. Buni tushunmamsizlar? Kitobni mahkam tutadiganlar, namoz o'qiydiganlar savobga erishadi. Biz yaxshi ish qiluvchilarning ajrini haqiqatan zoya qilib etmaymiz. Sura A'rof 168, 169, 170 oyat to'g'risida. Isroil avlodining yer yuziga chechilib ketganligi to'g'risida. Ularni, ya'ni Yahudiylarni yer yuzida turli firqalarga bo'lib etdik. Alloh taolo bu oyatda Isroil avlodini bir necha guruh qilib yer yuziga chechib etganligidan xabar berdi. Bu haqda mundoq deydi. Fir'avnni g'arq qilib etgandan keyin biz Isroil avlodiga Misr zaminida turinglar, oxirat va'dasi, ya'ni qiyomat kelgan chaqda sizlarni qabranglardan mashargohga kofirlar bilan mu'minlarni aralash elib kelamiz dedik. Sura Isro 104-oyat. Ularning ichida yaxshilarimi bor, yaxshilaridan tuvallarimi bor. Ularning kufrdan va gunohdan qaytishlari uchun ularni qattiqchilik va kengchilik bilan sinadik. Ya'ni ularni kengchilik, qattiqchilik, qiziqtirish, qo'rqitish, tinch, xotirjamlik ato qilish va baloyi ofatlarni berish bilan sinadik. Ulardan keyin yomon avlodlar Tavratga varislik qildi. Ular bu dunyoning arzimas pul milini halol bilan haromni ayirmay qarqo'yiq oladi.
va bizni Alloh afv qiladi deydi. Shundoq pul mol ularning qo'liga kelsa, ular yana oladi. Ya'ni orasida yaxshi va yomonlari bor bo'lgan bu avloddan keyin orasida hech qanday yaxshi yo'q bir avlod keladi. Ular Tavratni o'qishga varislik qiladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Qatada mundoq deydi. Allohning nomi bilan qasamki, bu albatta o'zlarining payg'ambarlaridan keyingi Tavratga varislik qildigan eng eski avloddir. Alloh taolo ularni payg'ambarlaridan keyin mirosxo'r qilib qo'ydi. Ularga Tavratni ahd qilib berdi. Alloh taolo yana bir oyatda mundoq deydi. Ular ketgandan keyin ularning o'rnini bosgan o'rinbosarlar namozni tark etdi. Sura Maryam 59-oyatning bir qismi. Ular bu dunyoning arzimas pul milini halol bilan haromni ayirmay qora quyuq oladi va bizni Alloh afv qiladi deb Alloh taoladan quruq orzularni qilib, shuningga go'llanib yurishidi. Shundoq pul mol ularning qo'liga kelsa, ular yana oladi. Ularning qo'liga shu pul mollaridan ilishdan ularni hech qanday narsa to'sib qola olmaydi. Hech qanday narsa ularni bu yo'ldan qaytarib o'tolmaydi. Ular qo'liga tushganligi mol dunyoni uning halol harom bo'lishi qaramasdan yeverdi. Sudi Alloh taolaning ulardan keyin yomon avlodlar Tavratga varislik qildi. Ular bu dunyoning arzimas pul milini halol bilan haromni ayirmay qor qo'yib oladi va bizni Alloh afv qiladi deydi. Shundoq pul mol ularning qo'liga kelsa, ular yana oladi. Kitobda, ya'ni Tavratda Allohga yolg'on choplamay, faqat haqni aytishlari to'g'riliq ulardan chin va'da elinmadimi? Holbuki ular Tavratdagi narsalarni o'qigan edi degan oyatning ma'nosi haqida mundoq dedi. İsrail avlodlari bir qozining oldiga uning hukm chiqarib qo'yishini talab qilib borganida uningga para berdi. Shuning bilan ularning yaxshilari bir yerga to'plashib, hukm qilganda para olmaslikqa o'zaro bir-biridan va'da oladi. Ondan ularning ishidan bir kishi qozilikqa tayinlangan hamonlar para ilishga boshlaydi. Uningdan nima uchun para olasan deb so'ralsa, u Alloh meni afv qiladi deb javob beradi. U qozining shu qilmishini qolganlari ayblamaydi. Agar u qozi o'lsa yoki huquqidan qoldirilib, uning o'rniga burun ayblaydiganlardan biror kishi saylab qo'ysa, u o'xshash para ilishga boshlaydi. Agar boshqalarga dunyoning eng arzimas pul mili kelsa, uni ilayveradi. Kitobda, ya'ni Tavratda Allohga yolg'on choplamay, faqat haqni aytishlari to'g'riliq ulardan chin va'da ilinmadimi? Ya'ni Alloh taolo ularning haqiqatni kishilardan yoshirmasdan oshkora bayon qilishga ahd olgan bo'lsa-mu, lekin ularning yana shundoq yomon ishni qilganligini aybladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. O'z vaqtida Alloh kitob berilganlar, ya'ni Yahudilardan kitobni, ya'ni kitobdagi Allohning ahkomlarini kishilarga cho'qim bayon qilib berishga va yoshirmaslikqa ahd oldi. Lekin buni, ya'ni ahdini ular orqasiga cho'rib o'tdi va uni ozg'ini badalga, ya'ni dunyoning arzimas narsasiga tegishdi. Ularning tegishib olgani nima degan yomon. Sura Al-Imron 187-oyat. İbn Jarir İbn Abbas radhiyallohu anhumaning Alloh taolaning kitobda, ya'ni Tavratda Allohga yolg'on choplamay, faqat haqni aytishlari to'g'riliq ulardan chin va'da elinmadimi degan oyatining ma'nosi, Yahudilar o'zlarining tavba qilmay davomlashtiraveradigan gunohlari uchun bizni Alloh taolo afv qiladi deydigan so'zlarida Alloh taologa haq so'zni qilishga ulardan Tavratda chin va'da elinmadimi deganlik bo'ladi. Deganligini rivoyat qiladi. Haromni tark etib, Allohdan qo'rqadiganlarga oxirat yaxshidir. Ya'ni Alloh taolo ularni o'zining beradigan savobining ko'pligiga qiziqtirdi. Ularni azobning qattiqligidan ogohlantirdi. Ya'ni mening beradigan savobim va mening tayyorlagan mukofotim harom ishlardan saqlangan, ko'ngil xohishiga ergashmagan va o'zini Parvardigorning toatiga yuzlantirgan kishilar uchun yaxshidir. Buni tushunmamsizlar.
Ya'ni mening dargohimdagi mukofotlarni bu dunyoning arzimas pul mollariga tegishgan ashu kishilarning o'zlarini bundaq ahmoqlikdan qaytaradigan bir aqli yo'qmi? Andın Allah Taala Paygamberi Muhammed aleyhisselamga ergişishga yetaklaydigan kitobi bo'lgan Qur'on Karimni ching tutadiganlarni maqtab mundaq deydi. Kitobni mahkam tutadiganlar, ya'ni Qur'on Karimni ching tutib, uning buyrug'iga bo'ysunib va uning to'sqan ishlaridan yanadiganlar, namoz o'qiydiganlar savobga erishadi. Biz yaxshi ish qiluvchilarning ajrini haqiqatan zoya qilib etmaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Öz vaqtida tur tog'ni qo'mirib, ularning ustiga soyivandek tikildik. Ular tog'ni ustlariga tushib ketadi deb o'yladi. Ularga aytdikki, taqvodorlar qatorida bo'lishinglar uchun o'zinglarga berilgan kitobni, ya'ni Tavrotni mahkam tutinglar. Uningdagi ahkomlarga amal qilinglar. Sura A'rof 171-oyat to'g'risida. Yahudiylarning haddidan bak eshib ketganligi uchun boshlarining ustiga tur tag'ining tiklanganligi to'g'risida. Bu oyat haqida Qosim ibn Abu Ayyub ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Musa alayhissalom Isroil avlodini Baytul Muqaddas tarafga ilib mangdi. Musa alayhissalomning ochchig'i pasaygandan keyin taxtini yerdan ilib, Isroil avlodini Alloh taolaning ularga yetkazishga buyurgan vazifalarini qilishni ularga buyurdi. O vazifalarni o'rinlash ularga ig'ir tuyulib, hatto Alloh taolo ularning boshlarining usti tarafiga tur tig'ini farishtalar orqali soyivandek tiklab qo'yganiga qadar ular bu vazifalarni qabul qilishga unamadi. Bismillahirrohmanirrohim. Öz vaqtida Parvardigoring odam bolalarini, ya'ni naslini ularning otalarining pushtidan chiqardi va ularni o'zlariga guvoh qilib, "Men sizlarning Parvardigoringlar emasmi?" dedi. Ya'ni Allah o'zining ularning Parvardigori ekanligiga va birligiga odam bolalarini iqror qildirdi. Ular iqror qilib buni o'z ustiga oldi. Ular, "Ha, sen bizning Parvardigorimizdirsan, guvohlik berdik" dedi. Ularni guvohlik bergizganligimiz qiyomat kuni ularning biz buningdan g'aflat qolgan ekanmiz demasliklari yoki ota-bobolarimiz ilgari sana butlarni sherik keltirgan edi. Bizning faqat ularning avlod bo'lib qolgan yerimiz bor, ya'ni bizning o'zimiz bor. Gumrohlarning qilmishlari tufaylidan bizni halok qilamsan demasliklari uchundir. Ularning gumrohlikdan ota-bobolariga ergashishdan qaytishlari uchun oyatlarimizni mushundoq tafsiliy bayon qilamiz. Sura A'rof 172, 173, 174-oyat to'g'risida. Adam bolalaridan ilingan va'dining bayoni to'g'risida. Alloh taolo bu yerda odam bolalarining naslini ularning dadasi bo'lgan Adam alayhissalomning pushtidan yaratib, o'zining ularning parvardigori va egisi ekanligiga, o'zidan boshqa hech qanday bir ilohning yo'q ekanligiga ularni iqror qildirib, ulardan guvohlik ilib olgandan xabar berdi. Alloh taolo inson odam bolalarining hammasining o'zlarining dadillari bergan va'dasiga vafo qiladigan tabiat bilan yaratganligidan xabar berib mundaq dedi. Batil dinlardan burilib islom diniga yuzlangan, Allohning diniga ergashganki, Alloh insonlarni shu din bilan yaratgan. Allohning yaratganida o'zgarish bo'lmaydi. Sura Rum 30-oyatning bir qismi. Bu vaqtda Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Xuddi har qanday hayvon bolasi yangi tug'ilganda a'zolari sog'-salomat, ayibsiz tug'ilgandek, har qanday bola boshqa bir ong bo'lmagan dinni tonish tabiati bilan tug'ilgan bo'ladi. U bolaning ota-onasi u bolani Yahudi qiladi yoki Xristian qiladi va yoki atashparast qiladi. Imom Muslim Iyoz ibn Himardan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo hadis quddisida haqiqatan men bandalarimni musulmon qilib yaratdim. Ondan shayton kelib ularni o'z dinlaridan ozdirib etdi. Men ularga halol qilib bergan narsani harom sanaydigan qilib etdi deydi. Adam alayhissalomning pushtidan insonlarning naslini yaratganligi va ularni
jannatga kirishga loyiq bo'lganlar va do'zaxga kirishga loyiq bo'lganlar deb ikkiga ayiradiganligi haqida nurg'un hadislar keldi. Tuvandagi hadislar shu hadislarning qatoridandir. İmam Ahmad Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo qiyomat kuni do'zaxga kirishga loyiq bo'lgan bir kishiga aytqinki, agar yer yuzidagi barliq narsalar sening bo'lganida, sen u narsalarni berib do'zaxdan o'zingni qutuldirib qolamsan deydi. U kishi ha shunda qiladim deydi. Ondan Alloh taolo men sendan uningdan oddiy narsani talab qilgan edim. Men sendan atang Adamning pushtidagi chig'ingda menga sherik keltirmasliging uchun ahd olgan edim. Lekin sen menga sherik keltirding deydi. Bu hadisni İmam Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. İmam Tirmizi Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo Adam alayhissalomni yaratganda uning dumbisini siladi. Da uning dumbisidan Alloh taolo toki qiyomat kunigacha yaratmoqchi bo'lgan butun insonlar to'kildi. Har bir insonning ikki ko'zining oraliqida bir paqirab turadigan nurni qildi. Ondan ularni Adam alayhissalomga ko'rsatdi. Adam alayhissalom: "Ey Parvardigorim, bular kimlar?" dedi. Alloh taolo: "Bu sening avlodlaring" dedi. Ondan Adam alayhissalom kishilar ichidan bir kishini ko'rdi. U kishining ikki ko'zining oraliqida nuri uning yiqib qoldi. Adam alayhissalom: "Ey Parvardigorim, bu kim bo'ladi?" dedi. Alloh taolo: "Bu oxirda keladigan ummatlarning ichidagi avlodlaringdan Davud ismli bir kishidir" dedi. Adam alayhissalom: "Ey Parvardigorim, uning umrini qancha yosh qilding?" dedi. Alloh taolo: "60 yosh qildim" dedi. Adam alayhissalom: "Ey Parvardigorim, buningga o'z umrimning 40 yilini berdim" dedi. Adam alayhissalomning umri oxirlashib, jon olg'uchi farishta uning jinini olg'il kelganda, Adam alayhissalom: "Mening umrimdan yana 40 yil qolmadimi?" dedi. Jon olg'uchi farishta: "Sen o 40 yil umringni o'g'ling Davudga bermadingmi?" dedi. Adam alayhissalom buningdan tinib oldi. Shuning bilan uning avlodi bo'lgan insonlarmo tinib oldigan bo'lib qoldi. Adam alayhissalom Alloh taologa cheklangan daraxtning mevasini yemaslikka bergan va'dasini unutgan edi. Uning avlod bo'lgan insonlarmo unutqoq bo'lib qoldi. Adam alayhissalom xatolik o'tkazgan edi. Uning avlodi bo'lgan insonlarmo xatolashadigan bo'ldi. Yuqorida bayon qilingan va mushu mazmunda kelgan boshqa hadislar Alloh taolaning Adam avlodini Adam alayhissalomning pushtidan qilganligini va uni jannatga kirishga loyiq bo'lganlar va do'zaxga kirishga loyiq bo'lganlar deb ayirganligini ko'rsatib berdi. Va ularni o'zlariga guvoh qilib, "Men sizlarning parvardigoringlar emasmi?" dedi. Ya'ni Alloh o'zining ularning parvardigori ekanligiga va birligiga Adam bolalarini iqror qildirdi. Ular iqror qilib buni o'z ustiga oldi. Ular: "Ha, sen bizning parvardigorimizsan, guvohlik berdik" dedi. Ya'ni Alloh taolo ularni o'zining ularning parvardigori ekanligiga guvohchi qilish uchun yaratdi. Ular Alloh taologa bergan guvohlikni vujudi va so'zi orqali berdi. Savol so'rashi ba'zi so'z orqali va ba'zi ishorat orqali bo'lganidek, guvohlik berishmi ba'zi so'z orqali, ba'zida odamning vujudi orqali bo'ladi. Ba'zi olimlar Alloh taoloning odamning pushti bo'lgan insonlardan olgan guvohlik vujud orqali bo'lgan. Agar ba'zi olimlarning deganidek so'z orqali olgan guvohlik bo'lgan bo'lsa, har bir inson uni esliyaligan bo'ladi. Shuning bilan Alloh taolo so'z orqali bergan shu guvohlikni uning zihniga isbot qilgan bo'ladi dedi. Agar payg'ambar alayhissalomning Alloh taolaning odam bolalaridan guvohlik olganligi haqida bergan xabari shu guvohlikning har bir insonda bor ekanligi yetarlik emasmi degan savol qo'yilsa, uningga beriladigan javob shuki, mushriklar payg'ambarlar ularga yetkazgan, ulardan guvohlik ilinganligi haqidagi xabarnimi, ulardan ilingan guvohliknimi inkor qiladi. Shuning uchun payg'ambarlarning guvohlik haqida ularga elib kelgan bu xabarlari ularning zihni uchun qilingan ayrim paket bo'ladi. Shunga ulardan ilingan guvohlik so'z orqali ilingan guvohlik bo'lmasdan, balki ularning vujudiga singdirib etilgan Alloh taolani bir deb tonish tabiatidir. Shunga Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi:
Ularni guvohlik bergizganligimiz qiyomat kuni ularning biz buningdan g'aflatda qolgan ekanmiz demasliklari yoki ota-bovullarimiz ilgari sana butlarni sherik keltirgan edi. Bizning faqat ularning avlodi bo'lib qolgan yerimiz bor, ya'ni bizning o'zlarimiz bor. Gumrohlarning qilmishlari tufaylidan bizni halok qilamsan demaslik uchundir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, ular ya'ni Yahudilar shundoq bir odamning qissasini o'qib berganki, uning oyatlarimizni berdik. Ya'ni Kitobullohning ba'zi ilmlarini o'rgatdik. U oyatlarimizdan o'zini tortdi. Uningga shayton aprida bo'lishi bilan gumrohlardan bo'lib ketdi. Agar biz xohlasak uni taqvodorlar, ulamolar darajasiga ko'tardik. Lekin u dunyoga berilib ketdi. Nafs xohishiga bo'ysundi. U go'yo bir itga o'xshaydi-ki, uni qo'g'lavatsanmi tilni chiqarib hasiraydi. Qo'g'lavatmasangmi tilni chiqarib hasiraydi. Bu bizning oyatlarimizni inkor qilgan ana shu qavmning misolidir. O'ylab beqishlari uchun bu qissani qavminga so'zlab bergan. Bizning oyatlarimizni inkor qilib o'zlariga ziyon solgan qavmning misoli nima degan yomon. Sura A'rof 175, 176, 177 oyat to'g'risida. Bal'am ibn Ba'uraning qissasi va ilmdan ayirib etilgan olimning misoli to'g'risida. Ey Muhammad, ularga, ya'ni Yahudilarga shundoq bir odamning qissasini o'qib berganki, uningga oyatlarimizni berdik. Ya'ni Kitobullohning ba'zi ilmlarini o'rgatdik. U oyatlarimizdan o'zini tortdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Abdurazzoq Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ning mundoq deganligini rivoyat qildi. Oyatda deyilgan bu odam bo'lsa, Bani Isroil qavmidan bo'lgan Bal'am ibn Ba'ura degan kishidir. Shahba va boshqalar Mansurning shundoq deganligini rivoyat qildi. Said ibn Abu Uraba Qatadadan ibn Abbos radhiyallohu anhumaning o'z Sayfi ibn Rohib degan kishi bo'ldi deganligini rivoyat qildi. Qatada yana Ka'bning mundoq deganligini rivoyat qildi. U Balqa degan yerlik kishi bo'lib, u kishi ism azam, Alloh taolaning katta ismlarini bildigan kishi edi. U Falastinda ayni chaqda shu yerda yashaydigan kuchli bir qavm bilan yashaydi. Avfi ibn Abbos radhiyallohu anhuning u Yamanlik Bal'ama degan bir kishi bo'lib, Alloh taolo uningga o'zining oyatlarini bildirgan. Lekin u odam u bilimlarni tashlab etgan deganligini rivoyat qildi. Malik ibn Dinar mundoq deydi. U odam Isroil avlodining olimlaridan bo'lib, duo ijobat qilinadigan kishi edi. Isroil avlodi boshlariga mushkulchilik kelganda u kishini oldiga chiqarib qo'yadi. Musa alayhissalom u odamni Madyan podshohining qishiga, uni Allohning diniga chaqirishga avatdi. Madyan podshohi Madyan zamanidan bir qism yerlarni uning boshqarishi uchun bo'lib berdi. Shuning bilan u odam Madyan podshohining diniga kirib, Musa alayhissalomning dinini tashladi. İmran ibn Uyeyna, İmran ibn Haris'tin ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi. U Bal'am ibn Ba'ir degan kishidir. Mujohid va Ikramamu mushundoq dedi. Saqif u odam Umayya Abu Sulid degan kishidir dedi. Ammo bu oyatning tushishiga sababchi bo'lgan eng mashhur kishi Ibn Mas'ud va boshqa salaf olimlarining deganidek, u Isroil avlodining zamonasidagi peshqadamlaridan bo'lgan bir kishi edi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi. U odam Falastindagi kuchli qavmdan bo'lgan ismi azamni bildigan Balqam ismli kishidir. Ali ibn Abu Talha ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Musa alayhissalom Falastindagi kuchli qavm yashaydigan joyga kirmoqchi bo'lganda, Bal'ama degan kishining qishiga u kishining tog'illarining bolalari va qavmi kelib, Musa to'mir odam, uning nihoyatda nurg'un askarlari bor. Agar Musa bizning ustimizdan g'alaba qilib qolsa, u hammamizni yo'qotib o'tadi. Shunga sen bizning Musa va uning askarlarining hujumidan saqlanib qolishimiz uchun Alloh taologa duo qilsang dedi. Bal'ama, agar men Alloh taologa mushundoq duo qilsam, mening dunyo va oxiratligim tugaydi dedi. Uning qavmi uni qo'yib bermay, uni duo qilishga majburlavergandan keyin u Musa alayhissalomning ziyniga duo qildi. Shuning bilan Alloh taolo u kishiga ato qilgan ilmni ko'tarib o'tdi.
Mana bu Allah Taalaning ey Muhammad, ular ya'ni Yahudilarga shundoq bir odamning qissasini o'qib berganki, uning oyatlarimizni berdik. Ya'ni kitobullarning ba'zi ilmlarini o'rgatdik. U oyatlarimizdan o'zini tortdi. Uningga shayton aprida bo'lish bilan gumrohlardan bo'lib ketdi degan oyatning mazmunidir. Agar biz xohlasak, uni taqvodorlar, ulamolar darajasiga ko'tardik. Ya'ni bizning uningga bergan oyatlarimiz bilan albatta biz uni dunyoning arzimas narsalari bilan bulg'anishdan saqlaydik. Lekin u dunyoga berilib ketdi. Nafs xohishiga bo'ysundi. Ya'ni dunyoning zib-zunnatlariga berilib, uning rohat farog'atlariga yuzlandi. Dunyo uni aqlsiz, nodon kishilarni aldagandek aldab ketdi. Muhammad ibn Ishoq Salimdan Abu Nazarning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Musa alayhissalom Sham zaminidagi Kanon qavmi yashaydigan zaminga kirmoqchi bo'lganda, Balamning qavmi uning qishig'iga kelib, uningga: "Ey Isroil avlodi, ya'ni u Isroil avlodidagi Musa degan kishidir. U bizni shaharlarimizdan chiqarib yo'qotib, Isroil avlodini bizning zaminimizga yerlashtirish uchun keldi. Biz sening qavming, bizning boshqa boradigan makonimiz yo'q. Sen bo'lsang duosi ijobat bo'ladigan kishidirsan. Shunga sen Alloh taologa ularning ziyniga duo qilsang" dedi. Balama: "Sizlarga voy, men Alloh taologa ishongan yaxshi kishilar va farishtalar bilan birga bo'lgan Alloh taoloning payg'ambarining ziyniga duo qilamdiman. Men Alloh taolo tarafidan menga ato qilingan bilimni bilaman" dedi. Uning qavmi bizning boradigan boshqa makonimiz yo'q tursa degandek so'zlar bilan uningga yolvorib, ularga qarta hissdoshligini paydo qilib, hatto uni ozdirdi. U ezib ketib, eshkiga minib Musa alayhissalom va uning askarlarini ko'raligidek yaqinlikdagi Xuspan ismli tog'ning ustiga chiqish uchun mangdi. U tog'ga qarab bir oz mangadi, tog'da uning ilgirlashini to'saydigan to'siq paydo bo'ldi. U qaytib tushib tog'ni urdi va orqaga yondi. Shuning bilan yiliq tog' to'satdan yo'qolib ketdi. U yana qayta tog'ga yamishdi. U ozroq ilgirlash bilan to'sqa qayta paydo bo'ldi. U to'saqni urdi da qaytib tushdi. To'saq avval qitimga o'xshash yo'qolib ketib, u kishining ziyniga hujjat bo'lib so'zlab: "Voy sening holingga ey Balama, qayerga borsan? Farishtalarning mushu tarafimdan to'sib turganligini bilmadingmi? Sen Alloh taoloning payg'ambari va uning ishongan yaxshi kishilarning ziyniga duo qilish uchun ketyapsan" dedi. Balama o'rnida qo'zg'almay turib, tog'ni yana birini urdi. Shuning bilan Alloh taolo uning ilgirlashi uchun yo'l berdi. U eshkiga minib Musa va uning askarlarining ko'rgil bo'lgan Xuspa teg'ining eng cho'qqisiga chiqib, ularning ziyniga duo qilishga boshladi. U va uning askarlarining ziyniga qarta qilgan har bir duosi Musa va uning askarlarining ziyniga qarta qilgan har bir yomon duosini Alloh taolo uning qavmining ziyniga burib etdi. Qavmi uchun uning qilgan har bir yaxshi duosini Musa alayhissalom va uning askarlariga buyurib etdi. Qavmi uning qishig'iga kelib: "Ey Balama, o'zingning nima qilayotganingni bilamsan? Sen bizning ziynimizga va ularning foydasiga duo qilibsan-ku" deydi. Balama ularga: "Bu mening qo'limdan keladigan ish emas. Uni Alloh taolo shunday qildi" dedi. Shuning bilan uning tili sangilib maysiga tushib qoldi. U qavmiga: "Endi mening dunyo oxiratligim yo'qoldi. Bizning oldimizda hiyla-nayron ishdan boshqa yo'l qolmadi. Men sizlarga bir hiyla o'rgatib qo'yay. Sizlar ayollaringlarni chiroyli yasanglar va ularning qo'llariga sotqidek bir narsa beringlar-da, shu narsalarni setish uchun ularni Musaning askarlari bor joyga avatinglar. Agar Musaning askarlaridan birasi ayollaringlarga chiqilmoqchi bo'lsa, ular o'zlarini tortmasin. Chunki ularning ichidan bir kishi yomon ish qilib qolsa, ular g'alaba qila olmaydi" dedi. Balamaning qavmi uning deganda qildi. Ayollar askarlar bor yerga yetib keldi. Ular ichidan Kanon millatining boshlig'i Suvarning Kasfi ismli qizi, Isroil avlodining ichidagi kattalaridan va bir qabilaning boshlig'i bo'lgan Zumri ibn Shalom ismli bir kishining qishidan o'tdi. U kishi u ayolni bir ko'rishida oshiq bo'lib qoldi. Shuning bilan u kishi ayolning qo'lidan tutib, Musa alayhissalomning qishiga elib kelib: "Mening gumonimcha sen menga bu ish harom. Sen bu ayolga yaqinlashmagan deysan-ku" deyman dedi. Musa alayhissalom: "Ha, shundoq. U ayol sen harom" dedi. U kishi: "Allohning nomi bilan qasamki, men bu ishda hargizmi sen bo'ysunmayman" dedi. Shuning bilan u kishi yeliq ayolni o'z sidiriga akirib, uning bilan yomon ish qildi.
Shu sababdan Alloh taolo Isroil avlodiga taun, ishchi surish kesilini avatdi. Musa alayhissalomning askariy ishlariga mas'ul Harun alayhissalomning nevrasi bo'lgan Finhas ibn Izar ismli bir kishi bo'lib, u Zumra ibn Shamun yuqorqi ishlarni qilganda bu yerda yo'q edi. Isroil avlodining ishchi surishi kesilsi avatilib, u kasallik evajiga chiqqanda u kishi kelib ahvoldan xabar topgandan keyin hamma yeri to'mirdan so'qilgan naysini ko'targuncha Zumra ibn Shalumning chidiriga kirdi. Shu chog'da u hiyliq ayol bilan yomon ish qilayotgan holatda bo'lib, u ikkisini ziqqa o'tkazgan kovobdek naysiga o'tkazib, nayzining sepini beliga tirab, fuchini zanqiga yo'lgan peti ilib chiqdi. Va Finhasning qarinishi Abu Bakr Izar, "Ey Alloh, sen asiylik qilgan kishini mushunda qilmaymiz" dedi. Shuning bilan taun kesili ulardan ko'tarilib ketdi. Zumra ibn Shalum yuqorqi yomon ishni qilishga boshlagan vaqtdan toki uni Finhas nayzi tiqib o'ltirganga qadar bo'lgan vaqt ichida Isroil avlodidan 70 ming kishi taun, ishchi surish kesildi o'lib ketdi. O'lganlarning soni eng oz hisoblanganda ulardan 20 ming kishi o'lib ketdi, deydi. Finhas ibn Izar u ikkisining jasadlari o'tkazilgan nayzning sepini beliga tirab, uchini zanqiga yo'lab ko'targanligi uchun shundan keyin Isroil avlodiga qurbonlik qilingan mollarning bo'ynini, qo'lini va beshini Finhasning avlodiga, qolganini Bakriga beradigan bir odat yo'l qo'yilgan. Alloh taolo Bal'am ibn Baura haqida tuvandek oyat nozil qildi. Ey Muhammad, ular ya'ni Yahudilarga shundoq bir odamning qissini o'qib berganki, uningga oyatlarimizni berdik. Ya'ni kitobullarning ba'zi ilmlarini o'rgatdik. O oyatlarimizdan o'zini tortdi. Uningga shayton aprayt bo'lish bilan gumrohlardan bo'lib ketdi. Agar biz xohlasak, uni taqvodorlar, ulamolar darajasiga ko'tardik. Lekin u dunyoga berilib ketdi. Nafs xohishiga bo'ysundi. U go'yo bir itga o'xshaydi-ki, uni qo'g'lab etsangmi, tilini chiqarib hasiraydi. Qo'g'lab etmasangmi, tilini chiqarib hasiraydi. Bu bizning oyatlarimizda inkor qilgan ana shu qavmning misolidir. O'ylab beqishlari uchun bu qissani qavminga so'zlab bergan. U go'yo bir itga o'xshaydi-ki, uni qo'g'lab etsangmi, tilini chiqarib hasiraydi. Qo'g'lab etmasangmi, tilini chiqarib hasiraydi. Tafsirshunoslar bu oyatning ma'nosi haqida ixtiloflashib qoldi. Muhammad ibn Ishoq Salim Abu Nazirning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Uning tili sangilab, hatto ma'dasiga tushib qoldi degan so'ziga asosan bu oyatning ma'nosidan Bal'amaning itning ikkala holatiga o'xshab qolganligi ochiq chiqib turdi. Bu oyatning ma'nosi haqida tuvandagidek ko'z qarashishmi bor. Bal'ama o'zining gumrohligida, uningda davomlashishda va iymonga chaqirilmasimi, uningdan hech qanday manfaat ololmaganligida qo'g'lab etmasimi, tilni chiqarib hasiraydigan itga o'xshaydi. Xuddi it ikkala ahvolda tilni chiqarib hasirgandek, Bal'amamu iymon etishga qilingan vaz nasihat chaqiriqning bo'lganini va bo'lmaganidan hech bir manfaat ololmadi. Alloh taolo bundoq sifatdagi kishilar haqida mundoq deydi: ularni ogohlantirmamsan, ularga baribir o'xshash, iymon etmaydi. Sura Yasin 10-oyat. Ey Muhammad, ular ya'ni munofiqlar uchun mayli mag'firat talab qil, mayli mag'firat talab qilma, baribir o'xshash. Ular uchun 70 qatim mag'firat talab qilsangmi, Alloh hargiz ularni mag'firat qilmaydi. Chunki ular Allohni va Allohning payg'ambarini inkor qildi. Alloh fosiq qavmni hidoyat qilmaydi. Sura Tavba 80-oyat. Ular go'yo bir itga o'xshaydi-ki, uni qo'g'lab etsangmi, tilini chiqarib hasiraydi. Qo'g'lab etmasangmi, tilini chiqarib hasiraydi. Bu oyatning ma'nosi haqida tuvandagidek ko'z qarashmi bor. Kafir, munofiq va gumrohlikdagi kishining dili ojiz va hidoyatdan quruq bo'ladi. Bu to'lim turaqsiz keladi. Alloh taolo mushundaq kishilarning dilini itga o'xshatish bilan ifodaladi. Hasan Basri va boshqalardan mushunga yaqinroq ko'z qarash rivoyat qilindi. Alloh taolo payg'ambar Muhammad alayhisalomga mundoq deydi: o'ylab beqishlari uchun bu qissani qavminga so'zlab bergin. Ya'ni Bal'amaga uning bilan so'rasa beriladigan, uning bilan duo qilsa ijobat qilinadigan ism azamni bildirganligidek, Alloh taolaning uningga ato qilgan katta ne'matini uning o'rinsiz joyiga, ya'ni Alloh taolo bevosita so'z qilgan payg'ambari va uningga ergashgan yaxshi kishilarning ziyniga duo qilishga ishlatganligi uchun bo'lib qolgan holini va Alloh taolaning uni ozdirib rahmatidan yiroq qilganligini
bildigan İsrail avlodining o'ylanishi uchun ularga so'zlab bergan. Alloh taolo shunga mundaq deydi: o'ylab beqishlar uchun, ya'ni ularning balamadak bo'lib kelishidan saqlanish uchun, chunki Alloh taolo Yahudilarga ilmni berdi. Ularni yeziliq arablardan farqlantirdi. Ularning qo'llaridagi kitoblarda Muhammad alayhissalomning sifatlarini bayon qildi. Ular shu sifatlar bilan Muhammad alayhissalomni xuddi o'zlarining o'g'illarini tanigandek taniydi. Shuning uchun ular o'zlarining payg'ambarlari ularga xabar berib va buyurib ketganidek kishilar ichida Muhammad alayhissalomga ergashishga, uning yordam berishga va uni qo'llashga eng haqli kishilardir. Shunga ularning ichidan birarsi o'zining kitobidagi narsaga qarshilik qilib payg'ambar alayhissalomning sifatini yo'shirsa, shuning bilan kishilar u sifatdan xabarsiz qilib, shu sababdan Alloh taolo ularga dunyoda toki oxiratning xorliqi ularga yetib kelguncha davomlashadigan xorliqni tushirdi. Bizning oyatlarimizni inkor qilib, o'zlariga ziyon solgan qavmning misoli nima degan yomon. Ya'ni bizning oyatlarimizni inkor qilgan qavmlarimizning misoli nima degan yomon. Ya'ni ularning yeyish, ichish va o'zlarining hayvoniy shahvatini qondirishdan boshqa xohishi yo'q itqala o'xshab qolishning misoli nima degan yomon. Kimki ilm va hidoyatning doirasidan chiqib ketib, o'zining nafsi orzusini qondirishga yuzlansa va xohishiga agashsa, u xuddi itga o'xshash bo'lib qoladi. Itga o'xshab qilish nima degan yomon. Shunga hadisda payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligi loyiq qilindi: yomon sifatli narsalarning misoliga o'xshab qilishimiz bizga loyiq emasdir. Bergan sovg'ini qaytarib olgan kishi qusqan qusuqni yegan itga o'xshashdir. Ularga Alloh taolo uvol qilmadi, balki ular hidoyatga ergashishdan va Alloh taologa bo'ysunishdan yuz o'rib dunyoga dum tushdi va uning rahat farog'atlariga berilib havoyi havaslariga ergashish bilan o'zlariga o'zlari zulm qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah hidoyat qilgan odam hidoyat topquchidir. Allah gumroh qilgan odam ziyon tortquchidir. Sura A'rof 178-oyat to'g'risida. Har qanday bir kishini Allah hidoyat qilsa, uni ozdiruvchi bo'lmaydi. Har qanday bir kishini Allah ozdirsa, u cheksiz ziyon tortgan va ezib ketgan bo'ladi. Chunki Alloh taolaning xolig'ini bo'ladi, xolimg'ini bo'lmaydi. Shunga Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhuma rivoyat qilgan hadisda mundaq deb keldi: Barliq hamd sana Allohga xosdir. Biz Alloh taologa hamd aytamiz, yordam so'raymiz, uningdan hidoyat so'raymiz va uningdan gunohlarimizning kechirilishini so'raymiz. Alloh taolodan ko'nglimizdan yomonlik qilishidan va amallarimizning yomonligidan panoh tilaymiz. Alloh taolo hidoyat qilgan kishini ozdiruvchi bo'lmaydi. Alloh taolo ozdirgan kishini hidoyat qiluvchimi bo'lmaydi. Sherigi yo'q Alloh taolodan boshqa bir ilohning yo'qligiga, Muhammad alayhissalomning Alloh taoloning bandisi va payg'ambar ekanligiga guvohlik beraman. Bismillahirrohmanirrohim. Shak shubsizki jin va insonlardan nurg'unlarini do'zaxga yiqilg'i bo'lish uchun yaratdik. Ular dillari bo'lg'ini bilanmi u orqali haqni tushunmaydi. Ular ko'zlari bo'lg'ini bilanmi u orqali Allohning qudratining dalillarini ko'rmaydi. Ular quloqlari bo'lg'ini bilanmi u orqali Allohning oyatlarini ibrat ilib tingshmaydi. Ular go'yo hayvonga o'xshaydi. Hayvondanmi battar gumrohdir. Ana shular g'ofildir. Sura A'rof 179-oyat to'g'risida. Kufrlik va qazoyi qadar to'g'risida. Shak shubsizki jin va insonlardan nurg'unlarini do'zaxga yiqilg'i bo'lish uchun yaratdik. Ya'ni ko'p sondiklarini do'zaxga va do'zaxga kirishga loyiq bo'lganlarning amallarining qilishga tayyorladik. Chunki Alloh taolo mahluqotlarni yaratmoqchi bo'lganda ularni yaratishdan burunla yaratilguchi bu mahluqlarning qanday amallarni qilganligini biladi. Shun Alloh taolo uni osmon zaminni yaratishdan 50 ming yil burun o'z dargohidagi bir kitobga yozdi. Bu vaqtda Imom Muslim Abdullah ibn Amir radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalom mundaq deganligini rivoyat qiladi: Shubsizki Alloh taolo osmon zaminni yaratishdan 50 ming yil ilgari butun mahluqotlarning taqdirini bekitdi. Shu chaqda Alloh taolaning arshi suvning ustida edi. Bu vaqtda kelgan hadislar nihoyat ko'pdir. Qazoyi qadar masalasi bu nihoyat cho'ng masaladir.
Bu vaqtda bu o'rinda keng doirada to'xtalmaymiz. Ular dillari bo'lgani bilanmi, u orqali haqni tushunmaydi. Ular ko'zlari bo'lgani bilanmi, u orqali Allohning qudratining dalillarini ko'rmaydi. Ular quloqlari bo'lgani bilanmi, u orqali Allohning oyatlarini ibrat ilib tingishmaydi. Ya'ni ular Alloh taolo hidoyat tepishga sababchi qilgan mushu a'zolarning birarsidan foydalanmaydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: ularning shu ne'matlarga shukr qilib, bu orqali ne'matlarni berguchi Allohni tonishi uchun ularga quloq, ko'z, qalblarni berdik. Ular Allohning oyatlarini inkor qilganliklari uchun ularning quloqlari, ko'zlari, dillari ulardan Allohning azobidan hech narsani dafi qilmadi. Ular masxar qilgan azob ularga nozil bo'ldi. Sura Ahqob 26-oyatning bir qismi. Ular gazdir, ya'ni gaz anglamagandek yaxshilikni anglamaydi. Gachidir, ya'ni gacha so'zlayolmagandek yaxshi ishni so'zlayolmaydi. Ko'rdir, ya'ni ko'r bo'lib qolgandek to'g'ri yo'lni ko'rmaydi. Shunga ular gumrohlikdan qaytmaydi. Sura Baqara 18-oyat. Bu munofiqlar haqida kelgan oyatlardir. Alloh taolo kofirlar haqida mundaq deydi: kofirlar haqni anglashdan gazdir, haqni so'zlashdan gachidir, haqni ko'rishdan ko'rdir. Ular vaz nasihatni tushunmaydi. Sura Baqara 171-oyatning bir qismi. Ya'ni ular hidoyatdan so'zlashdan gachidir, anglashdan gazdir va ko'rishdan ko'rdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: agar Alloh ularda biror yaxshilik bor deb bilsa edi, albatta ularga haqni anglatadi. Ularga anglatgan taqdirdimi, ular haqdan albatta yuz o'rgan holda bosh tortadi. Sura Anfal 23-oyat. Haqiqatan ko'zlarla ko'r bo'lmaydi, lekin ko'kraklardagi qalblar ko'r bo'ladi. Ya'ni haqiqiy ko'rlik ko'zning ko'rligi emas, dilning ko'rligidir. Ko'r odam ibrat olmaydi va tushunmaydi. Sura Haj 46-oyatning bir qismi. Kimki mehribon Allohni yod etishdan, ya'ni Qur'ondan yuz o'raydigan, biz uningga shaytonni musallat qilamiz. Shayton uni vasvas qiladi. Shayton uningga hamisha hamroh bo'ladi. Shak shubsizki, shaytonlar ularni, ya'ni ozg'un kuffarlarni to'g'ri yo'ldan to'sadi. Ular bo'lsa o'zlarini to'g'ri yo'lda deb gumon qiladi. Sura Zuhruf 36-37-oyatlar. Ular go'yo hayvonga o'xshaydi, ya'ni haqni anglamaydigan va uni ko'rmaydigan, hidoyatni farqlantira olmaydigan kishilar xuddi o'zining mushu a'zolaridan mushu dunyoda qo'rsqini to'yg'izish uchun yaratadigan uchun foydalangan hayvonlarga o'xshaydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: kofirlarni hidoyatga da'vat qiluvchi xuddi ma'nisini tushunmay tovushini va nidonni anglaydigan chahar paylarni chaqirgan odamga o'xshaydi. Sura Baqara 171-oyatning bir qismi. Ya'ni ularning iymon etishga chaqirilgan chaqdagi misoli xuddi egisi chaqirsa, faqat egisining chaqirganini anglaydigan, lekin uning nima da'vat qilganini tushuna olmaydigan hayvonlarning misoliga o'xshaydi. Shu Alloh taolo bular haqida mundaq deydi: hayvondanmi battar gumrohdir, ani shular g'ofildir. Chunki hayvonlar boqquchining so'zini tushunmasa-mu, ularni egisi chaqiraversa, uning chaqirgani uchun kelib qilishi mumkin. Lekin kofirlar iymon etishga chaqirilsa kelmaydi. Hayvonlar o'zining yaratilishdagi vazifasini, o'zining tabiati bilan yoki uningga ko'ndirilgani bilan ado qiladi. Lekin kofirlar undaq emas. Kofir Alloh taolani bir deb bilishga va uningga ibodat qilishga yaratilgan edi. Lekin ular Alloh taologa ishonmay shirik keltirdi. Shu insonlar ichidan kimki Alloh taologa bo'ysunsa, u qiyomat kuni farishtalardan hurmatli bo'ladi. Kimki Alloh taologa ishonmasa, hayvonlar uningdan yaxshiroq bo'ladi. Ular go'yo hayvonga o'xshaydi. Hayvondanmi battar gumrohdir. Ana shular g'ofildir. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning go'zal ismlari bor. Allohni shu go'zal ismlar bilan atanglar. Allohning ismlarini kelmas qo'llanganlarni tark etinglar. Ular oxiratda qilmishlarining jazosini tortadi. Sura A'rof 180-oyat to'g'risida. Alloh taolaning go'zal ismlari to'g'risida. İmam Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi.
Allah Taala'nın 99 güzel ismi var. Kimki onu yad elib, aş ismlarning sifatlarini o'zida amillashtirsa, u jannatga kiradi. Allah Taala taqdir, taqni yaxshi ko'rdi. Bu hadisni Imom Tirmiziy rivoyat qilgan. Allah Taala'nın güzel isimleri bu 99 isim bilan cheklanib qolmaydi. Buning dalili Imom Ahmad Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan payg'ambar alayhissalomning tuvandagi hadisidir. Birər kişiyə g'am andisha va parishonlik yetganda u kishi: "Ey Allohim, men sening bandan bo'laman. Ya'ni sening ayol bandangning bolasidirman. Mening ko'kulam, chechim sening changalingdadir. Sening hukming menga yurgizilguchidir. Mening ustimdagi hukming adildir. Sening o'z-o'zingni atagan yoki kitoblaringda tushirgan va yoki sening mahluqotlaringning ichidan birariga bildirilgan yoki yinandagi g'ayb ilmlar qatorida o'zingga xos qilib ilib qolgan barliq ismingning hurmati bilan Qur'on Karimni dilimning bahori, qalbimning nuri, parishonligimni yo'qotquchi va g'amlarimni ko'tarib o'tguchi qilishingni tilayman" desa, Alloh taolo o kishining parishonligini, g'am andishisini ketkizib o'tadi. Uning o'rniga xushallik ato qiladi. Sahabeler: "Ey Allah'ın peygamberi, biz onu öğrenmeymizmi?" degende Peygamber aleyhisselam şundaq: "Öğrenisizler, bunu anlayan her qanday kişi öğreniş kerak" dedi. Allah'ın isimlerini kelmez qo'llanganlarni tark etinglar. Bu oyatning mansaqida Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhu'ning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah Taala'nın isimlerini kelmez qo'llanganlar bo'lsa, Lat ismli butni Allah Taala'nın isimleri bilan chaqirganlardir. Bu oyatning mansaqida Ibn Jurayj Mujahidning mundaq deganligini rivoyat qiladi. O kishilar bo'lsa, Lat degan butning ismi Allah Taala'nın, Allah degan ismdan, Uzza degan ismi Allah Taala'nın Aziz degan ismidan kelib chiqqan deb qaraydiganlardir. Bu oyatning mansaqida Qatada mundaq deydi: O kişiler bolsa Allah Taala'nın isim sifatları da Allah Taala'ga şerik keltirdiganlardır. Bismillahirrahmanirrahim. Biz yaratgan ümmetler içinde haq yo'lga da'vat qildigan va haqni ching turdigan bir ümmet bor. Sura A'rof 181-oyat to'g'risida. Ümmetlerning ichida so'zi va amaliyati bilan haqiqatda turdigan, haqni so'zlaydigan va haq tarafga chaqiradigan, haqiqat bo'yicha ish qiladigan va haqiqatda ching turib uning bilan hukm qiladigan ummat bor. Oyatda bayon qilingan mushu ummatdan Muhammad alayhissalomning ummatining ko'zda tutilganligi haqida nurg'un asarlar keldi. Bu ummat haqida Imom Buxoriy va Muslim Muaviya ibn Abu Sufyon radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Ümmetimden bir turkum kishilar toki qiyomatgacha haqiqat ustida bo'ladi. Ularni yordamchisiz qo'ygan va ularga qarshilik ko'rsatganlar ularga hech qanday ziyon yetkazolmaydi. Yana bir rivoyatda toki Alloh taolaning buyrug'i kelguncha ular shu haqiqat ustida bo'ladi. Va yana bir rivoyatda ular Shamda deb kelgan. Bizning Bismillahirrohmanirrohim. Bizning oyatlarimizni inkor qilganlarni to'ydirmasdan asta-asta halokatga yaqinlashtiramiz. Ularga muhlat beraman. Mening azobim haqiqatan qattiqdir. Sura A'rof 182-183-oyat to'g'risida. Bizning oyatlarimizni inkor qilganlarni to'ydirmasdan asta-asta halokatga yaqinlashtiraman. Ya'ni Allah Taala ularga dunyoda rizq keladigan ishlarni va turmush yo'llarini ichib berdi. Shuning bilan ular o'zlarining shu yaxshi yashash holati bilan gullanib, o'zlarini haqiqat ustida ekanmiz deb qoladi. Bu vaqtda Alloh taolo mundaq deydi: Ular o'zlariga qilingan nasihatni unutgan chaqda ularga sinash uchun barobarlikning hamma ishlarini ichivetdik. Ular toki o'zlariga berilgan ne'matlardan xushal-xuram turganda ularni ushtumtut jazoladik. Ular hasrat qildi. Zulm qilgan qavmning yiltizlari qurtuldi. Ya'ni ular butunlay halok qilindi. Jimi hamd sana payg'ambarlariga yordam berib, kuffarlarni halok qilganligi uchun olamlarning Parvardigori Allohga xosdir.
Sura An'am 44-45 oyatlar. Ularga möhlet beraman. Ya'ni ularning ashu yaxshi holatini uzartib beraman. Mening azobim haqiqatan qattiqdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular o'zining hamrohi, ya'ni Muhammad alayhissalomning majnun emasligini o'ylamamdi. U faqat oshkora ogohlantiruvchidir. Sura A'rof 184-oyat to'g'risida. Ular o'zining hamrohi, ya'ni Muhammad alayhissalomning majnun emasligini o'ylamamdi. Ya'ni bizning oyatlarimizni inkor qilgan ashu kofirlar o'zlarining hamrohi bo'lgan payg'ambar o'zlarining hamrohi bo'lgan Muhammad alayhissalomning ilishib qolgan emas, balki Alloh taolaning haqiqatiga chaqiriladigan haq payg'ambar ekanligini o'ylamamdi. U faqat oshkora ogohlantiruvchidir. Ya'ni uni ogohlantiruvchi ekanligini o'ylay oladigan, tushuna oladigan, aqli va dili bor kishilar uchun oshkoridir. Payg'ambar alayhissalomning ilishib qolgan emas ekanligi haqida Alloh taolo mundoq deydi: Sizlarning hamrohinglar, ya'ni Muhammad alayhissalom majnun emasdir. Sura Takvir 22-oyat. Aytqinki, men sizlarga bir ishni tavsiya qilaman. Sizlar xudolik uchun ikkidan yo birdan turinglar. Ya'ni Allohning roziligi uchun yig'ilib yoki yakka holda haqni tilanglar. Undan fikr yurgizinglar. Hamrohinglarda, ya'ni Muhammadda hech majnunlik yo'q. Faqat u qattiq azob nozil bo'lishdan ilgari sizlarga avatilgan bir ogohlantiruvchidir. Sura Saba 46-oyat. Ya'ni haqiqatan men sizlarning tarabbozlik va tarsolik qilmasdan faqatla xolis bir Alloh taolo uchun yig'ilib yoki yakka holda turishinglarni talab qilaman. Ondan fikr yurgizinglar. Sura Saba 46-oyatning bir qismi. Ya'ni Alloh tarafdan sizlarga payg'ambarlik vazifasi bilan kelgan mushu kishining ilishib qolgan yoki qolmaganligi haqida fikr yurgizinglar. Agar shunday qilsanglar, sizlarga uni haqiqatan Alloh taolo tarafidan avatilgan rost payg'ambar ekanligi oshkor bo'ladi. Qatada ibn Daama mundoq deydi: Payg'ambar alayhissalom bizga o'zining Safa teg'iga chiqib, "Ey palonchining bolalari, ey pokonchining bolalari" deb Qurayshlarni ayrim-ayrim ismi bilan chaqirib, ularni Alloh taolaning qattiq azobidan va ularga Alloh taolaning mushkulliklarini silib qo'yishdan ogohlantirganligini, ondan Qurayshlarning ichidan birining sizlarning bu hamrohinglar haqiqatan hatto tong otqucha jar soldigan ilishib qolgan odamdir deganda Alloh taolaning ular o'zining hamrohi, ya'ni Muhammad alayhissalomning majnun emasligini o'ylamamdi. U faqat oshkora ogohlantiruvchidir degan oyatni nozil qilganligini bayon qilib berdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular osmonlarning va zaminning saltanati ustida, Allohning yaratgan maxluqotlari ustida, o'zlarining ajali yaqinlashadiganligining mumkinligi ustida fikr yurgizmamdi. Ular kalamulloh ekanligi shuncha ro'shan bo'lgan Qur'ondan boshqa yana qaysi so'zga ishonadi? Sura A'rof 185-oyat to'g'risida. Ya'ni bizning oyatlarimizda inkor qilgan ashu kofirlar Alloh taolaning osmon zaminda va u ikkisining oraliqida yaratgan maxluqotlaridagi igdorchiligiga va uning hukmronligiga qaramamdi. Bu haqda fikr yurgizib va undan ibrat olib, mushularning hammasining hech qanday bir tangdishi va o'xishi bo'lmagan ibodat qilish va ishonishning undan boshqasiga loyiq bo'lmaydigan bir zotning ishi ekanligini tushunmamdi. Uningga iymon etmamdi va uning payg'ambariga ishonmamdi. Alloh taologa bo'ysunishga qaytib va uningga shirik qilib olgan shiriklardan, butlardan o'zini tortmamdi. O'zlarining ajallarining yaqinlashib, kofir peti o'lib ketib, Alloh taoloning qattiq azobiga duchor bo'lib qilishidan saqlanmamdi. Ular kalamulloh ekanligi shuncha ro'shan bo'lgan Qur'ondan boshqa yana qaysi so'zga ishonadi? Ya'ni ular Muhammad alayhissalomning Alloh taolaning kitoblarining oyatlarida ularga ilib kelgan ogohlantirishlari, qo'rqitishlariga ishonmasa, ya'ni Alloh taolo tarafidan ilib kelgan mushu so'zga ishonmasa, qaysi qo'rqitish va ogohlantirishga ishonadi? Bismillahirrohmanirrohim. Alloh ozdirgan kishini hidoyat qilg'uchi bo'lmaydi. Alloh ularni gumrohlikdan
taraflarida qo'yib beradi-ki, ular tangirqab buyuruydi. Sura A'rof 186-oyat to'g'risida. Ya'ni ozg'unliq kimga yezilib ketsa, u kishi o'zi haqida har qancha fikr yurgizsa-mu, uni hech kim to'g'ri yo'lga boshlay olmaydi. Chunki uning fikr yurgizganligi uningga hech qanday foyda olib kelmaydi. Alloh taolo bu haqda mundaq deydi: Allah bir kimning gumrohligini iroda qiladi ekan, uning uchun Allohga qarshi qo'lingdan hech ish kelmaydi. Ya'ni hech odam uningdan gumrohlikni dafi qilishga qodir bo'la olmaydi. Aytqinki, osmonlardagi va zimindagi narsalarni kuzatinglar. Mo'jizlar va ogohlantiruvchilarning, ya'ni payg'ambarlarning iymon etmaydigan qavmga foydasi bo'lmaydi. Sura Yunus 101-oyat to'g'ri. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, ular sendan qiyomatning qachon bo'lganligini so'raydi. Ularga aytqinki, uning qachon bo'lganligini faqat Parvardigorim Alloh biladi. Uni faqat o'zi belgilagan vaqtda maydonga chiqardi. Qiyomat osmonlarning va zaminning ahliga og'ir voqeadir. U sizlarga tuyuqsiz keladi. Go'yo sen qiyomat bilan nihoyatda tanishdek. Uni sendan so'rashidi. Aytqinki, uning vaqtini faqat Alloh biladi. Lekin kishilarning to'lisi uning vaqtini maxfiy bo'lishiga sababni bilmaydi. Sura A'rof 187-oyat to'g'risida. Qiyomat va uning alomatlari to'g'risida. Ey Muhammad, ular sendan qiyomatning qachon bo'lganligini so'raydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: kishilar sendan qiyomatning vaqtini so'raydi. Sura Ahzob 63-oyatning bir qismi. Bu oyat Qurayshliklar haqida tushgan degan ko'z qarash bor va bir turkum yahudiylar haqida tushgan degan ko'z qarashmi bor. Oldingi ko'z qarash to'g'riroqdir. Chunki bu oyat Makkada tushgan. Qurayshliklar qiyomatning bo'lishini yiroq chaqlab va uning bo'lishini inkor qilib, qiyomat vaqtini so'rashadi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: ular agar rostchil bo'lsanglar, bu va'da qachon ishga oshadi deydi. Sura Yasin 48-oyat. Qiyomatga ishonmaydiganlar uning bo'lishini oldiritadi. Uningga ishonadiganlar bo'lsa qiyomatdan qo'rqadi. Qiyomatni haq deb biladi. Bilinglarki, qiyomat to'g'riliq mujodala qiladiganlar albatta cho'nqur gumrohlikdadir. Sura Shura 18-oyat. Ey Muhammad, ular sendan qiyomatning qachon bo'lganligini so'raydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ular sendan qiyomatning o'zining bo'ladigan vaqtiga qachon yetadiganligini so'rashdi. Ya'ni qiyomat vaqtining boshlanishi bo'lgan bu dunyoning oxiri va qiyomatning boshlanishi o'rni qachon, qayerda bo'ladi? Aytqinki, uning qachon bo'lganligini faqat Parvardigorim Alloh biladi. Uni faqat o'zi belgilagan vaqtda maydonga chiqardi. Ya'ni Alloh taolo payg'ambarini uningdan qiyomatning qachon bo'lganligini so'ralganda u to'g'risidagi ilmning faqat Alloh taologa xos ekanligi bilan javob berishga buyurdi. Chunki Alloh taolo qiyomatni uning maydonga kirish vaqti bo'lgandala ondan maydonga chiqardi. Ya'ni Alloh taolo qiyomatning ishini va uning qachon bo'lganligini nihoyat obdan biladi. Uni Alloh taolodan boshqa hech kim bilmaydi. Qiyomat osmonlarning va zaminning ahliga og'ir voqeadir. Bu oyatning ma'nosi haqida Abdurazzoq Muammardan Qatadaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Osmon zamin ahliga qiyomat haqidagi bilimlarni bilish og'ir keldi. Haqiqatan ular uni bilmaydi. Muammar Hasanning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat bo'lganda u osmon va zamin ahliga og'ir keladi. Ya'ni ular uchun cho'ng bir ish hisoblandi. Bu oyatning haqida Zakhok ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolaning har qanday bir mahluqotiga qiyomat kuni bir kelgulik bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Jurayj mundaq dedi: qiyomat bo'lganda osmon yeriladi, yulduzlar to'kiladi, quyoshning nuri uchadi va uningdan boshqa Alloh taolo xabar bergan ishlar bo'ladi. Mana bular qiyomatning ig'irchiliklaridir. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi mundaq deydi: qiyomatning qachon bo'lganligini bilish osmon zamin ahliga yoshirin bo'ldi.
Agar bo'ldigan vaqt yetsimi, uning qachon bo'lganligini Alloh taolaning yaqin farishtalarimi, payg'ambarlarimi bilmaydi. U sizlarga tuyuqsiz keladi. Ya'ni qiyomatning bo'lishi sizlarga tuyuqsiz bo'ladi. U sizlar undan bexud chig'inglarda keladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Qatada mundaq deydi. Alloh taolo qiyomatni u sizlarga tuyuqsiz keladi deb hukm qildi. Payg'ambar alayhissalom bizga tuvandikidek bayon qilib berdi. Qiyomat kishilarning ustiga bir kishi o'zining ko'lchikini o'ngshayotgan chog'da, bir kishi ulug'ini sug'urayotgan chog'da, bir kishi sotadigan melni bozorda sotib, tarasini bir pasaytib, bir ko'tarib turgan chog'da keladi. Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat hatto quyosh o'zining o'ltirgan yeridan chiqmoqchi bo'lmaydi. Quyosh o'zi o'ltirgan yerdan chiqib, uni kishilar ko'rganda, ularning hammasi iymon etadi. Bu burun iymon etib boqmagan yoki iymon etib yaxshi amal qilmaganlarning aytgan iymoni foyda bermaydigan bir vaqtdir. Qiyomat ikki kishi raxtlarini yeyishib turganida bo'ladi. Ular raxtlarini setishqimi yoki yig'ishtirib olishqimi ulgurolmaydi. Qiyomat bir kishi to'gisini sig'ib, sutini ilib qaytgan vaqtida bo'ladi. O kishi hatto u sutdan ichishga ulgurolmaydi. Qiyomat bir kishi ko'lchikini o'ngshayotganda bo'ladi. O kishi ko'lchikidan suv ichishga ulgurolmaydi. Qiyomat bir kishi tamoqini eg'ziga yaqin ilib kelganda bo'ladi. O kishi hatto u tamoqini eg'ziga silib yeyishga ulgurolmaydi. Go'yo sen qiyomat bilan nihoyat tonishdek, uni sendan so'rashidi. Bu oyatning ma'nosi haqida Avfi ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Xuddi sen bilan ularning oraliqida do'stlik bordek. Sen ularning do'stidek qiyomatni sendan so'rashidi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundaq deydi. Kishilar payg'ambar alayhissalomdan qiyomat haqida xuddi Muhammad alayhissalom ularning bu haqidagi savoldan mamnun bo'lgandek so'ragan edi. Shuning bilan Alloh taolo Muhammad alayhissalomga qiyomat haqidagi bilimning faqatla o'ziga xos qilinganligi, uni yaqin farishtalarga va payg'ambarlarga bildirmaydiganligini vahiy qildi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Nujayh va boshqa Mujohidning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Xuddi sen qiyomat haqida savolni ko'p so'rab, uning vaqtini bilib olgan kishidek ular sendan savol so'rashidi. Bu rivoyat Mujohiddan qilindi deb qaralgan. Rivoyatlar ichidagi eng to'g'ri rivoyatdir. Aytqinki, uning vaqtini faqat Alloh biladi. Lekin kishilarning to'lisi uning vaqtining maxfiy bo'lishiga sababni bilmaydi. Shunga Jibril alayhissalom kishilarga ularning dinini o'rgatish uchun bir yeziliq arabning surtida kelganda, payg'ambar alayhissalomning oldida haqiqatni bilish uchun savol so'rab kelgan kishidek o'ltirib, payg'ambar alayhissalomdan islom, iymon va ihson haqidagi savollarni so'rab bo'lgandan keyin qiyomat qachon bo'ladi deydi. Payg'ambar alayhissalom uningga qiyomat haqida so'rag'uchidan bilimliroq emas. Ya'ni men qiyomatning qachon bo'lganligini sendan bakrak bilmayman. Qiyomatning qachon bo'lganligini bir kishi, ya'ni bir kishidan ortiq bilmaydi. Ya'ni hech kim bilmaydi deb javob berib, orqadan qiyomatning bo'lgan vaqti to'g'risidagi bilim haqiqatan Allohning dargohidadir. Sura Luqman 34-oyat degan oyatni o'qidi. Yana bir rivoyatda Jibril alayhissalom payg'ambar alayhissalomdan qiyomatning alomatlarini so'raydi. Payg'ambar alayhissalom Jibril alayhissalomga qiyomatning alomatlarini bayon qilib berib, u alomatlar faqat Alloh taolo biladigan 5 ishdandir deb yuqoridagi oyatni o'qidi. Deyilgan. Jibril alayhissalom o'ziga berilgan har bir javobga rost deding deydi. Sahobalar o'zining so'ragan savolining javobini tasdiqlagan bu so'rg'ichiga hayron qoladi. U qaytib ketgandan keyin payg'ambar alayhissalom, "U Jibrildir. U sizlarga dininglarni o'rgatib qo'yish uchun keldi" dedi. Yana bir rivoyatda payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: "Jibril hozirgi surtidan boshqa suratlarda kelganida men uni tanib olgan bo'ldim." Imom Muslimning Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sahrolik arablar payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelganda, payg'ambar alayhissalomdan savol so'rab, qiyomat qachon bo'ladi dedi. Payg'ambar alayhissalom ularning ichidagi yeshi eng kichik biriga qarab, agar u hayotli bo'lsa, uningga qirliq yetmay turibla qiyomat sizlarning ustinglarga keladi dedi.
Ya'ni payg'ambar alayhissalomning qiyomat bo'ladi degan so'zidan ularning oxiratda o'lgan kishilarning qiyomatgacha ruhlari to'planib turadigan yerga ilib boradigan o'limni ko'zda tutilgandir. Imom Muslim Anas radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishi payg'ambar alayhissalomdan qiyomat haqida savol so'radi. Payg'ambar alayhissalom agar mushu yosh bola yashab qolsa, uningga qirliq yetishdan burun qiyomat bo'lishi mumkin dedi. Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhuma mundoq deb rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhissalom vafot bo'lishidan ilgari uning sizlar mendan qiyomat haqida savol so'raysizlar. Uning vaqtini faqat Alloh taolo biladi. Allohning nomi bilan qasamki, bugun yer yuzida hayot turgan har bir jonliqqa 100 yil keladi deganligini angladim. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qildi. Imom Buxoriy va Muslim ibn Umar radhiyallohu anhumaning shuningdek deganligini rivoyat qiladi. Ibn Umar mundoq dedi: Payg'ambar alayhissalomning bu so'zidan payg'ambar alayhissalom yashagan asrning qiyomat bo'lmasdan o'tib ketadiganligini ko'zda tutgandir. Imom Ahmad Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men Masjid Haramdan Masjid Aqsoga ilib kelingan kechida Ibrohim, Musa va Isa bilan uchrashdim. Ular qiyomatning ishlari haqida so'zlashdi. Ular bu vaqtda Ibrohim alayhissalomning bir narsa deyishini so'radi. Ibrohim alayhissalom menda qiyomat haqida hech qanday bilim yo'q dedi. Ondan ular Musa alayhissalomning bir narsa deyishini so'radi. Musa alayhissalom menda qiyomat haqida hech qanday bilim yo'q dedi. Shuning bilan ular Isa alayhissalomning bir narsa deyishini so'radi. Isa alayhissalom bilib qo'yinglarki, qiyomatning qachon bo'lganligini Alloh taoladan boshqa hech kim bilmaydi. Menga Parvardigorimning bildirishicha Dajjal chiqadi. U chaqda men bilan 2 dona qilich bo'ladi. Dajjal meni ko'rish bilan xuddi qo'g'ishim erigandek erib ketadi. Dajjal meni ko'rganda Alloh taolo uni halok qiladi. Hatto daraxt va toshlar, ey musulmon, mening orqamda kofir bor, kelib uni o'ltirgan deydi. Alloh taolo kofirni halok qiladi. Oldin kishilarni o'z shaharlariga va yurtlariga qaytishidi. Bu chaqda Yajuj Majuj chiqib, har bir to'piliklardan oldirib kelishidi. Ondan kishilarning yurt shaharlariga besib keladi. Yajuj Majuj qandaqliki bir narsa endi o'ssa, uni yo'q qiladi. Ular suv bari biror joydan o'tib qolsa, uni butunlay ichib tugitadi. Kishilar mening qishimga kelib, ular ustidan shikoyat qilishadi. Men Alloh taologa ularning zina duo qilaman. Alloh taolo ularning hammasini o'ldirib yo'qtidi. Yer yuzida ularning o'likining sesqidan purib ketadi. Ondan Alloh taolo yomg'ir yog'dirdi. Yomg'ir ularning jasadlarini eqitib olib dengizga tashlaydi dedi. Imom Ahmad mundoq deb rivoyat qiladi. Yazid ibn Harun ondan tog'lar kukum talqon qilinib, zaminlar xuddi teri so'zilgandek so'ziladi. Da yuqorqi hadisga qaytib, Isa alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Menga Parvardigorimning bildirishicha, ishlar shundoq bo'lganda, qiyomat xuddi qo'rsoq ko'tarib tug'ish vaqti to'shib qolgan, lekin kecha va kunduzning qaysi vaqtda tug'ilganligini oilasidagilar bilolmay turayotgan ayolga o'xshash bo'lib qoladi. Bu hadisni Ibn Majah shundoq rivoyat qilgan. Yuqorqi payg'ambarlar bo'lsa, payg'ambarlar ishidagi katta irodali payg'ambarlardir. Lekin ulardanmi qiyomat haqida ilm yo'q. Ular faqat bu ish to'g'riliq Isa alayhissalomning bir narsa deyishini so'radi. Isa alayhissalomga faqat qiyomatning alomatlari to'g'riliq o'ziga bildirilganini so'zladi. Chunki Isa alayhissalom bu ummatning oxirida Muhammad alayhissalomning shariat hukmlarini o'rinlash uchun osmondan tushdi va Dajjalni o'ldirdi. Alloh taolo uning duosini ijobat qilib, Yajuj va Majujni yo'qotdi. Shunga u Alloh taolo o'ziga bildirgan ishlardan xabar berdi. Imom Ahmad Huzayfa radhiyallohu anhu mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom qiyomat to'g'risida so'ralganda mundoq dedi: Uning vaqtini faqat Parvardigorim biladi. Uni faqat o'zi belgilagan vaqtida maydonga chiqardi. Lekin men sizlarga qiyomatning alomatlari va uning oldida bo'lgan ba'zi ishlardan xabar beray. Qiyomatdan ilgari cho'ng bir fitna va umumyuzlik bir qirg'inchilik bo'ladi. Kishilar orasida bilmaydigan bo'lishdek bir odat shakllanib qoladi. Bir odam yana bir odamni tanimag'ili tasli qoladi. Tarix ibn Shahob mundoq deb rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom qiyomat haqida so'zlab turganda, "Ey Muhammad, ular sendan qiyomatning qachon bo'lganligini so'raydi. Aytqinki, uning qachon bo'lganligini faqat Parvardigorim Alloh biladi.
Uni faqat o'zi belgilagan vaqtda maydonga chiqardi. Qiyomat osmonlarning va zaminning ahliga og'ir vaqadir. U sizlarga tuyuqsiz keladi. Go'yo sen qiyomat bilan nihoyat tonishdek, uni sendan so'rashidi. Aytqinki, uning vaqtini faqat Alloh biladi. Lekin kishilarning to'lisi uning vaqtining maxfiy bo'lishidagi sababni bilmaydi degan oyat tushdi. Bu hadisni Nasa'iy rivoyat qilgan. İmam Buxoriy Anas va Sahil ibn Said radhiyallohu anhumadan savotsiz payg'ambarlarning kattasi, ularning tuganchisi, rahmat tavba ilib kelguchi, jang qilguchi, eng oxirgi agashtirguchi, kishilarning hammasi uning turgan yeriga to'plangan payg'ambar alayhissalom mening payg'ambar qilib avatilginim bilan qiyomatning orliqidagi mushnunga o'xshash deb uning ko'rsatkich barmoqi bilan o'ttir barmoqini juplab ko'rsatganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo Payg'ambar alayhissalomdan qiyomat haqida savol so'rg'uvchilarning hammasiga bu vaqtdagi ilmni aytqinki, uning vaqtini faqat Alloh biladi. Lekin kishilarning to'lisi uning vaqtining maxfiy bo'lishining sababini bilmaydi deb Alloh taolaning o'ziga qaytarishga buyurgan bo'lsa-mu, lekin payg'ambar alayhissalom bizga qiyomatning ba'zi alomatlarini yuqorqidek bayon qilib berdi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah xohlagan ekan o'zimga foyda yetkazish, ziyonni o'zimdan dafiy qilish qo'limdan kelmaydi. Qiyomatning qachon bo'lishini qandoqmi bilay? Agar men g'aybni bildigan bo'lsam, dunyo manfaatlaridan nurg'un manfaat hosil qilgan bo'lardim. Ziyon zahmatga uchirmagan bo'lardim. Lekin men g'aybni bilmayman. Shunga menga taqdir qilingan yaxshi yomonlik yetib turadi. Men faqat iymon etilgan qavm uchun ogohlantiruvchi va xushxabar beruvchi qilib avatilgan payg'ambarman. Sura A'rof 188-oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomning g'aybni bilmaydiganligi, hatto o'ziga foyda ziyon yetkazishga ega bo'la olmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda payg'ambar alayhissalomning hamma ishlarini Allohga topshirishiga va o'zining kelgusiga oid g'ayblarni bilmaydiganligidan va g'ayblardan faqat Alloh taolo bildirgandan boshqa hech bir g'aybni bilmaydiganligidan xabar berishga buyurdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: Allah g'aybni bilguchidir. O'zining g'aybidan hech bir odamni xabardor qilmaydi. Faqat Alloh o'zi mamnun bo'lgan payg'ambarga ba'zi g'aybni bildirdi. Uning oldiga va orqasiga kuzatchi farishta silib qo'ydi. Sura Jin 26-27-oyatlar. Agar men g'aybni bildigan bo'lsam, dunyo manfaatlaridan nurg'un manfaatni hosil qilgan bo'lardim. Ziyon zahmatga uchirmagan bo'lardim. Lekin men g'aybni bilmayman. Shunga menga taqdir qilingan yaxshi yomonlik yetib turdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Zakhok ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men o'zimga ko'plagan mol dunyo to'plagan bo'lardim. Ibn Abbosdan qilingan yana bir rivoyatda men foyda olmaydigan bir narsani ilib, uningdan foyda chiqadigan bir vaqtda setishni bilardim deyilgan. Ziyon zahmatga uchirmagan bo'lardim. Ya'ni yo'qsil bo'lib qolmaydim. İbn Jarir mundoq dedi: Ba'zi olimlar bu oyatning ma'nosi, agar men g'aybni bildigan bo'lsam, albatta ocharchilik yiliga to'qchilik yilidan qimmatchilik vaqtiga arzonchilik vaqtidan tayyorlik qilardim deganlikdir deydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam mundoq deydi: Menga biror yomonlikning yetishidan burun men uningdan saqlangan bo'lardim. Ondan payg'ambar alayhissalom o'zining Alloh taolo tarafidan avatilgan kishilarni Alloh taolaning azobidan ogohlantiruvchi va mu'minlarga jannat bilan xushxabar beruvchi ekanligidan xabar berdi. Bu to'g'risida Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Ey Muhammad, taqvodorlarga xushxabar berishing va sarkash qavmni ogohlantirishing uchun biz Qur'onni sening tiling bilan tushunishli qilib nozil qildik. Sura Maryam 97-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. O sizlarni bir jondan, ya'ni Adam alayhissalomdan yaratdi. Adam alayhissalomning unisi ilpat ilishi uchun xotinini, ya'ni Havvoni uning o'z jinsidan yaratdi. Xotini bilan yaqinchilik qilgandan keyin xotini yenikkina qo'rsoq ko'tarib eg'ir bo'y yurdi. U bolaning qo'rsoqda o'sib cho'ngishi bilan eg'irlashgandan keyin xotin ikkalan Parvardigori Allohga, agar bizga a'zolar bijirim farzand ato qilsang, ne'matingga albatta shukr qiluvchilardan bo'lamiz deb duo qildi. Allah ularga bijirim o'g'il farzand ato qilgan edi. Ularning avlodi Allohga sherik keltirib, butlarga cho'qindi. Alloh ularning sherik keltirgan ma'budlaridan pokdir.
Sura A'rof 189-190 oyat to'g'risida. Barliq insonlarning Adam alayhissalomning bolalari ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu yerda o'zining barliq insonlarni Adam alayhissalomdan va uning ayoli bo'lgan Havvoni mo uningdan yaratganligiga, insonlarning o ikkisidan ko'payganligiga ishorat qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Ey insonlar, sizlarni biz haqiqatan bir bir ayoldan, Adam bilan Havvodan iborat bir ota, bir onadan yaratdik. O'z ara tanishishinglar uchun sizlarni nurg'un millat va urug' qildik. Haqiqatan eng taqvodor bo'lganlaringlar Allohning dargohida eng hurmatli bo'lganlaringlardir." Ya'ni eng hurmatli hisoblanasizlar. Ya'ni kishilarning bir-biridan ortiq bo'lishi nasab bilan emas, taqvodorlik bilan bo'ladi. Sura Hujurat 13-oyatning bir qismi. Ey insonlar, sizlarni bir insondan, ya'ni Adam alayhissalomdan yaratgan, shu insondan, ya'ni o'z jinsidan, uning juftini, ya'ni Havvoni yaratgan va ulardan, ya'ni Adam bilan Havvodan nurg'un ayollarni yaratgan. Parvardigoringlardan qo'rqinglar. Sura Nisa 1-oyatning bir qismi. O sizlarni bir jondan, ya'ni Adam alayhissalomdan yaratdi. Adam alayhissalomning unisi ulpat elish uchun xotinini, ya'ni Havvoni, uning o'z jinsidan yaratdi. Alloh taolo erlarning ayollar orqali ko'ngli xush qilib, do'stonalik yetkazishi uchun ayollarni o'z jinsidan yaratganligi haqida mundaq dedi: "Ayollar bilan unisi ulpat elishinglar uchun Allohning ularni sizlarning o'z tipinglardan yaratganligi, oranglarda, ya'ni xotin orasida mehr muhabbat o'rnatganligi Allohning kamoliy qudratini ko'rsatadigan alomatlardandir." Sura Rum 21-oyatning bir qismi. Har qanday bir ikki jinslik maxluqotlarning oraliqida bir jup ayolning oraliqidagi do'stlikdan kuchli do'stlik bo'lmaydi. Shunga Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: "Sehrgarlar o'zlarining hiyla-mikrlar bilan xotinning oraliqini ayiritishi mumkin" dedi. Xotini bilan yaqinchilik qilgandan keyin xotini yenikkina qo'rsoq ko'tarib, eg'ir bo'y yurdi. Bu qo'rsoq ko'tarishning dastlabki vaqtlaridir. Ayol kishi bu vaqtda hech qanday og'riq tortmaydi. U faqat bir tomchi suv, ondan quyuq qon, ondan bir tishlam kelgida go'sht holatidagi mezgilidir. Eg'ir bo'y yurdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Qatada uning qo'rsoq ko'targanlik keyin oshkor bo'ldi dedi. Ibn Jarir mundaq deydi: "U ayol spermini qo'rsoqida ko'tarib yurdi." Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi: "U ayol spermini qo'rsoqida ko'tarib yurganda o'zining qo'rsoq ko'targan yoki ko'tarmaganligidan shaklanib yurdi. U bolaning qo'rsoq o'sib cho'ngish bilan eg'irlashgandan keyin, ya'ni u ayol qo'rsoq ko'targanlik sababi bilan eg'irlashdi." Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi mundaq deydi: "Qo'rsoqdagi bolasi cho'ngishga boshladi. Xotin ikkalan Parvardigori Allohga, agar bizga a'zolar bejirim farzand ato qilsang, ne'matingga albatta shukr qiluvchilardan bo'lamiz" deb duo qildi. Bu haqda Zakhok ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Xotin ikkisi qo'rsoqdagi narsaning hayvon bo'lib qolishidan qo'rqib shundoq duo qildi." Shuningdek Abu Buxtari va Abu Malik u ikkisi qo'rsoqdagi narsaning inson bo'lmay qolishidan qo'rqib shundoq duo qildi deydi. Hasan Basri mundaq deydi: "Xotin ikkisi Parvardigoriga, agar bizga o'g'il bersang, ne'matingga albatta shukr qiluvchilardan bo'lamiz" deb duo qildi. Alloh ularga bejirim o'g'il farzand ato qilgan edi. Ularning avlodi Alloh sherik keltirib, butlarga cho'qindi. Alloh ularning sherik keltirgan ma'budlaridan pokdir. Bu yerda Ibn Jarir Hasan Basrining mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Alloh taologa sherik keltirib, butlarga cho'qinish Adam alayhissalomda ko'rilmagan ish bo'lib, undan keyingi zamonlarda ba'zi bir millat ichida paydo bo'lgandir." Bu oyatning ma'nosi haqida Qatada Hasanning mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Alloh taologa sherik keltirib, butqa cho'qingan kishilar Yahudi va xristianlardir. Alloh taolo ularga farzand ato qilsa, ular farzandlarini Yahudi va xristian qilib tarbiyalagandir." Bu mushu oyatga berilgan ma'nolar ichida eng yaxshi ma'nodir. Bu oyatning uslubidan qaraganda, yuqorida duo qilgan xotin Adam alayhissalom bilan Havvo onamiz bo'lmasdan, balki Adam alayhissalomning avlodlaridan bo'lgan keyingi davrlardagi mushriklardan ekanligini ko'rib bo'ladi. Bu oyatning oldidagi oyatlarda Alloh taolo Adamni va uningdan Havvoni yaratganligini bayon qilib kelib, oxirida duosi bo'yicha farzand ato qilgan xotinning Alloh taologa sherik keltirib, butlarga cho'qinganligini bayon qilishga o'tishdi.
O'tishi Qur'on Karimning xosligidagi umumiylikqa o'tib bayon qilish usulidir. Qur'onda bunday usulda bayon qilingan oyatlar nihoyat ko'pdir. Bismillahirrohmanirrohim. O'zlari yaratilgan, hech narsani yaratolmaydigan narsalarni, ya'ni butlarni Allohga sherik keltiramdi. U narsalar cho'qing'ichilariga yordam berolmaydi. O'zlariga yordam berolmaydi. Ularni to'g'ri yo'lga chaqirsang, ular sizlarga ergashmaydi. Mayli ularni da'vat qilinglar yoki jim turinglar, bu ular uchun baribir o'xshash. Ya'ni sizlar qaysi holat bo'lmanglar, ular sizlarning da'vatinglarga javob qaytarishga qodir emasdir. Sizlar Allohni qo'yib ibodat qilgan butlar sizlarga o'xshash maxluqlardir. Ularni iloh degan da'voyinglarda rostchil bo'lsanglar, ularga duo qilib beqinglar. Duoyinglarni ijobat qilib baqsin. Ular, ya'ni butlarning mangadigan putlari bormi? Yoki tutadigan qo'llari bormi? Yoki ko'radigan ko'zlari bormi? Va yoki anglaydigan quloqlari bormi? Muhammad ularga aytqinki, sheriklaringlarni, ya'ni butlaringlarni men qarshi chaqiranglar. Ondan qo'linglardan kelishcha men ziyonkashlik qilinglar. Ozroqmi muhlat bermanglar. Men Allohga yo'langanlikim uchun sizlarga parvo qilmayman. Haqiqatan kitobni, ya'ni Qur'onni nozil qilgan Alloh mening egamdir. U yaxshilarga igdorchilik qiladi. Sizlarning Allohni qo'yib ibodat qiladigan butlaringlar sizlarga yordam berolmaydi. O'zlariga yordam berolmaydi. Agar ularni hidoyatga da'vat qilsanglar, ular hidoyat topmoq tugul da'vatingni anglamaydi. Ular sana qarab turgandek ko'rinsimi, lekin ular ko'rmaydi. Sura A'rof 191, 192, 193, 194, 195, 196, 197, 198 oyat to'g'risida. Mushriklarning ilohlarining hech nimani yaratolmaydiganligi, hech qanday yordam berolmaydiganligi va hech narsaga ega emasligi to'g'risida. Allah Taala bu yerda Allah Taolaga qo'shib, Allah Taolaning o'xshashlari deb qaragan narsalarga va butlarga ibodat qilgan mushriklarni ayblaydi. Ularning hammasi Allah Taolaning maxluqotlaridandir va yasalgan narsalardandir. Ular hech qanday bir narsaga ega emas, biror foydami elib kelolmaydi va ziyonmi yetkazolmaydi. U ko'rilmaydi. Ham o'ziga ibodat qiluvchilarga biror ishda yordam berolmaydi. Chunki ular hech qanday harakat qila olmaydigan, anglay olmaydigan va ko'ra olmaydigan jonsiz narsalardir. U narsalarga ibodat qiluvchilar anglash, ko'rish va tutish jihatlaridagi iqtidori bilan o'zlari ibodat qilgan u narsalardan ortiqchiliklarga egidir. O'zlari yaratilgan hech narsani yarata olmaydigan narsalarni, ya'ni butlarni Allohga sherik keltiramdi. Ya'ni bir narsani yarata olmaydigan narsalarni Alloh taologa sherik qilamsizlar. Bu oyatning ma'nosi tuvandagi oyatning ma'nosiga o'xshashdir. Ey insonlar, ya'ni mushriklar jamoasi bir misol keltiriladi. Uning quloq silinglar. Shubhisizki sizlar Allohni qo'yib cho'qinayotgan butlarning hammasi yig'ilgan taqdirdami bir chivinni yarata olmaydi. Aqli bor odam qandoqmi mushundoq butlarni ma'bud qilib olib, ularga cho'qinadi. Chivin ularning badanidan bir narsani, ya'ni butqa surkab qo'yilgan xushpuroq bir narsani ilib qassa, u chivindan tortib ola olmaydi. Butmu va uningga cho'qing'ichimi ajizdir. Ular arzimas butlarni Allohga sherik qilib olib, Allohning tegishli ravishda ulug'lashmadi. Shubhisizki, Alloh haqiqatan kuchlidir, g'olibdir. Sura Haj 73-74 oyat. Allah Taala bu oyatlarda mushriklar cho'qingan barliq ilohlar bilan bir yerga yig'ilsa-mo, bir chivinni yarata olmaydiganligini, balki chivin u ilohlarning oldiga nazar o'rnida qo'yilgan narsalardan kichikkin bir narsani ilib ketsa, u ilohlarning u narsani chivindan qaytirib ilib olmaydiganligidan xabar berib, ularning holi shunchalik bichora tursa, ulardan rizq, yordam talab qilish uchun ular qandoqmi ibodat qilinishga loyiq bo'lsin dedi. O'zlari yaratilgan hech narsani yarata olmaydigan narsalarni, ya'ni butlarni Allohga sherik keltiramdi. Ya'ni balki ular Ibrohim alayhissalom Ibrohim aytdi: "O'zinglar o'yib yasagan butlarga cho'qinamsizlar?" Sura Saffat 95-oyat. Deganidek, kishilar tarafidan o'yib yasalgan butlardir. U narsalar cho'qing'ichilariga yordam berolmaydi, o'zlariga yordam berolmaydi. Ya'ni Alloh taolaning Ibrohim asta ularning butlarining hiniq berib, masxir qilish yuzidan bu tomoqdan yemamsizlar, nemishqa gap qilmaysizlar dedi. Sura Saffat 91-oyatdan 93-oyatgacha.
degan oyatlarida İbrahim alayhissalomning butlarni pachoqlayotganligi bayon qilingandek, bir kishi butlarga arziyat bermoqchi bo'lsa, u butlar o'zlarini qo'g'dab qola olmaydi. Muaz ibn Amir ibn Jumah va Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhularmo İbrahim alayhissalomda qilgan. Bu ikkisi payg'ambar alayhissalom Madinaga kelgandan keyin iymon etgan yosh yigitlar edi. O ikkisi kechada mushriklarning butlariga hujum qildi. Ular qavmlarining butlarining bu holga qarab ibrat elib, o'yinni beqish uchun butlarni sundirib parchalab, o'tin o'rnida qolish uchun tul ayollarga akilib berdi. Amir ibn Aslida o'z qavmining boshlig'i bo'lib, uning kunida pokizlab atir surib ibodat qilib turadigan bir buti bor edi. U kechasi shu butdan yana kelib, u butni bosh tarafini pastga, oyoq tarafini osmonga qilib, uningga nijosatlarni surib qo'yib ketadi. Keyin Amir ibn Jumuh kelib, o'zining bu butga qilgan ishlariga qarab, ondan uni qayta yuvib tarab etirlarni surib, u butning qishiga bir dona qilichni qo'yib, u butga "Sen bu qilich bilan o'zingni qo'g'digan" deb ketib qoladi. Ondan u hamrohi bilan kechasi kelib, u butga burun qilgan ishlarni qiladi. Atsa Amir ibn Jumuh yolg'iz kelib, u butni qayta yuvib tozalab etirib qo'yadi. Bir qatim u ikkalan bu butni bir o'lik itning yiniga ilib kelib qo'ydi. Butni arg'amchiga bog'lab quduqqa tashlaydi. Ondan Amir ibn Jumuh kelib, o'zining bir xato dinda ekanligini tonib yetib, u butning holiga qarab bundoq she'r o'qidi. Allohning nomidan qilayki qasam, amassan hargizmu haqiqiy iloh. Turmayting it bilan cho'qim bir yerda, gar bo'lsang sen o'zing haqiqiy iloh. Ondan u islomga kirib, islomdagi nihoyat yaxshi musulmonlardan bo'lib qoldi. Ve Uhud kuni şehit qilindi. Allah Taala uningdan rozi bo'lsin. Firdavs jannatini uning yotadigan yeri qilib bersin. Amin. Ularni to'g'ri yo'lga chaqirsanglar, ular sizlarga ergashmaydi. Mayli ularni da'vat qilinglar yoki jim turinglar, bu ular uchun baribir o'xshash. Ya'ni sizlar qaysi holatda bo'lmanglar, ular sizlarning da'vatinglarga javob qaytarishga qodir emasdir. Ya'ni u butlar to'g'ri yo'lga chaqirganlarning chaqiriqini anglamaydi. Ularni to'g'ri yo'lga chaqirganlik bilan chaqirmaganlikning farqi yo'qdir. Bu haqda İbrahim alayhissalom mundaq dedi: "Ey ota, nemishqa anglamaydigan, ko'rmaydigan va sana hech narsaga asqatmaydigan narsalarga cho'qinasan?" Sura Maryam 42-oyatning bir qismi. Sizlar Allohni qo'yib ibodat qilgan butlar sizlarga o'xshash maxluqlardir. Ularni iloh degan da'voyinglarda rasul bo'lsanglar, ularga duo qilib beqinglar. Duoyinglarni ijobat qilib baqsin. Ular, ya'ni butlarning ma'nodigan putlari bormi? Yoki tutadigan qo'llari bormi? Yoki ko'radigan ko'zlari bormi? Va yoki anglaydigan quloqlari bormi? Ya'ni Alloh taolo bu oyatda u butlarning uningga ibodat qilgan kishiga o'xshash maxluq ekanligini, balki insonlar u butlardan ortiq ekanligini bayon qildi. Chunki insonlar anglay oladi, ko'ra oladi va tuta oladi. U butlar bo'lsa, u ishlardan birini qila olmaydi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, sheriklaringlarni, ya'ni butlaringlarni men qarshi chaqiranglar. Ondan qo'linglardan kelishicha men ziyonkashlik qilinglar. Ozroqmi muhlat bermanglar. Men Allohga yo'langanligim uchun sizlarga parvo qilmayman. Haqiqatan kitobni, ya'ni Qur'onni nozil qilgan Alloh mening egamdir. U yaxshilarga igdorchilik qiladi. Ya'ni Alloh taolo menga yetarlikdir. U menga yordam berguchidir. Men o'zimni topshiraman. Uning isliman. U mening dunyo oxiratdagi egamdir va mendan keyingi barliq kishilarning egasidir. Bu xuddi Hud alayhissalomning qavmi uningga biz faqat seni ba'zi ilohlarimiz saron qilib qo'yibdi deymiz deganda Hud alayhissalom ularga men haqiqatan Allohni guvoh qilaman. Sizlarmi guvoh bo'linglarki, men sizlarning Allohni qo'yib sherik keltirgan butlaringlardan ada judaman. Hammanglar men suiqasd qilinglar, men muhlat bermanglar. Shubhisizki mening Parvardigorim va sizlarning Parvardigoringlar bo'lgan Allohga men tavakkul qildim. Allohning boshqarishida bo'lmagan bir maxluq yo'qdir. Parvardigorim haqiqatan to'g'ri yo'ldadir. Ya'ni adil bo'lib hech kishiga qilcha zulm qilmaydi. Sura Hud 54-oyatdan 56-oyatgacha degan so'ziga o'xshaydi. Bu yana İbrahim alayhissalomning aytib qo'yganlaricha, sizlarning ibodat qilganinglar nima? Sizlarning eng qadimki ajdodlaringlarning ibodat qilgan nima? Ular, ya'ni butlar mening dushmanimdir. Faqat olamlarning Parvardigori mening Parvardigorimdir. O meni yaratgan, o meni hidoyat qiladi. Sura Shuara 75-oyatdan 78-oyatgacha degan so'ziga va İbrahim alayhissalomning dadisi va qavmiga o'z vaqtida İbrahim otasiga va qavmiga aytdi: "Sizlar cho'qinayotgan butlardan men rostilla ada judaman.
Faqat meni yaratgan Alloh meni to'g'ri yo'lga boshlaydi. İbrahim kalima tavhidni avlodidan sherik keltirganlar iymonga qaytsin deb avlodi ichida qoldirib ketdi. Sura Zuhruf 26-27 oyatlar. Va sizlar Allohni qo'yib ibodat qilgan butlar sizlarga o'xshash maxluqlardir. Ularni iloh degan da'voyinglarda rostchil bo'lsanglar, ularga duo qilib beqinglar. Duoyinglarni ijobat qilib baqsin. Ular ya'ni butlarning mang'adigan putlari bormi? Yoki tutilgan qo'llari bormi? Yoki ko'radigan ko'zlari bormi? Va yoki anglaydigan quloqlar bormi? Ey Muhammad, ularga aytqinki, sherikanglarni, ya'ni butlaringlarni men qarshi chaqiranglar. Ondan qo'linglardan kelishicha men ziyonkashlik qilinglar. Ozroqmi muhlat bermanglar. Men Alloh yo'langanligim uchun sizlarga parvo qilmayman degan so'zigimi o'xshashdir. Bu oyat yuqorida o'tgan o'zlari yaratilgan hech narsani yaratolmaydigan narsalarni, ya'ni butlarni Allohga sherik keltiramdi degan oyatning mazmunini kuchlantirib kelgandir. Lekin bu oyat 3-shaxsga qartilgan. Yuqorqi oyat bo'lsa 2-shaxsga qartilgandir. Şoň Allah Taala yuqorqi oyatning orqasidan mundaq dedi: "O narsalar cho'qing'ichilariga yordam berolmaydi, o'zlariga yordam berolmaydi. Agar ularni hidoyatga da'vat qilsanglar, ular hidoyat topmoq tugul da'vatingni anglamaydi. Ular sen qarab turgandek ko'rinsimi, lekin ular ko'rmaydi." degan oyatning ma'nosi Alloh Taolaning agar ularni chaqirsanglar, sizlarning chaqirganlarni anglamaydi. Anglagan taqdirda sizlarga javob qaytara olmaydi. Sura Fatir 14-oyatning bir qismi. degan oyatning ma'nosi o'xshaydi. Alloh Taolo ular sen qarab turgandek ko'rinsimi, lekin ular ko'rmaydi degan oyatida ular sen qarab turgandek deb bayon qildi. Ya'ni butlar jonsiz narsalar bo'lsa-mu, sana sizilgan, o'yilgan ko'zlari bilan xuddi o'dlongda seni ko'rib turayotgandek turdi. Shunga ularga aqli bor narsalarga muomala qilgandek muomala qilinib, insonlar uchun ishlatiladigan kishilik almashni ular uchun ishlatdi. Chunki butlar insonlarning shaklida yasalgan. Shung butlar xuddi sen qarab turgandek bilindi. Bismillahirrohmanirrohim. Apuni do'st tutqin, yaxshilikqa, ya'ni yaxshi so'z qilishga, yaxshi ish qilishga buyurg'in. Nadonlar bilan tang bo'lmag'in, ya'ni nadonlarning qilg'inini qilmay, ularga muloyim bo'lg'in. Agar shayton sana vasvasa qilsa, shaytonning vasvasasidan Allohga sig'inib panoh tilagin. Alloh haqiqatan so'zingni anglab turg'uchidir, ishingni bilib turg'uchidir. Sura A'rof 199-200-oyat to'g'risida. Kechirib o'tishga buyurganlik to'g'risida. Apuni do'st tutqin. Bu oyatning ma'nosi to'g'risida Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam mundaq deydi: Alloh taolo payg'ambar alayhissalomning mushriklarni kechirib o'tishga 10 yil buyurdi. 10 yildan keyin mushriklarga qattiq qo'l bo'lishga buyurdi. Ba'zi ulamolar mujohidning bu oyatning ma'nosi sen kishilarni tashkurib yurmasdan, kishilarning axloqi va ishlarining yaxshi taraflarini e'tiborga olgan deganligini rivoyat qildi. Bu vaqtda Imom Buxoriy Abdullah ibn Zubayr radhiyallohu anhu ning mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni kishilarning axloqlarining yaxshi taraflarini e'tiborga olishga buyurib, bu oyatni nozil qildi. Ibn Jarir va Ibn Abu Hatim Umayyaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolaning apuni do'st tutqin, yaxshilikqa, ya'ni yaxshi so'z qilishga, yaxshi ish qilishga buyurgan. Nadonlar bilan tang bo'lmagan, ya'ni nadonlarning qilg'inini qilmay, ularga muloyim bo'lgan degan oyati tushganda payg'ambar alayhissalom: "Ey Jibril, bu nima?" dedi. Jibril alayhissalom: "Alloh taolo seni sana zo'rlik qilgan kishini kechirishga, sana bir narsa bermagan kishilarga berishga, sendan silrahimni uzgan kishilarga silrahim qilishga buyurdi" dedi. Imom Buxoriy Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. U yana Hasan ibn Huzayfa yaqin yurtdan kelib qarindishining o'g'li Hurra ibn Qaysning uyiga tushdi. Hurra ibn Qays Umar radhiyallohu anhuning yaqinlaridan edi. Qariyalar mayli qari yoki yosh bo'lsin, Umar radhiyallohu anhuning sam suhbatdoshlari va maslahatchilari edi. Uyayna qarindishining o'g'liga: "Ey qarindishimning o'g'li, bu boshliqning oldida sening yuzing bor. Shunga uning bilan ko'rishishimga ruxsat elib bergan bo'lsang" dedi. U ma'qul bo'lib, uyayniga ruxsat elib berdi. U Umarning qishig'iga kirib: "Ey Xattobning o'g'li Umar,
Allohning nomi bilan qasamki, sen bizga mol-mulk bermaysan, bizning ustimizdan adillik bilan hukm qilmaysan dedi. Shuning bilan Umarning qattiq achchig'i kelib, uningga itilmoqchi bo'ldi. Urva uningga: "Ey mu'minlarning boshlig'i, Alloh taolo payg'ambariga aponi do'stlikqa, yaxshilikqa, ya'ni yaxshi so'z qilishga, yaxshi ish qilishga buyurgan. Nadonlar bilan tang bo'lmagan, ya'ni nadonlarning qilganini qilmay, ularga muloyim bo'lgan" degan edi. Bu kishi bo'lsa nadonlardandir dedi. Alloh taoloning nomi bilan qasamki, Urva bu oyatni o'qib berayotganda, Umar bu oyatning buyruqidan qilichimi chiqib ketmadi. Umar Alloh taoloning kitobida buyurgan ishlarga bek amal qildi. Ba'zi hikmat egillari bu oyatning mazmunini mundaq bir necha misra she'rga aylantirdi. Aponi do'st qilgin o'zingga doim, buyrug'in boshqani yaxshiga doim. Chunki sen buyurilgan yaxshi ishlarga yuz o'rigin nadondan tang bo'lmay doim. Qilmag'in qo'pollik har qandoq chog'da, so'zingda hammaga bo'lg'in muloyim. Martaba egisidan suyumlikdir ko'p, ulardan muloyim bo'lganlar doim. Ba'zi olimlar mundaq deydi: kishilar ikki turlik bo'ladi. Bir turligi yaxshi kishilardir. Sen faqat ularning yaxshi taraflarini e'tiborga olgin. U kishining qilishga imkoniyati yo'q bo'lgan va uningga tas kelib, uni qiynab qo'yadigan ishlarga hargizmi buyurmagin. Ikkinchi turli kishilar yomon kishilardir. Sen uni yaxshilikqa buyurgin. Agar u so'zingni anglamay, eskilikida haddidan oshsa, sana bo'ysunmasa, o'zining nadonligida davomlashaversa, sen uningdan yuz o'rib, uning bilan tang bo'lmagin. Bunda qilishning buni eskiligidan qaytarishi mumkin. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: ularning qilgan yomonligiga afu qilish bilan yaxshilik qilgin. Ularning seni sifatlashlarini, ya'ni ularning san qilgan masxarasini biz obdan bilamiz. Aytqinki, Parvardigorim sana sig'inib shaytonlarning vasvasalaridan panoh tilayman. Parvardigorim sana sig'inib shaytonlarning menga hamroh bo'lishidan panoh tilayman. Sura Mu'minun 96-oyatdan 98-oyatgacha. Yaxshi ish bilan yomon ish barobar bo'lmaydi. Yaxshi xislat orqali yomon xislatga taqobil turg'in. Shunda qilsang, sen bilan o'zingning orasida adovat bor odam go'yo sirdosh do'stingdek bo'lib qoladi. Bu xislatga faqat savrchan odamlarla erishalaydi. Bu xislatga faqat buyuk nasiba egasilar erishalaydi. Sura Fussilat 34-35-oyatlar. Bu vaqtda mana bu 3 oyatdan boshqa oyat yo'q. Alloh taolo bu 3 oyatda insonlardan bo'lgan yomon kishilarga yaxshilik bilan muomala qilishga tavsiya qiladi. Chunki shu yaxshi muomala Alloh taolo xolisa, u yomon kishining yomonligida texim haddidan eshib ketishidan to'sidi. Shu Alloh taolo mundaq dedi: shunda qilsang, sen bilan o'zingning orasida adovat bor odam go'yo sirdosh do'stingdek bo'lib qoladi. Sura Fussilat 34-oyatning bir qismi. Ondan Alloh taolo jinlardan bo'lgan shaytonlardan panoh tilashga tavsiya qilib mundaq deydi: agar shayton seni vasvasa qilib yuqorqi xislatni o'zlashtirmaslikka kuch ko'rsatsa, Allohga sig'inib shaytonning sharridan panoh tilagin. Alloh haqiqatan bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir, ishlarini bilib turg'uchidir. Sura Fussilat 36-oyat. Alloh taolo yana tavsiya qilib bu yerda mundaq dedi: agar shayton sana vasvasa qilsa, shaytonning vasvasasidan Allohga sig'inib panoh tilagin. Alloh haqiqatan so'zingni anglab turg'uchidir, ishingni bilib turg'uchidir. Chunki sening shaytonga yaxshilik qilishing uni yomonlikdan to'sib qala olmaydi. U faqatla sening butunlay halok bo'lishingni va yo'qolib ketishingni ko'zlaydi. Chunki u azaldan sening va sening ajdoding bo'lgan Odam alayhissalomning oshkor dushmanidir. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Jarir mundaq deydi: agar sana shayton tarafidan sen nadonlardan yuz o'rib ketishingdan to'sib u nadonning adabini berib qo'yishga kuch ko'rsatadigan bir g'azab kelsa, sen bu g'azabdan qutulish uchun Alloh taolodan panoh tilagin. Alloh haqiqatan so'zingni anglab turg'uchidir, ishingni bilib turg'uchidir. Ya'ni Alloh taolo nadonning san qilgan so'zlarini, sening shaytondan panoh tilaganligingni va barliq maxluqotlarning vasvasasini va boshqa narsalarni sendan ketkizib o'tadiganligini biladi. Alloh taolodan panoh tilash haqida kelgan hadislarni tafsirning beshida so'zlab o'tdik. Bu yerda qayta to'xtalmaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Taqvodor kishilar shaytonning vasvasasiga uchrasa, Allohni eslaydi-da, haqiqatni ko'rib olib, shaytonning vasvasasidan xalos topadi.
Şeytanlar kuffar birodarlarini bo'lishcha ozdirdi. Ularni ozdirishdan bo'shib qolmaydi. Sura A'rof 201-202 oyat to'g'risida. Taqvodorlarning shaytonning vasvasalariga qarta tutadigan yo'li to'g'risida. Allah Taala buyurgan ishlarni qilib, to'sqan ishlarda yeyinib, o'ziga bo'ysungan taqvodor kishilarning holidan xabar berib mundaq deydi. Taqvodor kishilar shaytonning vasvasasiga uchrasa, bu oyatdagi vasvasa degan so'zni ifodalab beradigan ma'no to'g'risida ulamolar ixtiloflashib qoldi. Ba'zilar uni g'azabtir desa, ba'zilar biror gunoh ish qilishga niyat qilish deydi. Yana ba'zilar gunoh ishni qilib salganlik deydi. Allohni eslaydi-da, haqiqatni ko'rib, shaytonning vasvasasidan xalos topadi. Ya'ni u Alloh taolaning azobi va savobining ko'pligini, va'dasini va qo'rqitishni eslaydi. Shuning bilan qilmoqchi bo'lgan ishiga tavba qilib, Alloh taolo tarafga qaytib, Alloh taoladan panoh tilab, burun qilayotgan yomon ishlaridan yinib, to'g'ri yo'lni topadi. Shaytonning qarindoshlarining cho'nqur ezib ketadiganligi to'g'risida. Shaytonlar kuffar birodarlarini bo'lishcha ozdirdi. İnsanlar ichidimi shaytonning qarindoshlarining bo'lganligini Alloh taolaning tövendiki oyatidanmi ko'rib olamiz. İsrof qilguvchilar haqiqatan shaytonning qarindoshlaridir. Sura Isro 27-oyatning bir qismi. Shaytonning qarindoshlari bo'lsa, shaytonning agashkuchilari, uningga quloq solguvchilar va uning buyruqlarini qabul qilguvchilardir. Shayton ularning gunoh ishlarini qilishiga yordam beradi. U ishlarni ularga osonlashtirib beradi va chiroyli ko'rsatadi. Abdullah ibn Kasir Alloh taolaning shaytonlar kuffar birodarlarini bo'lishcha ozdirdi degan oyatning ma'nosi haqida shaytonlar qarindoshlarini nodonlik va ahmoqliklarida texim cho'nqurlashtirdi dedi. Ularni ozdirishdan bo'shib qolmaydi. Ya'ni shaytonlar insonlarning ezishida ularga yordamchi bo'ladi. O'zlarining shu qilmishlarida bo'shib qolmaydi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhuning bu oyatning ma'nosi haqida insonlarmi yomon ish qilishdan bo'shib qolmaydi, shaytonlarmi ularni ozdirishdan yoltib qolmaydi deganligini rivoyat qiladi. Shaytonning yoltib qolmaydiganligi haqida Alloh taolo mundaq deydi: Bizning shaytonlarni kofirlarga avatganligimizni, ya'ni musallat qilganligimizni bilmamsan? Shaytonlar ularni gunohlarga qiziqtirdi. Sura Maryam 83-oyat. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos va boshqalar mundaq deydi: Shayton ularni gunohlarga butunlay qo'zg'ab elib bordi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular talab qilgan mo'jizalardan biror mo'jizani keltirmasang, uni nimishqa o'zing ijod qilmading deyishidi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, ish mening ilkimda emas. Men faqat Parvardigorim tarafidan menga vahiy qilinganga amal qilaman. O'zligimdan mo'jiza yarata olmayman. Bu Qur'onda sizlarga Parvardigoringlar tarafidan keltirilgan dalillardir. Qur'on boshqa mo'jizalarga ehtiyoj qoldirmaydi. Iymon etgan qavm uchun hidoyatdir va rahmatdir. Sura A'rof 3-oyat to'g'risida. Mushriklarning mo'jiza talab qilganligi to'g'risida. Ular talab qilgan mo'jizalardan biror mo'jizani keltirmasang, uni nimishqa o'zing ijod qilmading deyishidi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhu ma'ning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni sen nimishqa uningga erishmading deydi. Ibn Abbosning yana bir rivoyatida mundaq kelgan: Nimishqa sen ijod qilib barliqqa keltirmading? Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Jarir, Abdullah ibn Kasir, Mujohidning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni sen nimishqa uni talab qilmading? Nima uchun o'zing barliqqa keltirmading? Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi, Abdurrahmon, Qatada ibn Zayd ibn Aslamlar shundaq dedi. Bu ma'noni Ibn Jarir to'g'ri deb qaradi. Ya'ni ular payg'ambar alayhissalomga sen hatto biz ko'rib uningga ishonishimiz uchun Alloh taoladan mo'jiza talab qilishga tirishmamsan deydi. Alloh taolo payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: Ey Muhammad, ularga aytqinki, ish mening ilkimda emas. Men faqat Parvardigorim tarafidan menga vahiy qilinganiga amal qilaman. O'zligimdan mo'jiza yarata olmayman. Ya'ni men Alloh taoladan bir narsa tilamayman. Faqat Alloh taolo meni buyurgan buyruqliqqa ergishaman. Men qilingan vahiyga bo'ysunaman. Agar Alloh taolo
Manga biror mo'jiz bersa, uni qabul qilaman. Bermasa, manga u vaqtda ruxsat qilmoqcha, o'zim oldin ola so'ramayman. Chunki Alloh taolo hikmat bilan ish qilguvchi zotdir va hamma narsani bilib turg'uchidir. Ondan Alloh taolo ularga Qur'onning barliq mo'jizlar ichida eng katta mo'jiza, paketlar ichida eng ro'shan paket va hujjatlar ichida eng rostchil hujjat ekanligiga tavsiya qilib mundaq dedi. Bu Qur'onda sizlarga Parvardigoringlar tarafidan keltirilgan dalillardir. Qur'on boshqa mo'jizalarga ehtiyoj qoldirmaydi. Iymon etgan qavm uchun hidoyatdir va rahmatdir. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning rahmatiga erishishinglar uchun Qur'on o'qilgan chaqda uni diqqat bilan anglanglar va jim turinglar. So'z qilmanglar. Sura A'rof 204-oyat to'g'risida. Qur'onni diqqat bilan tinglashga buyurganlik to'g'risida. Alloh taolo Qur'onning kishilar uchun dalil paket, hidoyat va rahmat ekanligini bayon qilib bo'lgandan keyin uni ulug'lash va hurmatlash yuzidan Qur'on o'qilganda shuk turishga buyurdi. Kafirlarning bu Qur'onga quloq solmanglar, uni ilishtirib o'tinglar, sizlar g'alaba qilishinglar mumkin degandek qilmaslikka buyurdi. Sura Fussilat 26-oyat. İbn Jarir İbn Mas'ud radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Biz Allohning rahmatiga erishishinglar uchun Qur'on o'qilgan chaqda uni diqqat bilan anglanglar va jim turinglar. Ya'ni so'z qilmanglar degan oyatni tushganga qadar namozda turib bir-birimizga salom qilishatdik. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigoringni yilingan va undan qo'rqqan holda ichingda yot etgin. Adiganda oqshomda uni past ovozda zikr qilgin. G'ofillardan bo'lmag'in. Parvardigoringning dargohidagilar, ya'ni farishtalar Allohga ibodat qilishdan bosh tortmaydi. Allohga tasbih aytadi va uningga sajda qiladi. Sura A'rof 205-206-oyat to'g'risida. Alloh taologa adigan kechlarda ibodat qilishga va zikr qilishga buyurganlik to'g'risida. Alloh taolo bandalarini adigan kechlarda o'ziga ibodat qilishga buyurgandek, shu vaqtlarda o'zini ko'proq zikr qilishga buyurib mundaq deydi. Parvardigoringni yilingan va undan qo'rqqan holda ichingda yot etgin. Alloh taolo bandalarini adigan va kech taraflarda ibodat qilishga buyurib mundaq deydi. Ey Muhammad, kafirlarning so'zlariga sabr qilgin. Kun chiqishdan ilgari va kun petishdan ilgari Parvardigoringga tasbih aytgin. Hamdu sana aytib ibodat qilish Payg'ambar alayhissalomni Masjidi Haramdan Masjidi Aqsoga ilib kelgan Isro kechasida uningga 5 vaqt namoz farz qilinishdan ilgari qilinadigan ibodatlardan edi. Chunki bu oyat Makkada tushgan oyatdir. Parvardigoringni yilingan va undan qo'rqqan holda ichingda yot etgin. Ya'ni sen Parvardigoringni hirisman bo'lgan, undan qo'rqqan holda yo'shurun past ovozda dilingda yot etgin. Adigan oqshomda uni past ovozda zikr qilgin. Ya'ni bu oyatdan zikrni past ovozda maxfiy qilishning mustahab ekanligi chiqadi. Imom Buxoriy va Muslim Abu Musa Ash'ariyning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ba'zi safarlarida kishilar o'nlik ovozda duo qilishga boshladi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey kishilar, mundaq o'nlik ovozda duo qilmanglar. Chunki sizlar g'az yoki yiroqdagi bir zotdan tilmayapsizlar. Sizlar tilayotgan u zot hammani anglab turg'uchi va yinanglarda turg'uchi zotdir. U zot sizlarning mingan uloqlaringlarning gadindanmi yaqinroqdir" dedi. Yuqorqi oyatdan ko'zda tutilgani bandalarning bexud yurgichilar, ya'ni g'ofillardan bo'lib qolmasligi uchun bandalarni atigan kechlarda Alloh taolani ko'p yod etishga rag'batlantirishidir. Shunga Alloh taolo herib qolmay, Alloh taologa kech-kunduz ibodat qiladigan va tasbih aytadigan farishtalarni maqtab mundaq deydi. Parvardigoringning dargohidagilar, ya'ni farishtalar Allohga ibodat qilishdan bosh tortmaydi. Allohga tasbih aytadi va uning sajda qiladi. Alloh taolo farishtalarni Alloh taologa ko'plab ibodat qilish va Alloh taologa osiylik qilmay bo'ysunishi qatorliq ishlarda bandalariga ulgu qilish uchun farishtalarni bu yerda shundoq bayon qildi. Shunga bu yerda Alloh taolo farishtalarining o'zlariga sajda qilganligini bayon qilganligi uchun bu oyatga kelganda bizningmi sajda qilishimiz yo'lga qo'yildi. Farishtalar nima qilsa bizningmi shunda qilishimiz haqida Payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: "Sizlar xuddi farishtalar Parvardigorning dargohida sabti turgandek sabti tuz turmamsizlar?
Ular birinchi sabtdan boshlab to'liqlaydi. Sabta bir-biriga nihoyatda yaqin turadi. Yuqoridagi bu oyat barliq ulamolarning birlikka kelishi bilan o'quvchi va tingshuvchiga sajda qilish lozim bo'lgan Qur'onning ichidagi sajda oyatlarining birinchisidir. Marhamatlik Allohning mehri shafqati bilan sura Arabning tafsiri tugdi. Sura Anfal Madinada nazil bo'lgan 75 oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, sahabalarning g'animatlarni qanday taqsim qilishing to'g'riliq sendan so'rashudi. Ularga aytqinki, g'animatlar to'g'risida hukm chiqarish Allohga va uning payg'ambariga xosdir. Allohdan qo'rqinglar, ixtilof qilishmay, ittifoq bo'lib, oranglarni tuzanglar. Agar sizlar mu'min bo'lsanglar, Allohga va Allohning payg'ambariga itoat qilinglar. Sura Anfal 1-oyat to'g'risida. Anfal g'animatlar to'g'risida. İmam Buxoriy ibn Abbas raziyallohu anhumaning Anfalni g'animatlar deb tafsir qilganligi rivoyat qildi. Ya'ni Imom Buxoriy Said ibn Jubayrning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men Ibn Abbas raziyallohu anhumadan sura Anfal to'g'riliq so'radim. U bu sura Badr urushi bo'lganda nazil bo'lgan dedi. Shundaqla Imom Buxoriyning birinchi rivoyatiga o'xshash Ali ibn Abu Talhamo ibn Abbas raziyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Anfal g'animatlar demakdir. Bu g'animatlar payg'ambar alayhissalomga taalluq edi. Uningda boshqalarning hech qanday haqqi yo'q edi. Mujahid, Ikrama, Ato, Zakhak, Qatada, Ato Xurosani, Muqad ibn Hayyan, Abdurrahman ibn Zayd va boshqa bir qancha kishilar Anfalni g'animatlar deb tafsir qildi. Ba'zi tafsirshunoslar asli g'animatni taqsim qilib bo'lgandan keyin jangchilar o'zlarini dushmanidan tortib olgan o'ljalar yoki shuning o'xshash narsalarni imom ba'zi shaxslarga qaratib bergan narsani Anfal deb ataymiz dedi. Ba'zi tafsirshunoslar g'animatning 5dan 1 qismini Anfal deymiz dedi. Yana ba'zi tafsirshunoslar kofirlardan urushsiz ilingan o'ljini ular musulmonlarga tashlab ketgan choromol, qul dedak va yoki boshqa mol-mulk qatorliq narsalarni Anfal deymiz dedi. Ali ibn Salihning mundaq deganligini rivoyat qildi. Menga Alloh taolaning ey Muhammad sahobalarning g'animatlarni qanday taqsim qilishing to'g'riliq sendan so'rashidi degan oyatni haqida payg'ambar alayhissalomning urushga avatgan qo'shinlarning g'animatlari ko'zda tutiladi deyilganlik xabari yetib keldi. Buning ma'nosi payg'ambar alayhissalom urushga avatgan qo'shinlarning ba'zi jangchilariga imom ularning qo'shinidagi boshqa jangchilar bilan o'xshash olgan taqsimotidan ortiq bergan g'animatini Anfal deyiladi. Bu oyatning nazil bo'lish sababi to'g'risida Imom Ahmad Said ibn Malikning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men ey Allohning payg'ambari, bugun Alloh menga haqiqatan mushriklardan bir o'lja nisb qildi. Bu qilishni menga bergan dedi. Payg'ambar alayhissalom shak shubasizki, bu qilish sangami, mangami tava emas, uni qo'ygan dedi. Men uni qo'yib qo'ydim. Ichimda payg'ambar alayhissalom bu qilishni men yaxshi ko'rgandek yaxshi ko'rmaydigan birsiga berib qilish mumkin deb o'ylab tursam, tuyuqsizlar orqamdan bir odam meni chaqirdi. Men Alloh mening haqqimda biror oyat nazil qildimi dedim. Payg'ambar alayhissalom sen bu qilishni so'ragan eding, u mening emas, lekin Alloh taolo uni menga ato qildi. Endi u sening bo'lsin dedi. Said ibn Malik shu chaqda Alloh taolo bu oyatni nazil qildi dedi. Ey Muhammad, sahobalarning g'animatlarni qanday taqsim qilishing to'g'riliq sendan so'rashudi. Ularga aytqinki, g'animatlar to'g'risida hukm chiqarish Allohga va uning payg'ambariga xosdir. Bu hadisni Imom Abu Dawud, Tirmiziy va Nasa'iy qatorliqlar rivoyat qilgan. Bu oyatning nazil bo'lishidagi yana bir sabab to'g'risida Imom Ahmad Abu Umamaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men Ubadadan bu g'animatlar to'g'riliq so'radim. U bizning oramizda Badr urushiga qatnashgan sahobalar bor edi. Biz bu g'animatni qanday taqsim qilish haqida ixtilof qilishib qolgan. Axloqsizlik yomonlashgan chaqda bu oyat nazil bo'ldi. Alloh taolo bu g'animatlarni bizning qo'limizdan ilib payg'ambar alayhissalomga xos qilib berdi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom uni musulmonlar orasida taqsim qilib berdi dedi. Imom Ahmad ya'ni Abu Umamadan Ubada ibn Samitning mundaq deganligini rivoyat qildi. Biz payg'ambar alayhissalomga uchrashishga chiqdik.
Men uning bilan Badr urushiga qatnashdim. Biz dushmanlar bilan uchrashdik. Alloh taolo dushmanni halok qildi. Bir bo'lak kishilar dushmanni qo'g'lash va o'ldirish uchun ularning izidan qo'g'lab ketdi. Bir bo'lak kishilar g'animatlarni yig'ib to'plash uchun jang maydoniga qaytib keldi. Yana bir bo'lak kishilar qalamqonchilikdan foydalanib dushmanlarning Payg'ambar alayhissalomga ziyonkashlik qilishining oldini olish uchun uni doira ichiga ilib qo'g'dab turadi. Qorong'i tushgan odamlar bir-biri bilan jam bo'lgan chaqda g'animatlarni to'plagan kishilar g'animatlarga biz erishdik, uningda hech kimning nasibasi yo'q deyishdi. Dushmanni qo'g'lab chiqib ketganlar g'animatga sizlar bizga qaraganda haqliq emas, chunki biz g'animatlarni dushmanlarning ilib ketishidan to'sdik va dushmanlarni biz mag'lub qildik deyishdi. Payg'ambar alayhissalomni qo'g'diganlar bizga qaraganda g'animatga sizlar haqliq emas. Biz payg'ambar alayhissalomni qo'g'didik. Qalamqonchilikdan foydalanib dushmanning payg'ambar alayhissalomga ziyonkashlik qilishidan qo'rqib, biz uni qo'g'dash bilan mashg'ul bo'ldik deydi. Shuning bilan ey Muhammad, sahobalarning g'animatlarni qanday taqsim qilishini to'g'riliq sendan so'rashdi. Ularga aytqinki, g'animatlar to'g'risida hukm chiqarish Allohga va uning payg'ambariga xosdir. Allohdan qo'rqinglar, ixtilof qilishmay, ittifoq bo'lib aranglarni tuzanglar degan oyat nozil bo'ldi. Ondan payg'ambar alayhissalom g'animatlarni musulmonlarga tang taqsim qilib berdi. Payg'ambar alayhissalom dushman ziminiga hujum qilsa, o'ljaning 4/1 qismini mujohidlarga ulashtirib berdi. Kishilarga horg'inlik yetganda jangga qayta chiquvchilarga o'ljaning 3/1 qismini ulashtirib berdi. Ya'ni payg'ambar alayhissalom cho'ng qo'shinlarning ichidan bir atrat chiqib dushmanga hujum qilib o'ljaga erishgan bo'lsa, erishilgan u o'ljaning 4/1ni hujumga chiqqan atratdagi kishilarga bo'lib beradi. Ular yana o'ljaning qolgan 3 qismining taqsimotidan boshqa askarlarga sherik bo'ladi. Dushmanga bir qatam hujum qilib charchab berib kirgandan keyin qayta hujumga chiquvchilar bo'lsa, charchagan turuqliq urush chiqqanligi uchun erishilgan o'ljadan 3/1 ularga ulashtirilib beradi. Payg'ambar alayhissalom ana shunday ortiq taqsim qilishni yoqtirmaydi va kuchlik va mo'minlar olgan g'animatdan ojiz mo'minlarga bersin deydi. Bu hadisni Imom Tirmiziy va Imom Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. Allohdan qo'rqinglar, ixtilof qilishmay, ittifoq bo'lib aranglarni tuzanglar. Ya'ni hamma ishlaringlarda Alloh taoladan qo'rqinglar. G'animat elishda bir-biringlarga zulm qilmay, bir-biringlar bilan husumat qilishmay va jidallashmay aranglarni tuzanglar. Alloh taolo sizlarga bergan hidoyat va ilm sizlar talashib jidallashayotgan narsadan yaxshidir. Allohga va Allohning payg'ambariga itoat qilinglar. Ya'ni payg'ambar alayhissalomning aranglaridagi Alloh iroda qilgan bo'yicha qilgan taqsimotiga bo'ysuninglar. Chunki u g'animatlarni faqat buyurgan bo'yicha adil taqsim qiladi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu Muhammad alayhissalom mana bu Alloh va uning payg'ambarining mu'minlarni Alloh taoladan qo'rqishga va ixtilof qilishmay, ittifoq bo'lib orliqni tuzashga qattiq tavsiya qilishidir dedi. Mujohid shunga o'xshash dedi. Sudi mundoq deydi: Allohdan qo'rqinglar, ixtilof qilishmay, ittifoq bo'lib aranglarni tuzanglar. Yana o'zaro tillashmanglar. Bismillahirrohmanirrohim. Faqat Alloh yod etilsa, dillarida qo'rqinch paydo bo'ladigan, Allohning oyatlari tilovat qilinsa, iymoni kuchaydigan, Parvardigoriga tavakkul qiladigan kishilarla komil mu'minlardir. Ular mukammal ravishda namoz o'qiydi. Biz ularga rizq qilib bergan pul moldan Xudo yo'lida sarf qiladi. Ana shular haqiqiy mu'minlardir. Ular Parvardigorning dargohida yuqori martabalarga, mag'firatga va esil rizqqa, ya'ni jannatning tugmas ne'matlariga erishadi. Sura Anfal 2, 3, 4 oyat to'g'risida. Rostchil mu'minlarning sifati to'g'risida. Faqat Alloh yod etilsa, dillarida qo'rqinch paydo bo'ladigan, Allohning oyatlari tilovat qilinsa, iymoni kuchaydigan, Parvardigoriga tavakkul qiladigan kishilarla komil mu'minlardir. Bu oyat haqida Ali ibn Abu Talha ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Munofiqlar farz ibodatlarini qilayotgan chaqda ularning dillariga Alloh taolani yod etishdan degan narsa kirmaydi.
Ular Alloh taolaning oyatlaridan hech narsaga iymon etmaydi. Alloh taolaga tavakkul qilmaydi. Kishilar ko'rmaydigan joyda namoz o'qimaydi. Mol-mulkning zakatini bermaydi. Shunga Alloh taolo ularning mu'min emasligini xabar qildi. Ondan mu'minlarni sifatlab mundoq dedi: Faqat Alloh yod etilsa, ya'ni farz ibodatlarni ado qilsa, dillarida qo'rqinch paydo bo'ladigan, Allohning oyatlari tilovat qilinsa, iymoni kuchaydigan, ya'ni ishonchi oshadigan, Parvardigoriga tavakkul qiladigan, ya'ni Parvardigoridan boshqani umid qilmaydigan kishilarla komil mu'minlardir. Mujohid mundoq deydi: Dillarida qo'rqinch paydo bo'ladigan, ya'ni Alloh taolo yod etilsa, ular Alloh taolodan qo'rqib vujudi titraydi. Sudi va bir qancha kishilarmi bu vaqt mundoq deydi. Ham mundoq bayon qiladi: Bu mu'minning sifatidir. Mu'min Alloh taoloni zikr qilsa, qo'rqinchdan dili titrab turib, mu'minga loyiq titrab turish mu'minga loyiq sifatdir. Ya'ni ular Alloh taoloni yod etsa, undan qo'rqadi. Uning amr farmonlarini o'rinlaydi. To'sqan ishlarini tark etadi. Mu'minlar haqida Alloh taolo mundoq deydi: Taqvodorlar yomon bir gunoh qilib qolsa yoki o'zlariga zulm qilsa, Allohni yod etadi. Gunohlari uchun mag'firat talab qiladi. Gunohni kechiradigan Allohdan boshqa kim bor? Ular qilmishlarini bilib turib davomlashtirmaydi. Sura Al-Imron 135-oyat. Parvardigoringning oldida so'roqlar tortilishdan qo'rqadigan, o'zini nafs xohishiga berilishdan, ya'ni harom qilingan narsalardan cheklagan odam kelsak, haqiqatan uning joyi jannat bo'ladi. Sura Naziat 40-41-oyat. Shunga Sufyan Savriy mundoq deydi: Men Sudiyning Alloh taolaning faqat Alloh taolo yod etilsa, dillarida qo'rqinch paydo bo'ladigan degan oyati haqida mundoq deganligini angladim. U odam zulm qilmoqchi yoki biror gunoh ishni qilmoqchi bo'lganda, uningga Alloh taoladan qo'rqqan deyiladi. Shuning bilan uning dili Alloh taoladan qo'rqib titraydi. Qur'on oyatlari tilovat qilinsa, iymonning kuchaydiganligi to'g'risida. Allohning oyatlari tilovat qilinsa, iymoni kuchaydigan. Bu vaqtda Alloh taolo mundoq deydi: Qur'ondan biror sur nozil qilinsa, ular ya'ni munofiqlarning orasida masxir qilish yuzidan bu ya'ni sura qaysonlarning iymoni kuchaydi deydiganlar bor. Mu'minlarga keladigan bo'lsak, har surada yangi dalil isbotlar bo'lganligi uchun bu ya'ni sura ularning iymonini kuchaytirib, ular surning nozil bo'lishidan xushal bo'ladi. Sura Tavba 124-oyat. İmam Buxoriy va boshqa imomlar bu oyatni va bu mazmundagi oyatlarni dillardagi iymonning kuchaydiganligiga va ish bordiganligiga dalil qildi. Bu ko'p sondagi musulmonlarning tutgan yo'lidir. Buningga Imom Shafiiy, Ahmad ibn Hanbal, Abu Ubayda qatorliq bir qancha ulamolarning birlikka kelganligi rivoyat qilindi. Barliq hamd sano va madihiylar Alloh taologa xosdir. Tavakkul qilishning bayoni to'g'risida. Parvardigoriga tavakkul qiladigan, ya'ni ular Alloh taoladan boshqani umid qilmaydi. Hamma ishlarida faqat Alloh taoloni ko'zlaydi. Alloh taoladan panohlik tilaydi. Ehtiyojli narsalarni faqat Alloh taoladan so'raydi. Alloh taolaga intiladi. Ular Alloh xohlagan narsaning vujudga kelganligini va xohlagan narsaning vujudga kelmaydiganligini, Alloh taolaning o'z mulkini xohlagancha tasarruf qilganligini va uningga hech narsaning sherik bo'lmaydiganligini, Alloh taolaning o'zining hukmi uchun hisobga tortilmaydiganligini, Alloh taolaning bandalaridan tez hisob oladiganligini obdan biladi. Shunga Said ibn Jubayr mundoq deydi: Alloh taologa tavakkul qilish iymonning yuqori pallasidir. Mu'minlarning amallarining bayoni to'g'risida. Ular mukammal ravishda namoz o'qiydi. Biz ularga rizq qilib bergan pul-moldan Xudo yo'lida sarf qiladi. Alloh taolo mu'minlarning e'tiqodini bayon qilib bo'lgandan keyin bu oyat bilan ularning amalini bayon qiladi. Bu amallar yaxshilikning hamma turlarini o'z ichiga oladi. Namoz o'qish Alloh taolaning bandalari ustidagi haqqidir. Qatada mundoq deydi: Namoz o'qish namozning vaqtlariga, tahoratlariga, rukulariga va sajdalariga davomli rioya qilishdan iboratdir. Muqotil ibn Hayyan mundoq deydi: Namoz o'qish uning vaqtlariga, namoz uchun tahoratni komil ilishga, uning ruku va sajdalarini to'liq ado qilishga, namoz Qur'on o'qishga, tashahhudda o'ltirishga va payg'ambar alayhisalom to'g'risida aytishga izchil holda rioya qilishdan iboratdir. Mana bu namoz o'qish demakdir.
Allah Taala ularga rizq qilib bergan pul melini Allah yo'lida sarf qilish bo'lsa, zakat berish va boshqa bandalarga tegishlik vojib va mustahab bo'lgan haqlarni ado qilishdan iboratdir. Maxluqotlarning hammasi Allah Taolaning bandalaridir. Ulardan Allah Taala eng sevimli bo'lganlarni Allah Taolaning maxluqotiga ko'p manfaat yetkazganlardir. İmanның haqiqatining bayoni to'g'risida. Әні шулар haqiqiy müminlərdir. Yani bu sübətlər bilan sübətlənənlər haqiqiy iman egilləri bolğan müminlərdir. Kamil imanның meyvəsi toğrusida. Ular Pərverdigarının dərgahida yuqur mərtəbəyə, yani ular cənnətlərdəki ali mənzillərə, isil orunlarga və yuqur dərəcələrə erişidi. Allah Taala bu vaxt mundaq deydi. Allah'ның dərgahida ularның dərəcəsi türlük boludu. Allah ularning qilmishlarini ko'rib turguchidir. Sura Al-Imron 163-oyat. Mag'firatga, ya'ni Allah Taala ularning yomon ishlarini kechiradi va yaxshiliklariga mukofot beradi. Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubsizki jannatda illiyun egillari, ya'ni nam amallari o'ng tarafdan berilgan yaxshi bandalarni ulardan to'van darajadagi kishilar xuddi sizlar osmon ufuqlarining biridagi oqar yulduzni ko'rganinglardek aniq ko'rdi. Sahobalar ey Allohning payg'ambari, ana shu payg'ambarlarning martabalaridir. Uningga boshqalar erisholmaydi deyishdi. Payg'ambar alayhissalom undaq emas, mening jinim ilkida bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasamki, u Alloh taologa iymon etgan, payg'ambarlarni tasdiq qilgan odamlarning martabasidir dedi. İmam Ahmed, Abu Davud, Tirmizi ve İbn Majah qatorliqlar Abu Said'dan Peygamber aleyhisselamның mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubsizki jannat ahli oliy martabalarga erishganlarni xuddi sizlar osmon ufuqidagi oqar yulduzni ko'rgandek aniq ko'rdi. Abu Bakr va Umar haqiqatan ana shu oliy darajalarga erishuvchilardir. Ular esil martabalardan bahramon bo'ladi. Bismillahirrahmanirrahim. G'animat taqsimoti to'g'risidagi hukmning Allohga va uning payg'ambariga xos qilinganligini, ularning yoqtirmaganligi, Parvardigoringning seni haqli ravishda uyingdan, ya'ni uying joylashgan Madinadan urushga chiqarganligini, ularning yoqtirmaganligiga o'xshaydi. Müminlərdən bir guruh adam düşmənə qarşı urushqa chiqishni albatta yomon ko'rdi. Ular go'yo alomatlari ko'rinib turayotgan, o'limga haydalayotgandek, haqiqat oydinlashgandan keyin haqiqat, ya'ni urushqa chiqish masalasi ustida sen bilan munozirlashidi. O'z vaqtida Alloh ikki guruh, biri mushriklar karvoni, ya'ni biri mushriklar qo'shinidan birining qo'linglarga keltirilishini va'da qildi. Sizlar qurolsiz guruhning ya'ni karvanning qo'linglarga keltirilishini yoqtirdinglar. Allah o'z so'zlari orqali haqni haq qilishni, ya'ni islom dinini ustun qilishni, kofirlarning yiltizini quritishni xohlaydi. Allah gunohkor odamlarning yoqtirmag'iniga qaramay haqni haq, ya'ni islomni oshkora qiladi. Batil, ya'ni kufrni barbod qiladi. Sura Anfal 5, 6, 7, 8 oyat to'g'risida. Payg'ambarlarga ergishishning mu'minlarni yaxshilikqa ilib bordiganligi to'g'risida. G'animat taqsimoti to'g'risidagi hukmning Allohga va uning payg'ambariga xos qilinganligini, ularning yoqtirmaganligi, Parvardigoringning seni haqli ravishda uyingdan, ya'ni uying joylashgan Madinadan urushqa chiqarganligini, ularning yoqtirmaganligiga o'xshaydi. Ba'zi tafsirshunaslar mundaq deydi. Müminlərinin yaxşılıqqa yüzlənişi, onlarının Parvardigoridan qo'rqishi, ixtilof qilishmay, ittifoq bo'lib, aralarini tuztish, Alloh taolo va uning payg'ambariga itoat qilish bilan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligidir. Sizlar haqiqatan g'animatlar to'g'risida ixtilof qilishdinglar. Bir-biringlar bilan jidallashdinglar. Shuning bilan Alloh g'animatlarni sizlardan elib olib, payg'ambarning taqsim qilishiga buyurib berdi. Payg'ambar alayhissalom mujohidlarga adil va barobar taqsim qilib berdi. Bu sizlar uchun to'liq foydali ish bo'ldi. Shuningga o'xshashlar sizlar o'z diniga yordam berish, tijorat karvonini qo'g'dash uchun uyushib chiqqan qurolni dushmanlar bilan urush qilishga Allah sizlarga bu urushni taqdir qilib, natijada Allah sizlarni kutilmagan bir joyda dushmanlaringlar bilan uchrashtirdi.
va Alloh sizlarni to'g'ri yo'lga boshlab, g'alaba va nusratga erishtirdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Sizlarga jihad farz qilindi, holbuki sizlar uni yoqtirmaysizlar. Sizlar biror narsani yoqtirmasliklaringiz mumkin, ammo u sizlar uchun foydalidir. Sizlar biror narsani yoqtirishinglar mumkin, ammo u sizlar uchun ziyonlidir. Sizlarga nimaning foydali ekanligini Alloh biladi, sizlar bilmaysizlar. Shuning uchun Alloh buyurganga aldiranglar. Sura Baqara 216-oyat. Müminlerden bir guruh adam düşmanga qarshi urushga chiqishni albatta yomon ko'rdi. Sudi bu oyatni ular mushriklar bilan urush qilishni yomon ko'rdi deb tafsir qildi. Ular go'yo alomatlari ko'rinib turayotgan o'limga haydalayotgandek haqiqat aydonlashgandan keyin haqiqat, ya'ni urushga chiqish masalasi ustida sen bilan munozirlashidi. Ba'zi tafsirshunaslar mundoq deydi: Ular xuddi Badr urushi bo'lgan kuni sen bilan jidallashib, sen bizni faqatla tijorat karvonini to'sish uchun elib chiqqan, bizga urush qilganligimizni uqtirmagan eding. Agar uqtirgan bo'lsang, biz urushga tayyorlik qilib chiqatdik deganidek, sendan g'animatlarni qandoq taqsim qilishing haqida so'raydi. Allah o'z so'zlari orqali haqni haq qilishni, ya'ni islom dinini ustun qilishni, kofirlarning yiltizini quritishni xohlaydi. Ya'ni Allah sizlarni dushmanlar ustidan g'alaba qildirish, ularga qarshi sizlarga yordam berish, o'z dinini ustunlikka erishtirish, islom shuarini yuqori o'ringa chiqarish va uni hamma dinlar ustidan g'alaba qildirish uchun sizlarga qarshi qurollanib, dog'-dug'i bilan kelgan dushmanlarga sizlarni uchrashtirishni xohlaydi. Allah Taala ishlarning oqibatini obdan bilguchidir. Agar bandalar o'zlariga ko'rinib turayotgan manfaatni ko'zda tutib, Allah iroda qilgan narsadan boshqani yoqtirgan taqdirdimi, Allah sizlarning ishinglarni eng yaxshi usul bilan idora qilguchidir. Allah Taala bu vaqt mundoq deydi: Sizlarga jihad farz qilindi, holbuki sizlar uni yoqtirmaysizlar. Sizlar biror narsani yoqtirmasliklaringiz mumkin, ammo u sizlar uchun foydalidir. Sizlar biror narsani yoqtirishinglar mumkin, ammo u sizlar uchun ziyonlidir. Sizlarga nimaning foydali ekanligini Alloh biladi, sizlar bilmaysizlar. Shuning uchun Alloh buyurganga aldiranglar. Sura Baqara 216-oyat. Muhammad ibn Ishaq Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom Abu Sufyanning boshchiligidagi tijorat karvonining Sham tarafdan kelayotganligini anglab, musulmonlarni ularning oldini to'sishga chaqirib mundoq dedi: Bu Qurayshlarning karvonidir. Karvonda ularning mol-mulklari bor. Ularning oldini to'sqil chiqinglar. Alloh sizlarni u mol-mulkka erishtirishi mumkin. Shuning bilan musulmonlar uningga ovoz qo'shib, ba'zilari oddiy tayyorlik bilan, ba'zilari puxta tayyorlik bilan yo'lga chiqdi. Chunki ular payg'ambar alayhissalomni urush qiladi deb o'ylamaydi. Abu Sufyan Hijozga yaqinlashganda odamlar o'zlarining oldini to'sishdan qo'rqib, oldiga uchirgan kishilardan Muhammad va uning odamlari sening karvoningni ko'zlab yo'lga chiqibdi degan xabarni oldi. Shu chog'da ular karvondan ansirab, Zamzam ibn Amr G'ifarni ijaraga ilib Makkaga avatib, mol-mulkini qo'g'dash uchun Qurayshlarni qo'zg'ab ilib kelishni, Qurayshlarga Muhammad odamlarini boshlab karvonning oldini to'sqil chiqdi deb xabar yetkazishni buyurdi. Damdam ibn Amr G'ifari Makka qarab tez ilgariladi. Payg'ambar alayhissalom sahobalarini boshlab yo'lga chiqib, Zafron deyiladigan jilg'iga yetib keldi va jilg'idan chiqib tushkun qildi. Payg'ambar alayhissalom Qurayshlar karvonini qo'g'dash uchun yo'lga chiqqanlik xabari yetib keldi. Shuning bilan Payg'ambar alayhissalom Qurayshning bu xabarini sahobalarga yetkazib, ularga maslahat soldi. Abu Bakr radhiyallohu anhu o'rnidan turib yaxshi so'z qildi. Undan keyin Umar radhiyallohu anhu o'rnidan turib yaxshi so'z qildi. Ondan Miqdod ibn Amr o'rnidan turib mundoq dedi: Ey Allohning payg'ambari, Allah seni nima buyursa shuni qilgin. Biz sen bilan birgadirmiz. Allohning nomi bilan qasamki, biz sen xuddi Isroil avlodi Musa alayhissalomga sen Parvardigoring bilan birga berib, ikkinglar urushinglar. Biz bu yerda o'ltirib turaylik. Sura Maida 24-oyatning bir qismi. Degandek demaymiz, lekin biz sen Parvardigoring bilan birga berib, ikkinglar urushinglar. Biz sizlar bilan birga turib urushchilarimiz deymiz. Seni payg'ambar qilib haq bilan avatgan zot Allohning nomi bilan qasamki, agar sen bizni Habash shahriga boshlab mansangmi, biz sen bilan birga Habashdan qarab cho'qim otlanamiz. Sen u joyga bemalol yetib bora olasan.
Payg'ambar alayhissalom uning yaxshi so'z qildi va yaxshilik bilan duo qildi. Ondan Payg'ambar alayhissalom: "Ey qarindoshlar, menga maslahat beringlar" dedi. Payg'ambar alayhissalom bu so'z bilan ansarlarni ko'zda tutgan edi. Chunki ular qo'shinning ko'p sonini egallaydi. Ular Aqaba degan joyga Payg'ambar alayhissalomga bay'at bergan chaqda: "Ey Allohning payg'ambari, sen bizning yurtimiz Madinaga yetib borguncha seni qo'g'dashga biz kepil bo'la olmaymiz. Sen Madinaga yetib borganda seni qo'g'dash bizning mas'uliyatimiz. Biz seni balchaqalarimizni va ayollarimizni qo'g'dagandek qo'g'daymiz" deyishgan edi. Payg'ambar alayhissalom ansarlarning bay'at qilgan chog'dagi bu so'zidan o'ziga faqat sirtdan Madinaga kelgan dushmanlariga qarshi yordam berishni ko'zda tutgan. Lekin Payg'ambar alayhissalomning ansarlarni boshlab sirtdan kelgan dushmanning oldiga chiqishini ko'zda tutmagan bo'lib qilishidan ansirgan edi. Payg'ambar alayhissalom shu maslahat berish so'zini qilganda Said ibn Muoz uningga: "Allohning nomi bilan qasamki, ey Allohning payg'ambari, sen bizning bir narsa deyishimizni xohlaydiganda qilsan" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Ha, shundoq" dedi. "O shak shubhisizki biz sana iymon etdik, seni tasdiq qildik, sen ilib kelgan narsaning haqligiga guvohlik berdik. Shuning asosan biz sana bo'ysunish va itoat qilish uchun qattiq va'dalarni berdik. Ey Allohning payg'ambari, Alloh seni buyurgan ishni qilavergin. Seni haq bilan payg'ambar qilib avatgan zot Allohning nomi bilan qasamki, sen bizni boshlab bu dengizga kirishga to'g'ri kelsang, ondan uningga kirsak, bizmi albatta sen bilan birga uningga kiramiz. Bizdan bir odammi ayrilib qolmaymiz. Bizni boshlab atli dushmanga uchrasangmi, biz bundan bosh tortmaymiz. Biz urushga chidamliq, dushmanga uchrashganda amaliyatchanmiz. Alloh sana biz orqali ko'ngling xursand bo'lgan narsani ko'rsatishi mumkin. Bizni Alloh taolaning barakatiga boshlab mang'an" dedi. Payg'ambar alayhissalom Saidning so'zidan xursand bo'ldi. Uning so'zi Payg'ambar alayhissalomni ruhlantirdi. Payg'ambar alayhissalom: "Allohning barakatiga qarab mang'inglar. Xush bishorat elanglar. Alloh haqiqatan ikki guruhning birini menga va'da qildi. Allohning nomi bilan qasamki, go'yo men hozir Qurayshlarning o'ltiriladigan joylarini ko'rayotgandek qilaman" dedi. Avfi ibn Abbos radhiyallohu anhudan mushu mazmunni rivoyat qilgan. Shundaqla salaf va xalaf ulamolaridan Sudi, Qatada, Abdurrahmon ibn Zayd va bir qancha kishilarmi mushu mazmunni bayon qilgan. Biz Muhammad ibn Ishoqning rivoyati bilan kifoyalanib, boshqalarning so'zlarini qisqartib o'tdik. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida duo qilib, Parvardigoringlardan yordam tiladinglar. Alloh sizlarga orqam-orqa tushadigan ming farishta bilan yordam berman deb duoyinglarni ijobat qildi. Alloh sizlarga faqat g'alaba qildiganliginglarga bishorat berish va ko'ngillarni aram topqizish uchun yordam berdi. Yordam faqat Alloh tarafidan keladi. Alloh haqiqatan g'olibdir, hikmat bilan ish qilguchidir. Sura Anfal 9-10 oyat to'g'risida. Musulmonlarning yordam tilishi Alloh taolaning ularning duosini ijobat qilib, farishtalarni tushirganligi to'g'risida. O'z vaqtida duo qilib, Parvardigoringlardan yordam talab qildinglar. Alloh bu oyatlar haqida Imom Buxoriy ibn Mas'udning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men Miqdod ibn Aswaddan shundoq bir voqealikni angladimki, shu voqealikning egasi boshqa biri bo'lgandan men bo'lsam-kan deb orzu qilib ketdim. Miqdod Payg'ambar alayhissalomning yoniga keldi. Payg'ambar alayhissalom mushriklarga beddua qilib o'tdi. Miqdod: "Biz xuddi Musoning qavmi sen Parvardigoring bilan birga berib ikkinglar urushinglar, biz bu yerda o'ltirib turayli." Sura Maida 24-oyatdan bir qismi degandek demaymiz, lekin biz o'ng tarafingda, so'l tarafingda, oldingda va keyningda turib urush qilamiz dedi. Men Payg'ambar alayhissalomning yuzida mamnun bo'lganlikning alomatini ko'rdim. U uning so'zidan xushal bo'lgan edi. Imom Buxoriy ya'ni Ibn Abbos radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning Badr urushi bo'lgan kuni mundoq deb duo qilganligini rivoyat qiladi. Ey Alloh, men sening yordam berish haqidagi va'dangni amalga oshirishni talab qilaman. Ey Alloh, agar xohlasang bundan keyin ibodat qilinmaysan. Ya'ni bugun bizga yordam qilmasang, yer yuzida sen ibodat qiladigan odam qolmaydi. Shuning bilan Abu Bakr Payg'ambar alayhissalomning qo'lidan tutib bo'ldi qilgin dedi. Payg'ambar alayhissalom mushriklar to'pi mag'lub qilindi, orqa qarab qochdi deginicha sirtqa chiqdi. Sura Qamar 45-oyat. Orqa tushadigan ming farishta bilan. Bu oyat haqida Harun ibn Hujayra
ibn Abbas radhiyallohu anhumaning farishtalar orqam-orqa bir-biriga agishib tushidi deb tafsir qilganligini rivoyat qilinganidek, farishtalar turkum-turkum bo'lib orqam-orqa tushidi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh payg'ambari Muhammad alayhisalomga va mu'minlarga 1000 farishta bilan yordam berdi. Jibril alayhisalom mening boshchiligimda 500 qalqonliq farishta, Mikail alayhisalomning boshchiligida 500 qalqonliq farishta bor edi degan. İmam İbn Jarir ve Muslim İbn Abbas radhiyallohu anhumadan Ömerning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Urushda musulmonlardan bir odam mushriklardan bir odamning iziga tushgan edi. U to'satdan yuqori tarafdan bir qamchi ovozini va bir otliqning hayzum kela degan ovozini angladi. Shu chaqda u oldidagi mushrikning o'ngsiga yiqilib tushganligini ko'rdi. Ondan u uning qarsa, uning burni kesilib, yuzi qamchi iziga o'xshash yerilibdi. Uning yuzining hamma yeri ko'kirib ketgan edi. Shuning bilan bu ansari payg'ambar alayhisalomning g'ishiga kelib, bo'lgan ahvolni so'zlab berganda, payg'ambar alayhisalom rost aytding, bu 3-qavat osmondan kelgan yordamdir dedi. Shu kuni mushriklardan 70 kishi o'ldirilib, 70 kishi asirga tushdi. İmam Buxoriy Badr urushiga qatnashganlarning yana biri bo'lgan Rufa'a ibn Rafi'ning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Jibril alayhissalom payg'ambar alayhissalomning yoniga kelib, sizlar Badr urushiga qatnashganlarga qanday qaraysizlar dedi. Payg'ambar alayhissalom ularni musulmonlar va farishtalarning eng afzali deb hisoblaymiz dedi. İmam Buxoriy va Muslim rivoyat qildi-ki, Umar payg'ambar alayhissalomga Hatib ibn Abul Bata'ani o'ldirib maslahatini berganda, payg'ambar alayhissalom Umarga mundaq deydi: "U Badr urushiga qatnashgan, sen nima bilsan? Allah Badr urushiga qatnashganlardan xabar tepib, xohlaganinglarni qilinglar. Men sizlarni haqiqatan mag'firat qildim" degan bo'lishi mumkin. Allah sizlarga faqat g'alaba qildiganlarga bisharat berish va ko'ngillarni aram topqizish uchun yordam berdi. Ya'ni sizlarga xush bisharat bo'lishi va ko'ngillarni aram tepishi uchun Allah farishtalarni avatib sizlarga yordam berdi va uni sizlarga bildirdi. Bu faqat g'albaning xush bisharatidir. Alloh taolo farishtalarni tushirmay turib, dushmanlarga qarshi sizlarga yordam berishga qodirdir. Shu Alloh taolo mundaq deydi: Sizlar kuffarlarga jang maydonida uchrashgan chig'inglarda ularni o'ldiringlar. Sizlar ularni qirib mag'lub qilib, ularda sizlarga qarshilik ko'rsatadigan kuch qolmagan chaqda ularni o'ldirishdan to'xtab, ularni asraylanglar. Ondan ularni ihson qilish yuzidan qo'yib beringlar yoki fidya ilib qo'yib beringlar. Taki urush o'zining ig'ir yukini tashlaganiga qadar, sizlar urush to'xtagan qadar ish mana shundaqdir. Agar Alloh xolisa, albatta sizlarni urushga taklif qilmasdilla, ularni jazolagan bo'ladi. Lekin Alloh ba'zanlar bilan sinash uchun, ya'ni iymoninglarni sinash uchun jihodga amr qildi. Allohning yo'lida o'ldirilganlarning, ya'ni shahidlarning amallarini Alloh bekor qilib etmaydi. Alloh ularni hidoyat qiladi va holini yaxshilaydi. Alloh ularni jannatga kirgizadi. Alloh uni ularga to'nitdi. Ya'ni jannatga kirgan odam o'zining u yerdagi joyini ilgari ko'rgandekla biladi. Sura Muhammad 4-5-6-oyat. Agar sizlarga shikastlik yetgan bo'lsa, ya'ni bu jangda sizlar yaralangan va shahid bo'lgan bo'lsanglar, dushmanlarga Badr jangida o'xshashli shikastlik yetdi. Ya'ni ular yaralandi va o'ldirildi. Bu kunlarda insonlar orasida aylantirib turamiz. Ya'ni qalbini hamisha bir firqada qilmay, bir kun bu firqada, bir kun u firqada qilamiz. Bu Allohning haqiqiy mu'minlarni munofiqlardan ayirishi uchundir. Sizlarni shahidlardan qilishi, ya'ni sizlarni ba'zilarini shahidlik darajasiga musharraf qilish uchundir. Alloh zolimlarni do'st tutmaydi. Mu'minlarni ularga yetgan musibat orqali poklashi uchundir. Kofirlarni yo'q qilish uchundir. Sura Al-Imron 140-141-oyat to'g'risida. Oyatlar. Mana bu Alloh taolaning hukmidir. Allah müminlərinin qo'li bilan kafirlarga qarshi jihad qilishni yo'l qo'ydi. Alloh taolo ilgari o'tgan payg'ambarlarni inkor qilgan ummatlarni, payg'ambarlarni inkor qiluvchi ana shu ummatlarga umumyuzlik keladigan azob bilan jazolaydi. Masalan, Alloh Nuh alayhissalomning qavmini to'pon balasi bilan halok qildi. Birinchi avlod Ad qavmini ta'tur bo'ron bilan, Samud qavmini qattiq ovoz bilan, Lut qavmini yerga yutqizish bilan, yerni dum ko'mtirish va sopol toshlarni yog'dirish bilan, Shuayb alayhissalomning qavmini say kunning azobi bilan halok qildi. Alloh taolo Musa alayhissalomni payg'ambar qilib avatgan.
Uning dushmani Fir'avn va uning qavmini dengizga g'arq qilish bilan halok qilgandan keyin Musa alayhissalomga Tavratni nazil qilib, Tavratda kofirlarga qarshi jihad qilishni yo'l qo'ydi. Musa alayhissalomdan keyin bu hukm qolgan shariatlardami uning asosan izchil turda davomlashib keldi. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: Shubhasizki biz Nuhning qavmini, Ad, Samud va Lutning qavmi qatorliq ilgirki ummatlarni halok qilgandan keyin kishilar, ya'ni Bani Isroilning dillariga haqiqatni ko'rdigan nur berib, ularga hidoyat va rahmat qildik. Ular biz nasihat olsin deb Musoga kitobni, ya'ni Tavratni berdik. Sura Qasas 43-oyat. Müminlarning kofirlarni o'ltirishi, kofirlarga qattiq ahonat müminlarning diliga shifodir. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: Ularga urush echanglar. Allah ularni sizlarning qo'linglar bilan jazolaydi. Allah ularni xor qiladi. Allah sizlarni ular ustidan g'olib qiladi. Islom dinini ustun qilib, kofirlarni jazolab, mu'min qavmning ko'ngliga shifolik, ya'ni tasalli beradi. Sura Tavba 14-oyat. Şuna Quraysh kattalarining ular o'zlari dushman hisoblagan va kamsitish ko'zi bilan qaragan musulmonlarning qo'lida o'ltirilishi ular uchun qattiq ahonat bo'ldi. Iymon jamoasining dillari uchun shifo bo'ldi. Abu Jahlning jang maydoni atrofidan qo'g'dab turilgan yerda o'ltirilishi uning uchun ko'rpisi ustida qattiq azob yoki qattiq ovoz yoki shuning o'xshagan bir qattiq jazo bilan o'lganiga qaraganda necha hissa og'ir ahonat bo'ldi. Abu Lahabmo Adas deyilgan yuqumli kasal bilan o'ldi. Uning tuqqanlaridan hech kim yaqin kelmadi. Uning o'likini tuqqanlaridan faqat yiroqdan suvni chechib yuvdi va yiroqdan tashkesak itib qabri shaklida ko'mibdi. Allah haqiqatan g'olibdir. Ya'ni dunyo va oxiratdagi g'alaba Alloh taologa, uning payg'ambariga, Alloh taologa va uning payg'ambariga ishongan mu'minlarga xosdir. Bu vaqtda Alloh taolo mundaq degan: Shak shubsizki biz payg'ambarimizga, mu'minlarga hayoti dunyoda va farishta, payg'ambar va mu'minlardan bandalarning amallariga guvoh bo'ladigan guvohchilar hozir bo'ladigan kunda albatta yordam beramiz. Sura G'ofir 51-oyat. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. Allah kofirlarni o'z kuch-qudrati bilan halok qilishga qodir turuqliq, ularga qarshi jihad qilishni yo'lga qo'yishda hikmat bilan ish qilg'uchidir. Allah pokdir va yuksakdir. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida Allah tinishlantirish yuzidan sizlarga uyqu beg'ishladi. Tahorat ila g'usl qilib pok bo'lishinglar uchun, sizlardan shaytonning vasvasini ketkizish uchun, Allohning yordamiga ishonch qilib, ko'ngillarning to'xtirish uchun, qadaminglarning qumga petib ketmay mazmut turishi uchun Allah sizlarga bulutdan yomg'ir yog'dirib berdi. O'z vaqtida Parvardigoring farishtalarga men sizlar bilan billa mu'minlarni urush maydonida sabotlik qilinglar, kofirlarning dillariga qo'rqinch solman deb vahiy qildi. Qilich bilan kofirlarning gadallariga chepanglar, ya'ni boshlarini kesinglar, ularning barmoqlariga hamma a'zosiga chepanglar. Bu shuning uchunki ular Allohga va uning payg'ambariga qarshilik qildi. Kimki Allohga va uning payg'ambariga qarshilik qilgan, Alloh uni qattiq jazolaydi. Ey kofirlar jamoasi, bu dunyoda mushundoq jazoni tetanglar. Kofirlar oxiratda do'zax azobiga duchor bo'ladi. Sura Anfal 11, 12, 13, 14 oyat to'g'risida. Musulmonlarni mugdek tutganligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda musulmonlarning soni oz, kofirlarning soni ko'p bo'lganligi sababidan musulmonlarning o'z dushmanlaridan qo'rqib ketmasligi uchun ularni tinishlantirish va xotirjam qilish yuzidan ularga mugdek besishdan iborat ne'matini beg'ishlaganligini bayon qildi. Uhud urushi bo'lgan kunimi Allah Taala ularga shunday qilgan edi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: Hamdan keyin Allah sizlarga amallik tushirib berdi. Sizlarning bir qisminglarni, ya'ni haqiqiy mu'minlarni mugdek bosdi. Ya'ni bir qisminglarni, ya'ni munofiqlar o'zlari bilan bo'lib ketdi. Ya'ni kuffarlar qayta hujum qilarmi deb jon qayg'usi bilan bo'lib ketdi. Sura Al-Imron 154-oyatning bir qismi. Abu Talha mundaq deydi: Men Uhud urushi bo'lgan kuni mugdek tutib olganlarning biri edim. Qilich haqiqatan qo'limdan bir qancha qaytim tushib ketdi. Men qilichni qo'limga olaman, qilich tushib ketadi. Uni yana olaman, yana tushib ketadi. Men boshqa musulmonlar qarsam, ular mugdeklar turibdi. Hafiz Abu Ya'la Ali radhiyallohu anhu ning mundaq deganligini rivoyat qiladi.
Bedri urushi bo'lgan kuni bizning ichimizdan maqtatdan boshqa otliq mujohid yo'q edi. Men o'zimni va boshqalarni mugdek tutib ketganligini ko'rdim. Faqat payg'ambar alayhissalom bir tub daraxt ostida namoz o'qib va yig'lab tong otqizdi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, u mundoq deydi: urush vaqtida tutgan mugdek Alloh tarafdan kelgan xotirjamlikdir. Namozda tutgan mugdek shaytondandir. Qatada mundoq deydi: mugdek boshda, uyqu dilda bo'ladi. Men Ibn Kasir mundoq deb qarayman. Mugdek tutish musulmonlar Uhud urushi bo'lgan kuni yetgan edi. Bu intayin mashhur ishdir. Bu oyat karimning mazmuniga kelsak, bu Badri voqeasining mazmunini o'z ichiga olgandir. Bu oyat mugdekning Badri urushida yuz berganligini ko'rsatib berdi. Buningdan shuni tushunilish bo'ldiki, mu'minlarning dillarini aram tepishi, Allohning yordami bilan xotirjam bo'lish uchun ularni qattiq qiyin ahvolda mugdek tutilganligidan derak berdi. Mana bu Alloh taolaning mu'minlarga bag'ishlagan marhamati va ne'matidir. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: albatta har bir mushkullik bilan bir osonlik bor. Albatta har bir mushkullik bilan bir osonlik bor. Sura Inshiro 5-6 oyatlar. Badri urush kuni payg'ambar alayhissalom Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bilan bir chidir ichida duo qilib o'tirganda payg'ambar alayhissalomni uyqu bosdi. Unda payg'ambar alayhissalom kulimsirgan holda mundoq dedi: ey Abu Bakr, xush xabar olgin. Jibril alayhissalom tishlarini g'ujirlatgan holatda yetib keldi. Bu mushriklarning mag'lub bo'lishining alomatlaridan biri bo'lishi mumkin. Ondan payg'ambar alayhissalom Alloh taolaning mushriklar to'pi mag'lub qilindi, orqa qarab qochdi. Sura Qamar 45-oyat degan oyatini o'qig'ach chidirning eshigidan chiqdi. Badr kechasi yomg'ir yoqqanligi to'g'risida Alloh sizlarga bulutdan yomg'ir yog'dirib berdi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom boshchiligidagi musulmonlar urushga yurish qilib Badrga berib tushdi. Ular bilan suv bor yerning orasida bir qum dovisi bor edi. Musulmonlar qattiq holsizlangan edi. Shayton ularning dillariga fitna silib, sizlar biz Alloh taolaning do'stlari, bizning oramizda Alloh taolaning payg'ambari bor deysizlar. Lekin mushriklar sizlardan ustun kelib suni egallab oldi. Sizlar endi junub holatda namoz o'qimsizlar deb ularning orasida vasvas paydo qildi. Shuning bilan Alloh taolo ularga qattiq yomg'ir yog'dirib berdi. Musulmonlar yomg'ir suyidan ichdi va tahorat oldi. Alloh taolo musulmonlardan shaytonning vasvasasini ketkizib etdi. Yomg'ir yog'dirish orqali qumliqda mangishni qulaylashtirib berdi. Odamlar va ot-uloqlar qumliq ustida bemalol mangib dushman tarafga qarab yurib ketdi. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomga va mu'minlarga ming farishta bilan yordam berdi. Jibril alayhissalomning boshchiligida 500 qalqonliq farishta bor edi. Imom Ahmad Ishoq ibn Basar Yasariddin Urva ibn Zubayrning mundoq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo osmondan yomg'ir yog'dirib berdi. Jilg'idagi to'pchonlar besilib ketdi. Payg'ambar alayhissalom va uning sahobalari uchun yer yuzi suv sepilgandek bo'lib, mangish qulaylashdi. Qurayshlarning yo'li qattiq burilib, yomg'ir yig'ib, tiyilg'oq bo'lib ketganlikdan mangishga qodir bo'lolmay qoldi. Mujahid mundoq deydi: Alloh taolo musulmonlarni uyqu besishdan ilgari ularga yomg'ir yog'dirib berib, yomg'ir orqali to'pchonlarni besiqtirdi. Yo'llar suv sepilgandek ravonlashib ketdi. Ularning ko'ngillari xotirjam bo'lib, qadamlari tetiklashdi. Tahorat ilib g'usl qilib pok bo'lishinglar uchun, ya'ni cho'ng kichik tahorat qilganda tahorat ilishinglar uchun, sizlardan shaytonning vasvasasini ketkizish uchun, ya'ni ko'ngliga kelgan nachar o'y fikrlardan, vasvasalardan poklanish uchun yomg'ir yog'dirib berdi. Alloh taolo jannat ahli haqida mundoq degan: ularning uftisida yupqa ipak va qilin ipakdan tayyorlangan yeshil kiyimlar bo'ladi. Ular kumush uzuklarini taqaydi. Sura Inson 21-oyatning bir qismi. Mana bu jannat ahlining tashqi zinnatidir. Parvardigori ularni pok sharob bilan sug'urdi. Sura Inson 21-oyatning bir qismi. Ya'ni xiyonat yoki hasad va yoki dushmanlashish pokdir. Mana bu ularning ichki jihatdagi zinnatlardandir va pokligidir. Allohning yordamiga ishonch qilib, ko'ngillarni to'q tutish uchun, ya'ni sabrchan bo'lib va dushmanlarga qilich urushga tayyor turish uchun bu ma'naviy botirlikdir. Qadaminglarning qumga petib ketmay mazmun turish uchun bu tashqi ko'rinishdagi botirlikdir. Alloh taolaning farishtalarini mu'minlarning dillarini chidamli qilishga va ularning sepida turib jang qilishga buyurishi to'g'risida.
Öz vaqtida Parvardigoring farishtalarga men sizlar bilan billa mo'minlarni urush maydonida sabatli qilinglar. Mana bu mo'minlarga ato qilingan yo'shirin ne'matdir. Bu ne'matning badaliga ularning Allohga shukr qilish uchun Alloh taolo uni ularga oshkorladi. Allah yüksektir, paktir, büyüktür ve ulug'dur. Allah payg'ambarga, dinga va mo'minlardan iborat jamoasiga yordam berish uchun tushirgan farishtalarga iymon etgan mo'minlarni urush maydonida chidamli qilinglar. Kofirlarning dillariga qo'rqinch solaman deb vahiy qildi. Ya'ni sizlar mening buyrug'imga asosan mo'minlarni urushda chidamli qilinglar. Ularning dillarini dushmanlariga qarshi kuchaytinglar. Ana shuning bilan mening buyrug'imga qarshi chiqqan payg'ambarimni inkor qilgan kishilarning dillariga qo'rqinch va xorliqni solaman. Qilich bilan kofirlarning gadallariga chepanglar, ya'ni boshlarini kesanglar. Ularning barmoqlariga hamma a'zosiga chepanglar. Ya'ni kofirlarning boshlariga chepib mangsini chuvitinglar. Gadallariga chepib bo'yinlarini uzivitinglar. Qo'llarining, putlarining barmoqlarini kesivitinglar. Gadallariga degan oyatini ba'zi tafsirshunoslar boshlariga chepanglar deganlikdir deb tafsir qildi. Ba'zi tafsirshunoslar bo'yinlariga chepanglar deganlikdir deb tafsir qildi. Zakhok va Atiya Avfi shundoq deb ko'rsatgan. Alloh taolo mo'minlarni kofirlarning gadallariga chepishni ko'rsatib mundaq degan: sizlar kuffarlarga jang maydonida uchrashgan chog'inglarda ularni o'ldiringlar. Sizlar ularni qirib mag'lub qilib, ularda sizlarga qarshilik ko'rsatilgan kuch qolmagan chog'da ularni o'ldirishdan to'xtab, ularni asir aylanglar. Sura Muhammad 4-oyatning bir qismi. Bu oyat yuqoridagi oyatning mazmunini kuchlantirdi. Rabi'a Anas mundaq deydi: Badr urush bo'lgan kunda odamlar farishtalar o'ldirgan o'liklarni ularning gadallariga va barmoqlariga chepilgan qilich izlaridan ko'yganda qardab islinib ketganligidan tonib ololmaydi. Ularning barmoqlariga hamma a'zosiga chepanglar. Ibn Jarir bu oyatni mundaq tafsir qildi: Ey mo'minlar, dushmanlaringlarning har bir a'zosiga, qo'llariga va putlarining barmoqlarini chepanglar. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhumani mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma Badr voqeasini bayon qilib, Abu Jahlning musulmonlarni biroqli o'ldirib etmanglar, lekin ularni asirga ilib, ularning ichidan dininglarni ayblaganlarni, Lot va Uzza qatorliqlar ilohlarimizdan yuz o'raganlarni tonib olinglar degan so'ziga yetganda, Alloh taolo farishtalarga mundaq deydi: Men sizlar bilan billa mo'minlarni urush maydonida sabatli qilinglar. Kofirlarning dillariga qo'rqinch solaman deb vahiy qildi. Qilich bilan kofirlarning gadallariga chepanglar, ya'ni boshlarini kesanglar. Ularning barmoqlariga hamma a'zosiga chepanglar. Shuning bilan Abu Jahl urushda o'ldirilgan 69 odamning qatorida o'ldirildi. Uqba ibn Abu Mu'ayt asirga tushdi. Ondan u o'zini o'ldirib oldi. Shuning bilan urushda o'ldirilganlarning soni to'liq 70 ga to'shdi. Bu shuning uchunki ular Allohga va uning payg'ambariga qarshilik qildi. Ya'ni ular Alloh taologa va uning payg'ambariga muxolifatchilik qilib, qarshilik qilish yo'liga mangdi. Shariatni va uningga iymon etishni tark etdi. Kimki Allohga va uning payg'ambariga qarshilik qiladigan, Alloh uni jazolaydi. Allah uni qattiq jazolaydi. Ya'ni Allah o'ziga muxolifatchilik qilgan va qarshi chiqqan kishidan hisob olg'uchidir, g'olibdir. Uningdan hech narsani qechib qutulolmaydi. Alloh taolaning g'azabiga hech narsa teng kelolmaydi. Alloh buyukdir, yuksakdir. Alloh taoladan boshqa hech iloh yo'qdir. Uningdan boshqa hech tarbiyachi yo'qdir. Ey kofirlar jamoasi, bu dunyoda mushundoq jazoni tetanglar. Kofirlar oxiratda do'zax azobiga duchor bo'ladi. Bu kofirlar qartilgan xitobdir. Ya'ni dunyoda bu azob oqibat tetanglar. Ham bilib qo'yinglarki, kofirlar oxiratda do'zax azobiga duchor bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mo'minlar, kofirlarning hujumiga duch kelgan chog'inglarda ularga orqanglarni qilmanglar, ya'ni qochmanglar. Kimki qayta urushish yoki yordam tilash uchun musulmonlar jamoasiga qo'shilish maqsadida bir tarafga yutkilish qilmasdan, balki dushmanga orqasini qildigan, ya'ni qochadigan, u haqiqatan Allohning g'azabiga uchraydi. Uning joyi do'zax bo'ladi. Do'zax nima degan yomon joy? Sura Anfal 15-16 oyat to'g'risida. Urush kuni orqa qechishdan to'sish va uning jazosini bayon qilish to'g'risida. Alloh taolo urushdan qochganlarni do'zaxdan ogohlantirib mundaq deydi: Ey mo'minlar, kofirlarning hujumiga duch kelgan chog'inglarda, ya'ni kofirlarga yaqinlashgan chog'inglarda ularga orqanglarni qilmanglar, ya'ni qochmanglar.
ya'ni sabdoshlaringlarni tashlab qochmanglar. Kimki qayta urushish yoki yordam tilash uchun musulmonlar jamoasiga qo'shilish maqsadida bir tarafga yutkilish qilmasdan, balki dushmanga orqasini qiladigan, ya'ni qochadigan, u haqiqatan Allohning g'azabiga uchraydi. Dushmaniga hiyla ishlatib, uningdan qo'rqqandek ko'rinish uchun oldida qochib dushmanni agashtirib, ma'lum joyga borganda orqaga yenib, uni o'ldirsa, bu niyatda qochgan kishiga hech gunoh bo'lmaydi. Said ibn Jubayr va Sudi shundoq deb ko'rsatgan. Zakhok mundoq deydi: kimki dushmanning bexutlashganligini bilish uchun sabdoshlaridan ayrilib ilgarilasa va ularning ahvolidan xabar olsa yoki yordam tilash uchun musulmonlar jamoasiga qo'shilib ularga yordam bersa va ulardan yordam tilasa, uningga durustdir. Agar u kichik qo'shinda bo'lib yuqori darajalik boshliqning yeniga qochsa-mu durustdir. Bosh qo'mondonning qiziga qechishmi bu ruxsatning ichiga kirdi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Abu Ubaydaning Paris zaminida Majusi tarafning, ya'ni Paris qo'shinlari ko'p bo'lganligi uchun daryoga silingan ko'rikni mudofaa qilish jangida ko'rikda o'ldirilganlik xabari yetib kelganda mundoq deydi: agar u mening qishimga qechib kelgan bo'lsa, men uning albatta yordam beruvchi jamoa bo'lardim. Bu qissani Muhammad ibn Sirin Umardan mundoq rivoyat qilgan. Abu Osman Nahdi Abu Ubayda shahid qilingan chaqda Umarning mundoq deganligini rivoyat qildi: ey xaloyiq, men sizlarga yordam berguchi jamoadurman. Mujohid mundoq deydi: Umar, men har bir musulmonga yordam berguchi jamoadurman dedi. Abdumalik ibn Umayr Umarning mundoq deganligini rivoyat qildi: ey xaloyiq, bu oyat sizlarni mag'rurlantirib qo'ymasin. Bu oyat Badr urushi bo'lgan kuni nozil bo'lgan. Men har bir musulmonga yordam berguchi jamoadurman. Ibn Abu Hatim Nafi'dan Umar radhiyallohu anhu mundoq deganligini rivoyat qildi: biz dushmanlarimiz bilan urush qilinganda mazmut turolmaydigan qavmdirmiz. Yordam beruvchi jamoaning zodi kimligini, uning boshlig'imi yoki askarmi, buni bilmaymiz deydi. Ibn Umar shak shubsizki yordam beruvchi jamoa payg'ambar alayhissalomdir deb javob berdi. Nafi'i Alloh taolo haqiqatan ey mu'minlar, kofirlarning hujumiga duch kelgan cheg'inglarda dedi deydi. Ibn Umar bu oyat uningdan ilgarimi emas va keyin emas, dal Badr urushi bo'lgan kuni nozil bo'lgan deydi. Zakhok Alloh taoloning yordam tilash uchun musulmonlar jamoasiga qo'shilish maqsadida degan oyati haqida mundoq deydi: bu oyat payg'ambar alayhissalomga va uning sahobalariga tarafga qochgan kishini ko'rsatdi. Shundaqla bugungi kunda boshliqqa va sabdoshlar tarafga qochgan kishini ko'rsatdi. Ammo urushdan qochish mazkur sabablardan biror sabab uchun bo'lmasa haromdir va cho'ng gunohlardan sanaladi. Bu vaqtda Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi: odamni halok qiluvchi 7 turli ishdan saqlaninglar. Sahobalar: ey Allohning payg'ambari, ular qaysilar deganda payg'ambar alayhissalom: Alloh taologa shirik keltirish, sehrgarlik qilish, Alloh o'ltirishni harom qilgan jonni nohaq o'ltirish, jazonini yeyish, yetimning melini yeyish, urush maydonidan qochish va iffetlik va pok mo'min ayollarga tuhmat chaplash qatorliqlar dedi. Shu Alloh taolo mundoq deydi: u haqiqatan Allohning g'azabiga uchraydi. Ya'ni qiyomat kuni uning joyi do'zax bo'ladi. Do'zax nima degan yomon joy? Bismillahirrohmanirrohim. Ey musulmonlar, Badrida ularni, ya'ni mushriklarni sizlar o'z kuchinglar bilan o'ltirguninglar yo'q, balki amalda ularni sizlarga yordam berib, ularning dillarida qo'rqinch paydo qilish bilan Alloh o'ltirdi. Ey Muhammad, bir siqim to'pini mushriklarga atganingda sen atmading, balki amalda uni mushriklarning ko'zlariga Alloh atdi. Allohning bunday qilishi mu'minlarga savob, g'alaba, g'animatlardan iborat chiroyli inomlarni ato qilish uchundir. Alloh haqiqatan ularning so'zlarini anglab turg'uchidir. Niyatlarini, ahvollarini bilib turg'uchidir. Bu Allohning mu'minlarga bergan inomidir. Alloh kofirlarning hiylasini cho'qim mag'lub qilg'uchidir. Sura Anfal 17-18 oyat to'g'risida. Kofirlarni Alloh taolaning o'ltirishi va ularning ko'zlariga to'p chechish to'g'risida.
alloh taolo bu oyatda o'zining bandalarining ishlarini yaratquchi ekanligini, ularni sodir bo'lgan barliq yaxshi ishlar uchun o'zininglar madiylanganligini, chunki ularni shu yaxshi ishni qilishda alloh muvaffaqiyat qozondirganligini va yordam berganligini bayon qiladi. Şoň Allah Taala mundaq deydi: "Ey musulmonlar, Bedreyde ularni, ya'ni mushriklarni sizlar öz kuchinglar bilan o'ltirganlar yo'q, balki amalda ularni sizlarga yordam berib, ularning dillarida qo'rqinch paydo qilish bilan Alloh o'ldirdi. Ya'ni sizlar son jihatda oz turuqliq o'z kuch-quvvatinglarga tayinib, sizlardan son jihatda ko'p bo'lgan dushmanlarni sizlar o'ltirmadinglar. Balki Alloh sizlarni ularning ustidan g'alaba qildirdi." Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Alloh sizlarga Badrda nusrat ato qildi. Holbuki sizlar kuchsiz edinglar, soninglar va qurolinglar oz edi." Sura Al-Imron 123-oyatning bir qismi. Alloh sizlarga nurg'un jang maydonlarida va Hunayn kunida, ya'ni jangida haqiqatan yordam berdi. Ayni vaqtda soninglarning ko'pligidan xushallanib ketdinglar. Ya'ni bugun bizning sonimiz ko'p, mag'lub bo'lmaymiz dedinglar. Bu chaqda sizlarning soninglar 12 ming, dushmaninglarning soni 4 ming edi. Soninglarning ko'pligi sizlarga qilcha asqatmadi. Qattiq qo'rqininglardan keng zamin sizlarga tor tuyuldi. Andan mag'lub bo'lib, Rasulullohni ozg'ini mu'minlar bilan tashlab, orqanglarga qarab qochdinglar. Sura Tavba 25-oyat. Büyük ve yüksek Allah bu ayette g'albining sonining ko'pligida, savut dubulg'a va qurol yarog'ning sarxilligida emasligini, balki uni Alloh taolaning tarafdan ekanligini zakarlaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Allohning irodasi bilan oz jamoa ko'p jamoadan ustidan g'alaba qiladi. Alloh chidamliq ko'rsatuvchilar bilan birlidir. Sura Baqara 249-oyatning bir qismi. Badr urushi bo'lgan kuni Muhammad alayhissalom Alloh taoladan yordam tilab, Alloh taologa yelinib duo qilgandan keyin chidirdan chiqqan chaqda yerdan bir changal ushoq tashlar aralash to'pini ilib, kofirlarning yuziga etib, yuzlar to'piga milandi dedi. Anda sahobalarni jangga otlanib, botirlik ko'rsatishga buyurdi. Ular shunday qildi. Alloh taolo ana shu tosh to'pini mushriklarning ko'zlariga otdi. Ularning ko'ziga to'pi kirmagan bir odam qolmadi. Ularning har biri ko'zlariga to'pi kirgan to'pi bilan avar edi. Alloh taolo payg'ambar Muhammad alayhissalomning bu ishi haqida mundaq deydi: "Ey Muhammad, bir qisqim to'pini mushriklarga otganingda sen otmading, balki amalda uni mushriklarning ko'zlariga Alloh otdi." Ya'ni to'pini mushriklarning ko'zlariga etib, ularni mag'lub qilgan sen emas, balki Allohdir. Muhammad ibn Ishoq, Urva ibn Zubayr Allohning mundaq qilishi mu'minlarga savob, g'alaba, g'animatlardan iborat chiroyli inomlarni ato qilish uchundir edi degan oyati haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Ya'ni Alloh mu'minlarga ularning soni oz, dushmanlaringlarning soni ko'p turuqliq, ularni dushmanlaringlarning ustidan g'alaba qildirganlikdan iborat ne'matini tonishi va ularning shu orqali Alloh taolaning haqiqatini tonishi va Alloh taolaning bu ne'matiga shukr qilishi uchundir. Ibn Jarir bu oyatni shundoq tafsir qildi. Hadisdan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qilindi. Allah bizga har qanday chiroyli inomlarni ato qiladi. Alloh haqiqatan ularning so'zlarini anglab turuvchidir, niyatlarini, ahvollarini bilib turuvchidir. Ya'ni Alloh duolarni anglab turuvchidir. Nusrat va g'albaning kimga tegishli ekanligini bilib turuvchidir. Bu Allohning mu'minlarga bergan inomidir. Alloh kofirlarning hiylesini cho'qim mag'lub qilguchidir. Bu mu'minlar erishgan g'albadan boshqa yana bir xush xabardir. Chunki Alloh taolo bu oyatda ularga kelgusida kofirlarning hiylesini ajizlashtiradiganligini, ularning ishini ro'noq topqizmaydiganligini, ularning davomli mag'lubiyatga va halokatga uchraydiganligini zakarladi. Barliq hamdu sana va madihiya Alloh taologa xosdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey kuffarlar jamoasi, agar sizlar g'albini tilsanglar, g'alba allaqachon sizlarga keldi. Ya'ni u sizlarning ziyninglarga keldi. Agar payg'ambar bilan dushmanlashishdan yansanglar, bu sizlar uchun yaxshidir. Agar uning bilan yana urushsanglar, biz uningga yana yordam beramiz. Qo'shininglar ko'p bo'lgan taqdirdami, u sizlardan hech narsani dafiq qilib bera olmaydi. Alloh haqiqatan mu'minlar bilan birlidir. Sura Anfal 19-oyat to'g'risida.
Müşriklarning yordam tilaganligiga berilgan javob to'g'risida. Allah Taala kafirlarga mundaq deydi: "Ey kuffarlar jamasi, agar sizlar g'albin tilasanglar, ya'ni Allah Taolaning sizlarga yordam berib, sizlar bilan dushmanlaringlarning orasida hukm chiqarishni tilasanglar, haqiqatan so'rg'ininglar, sizlarga berildi." Bu haqda Ibn Ishoq va boshqalar Zuhriydan Abdullah ibn Su'alaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Badr urushi bo'lgan kuni Abu Jahl: "Ey Alloh, bizdan qaysimiz?" Ya'ni bir tarafdan payg'ambar alayhissalomni ko'zda tutmoqchi. Sizlar rahimni uzgan va biz bilmaydigan narsani bizga elib kelgan bo'lsa, uni atagini urush bo'lgan chaqda halok qilgan deb duo qilgan edi. Buning bilan Alloh taoladan yordam tilagan edi. Shuning bilan bu oyat nozil bo'ldi. Ey kuffarlar jamasi, agar sizlar g'albin tilasanglar, g'alba allaqachon sizlarga keldi. Ya'ni u sizlarning ziynalariga keldi. Agar payg'ambar bilan dushmanlashishdan yansanglar, bu sizlar uchun yaxshidir. Agar uning bilan yana urushsanglar, biz uning yordam beramiz. Qo'shinlar ko'p bo'lgan taqdirdami, u sizlardan hech narsani dafi qilib berolmaydi. Alloh haqiqatan mu'minlar bilan birdir. İmam Ahmad Abdullah ibn Suhlabaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Musulmonlar bilan kafirlar uchrashgan chaqda Abu Jahl: "Ey Alloh, bizdan qaysimiz sizlar rahimni uzgan va biz bilmaydigan narsani bizga elib kelgan bo'lsa, uni halok qilgin" deb duo qilib yordam tilagan edi. Bu qissani Imom Nasa'iy va Hokim rivoyat qilgan. İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujahid, Zakhaq, Qatada, Yazid ibn Ruman va bir qancha kishilardan mushunga o'xshash qissalar rivoyat qilindi. Sudi mundaq deydi: Mushriklar Makkadan Badrga chiqqan chaqda Ka'baning yopiqlarini birga olib chiqdi. Alloh taoladan yordam tilab: "Ey Alloh, bu ikki qo'shinning qaysi eng a'la o'rinda bo'lsa, bu ikki guruhning qaysi hurmatli bo'lsa, bu ikki qabilaning qaysi yaxshi bo'lsa, shu tarafga yordam bergin" deyishdi. Shuning bilan billa Alloh taolo: "Ey kuffarlar jamasi, agar sizlar g'albin tilasanglar, g'alba allaqachon sizlarga keldi." Ya'ni u sizlarning ziynalariga keldi degan oyatni nozil qildi. Ya'ni Allah sizlarning deganinglar bo'yicha Muhammad alayhissalomga yordam qildim dedi. Abdurrahman ibn Zayd Alloh taolaning ularning qilgan duosidan xabar berib, o'z vaqtida ular agar bu, ya'ni Qur'on sening tarafingdan nozil bo'lgan haqiqat bo'lgan bo'lsa, Sura Anfal 32-oyatning bir qismi degan deydi. Agar payg'ambar bilan dushmanlashishdan yansanglar, ya'ni Alloh taologa kufrlik qilishdan, payg'ambarni yolg'on chiqarishdan yansanglar, dunyo va oxiratda bu sizlar uchun yaxshidir. Agar uning bilan yana urushsanglar, biz uningga yana yordam beramiz. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Agar sizlar qaytsanglar, ya'ni qayta buzg'unchilik qilsanglar, biz qaytimiz, ya'ni biz sizlarni qayta jazolaymiz. Sura Isro 8-oyatning bir qismi. Bu oyatning ma'nosi: agar sizlar ilgirki kufrliqinglarga va ozg'unliqinglarga qaytsanglar, biz sizlarni mushunga o'xshash hadislarga giribtor qilamiz. Qo'shinlar ko'p bo'lgan taqdirdami, u sizlardan hech narsani dafi qilib berolmaydi. Ya'ni sizlar imkoninglarning bericha qo'shin to'plagan taqdirdami, shak shubhisizki Alloh birga bo'lgan kishilarning ustidan g'alaba qila olmaysizlar. Allah hamma narsadan g'olibdir. Allah haqiqatan mu'minlar bilan birgadir. Mu'minlar payg'ambarlarning tanlangan qo'shinidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, Allohga va uning payg'ambariga itoat qilinglar. Sizlar Qur'onni anglab turib, uningdan yuz o'rmanglar. Anglamay turib angladik degan kishilarni, ya'ni kofirlarni do'rimanglar. Shubhisizki Allohning nazarida hayvonlarning eng yomoni haqni anglamay g'as bo'lib olgan, haqni so'zlamay g'achi bo'lib olgan, yaxshi yomonni farq etmay aqlni yo'qotgan kishilardir. Agar Alloh ularda biror yaxshilik bor deb bilsa edi, albatta ularga haqni anglatdi. Ularga anglatgan taqdirdami, ular haqdan albatta yuz o'rgan holda bosh tortadi. Sura Anfal 20, 21, 22, 23 oyat to'g'risida.
Allah Taalaga va uning payg'ambariga itoat qilishga buyurish to'g'risida. Bu oyatda Allah Taala mu'min bandalarini Allah Taalaga va uning payg'ambariga itoat qilishga buyurdi. Ularni Allah Taalaga qarshi chiqishda Allah Taalaga kufrlik qilib, uningga qarshi chiqqan kofirlarga o'xshab qilishdan to'sidi. Şuna Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: Sizlar Qur'onni anglab turib, uningdan yuz o'rmanglar. Ya'ni Allah Taalaning payg'ambari sizlarni chaqirgan narsalarning haq ekanligini bilib turib, uningga itoat qilishni va uning amr farmonlarini o'rindashni tark etmanglar va uning to'sqan ishlaridan yininglar. Anglamay turib angladik degan kishilarni, ya'ni kofirlarni do'rimanglar. Bu oyat haqida Ibn Ishoq mundaq deydi: Ular munofiqlardir. Chunki ular o'zlarini haqni anglagandek va uni qabul qilgandek qilib ko'rsatdi. Amaliyotda ular undaq emas. Ondan Allah Taala bu turdagi kishilarning odam avlodi ichidagi axloq va yaratilish jihatda eng pastkash kishilar ekanligini xabar qilib mundaq deydi: Shubhisizki, Allohning nazarida hayvonlarning eng yomoni haqni anglamay g'as bo'lib olgan, haqni so'zlamay gachi bo'lib olgan, yaxshi yomonni farq etmay aqlni yo'qotgan kishilardir. Ana shular insonlarning eng pastkashlaridir. Chunki ulardan boshqa har qanday hayvon Alloh Taolaning uni yaratishdagi irodasiga bo'ysunadi. Ular bo'lsa Allah Taolaga ibodat qilish uchun yaratilgan turuqliq Allah Taolaga kufrlik qildi. Şuna Allah Taala ularni charomallarga o'xshatib mundaq degan: Kofirlarni hidoyatga da'vat qiluvchi xuddi ma'nosini tushunmay, tavushini va nidonni anglaydigan chaharpaylarni chaqirgan odamga o'xshaydi. Sura Baqara 171-oyatning bir qismi. Ular go'yo hayvonga o'xshaydi. Hayvondanmi battar gumrohdir. Ana shular g'ofildir. Sura A'rof 179-oyatning bir qismi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujahid va Ibn Jarir qatorliqlardan tafsir qilinayotgan oyatda tilga ilingan kishilar Quraysh qabilasidagi Abdurrahmon avlodidan bir qancha nafar kishilar ko'zda tutiladi deganligini rivoyat qilgan. Muhammad ibn Ishoq ulardan munofiqlar ko'zda tutiladi degan yana Ibn Kasir bu oyatda ko'zda tutilgan kishilarning mushriklar yoki munofiqlar bo'lishida hech qanday qarama-qarshilik yo'q deb qarayman. Chunki ulardan mayli qaysilar bo'lsin, ular haqni to'g'ri yo'sinda tushunishdan va yaxshi tarafga yo'lab qabul qilishdan iborat amaldan mahrum qilingandir. Ondan Allah Taala ular biror narsani tushunalaydi deb faraz qilinmagan taqdirdami, ularning haqni to'g'ri tushunolmaydiganligini va to'g'ri narsani bilolmaydiganligini xabar qilib mundaq deydi: Agar Alloh ularda biror yaxshilik bor deb bilsa edi, albatta ularga haqni anglatadi. Ya'ni Allah Taala albatta ularga haqni tushuntiradi. Lekin ularda yaxshilik yo'q. Shun Alloh ularga haqni tushuntirmaydi. Chunki Alloh ularga anglatgan taqdirdimi, ya'ni haqni tushuntirgan taqdirdimi, ular haqdan albatta yuz o'rgan holda bosh tortadi. Ya'ni Alloh ularning haqni tushungandan keyin tarsoqlik qilib, haqdan qasddan bosh tortadiganligini obdan biladi. Bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambar alayhissalomning mavjud bo'lib turganligi va mushriklarning istig'for etib turganligi uchun Alloh ularga azobni tushirmaganligi to'g'risida. Sen ularning ichida turgan chig'ingda seni hurmatlash yuzidan Alloh ularga azob qilmaydi. Ular istig'for etib turgan chaqda Alloh ularga azob qilmaydi. Ibn Abu Hatim Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mushriklar Baytullohni tavob qiladi. Va ey Alloh, biz sening chaqiriqingga ovoz qo'shib keldik. Sening hech shirking yo'qdir, deydi. Payg'ambar alayhissalom rost deydi. Ular ey Alloh, sening chaqiriqingga ovoz qo'shib keldik. Sening shiriking ega bo'lgan narsaga sen iqdorchilik qilasan, deydi. Ular yana ey Alloh, bizni mag'firat qilgin, deydi. Shuning bilan Alloh taolo sen ularning ichida turgan chig'ingda seni hurmatlash yuzidan Alloh ularga azob qilmaydi. Ular istig'for etib turgan chaqda Alloh ularga azob qilmaydi degan oyatni nozil qildi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma mundaq deydi:
Mushriklarda ularni azobdan saqlaydigan ikki narsa bor edi. Biri payg'ambar alayhissalomning ular orasida hayot turishi, ya'ni biri ularning istig'for aytishidir. Payg'ambar alayhissalom olamdan o'tdi. Istig'for aytish bo'lsa qilib qoldi. Imom Tirmiziy Abu Musadan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Allah menga mening ummatimni azobdan saqlaydigan ikki narsa haqida mundoq oyat nozil qildi deb, sen ularning ichida turgan chog'ingda seni hurmatlash yuzidan Allah ularga azob qilmaydi. Ular istig'for aytib turgan chog'da Allah ularga azob qilmaydi degan oyatni o'qiganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom o'zining olamda o'ssa, ularning orasida istig'for aytishning qiyomat kunigacha qoldiganligi haqida mundoq degan: Shak shubsizki, shayton: "Ey Parvardigorim, sening izzating bilan qasamki, bandalaringning jonlari tanlarida bo'ladigan bo'lsa, men ularni davomli ozdirib turaman" dedi. Parvardigorim, mening izzatim bilan va buyukligim bilan qasamki, ular menga davomli istig'for aytib tursa, men ularni hamisha mag'firat qilaman. Bu hadisni Imom Ahmad va Hakim Abu Sa'iddan rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Ular boshqalarning Masjidi Haromga kirishini to'sib Allah ularga nemish azob qilmasin. Ular Masjidi Haromning egillari emasmi? Masjidi Haromning egillari taqvodorlardan boshqalar emasdir. Lekin buni ularning to'lisi bilmaydi. Ularning Masjidi Haromning yinidagi ibodati faqat isqirtmoq, chavak chalmoqdan iborat bo'ldi. Ey kofirlar, kofir bo'lganliginglar tufaylidan dunyo va oxiratning azobini tetinglar. Sura Anfal 34-35 to'g'risida. Mushriklarning qattiq eg'ir gunohlarni qilganligi uchun azobga duchor bo'lganligi to'g'risida. Bu oyatda Alloh taolo ularning azoblanishga tegishli odamlar ekanligini, lekin payg'ambar alayhissalomning ularning orasida bo'lganlikdan iborat barkatidan Alloh taoloning ularni azoblamaganligidan xabar qiladi. Shunga payg'ambar alayhissalom ularning orasidan chiqib ketgandan keyin Badr urushi bo'lgan kuni Alloh ularga azobni tetitdi. Ularning katta boshlari shu kuni o'ldirildi. Qo'mondonlari asirga tushdi. Alloh taolo ularga ular giribtor bo'lgan shirik va buzg'unchilikdan iborat gunohlardan mag'firat tilashni ko'rsatdi. Mushriklarning orasida mag'firat talab qiladigan ojiz mu'minlar bo'lmasa edi, Alloh ularga hech to'sib qolgan bo'lmaydigan azobni cho'qim tushirgan bo'ladi. Lekin ojiz mu'minlarning sababidan ularga azob tushirmadi. Alloh taolo Hudaybiya sulhisi bo'lgan kuni to'g'riliq mundoq degan: Ular kafir bo'ldi. Sizlar Masjidi Haromdan va tutib turilgan qurbonlikning o'z joyiga yetishidan to'sdi. Makkada sizlar bilmaydigan ayol mu'minlar bo'lib, sizlar bilmasdan ularni o'ldirib qo'yish bilan gunohga giribtor bo'lishinglarning xavfi bo'lmasa edi, albatta Alloh Makkaga kirishinglarga ruxsat qiladi va sizlarni kafirlarga musallat qiladi. Alloh xohlagan odamni rahmati doirasiga kirgizish uchun sizlarni Makkani fath qilishdan to'sdi. Agar ular ayrilsa, ya'ni mu'minlar kafirlardan ayrilsa, ularning orasidagi kafirlarni qattiq azob bilan azoblaydiq. Sura Fatih 25-oyat. Ular boshqalarning Masjidi Haromga kirishini to'sib atsa, Alloh ularga nemish azob qilmasin. Ular Masjidi Haromning egillari emas. Masjidi Haromning egillari taqvodorlardan boshqalar emasdir. Lekin buni ularning to'lisi bilmaydi. Ya'ni mushriklar haram masjidida namoz o'qishga va tavof qilishga haqli bo'lgan mu'minlarni Makkaga kirishdan to'sgan tursa, Alloh ularni nemish azoblamasin. Shuni Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Ular Masjidi Haromning egillari emas. Masjidi Haromning egillari taqvodorlardan boshqalar emasdir. Ya'ni Masjidi Harom masjidining haqiqiy egillari payg'ambar alayhissalom va uning sahobalaridir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Mushriklar o'zlarining kufrini iqror qilib turuqliq, ya'ni kofirlik bilan Allohning masjidlarini obod qilish bir-biri bilan sig'isha olmaydi. Ularning Allohning masjidlarini obod qilish to'g'ri emas. Ularning qilgan yaxshi amallarining natijasi bo'lmaydi. Ular do'zaxda mangu qoladi. Allohning masjidlarini faqat Allohga oxirat kuni iymon etgan, namoz o'tagan, zakot bergan, Allohdan boshqadan qo'rqmagan kishilarla obod qiladi. Ya'ni masjidni remont qilish, saramjonlashtirish, tozalash, masjidda davomli namoz o'tash, Qur'on tilovat qilish qatorliq ishlarni qiladi. Ana shularning hidoyat topuvchilardan bo'lishi ko'zda tutiladi.
Sura Tavba 17-18 oyatlar. Ey Muhammad, ular senden haram qilingan oyda urush qilishga bo'lamdi deb so'raydi. Aytqinki, bu oyda urush qilish cho'ng gunohdir. Allohning yo'lidan to'sish, Allohga kufrlik qilish, Masjidi Haramda ibodat qilishdan to'sish va Masjidi Haramdan aholini haydab chiqarish Allohning dargohida texmi cho'ng gunohdir. Fitna, ya'ni mu'minlarga ziyondoshlik qilish, odam o'ltirishdan qattiq gunohdir. Ular, ya'ni kuffarlar qo'lidan kelsalar sizlarni dininglardan qochirib o'tganga qadar sizlar bilan davomli urushidi. Sizlardan kimki o'z dinidan qaytib kafir peti o'lsa, uning amallari dunyo va oxiratda bekor bo'lib ketadi. Bunday odamlar ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qoluvchilardir. Sura Baqara 217-oyat. Imom Hakim Rufa'aning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom Qurayshlarni yig'ib, sizlarning ichinglarda sizlardan boshqalarmi bor? Bormi dedi. Qurayshlar bizning ichimizdan hamshirimizning o'g'illari, ittifoqdoshlarimiz va kepilligimizdagilar bor dedi. Payg'ambar alayhissalom ittifoqdoshlarimiz, hamshirilarimizning o'g'illari va kepilligimizdagilar bizdandir. Shek shubhasizki, sizlarning taqvodorlaringlar mening do'stlarimdir dedi. Masjidi Haramning egillari taqvodorlardan boshqalar emasdir degan oyat haqida Urva, Sudi va Muhammad ibn Ishoq qatorliqlar ular Muhammad alayhissalom va uning sahobalari radhiyallohu anhumlardir dedi. Mujohid ular kim bo'lishidan va qayerda bo'lishidan qat'iy nazar Alloh yo'lida jihad qilganlardir dedi. Allah Taala mushriklarning haram masjidida qilgan ishlarini va ularning haram masjidiga bo'lgan muomalani bayon qilib mundaq deydi. Ularning masjidi haramning yindiki ibodati faqat isqirtmoq, chavak chalmoqdan iborat bo'ldi. Abdullah ibn Umar, ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujohid, Ikrama, Said ibn Jubayr, Abu Raja Utaridi, Muhammad ibn Ka'b Qurayzi, Hujri ibn Abnas, Nubayd ibn Shurayt, Qatada va Abdurrahman ibn Zayd qatorliqlar mushriklar haram masjidida isqirtib ibodat qiladi dedi. Mujohid ular barmoqlarini eg'izlariga tiqib isqirtadi deganini qo'shib qo'ydi. Said ibn Jubayr bu oyat haqida Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qurayshlar Baytullohni qiyalg'och holatda chavakchilib va isqirtib tavob qiladi. Ali ibn Abu Talha va Awfi qatorliqlarmi Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mushundaq deganligini rivoyat qildi. Ibn Umar, Mujohid va Muhammad ibn Ka'b Abu Salamadin ibn Abdurrahmanning Zakhaq, Qatada, Atiya, Awfi, Ujra ibn Abnas, Anbas va ibn Abza qatorliqlardan mushundaq rivoyat qilindi. Said ibn Jubayr va Abdurrahman ibn Zayd qatorliqlarning isqirtmoq, ya'ni tasdiya degan oyatini kishilarni g'olib va buyuk Allohning yo'lidan to'sish deb tafsir qilganligi rivoyat qilindi. Ey kafirlar, kafir bo'lganliqinglar tufaylidan dunyo va oxiratning azobini tetinglar. Zakhaq ibn Jurayj va Muhammad ibn Ishoq qatorliqlar ular Badri urushi bo'lgan kuni o'lish, asirga tushish, ilish qatorliq azoblarni tetidi deydi. Bismillahirrohmanirrohim.